Assalomu alaykum, hurmatli anglag'uvchilar. Tuvanda Islom Chakarlar guruhi tarafidan yozilgan So'g'uq bilayzik nomli asarni o'qishni boshlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Nihoyat shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Kirish so'z. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Olamlarning Parvardigori Allohga hamd sanolar bo'lsin. Alloh yakka yeganidir. Uning sheriki yo'qdir. Podshohlik uningga xosdir. Maqtash uningga xosdir. U hamma narsaga qodirdir. U yushurunni va oshkorni bilguchidir. Osmon va zaminni yaratquchidir. Agar Alloh bizni hidoyat qilmagan bo'lsa edi, hidoyat topmagan bo'lardik. Alloh hidoyat qilgan kishini hech kim ozdirolmaydi. Alloh ozdirgan kishini hech kim hidoyat qilolmaydi. Jumladan men bir ozg'un yigit edim. Alloh menga hidoyat bermagan bo'lsa, men ozg'unlik ichida o'zimga va ota-onamga ziyon yetkazgan bo'lardim. Meni hidoyat qilgan Alloh o'zining yo'lida har turli musibatlar bilan sinab, qalbimni o'ziga moyil qilgan, o'zining yo'lida butkul hayotimni eng oddiy qilib yashash, mu'minlarga xor, kofirlarga izzatli bo'lishga yuzlandirgan Allohga va yana gunohlarimga tavba qilish fursatini bergan Allohga, o'zining ulug'ligiga loyiq maqtashlar bo'lsin. Allohning elchisi Muhammad sallallohu alayhi va sallamga Allohning rahmati va salomi bo'lsin. U kishi butun insoniyatga hadiya qilingan rahmatdir va ato qilingan ne'matdir. U bizga Allohning elchiligini to'liq yetkazdi. Omonatni ado qildi. U bu ummat uchun eng ko'p aziyat tortgan kishidir. İnsanlar kufri qorong'uligida tingriqab, ozg'unlik patqoqlarida azvaylab yurgan paytda, ularni Allohning vahiysi bilan va go'zal axloqi bilan iymon nuriga chaqirdi. Payg'ambar alayhisalomning sahobalaridan Alloh rozi bo'lsin-ki, ular din uchun barlig'ini fido qilgan. Alloh rozilik uchun hijrat va jihad qilgan. Rohat farog'atlik turmushdan Alloh uchun voz kechib, dunyoning har qaysi joylariga osmondagi yulduzlardek chechilib, Allohning diniga yordam bergan kishilardir. Ular bizga o'z hayotini o'rnak qilib qoldirib ketdi. Payg'ambar alayhisalomning oila tavobatlariga Allohning rahmatlari bo'lsin. Hurmatli anglag'uvchilar, men bu asrimni biror qimmat yoritish yoki obro'y tepishni maqsad qilmadim. Faqatla Alloh uchun hijrat qilish oson deb o'ylab, bu ne'matni zoya qilib qadriga yetmagan qarindoshlarimga nasihat bo'lib qolsa ajab emas degan umidni yozdim. Men yozuvchi yoki shoir emas. Shunga yozmamda ko'p qo'lashmagan yerlar bo'lishi mumkin. Tushuniksiz bo'lgan yerlarni tuzitib qo'ygaysizlar. Bu asar ko'p hajmlik bo'lg'achqa hikoya shaklida yozildi. Bu asarni o'qigan har bir qarindoshlarimga deydiganim shuki, ey qarindishim, o'zingizning iymon nuriga erishgan tarixingizni, nimishqa hijrat qilganingizni, qandoq hijrat qilganingizni, nega hijrat qilganingizni, hozir qayerda ekanligingizni, nimish qilayotganligingizni, sizga hijrat uchun yordam bergan barliq qarindoshlaringizga nima deydiganligingizni, hijrat uchun nimalardan ayrilib, nima kunlarni ko'rayotganingizni tafsiliy bir o'ylanib beqishingizni tavsiya qilaman. So'g'uq bilayzik. 1-qism. Qarmoqqa bu nihoyat cho'ng turma bo'lib, bakmi mustahkam ko'rinadi. To'qliq ichildigan qatma-qat darvozalar bor edi. Biz u turmaning 4 darvozasidan bir-birlab tekshirilib, 4-darvozadan keyin bir bo'shliqda turg'izildik. U yerning oldi tarafida yana bir darvoza ko'rinyotdi. Lekin bizni mushu orliqda to'xtatib alohida tekshirdi. Bu yerda tekshirdiganlar odatdagi jinoyatchilar ekan. Bu jinoyatchilar turma soqchilariga yordamlashidi ekan. Biz ularni g'alchilar deb atadik. Balkim bular haqiqiy g'alchilar bo'lishi mumkin. Ular narsalarimizni bir-birlab tekshirdi va har bir narsalarimizni to'qliq tekshirish mashinasi bilan tekshirdi. Hatto badanimizni tekshirmagan hech yer qolmadi. Ondan uchimizni tom tarafga qartib, qip-yalang'och holda 20 qitim o'ltirib turg'izdi. Ondan chochlarimiz va quloqlarimizga tafsiliy qaragandan keyin bizga "Inishinglar" dedi. Biz xuddi namozda ruku qilgandek tomga qarab inishdik. Keynimizda ko'p soqchi va g'alchilar va ko'ndirilgan turma itlar bor edi. Biz inishgandan keyin narimizni tekshirganligini bilamsiz. Buni keyin so'zlab beray inshaalloh. Keyin bizni shu yalang'och holda 5-darvozadan ilib kirdi. U yerning ichi boshqa bir dunyo edi. Bu vaqtda biz faqat ishorat bilan so'zlashgan edik. Endi bu yerda oqmaykili g'alchilar bizni kutib oldi. Bu yer turma ichi bo'lib, yangi keldaxonlarni kutib olish o'rni ekan. Turma soqchilari bizning Xitoy tilini bildiganligimizni bilib, bir Xitoyni tarjimonlikka ilib kelibdi. Tarjimonning vositasi bilan turma xodimi bizdan qisqa bir arxiv oldi. U vaqtda namoz shomga yaqinlashib qolgan edi. Biz ularga
biz musulmon namoz o'qiymiz desak, ular kiyimlarimizni berdi. Keyin namozni shu yerda o'qidik. Ondan heliqi Xitoy tarjimon bizni bu turmaning cho'ng ho'ylisiga ikki qator qilib silingan qamlari yog'och baldoqliq cho'ng kamerga ilib keldi. Biz yotoqqa kirib, yotoq ichidagi ko'rinishga qarab, ajablanganlikdan jim turib qoldik. Chunki bu kamerning ichi to'lim ichinishlik edi. Endi men sizga yotoq ichini aynan tasvirlab beray. Yotoqning uzunligi 30 metr, kengligi 7 metr bo'lib, eng oxir tarafda nihoyat sisiq purab turadigan hojatxona bor ekan. Kamerning kirish eshigi yog'ochdan yasalgan ikki qanotli eshik ekan. Bu eshiklar kamer oldi timining o'ttiriga qo'yilgan ekan. Eshikdan kirgan o'ng tarafda Maryam va Isoga taqlid qilingan cho'ng butba bo'lib, xristianlar bu haykalning oldida ibodat qiladi ekan. Bu haykalning oldi nihoyat pokiz bo'lib, bu yerda faqatla ibodat qilinadi ekan. Kamer eshigining so'l tarafida buddistlar iloh deb da'vo qildigan ularning eng cho'ng ilohi Nirvana buti bor edi. Bu butlar to'lim surlik va nihoyat cho'ng edi. Har ikkilisi nihoyat cho'ng bo'lib oltin hal berilgan edi. Bu butlarning oldinlarida chiroyli gullar va mevalar chiziqliq edi. Bular qarab qalbim shunchalik azoblandi. Men ilgari butlarni Sunukung filmida ko'rgan. U vaqtda ancha bilinmabdi ekan. Ammo hozir mening qarab turayotganim bo'lsa, Rabbimga nisbat berilayotgan tosh edi. Hozirgi azoblanishim o'tmishda o'tgan har qanday bir azobni besib tushadi. Men hozirgacha eng azoblangan ikki vaqt bo'lib, biri dal mushu vaqt edi. Yana birini inshaalloh asarning oxirida so'zlab beraman. Bu kamerda yotoqni boshquradigan boshliq bor ekan. U o'z huquqini xuddi soqchilarga o'xshash yurgizatdi. Biroq u odam bizga yaxshi muomala qildi. U odam bizga tarjimon orqali nima kerak bo'lsa menga qo'rqmaydinglar deydi. Va menga yaqin joyda yetinglar deb heliqi butning oldini ko'rsatib, bu yer bek pokiz, bu yerda yetinglar dedi. Bu yerda but tursa biz qandoqmi yotamiz? Biz yotoqning eng oxirgi tarafini tanladik. Ular, "Hey, u yer bek maynat, kasallar ko'p. Bu yerda yotgan, bu yer pokiz. Yotoq boshlig'ining yonida yotsang, texim yaxshi" deyishdi. Biz yanada yotoqning oxirini tanladik. Ular, "Qayerni desang mayli" deb biz degan yerni berdi. U yer yotoqning eng oxirgi bo'limi bo'lib, hojatxonaning timig'i tutishib turardi. Biz u tomga yo'linib yotatdik. Biz yotilgan yerimizga berib, xuftan namozini o'qidik. Heliqi shahid ukam imom bo'ldi. Biz namoz o'qib bo'lib, bir-birimizga qarindoshlar Allohga duo qilaylik deyishdik. Men boshda ikki qo'limni ko'tarib, "Ey Alloh, holimizni ko'rib turibsan. Ko'z oldimizda sana nisbat berilayotgan butlar turibdi. Sen uningdan pok tursan. Bizga rahim qilgin. Biz bilan diningni aziz qilgin. Sana shirik keltirgan kishilar sening azobingga loyiqdir. Biz seni tanladik. Seni deb ota-onamizdan ayrildik. Dinimizni saqlash uchun ko'p musibatlarga uchirgan bo'lsaqmi, hammaga sabr qildik. Bizni kofirlar oldida ikki dunyoda xor qilmagin. Hayot bo'lsaq, bizni sening dining uchun xizmat qildirgin. Bizni kishilarga yaxshi ulgu qilgin deb duo qildim. Ikki qarindishim bo'lsa, kichik boladek yig'lab amin, amin deyishdi. Mening ovozlarim tutilgan edi. Yurkim siqildi. Qo'limni tushirdim. Bir oz turgandan keyin heliqi shahid ukamga, "Endi sen duo qilgin" dedim. U yo'yilgan yuzlarini osmonga qartib, "Ey Alloh, bizni hidoyat qilding. Ondan sening yo'lingda hijrat qildirding. Bizni ozdirib etmagin. Bizni bu zolim xalqning ichidan chiqargin. Bizni shahid qilgin. Sana jonlarimiz fido bo'lsin. Bu fitnaga to'lgan dunyodan bizni sen rozi bo'lgan holda dargohingga tezdan ilib ketgin" deb duo qildi. Bizning qattiq yig'laganligimizdan amin degidek holimiz qolmagan edi. Haqiqatan bu shahid ukamning duosi tezda ijobat bo'lgan edi. Shuningdan keyin 2 yil o'tib, u Alloh yo'lida fidoi bo'lib shahid bo'ldi. Endi duo qilish yana bir qarindishimizga keldi. U, "Ey Alloh, bizni shahid qilgin. Bizga shahidlikni bergin" deb duo qildi. Tova, bularning duolari ijobat bo'lib, har ikkisi inshaalloh shahid bo'ldi. Biz uzun yig'lagandan keyin asta-asta jimidik. Yotoq ichi tip-tinch edi. Hamma odam bizga mehr bilan qarayotdi. Bu yotoqda taxminan 300 ga yaqin odam bor ekan. Biz yoshlarimizni surtib o'ltirganimizda bizga ish og'ritgan ba'zi jinoyatchilar qahva, tayyor cho'plarni ekilib berdi. Assalomu alaykum hurmatli anglovchilar. Tuvanda Islom chakarlar guruhi tarafidan yozilgan So'q Bileyzik nomli asarni o'qishni davomlashtiramiz. Ikkinchi qism. Ularning hammasi bizga tasalli berayotgandek murimizga urib qo'yatdi.
Biz ular bergen narsalarni alg'ach, yotoqqa ko'z yugurtdik. Yotoqdagi 80% odamda qichqoq bor edi. Hatto ba'zilar kuyib ketgan odamlardek badanlari yar bo'lib ketgan edi. Lekin siz bularni ko'z oldingizga keltirolmaysiz. Men o'z ko'zlarim bilan qichqoq sababidan o'lgan 2 kishini ko'rdim. Tova, nima degan ichinishliq a? Yotoqda birmi musulmon yo'q edi. Xitoycha bildigan 5 yoki uningdan ko'proq odam bor ekan. Ular bizdan ko'p savollarni so'raydi. Biroq bizda ularning savollariga javob bergidek kalla nada? Ularning deyishicha, bu davlatlik turmi bo'lib, bu yerdagi jinoyatchilar qotillik, zaharlik chekimlarni chekish va setish va boshqa har xil ig'ir jinoyatlarni qilganlar bo'lib, ularning eng tuvan kesilgani 50 yil, eng ko'pi 120 yil ekan. Hatto ba'zisiga o'lim jazosi berilgan ekan. Qandaqmi bularning jazo muddatiga ularning umri yetsin? Ular bu yerda ayol bo'lib taxminan 8000 jinoyatchi borligini aytdi. Biz ularning so'zlariga ishonmayli qoldik. Ularning deyishicha, bu turmadan hayot chiqib ketgan birmi odam yo'qmish. Qaranglar xili uzun davomlashgandan keyin kechilik yotoq qaravullari bizni uxlashga buyurdi. Biz joyimizda yotdik. Ammo ostimizda hech narsa yo'q edi. Yotoq qaravullari 1 soatda bir dumboq chalatdi. Bu hamma yotoqda bor ishkan. Bu ovozdan qandoqmi uxlag'ili bo'lsin. Kecha mushu holatda davom qilyotdi. Soat 2 bo'ldi. Hamma buddistlar o'rnidan turib 1 soatgacha bir nimalarni deb ibodat qildi. Hanim bo'lsa biz butning oldida yotmabdi ekanmiz. Bo'lmasa ular bizga qarab ta'zim qildi ekan to'q. Kech soat 3 bo'lganda xristianlar qo'pib 1 soat naqsh o'qib chavakchilib ibodat qildi. Bu holatda bizning bu yotoqda uxlashimiz yoki kechilik ibodat qilishimiz mumkin emas edi. Xristianlarmi to'xtadi. Endi navbat bizga kelgan edi. U vaqtda bomdod namozi soat 4:30 atrofida bo'ladi. Biz namoz o'qib bo'lib uxlayli deb tursak, qarovullar eshikni ochdi va bir nimalarni deb to'g'lab odamlarni sirtga chiqardi. Albatta bizmi chiqdik. Sirt bir dehqonchilik maydoniga o'xshaydi. Hamma yerda ajoyib o'xshagan kallak sey bor ekan. Nima degan yaxshi parvish qilingan seylar ha? Shu vaqtda jinoyatchilar axlat qochilaydigan kup shaklli cho'ng bir maylishib ketgan kupda narsa ekeldi. Hamma odam tizilib o'ltirdi. Biz bir chetda qarab turatdik. Odamlar, "Kel, tamoq yeysan" deb ishorat qildi. Biz berib qarasak, heliqi eski kupdiki qora guruch ekan. Men bundoq guruchni hayotimda ko'rib boqmagan ekanman. Odamlar buni quruq yeydi ekan. Bu tamoqqa qarasa, odamning ko'ngli ilishadi. Buni qandoqmi yegili bo'lsin? Ammo bu osh nurg'un odamlarga yetmasdilla tugab ketdi. Tamoqdan keyin yotoqning oldida cho'ng bir ko'lchak bor ekan. Hamma odam u yerga tizilib turibdi. Ig'zida cho'ng pushtak, qo'lida kaltak bor bir kishi bu suvga mas'ul ekan. Endi nima qilar deb tursak, tizilgan odamdan 10 kishi bir bo'lib ko'lchakning ikki tarafiga tizildi. Ondan pushtakchi pushtikin chag'an edi. Hamma odam qo'liga bir qachidan suv oldi. Qachi bir kichik chini cho'ngliqida edi. Suvni faqat 3 qitimla oladi. Ular ho'ylidagi ko'ktatning eski paxallarini so'pinning o'rnida surkab shiltatdi. 2 minut o'tdi. Pushtakchi yana pushtikini chaldi. Bu qitimmo 3 chini suv oldi. Ondan ular u yerdan haydilib boshqa 10 kishi o'rniga keldi. Albatta hamma odam yalang'och edi. Bu 6 chini suv qandoqmi butun badanga yetsin. Ammo suv oz, odam ko'p, boshqa amal yo'q-da. Endi bizning holimiz nima bo'lar? Yenimizga heliq tarjimon Xitoy kelib, "Sizlarni berib yo'yininglar, ondan tamoq yanglar, men ko'rsatib qo'yay" dedi. Biz, "Bu yo'yinish majburiymi?" desak, u "Yo'q, ixtiyoriy" dedi. Biz, "Undaqda keyin yo'yinayli, tamoqni hozir yemaymiz" dedik. Bizda tunugun yotoqda boshqalar bergan tayyorchib bor edi. Biz shuni yedik. Tamoqdan keyin o'ltirg'idek yer izdidik. Yotoqning ikki yon tarafi qashlig'uchilar bilan to'shib ketgan edi. Qashlig'uchilar qandoq qashlig'uchi? Ular shundoq kishilarki, ularning badanida ig'izlarining lavlaridan boshqa saq yer yo'q edi. Qarmoqqa qichqoqning dastidan ko'yib saqaygan kishilarga o'xshaydi. Bu bechoralar qo'llaridagi kichik yog'ochlar bilan bir-birini qashlab qo'yatdi. Bizning yotoqda qichqoq eng ig'ir bo'lib, bu odamlar 100 dan ko'p edi. Hamma yer shular bilan to'shib ketgan bo'lib, biz mangtaslikda yotoqning keyni tarafida ozroq bo'sh o'rinni tepib o'ltirdik. Keyin hammamiz shu yerda o'ltirib uxlab qoldik. Tushlik tamoq kelgan ekan. Boshqalar bizni uyg'otdi. Qarasak namoz vaqti ham bo'lib qopti. Biz tamoqni ko'raylik deb borsak, yana shu etiganki qora guruch ekan.
Biz erteden başlap bar tayyorchukni yeb ro'za tutayli. Rizq Allohdan, tugaganda bir gap bo'lar, dedik. Namoz o'qib bo'lib, yana heliqi yerga kelib, bir-birimiz bilan paranglashib o'ltirdik va bir oz parangdan keyin Qur'on o'qidik. Bizni ko'rgan odamlar bizga diqqat bilan qaraydi. Tushdan keyin soat 3 lar atrofida jinoyatchilar yotoqqa haydaldi. Kechlik tomoq bermaydi ekan. Shunga bu yerdagi odamlar to'lim o'ruq ekan. Biz yotoqqa kirib asr namozini o'qidik. Namozdan keyin qarindoshlar, bu yerda qanchalik turimiz bilmaymiz. Kunda vaqt belgilab Qur'on yodlayli. Bir-birimizga nasihat qilayli deyishdik. Biz buningga birlik kelgandan keyin shom namozgacha yotoq boshlig'ining faqat birlik etim ruxsat berish sharti bilan hojatxonada yuyinib oldik. Bu kechimo ilgirgidek o'tdi. Ertasi atiganda yotoq keyindagi bo'sh o'ringa berib o'ltirdik. Biz deyishganda tushgacha nasihatlashni maqsad qildik. Men hiliq shahid ukamga, Ubul Qosim, seni nashidga bek usta deb anglagan edim. Bizga bir nashid o'qib bergin, dedim. U, qaysi nashidni o'qiyman? O'zbekchimi yoki Uyg'urchimi deb so'radi. Men ichimda, "Ha, demak bu ko'p nashid bildikanda" dedim. Ondan uningga, "Qaysi tilda bo'lsin mayli, lekin nashidan uzun bo'lsin. Nashidda duo, nasihat va bayon bo'lsin. Qani endi mushundaq nashid aytqin" dedim. U, "Ma'qul aka, lekin mening bir so'raydigan savolim bor. Hozirgacha ishongim kelmaydigan bir ishni so'rayman. Lekin cho'qim tafsiliy deb bersiz" dedi. Men ma'qul bo'ldim. U nashidni boshladi. "Duo qiling birodarlar, xaloskori bo'laylik biz. Birodarlar g'arib holda xaloskorni kutar doim. Nusratingni ber Allohim, ijobat qilgin doim. Iflos axlat joyidan betar, so'g'uq zindonlarda yotar. Qachongacha birodarim dardu alamlardan yutar. So'g'uq o'tgan qo'llarida surtar ko'zdan yoshlarini. Xiyol surib igliganda ko'tarilmas boshlarini. Hijab kiygan musulmonlar hech chiqolmas zindonlardan, saqlayolmas nomuslarni, yig'lar faqat bechoralar. Birodarlar izib qolgan, jasadda ham quvvat yo'qolgan, hatto zolim muttahamlar azoblashdan herib qolgan. Qalbi toshdan betar qotgan, vijdonlarni pulga sotgan. Bundan ortiq vahshiy bo'lmas azoblashdan lazzat topgan. Azoblarni ta'riflasam, tilim barmas aytay desam, qani ashu kofirlarni men ham shundoq azoblasam. Ochliq bilan kunlar o'tar, yig'lab bidor tunlar o'tar. Alloh yodi bilan doim qalbdan dardu alam ketar. G'amkin bo'lmang birodarlar, nisb bo'lsa ko'risharmiz. Sizni ozod qilish uchun jon chiqqucha urusharmiz. Bu yerga kelganda ko'zlarimdagi yoshni surtgach, "To'xta" dedim. "Ey Alloh, bizni igichaqsi bo'lmagan, yo'qlaydigan odami bo'lmagan, sendan boshqa yordamchisi bo'lmagan shu asrlarga yordam qilgin" deb duo qildim. Ular "Amin" dedi. Men "Endi davomlashtir" dedim. U nashidni davomlashtirdi. "Ko'rgim kelar yuzingizni, yoshqa to'lgan ko'zingizni. Bu Allohning taqdiridir, ko'p qiynamang o'zingizni. Hatto o'tmas pichoqlar ham chaqlanganda o'tkir bo'lar. Shunga o'xshash iymonlar ham musibatdan nurg'a to'lar. Haqda tursa kelar shundoq til ahonat imtihonlar. Qiynaldilar shirin jonlar, ko'p to'kilar aziz qonlar. Gunohimiz birdan ikkidan to'kilmoqda qonlar bilan. Rahmon jannat almashmoqda shirin jonlar bilan. Alloh shahidlarni bugun huzuriga tanlab oldi. Afsus g'arib islom bugun kofir zindonida qoldi. Azoblarni do'stlarimga rohat qilgin ey Allohim. Mazlumlarni sen o'zingga do'st deb bilgin ey Allohim. Kasallikdan ko'plar shahid bo'lmoqdilar birin ketib, uyda qolgan norisida gudaklar ham bo'ldi yetim. O'g'il qizlar yig'lar uyda, dadam qachon kelarkin deb, avvalgidek kutar doim qachon eshik ocharkin deb. Qalbim yonar bu holatdan, yurtum bosgan zalolatdan. Bu kunlarni afzal bildim, musulmonlar jaholatdan. Unutmasmiz sizlarni biz. Bahar yozu qish o'tsa ham, o'chmas aslo maqsadimiz, dushmanimiz ko'p bo'lsa ham. Endi deyishgandek navbat menga kelgan edi. Men gapni nerdan boshlashni bilmadim-da, "Digina, nimani bilging bor?" deb so'radim. U, "Aka, men sizni to'niganda namoz o'qimaydingiz.
Hatto islomga eng cho'ng dushman bo'lgan soqchi itlar bilan yaqin og'ini bo'lib yuratdingiz. Men sizning yiningizdan ayrilib, necha oydan keyin sizni boshqa bir holatda ko'rdim. Nim bo'lib siz buncha o'zgarib ketdingiz? Menga mushularni tafsiliy aytib bersangiz, dedi. Men, "Ukam, meni xijil qilma, boshqa gap so'ra", desam, u, "Yo'q, boshqa gap yo'q, faqat mushular", dedi. Men, "Emsi men boshdan boshlab hammani so'zlab beray. Lekin bugun hammasini so'zlab bo'lmasligim mumkin", desam, ular, "Hech qisi yo'q, ati ham anglaymiz. Hammin anglag'imiz bor", deyishdi. Va bir kunlarda bu boshqalarga nasihat bo'lib qilishi mumkin edi. Assalomu alaykum, hurmatli anglovchilar. Tuvanda Islom Chakarlar guruhi tarafidan yozilgan So'q Bilayzik nomli asarni o'qishni davomlashtiramiz. 3-qism. Men undaqda gapimni boshlay dedimda, o'ynab yurgan vaqtlarimni eslagach so'zimni davom qildim. Asli men sen meni to'nigan vaqtdagidek g'amsiz o'ynab yurgan odam edim. Hozir bilsam shu vaqtda ozg'in bir ekanman. Xizmatim nihoyat yaxshi edi. Kirmimni yaxshi bo'lg'ach, eng yaxshi mashinalarni elib haydaydim. Bir jinimga 3 telefon ishiltatdim va 2 mashina haydaydim. Hammasi po'chilik, obro'y-parastlikdan edi. Ana shu sababdan odam yaratmaydim. To'limi cho'ngchi, kibrlik edim. Do'konlardan biror narsa olsam, narsalarning eng qimmatini olatdim. Uyda tamoq tursa, cho'ng oshxonalarga berib tamoq yeydim. Ana shunday kunlarning birida og'inlar bilan biz davomli bordigan bilyardxonaga bordik. Bu yer bek hashamatlik edi. Bahasi qimmat bo'lib, soatga 120 yuan edi. Bizlar har bir o'yinga borsak, necha soatlab o'ynaydik. Shu kuni men 2 og'inam bilan kecha-kech o'ynab, hatto soat 4 bo'lib ketdi. Vaqt bek kech bo'lib ketgachga biz qaytdik. Ular klubni taqgan edi. Men do'stlarimni uylariga olib qo'yib, uyimga qaytdim. Va Qoroning mashina to'xtatish maydoniga kelib, mashinamda o'ltirib xiyol surayotdim. Birozdan keyin bomdod namoziga nihoyat mu'liq azon chiqdi. Men jim o'ltirib anladim. Hatto azon tugidi. Azondan keyin yulduz bilan to'lgan osmonga qarab, "Ey Alloh, sen bilasan, men faqat xushal bo'lolmayapman. Men ko'p pul topdim, ham ota-onamni rozi qildim. Ammo onamning namoz o'qimasang bergan sutimga rozi emas degan so'zlari sababli ularni aldab berib ko'p charchidim. Ey Alloh, xohlasang meni xor qil, xohlasang qiyinchilikni qo'y, lekin men yaxshi yo'lga boshlagin" deb duo qildim. Buningdan boshqa duo qilishni bilmaydim. Mening oilamda onam, dadam, akamlar va ukamlar hammasi namoz o'qiydi. Hatto ocham yuzini yopatdi. Lekin menla xato yo'lda edim. Men duo qilib bo'lib, "Hey, balkim hozir Alloh masjidlar bilan aldirashdir. So'zlarimni qandoqmi anglab bo'larsin" deydim o'z ichimda. Shuningdan balkim bir hafta keyin bo'lsa kerak, atiganda mashinamning bir chaqining yili chiqib ketibdi. Men bekla aldiraydim. Shu ochiqimda mashinaning chaqini almashtirib olsam, cho'ng ukam MP3 anglab keynimda turibdi. Ya menga yordamlashmadi yoki yo'liga ketmadi. Men ochiqimda, "Sen davomli nima anglaysan? Akila men bir anglab baqay", deb qo'lidan MP3ni silkib ilib, tinchig'uvchini qulqimga soldim. Anglab baqsam Muhammad Tohirning tabliği ekan. Azroq anglasam jihad to'g'risida so'zlayotdi. Men ukamga, "Sen nimishqa davomli oqmas narsalarni anglaysan? Uningdan Qur'on yoki naqsh anglasang-chu", deb MP3ni yerga tashladim. U narsa necha parcha bo'lib ketdi. Bechora ukam ko'ziga yosh elib, menga boshqa gap qilmasdan yerdan MP3 parchalarini ilib ketib qoldi. Yuragimning bir yerlari og'riyotdi. Men yo'lda ketib o'tib, "Xap, men musandek bo'lib ketgan bo'lsam-chu, bir kunlarda menga soqollarini qo'yib, namozlarni o'qib yurish kunlarim kelarmi" deydim o'zimga. Men shu kuni ko'rlig'im olgan edim. Mana ko'rlig'im kelib qoldi. Ko'rlida 3 kun turgandan keyin ko'rliq bir qari bola, "Adash, buni anglab baqqan, bek yaxshi narsa" deb tinchig'ishni quliqidan ilib menga berdi. Anglasam, yana shu o'zbekcha Abduvali qarining darslari ekan. Men tinchig'ishni quliqimdan ilib, "Alavay, mening bundaq narsalarni anglaydigan vaqtim yo'q" deb qo'liq berdim. U, "Hey nadon do'stim" deb kulib qo'yib ortiq gap qilmadi. Demisimi, men nadon ekanman to'q. Shu kuni kechda bir necha do'stlarim o'ynag'il Qashqarga menib ko'rlig'i kelibdi. Ular menga Qashqarga billa berib o'ynab kelishni aytdi. Men ularga mening ati muhim ishlarim borligini aytdim va ularga "Meni saqlanglar, ati billa mangayli, menmi borman" desam, ular "Yo'q, mashinada boshqalarmi bor. Biz Qashqarda saqlab turaylik, keynimizdan borgin" dedi. Ems shunda qilayli deyishib, men ular bilan tamoq yeb bo'lib, ularni uzitib qo'ydim.
Men ular ketib 3 kundan keyin Qashqarga yolg'iz mangdim. O'zim yolg'iz mashinani haydab Qashqarga borsam, ular Poskom noyisiga ketibdi. Achchiqim tozimi keldi. Shundaqdimi, endi bu yerga kelibdiman. Bo'pti, keyindan boray deganni niyat qilib, Poskomga qarab yo'lga chiqdim. Azroq yo'l yurgandan keyin qarasam, mashinamning miyi az qapti. Shuning bilan Yapjan yesining mayqachilash o'rniga borsam, saqla deydi. Ularning deyishicha mayqachilaydigan shilankidan chataq chiqqanmish. Men ulardan yaqinda mayqachilash o'rni bormi deb so'rdim. Ular azroq mangsangiz Yangisar noyisi kirish yo'l bo'ligi bor. Shu yerda Yangisarga kirib mayqachilay olaysiz dedi. Men ular degandek tez suratli yo'ldan Yangisar kirish yo'l bo'ligiga chiqdim. Bu yo'lga chiqib azroq mangsam, u yerda 5-yo'l vaqasi uchun qo'yilgan tekshirish punkti bor ekan. U yerda saqchi va jiq harbiylar bor edi. Ular mening mashinamni tekshirib, mashinamning keyindagi eng yaqin do'stimning qatnash saqchi formasini ko'rdi. Yeni tekshirgandan keyin mening mashinamga o'rnatilgan saqchi yangratqusi va ustiga qo'yib qo'ydigan qizil chiroq bor edi. Ular bu narsalarni ko'rib, "Sen saqchimi?" dedi. Men, "Yo'q, men saqchi emas, do'stlarim saqchi" dedim. Ular meni shu hamon tutishdi. Shunda qilib tekshirish punktida tutildim. Tunji qitim qo'limga muzdek ko'yiz silindi. Meni shu yerdalar nahiylik gobo saqchilari so'roq qildi. Kech bo'lganda nahiylik saqchi idorasidan odam kelib, nahiylik vaqtli tutib turish o'rniga ilib bordi. Men u qamoqxonaga kirgandan keyin putimga 15 kilo ig'irliqdagi zanjir kishanni silib, bir kameraga solab qo'ydi. Kamerada mendan boshqa yana 15 dan ortiq odam bor ekan. Hammasi menga qarab o'tdi. Bir kishimi menga gap qilmadi. Men jimmida o'ltirdim. Balkim yarim soat o'tgandan keyin bo'lsa kerak, ikki saqchining hamrohligida sirtqa ilib chiqildim va bir uyga kirildim. U uy nihoyat surlik bo'lib, yer va tomlar chachirgan qonlar bilan bo'yilgan edi. Uyning o'ttirsida midirlab turadigan oddiy bir yog'och o'rindiq bor ekan. Meni uningga o'ltirg'izdi va men ilib kirgan saqchilar chiqib ketdi. Men shu holat yolg'iz 5 minut atrofida qoldim. Keyin meni heliq tekshirish punktida so'roq qilgan gobo saqchisi bilan yana bir odam so'roq qilg'ili kirdi. Ular to'limi bastlik, xuddi kinolardagi maxsus odam urdigan kishilarga o'xshaydi. Ular meni so'roq qilishga boshladi. Ularning so'raydigani faqat bir savol bo'lib, Yangisarga nima kelding deyishdan iborat edi. Men rost javob beratdim-yu, lekin ular ishonmaydi. Ular ba'zida ikkisi birlikda uratdi, ba'zida dam ilishib uratdi. Qapoqlarim allaqachon yerilib, qon yiqayotgan edi. Ularning tillagan so'zlarini men shuncha jamiyatda o'ynab cho'ng bo'lgan bo'lsam-mo, qat'iy anglab boqmagan ekanman. Ajoyib setgaplarni qilatdi. Og'riqning dardida yolg'on aytib bo'lsa-mo tayoqdan qutulay deydim. Lekin ularning qaysi so'z bilan rozi bo'lganini bilmaydim. Bir vaqtda hushimdan ketib yerda yetib qoldim. Hushimga kelganimda bo'lsa, yonimda odam yo'q ekan. Bosh ko'zlarim qanab ketibdi. Ishtog'imni chiqarib qo'yibdiman. Asli ular mizlik puroqdan to'xtab, sirtqa chiqib ketibdi ekan. Shu paytda boshqa bir saqchi qo'lda bir chilak suv bilan kirdi-da, ustimga qo'ydi. Keynida turgan saqchilar bo'lsa, buni kameraga akirvat, qaytib kelamiz deb chiqib ketishdi. Heliq suv ilib kirgan saqchi qumulliq bo'lib, bu yerga yangidan yutkilib kelgan ekan. Ularni keyin menga so'zlab berdi. U meni yuyib tozalab kameraga kirib qo'ydi. Shu vaqtda yotoqdagi bolalar bomdod namoziga tayyorlik qilayotgan ekan. Ular meni yo'lab yotadigan supaga ilib chiqdi. Men shu yotgancha 2 kun midirlamay yotdim. Birasi izlab kelmadi. Ammo kameradaşlarım bo'lsa, menga shundoq yaxshi muomala qilyotdi. Mening tutilganimga 3 kun bo'lgan edi. Boshqa mahbus turmudoshlar bir-birlab o'zlarining tutilish sabablarini so'zlab berishga boshladi. Orasida 6 kishi nashchikib tutilgan ekan. 4 yosh bola Xotanga dinda o'qig'ili berib qaytib kelganda "Nega bording?" deb tutyapti ekan. 2 odam bolasini masjidga olib borganlik uchun tutilgan ekan. Yana bir o'g'rimi bor ekan va yana bir odam. Shuningdan 6 oy burun chet elga telefon qilgan bo'lib, shu ishdan 5 oy o'tgandan keyin "Sening chet el bilan aloqang bor ekan" deb so'lab qo'yg'ili 1 oy bo'pti ekan. Orasida saqalliq bir odami bor edi. Uning putidimi meningga o'xshash zanjir bor edi. U odamni boshqalar hijratchi deb atishdi ekan. Men texi dastlabda hijratchi desa, men texi biror hunarvan o'xshaydi deb qopdiman. Ularning hammasi bir qator o'zining turmaga kirish sabablarini deyishgandan keyin menga "Sizning jinoyatingiz bak ig'ir ekan. Bo'lmasa bu zanjir kishanni putingizga sanmaydi" deyishadi. Ular mendan yana nima ish qilgan, Yangisarga nima kelgan deb so'raydi. Men bo'lgan ishlarni anglatgan bo'lsam-mo, ular ishonmaydi. Heliqi hijratchi Akash to'limi mehribon odam edi. Shundoq ta'sirli gaplarni qilatdi.
Men turmaga kirib 5-kuni u akash meni yeniga chaqirdi va "Ukam, sen bu yerga nima ishga kelgan bilamsan?" dedi. Men "Albatta bilaman" dedim. U "Yo'q, sen bilmaysan. Balkim bu tutulishingda nihoyat ko'p hikmatli ishlar bo'lishi mumkin. Biz buni bilmaymiz. Alloh hammamizni biladi" dedi. U yana so'zini davomlashtirib, "Inson bir taqqa o'xshaydi. U tog'da oltin bo'lsa, tog'dan albatta oltin chiqadi. Agar tog'da ko'mir bo'lsa, albatta ko'mir chiqadi" dedi. Men bu gapni tushunmadim. U yana "Qani ayta, sen nimishqa musulmondek yashamaysan" dedi. U so'zlar shundoq nirvamni chashdiki, u odamni ig'zimni buzib tillashni maqsad qilib ketdim. Ammo men rostdanla u kamirdagi 5 kishiga o'xshamaydim. Ular namoz o'qiydi, bakmi axloqliq edi. Boshqalarga ko'ynatdi va nasihat qilatdi. Ularga tasalli beradi. Shu kuni tushdan keyin saqchi meni chaqirdi va bir ishxonaga elib kirdi-da, telefonni berdi. Men hayron bo'lib telefonni oldim. Telefondagi kishi bo'lsa, bir do'stimning dadasi bo'lib, u kishi Urumchi shaharlik JX nazoratida boshliq edi. U "Sening Yangisarda nima ishing bor edi?" dedi. Men bo'lgan ishlarni uningga anglatdim. U "Bo'ldi. Yinib kelganda deyshaydi. Seni mush bir necha kunning ichida qo'yib berdi. Futondagi zanjir hozir ilib o'tildi. Sirtqa chiqqanda meni xabardor qilgin" dedi. Vah, bu gaplarni anglab qalbim birdan yurib ketdi. Men "Ma'qul" dedim. Biz xo'shlashgandan keyin rostdanla degandek putumdagi zanjirni ilib etdi. Boya menga telefonni bergan saqchi nohilik saqchixonning boshlig'i ekan. U "Kimsan? Buncha cho'ng boshliq izdigidek." "Bo'pti. Kimni bo'lsang, bu yerdagi bo'lgan ishlarni unutib ketgan" dedi va ustal ustidagi bir qancha xalta tomoqni ko'rsatib, "Bularni akirib yegan. Qamoqxona qoidasi bo'yicha bir necha kun turib turgan. Rasmiyatlar bitganda seni olg'il birisi keladi" dedi. U kun dal chorshanba kuni edi. Men "Ma'qul" deb yotoqqa narsalarni xushal ilib kirdim. Hammaylar shunda xushal bo'ldi. Mening boshqacha kayfiyat va boshqacha holatga kirganimni ko'rgan turmudoshlarim "Nim bo'ldi?" deb so'rashib ketdi. Men bo'lgan ishlarni tafsiliy deb berdim. Biz billa turib tomoq yedik. Heliqi hijratchi mening ozroq ochiqim keldigan yomon gaplarni qilgan bo'lsa-mo, ammo ko'zimga boshqacha issiq ko'rinadi. Uningga "Hey musulmon, siz musulmon bo'lsangiz men nima? Kofirmi?" deb so'radim. U "Yo'q, senmi musulmon, ammo fosiq musulmon" dedi. Men "Nima deysiz? Gapingizni tushunammidim?" Ochiqdan "Navad yaxshi gap bo'lsa, men shuni qilaman" dedim-da, birdinla qalbim nima deydiganligiga talmurishga boshladi. Hijratchi "Agar rostlanli yaxshi gap bo'lsa, shu ishni qilishga va'da beramsan" dedi. Menmi oldirapla, "Men o'g'il bola, albatta gapim gap. Men bugun xushal, ochiqim keldigan gap bo'lsa-mo, cho'qim sizni kechiraman" dedim. Mening mijozim sho'x, gapdan kimni bo'lsa gap qilaveradigan odam edim. U kishi mening gaplarimni anglab, illiqqina bir tabassum qilgandan keyin gapini boshladi. Uning gapiga hamma odam sukut bilan quloq solib u kishi so'zlagancha qalbim bir tuzlanlikka qarab ketayotgandek, ondan barcha bisimdan qutulib, qalbim izlayotgan narsani topgandek ozod bo'lib qolib. Qalbimdagi bir o'rinda bu kishi to'g'ri deydi, da'vatgandek tuyg'ular bo'lib o'tadi. U odam gap orasida ko'p tarixlarni so'zildi. Orliqida necha qitim cho'ng dadam o'lgandimi yosh to'kilmagan ko'zimdan yoshlar quyildi. Men alliburun nimaligini aniq bilmasam-mo, barcha qilgan yomon ishlardan qo'l uzib islomni to'liq bir tushunib beqishni ko'nglimga putib bo'lgan edim. Shundoq paranglar bilan bo'lib, kechining qandoq o'tganini sezmabdiman. Mana birdamda bomdod namozi bo'pti. Shuning bilan gapni tugitib, "Inshaalloh keyinchi paranglashayli" dedi. Hijratchi illiq ko'zlari bilan menga qarab, "Ukam, qilgan so'zlarimiz yomon bo'lsa, ayblashingizga biz tayyor" dedi. Hayotimda men uningdanmi go'zal ko'zlarini ko'rmagan edim. Men intayin ta'sirlangan holda, "Men nima qilsam bo'ladi? Nima qilaman? Qo'pinglar namoz o'qiyli. Sizlar nishkashlarmi namoz o'qasizlar endi" desam, hammasi kulib ketdi va hijratchi "Boshqalarning aybini so'zlamang. Odam xatolashidi. Xatolashib o'zini tuzganlari va tavba qilganlari texim yaxshisi" dedi. Men shundoq qilib tahorat elib namoz o'qimoqchi bo'ldim. Ular sunnat o'qidi. Men sunnatni o'qimay, farzni sizlarga iqtidor qilib o'qay, chunki men sura Fotihadan boshqasini bilmayman dedim. Ular ma'qul bo'ldi. Biz farz namozga turdik. Namozda birinchi rakatda o'qilgan Qur'on qalbimni qisdi. Nafsim yetishmayotdi. Birinchi sajdaga tushgunimni bilaman, ammo qayt beshimni ko'tara olmadim. Qalbim portlab ketay dedi. Nafsim qattiq siqilyotdi. Ko'zlarim qattiq yig'layotdi. Men shu yig'lagancha turib qoldim.
Başlarımni ko'tarishga qodir bo'lolmadim. Birozdan keyin heliqi hijratchi beshimni qattiq qo'llari bilan ko'tardi. Bu chaqda ular namoz o'qib bo'lgan ekan. Ular mendan nima bo'lganligini so'raydi. Lekin men hech narsani bilmaydim. Biroq men bu hayotlikqa qayta tug'ilgandek yangi bir holatda edim. Alhamdulillah, men shundan keyin ta hozirgacha namozni tashlab boqmadim. Lekin shu vaqtda o'qigan namozimni ta hozirgacha topolmadim. Ular namozdan keyin birdam aram olayli deyishdi. Menmi yetib uxlab qoptiman. Tushlik tomoqdan keyin biz peshin namozini ham birga o'qidik. Namozdan keyin hijratchi yana bizga davomli vaz-nasihat qilishga boshladi. U bizga bir-birlab tavhidni tushundirdi va o'zimizning nima uchun yaratilganligini tunutdi. Men uchun hammasi yangi bir darslar ediki, shunchalik yiqimliq anglanadi. Hurmatli o'qirman, garchi azroq kechikkan bo'lsam-mo, shu vaqtdagi turum yotoq sharoitini azroq tasvirlab o'tay. U yotoq 4 metrda 4 metr cho'nglikda edi. Qamoqxonaning hovlisi qaraydigan kichik bir havodan bo'lib, uningdan boshqa hech bir shamol o'tishadigan yo'l yo'q edi. Yotoqning 1 metr kenglik yeri koridor bo'lib, boshqa yeri supa edi. Yotoqning tozliq uyi yo'q. Bir kunda 3 qitim hovlidagi tozliq uyiga olib chiqatdi. Tozliq uyiga berib kelish va tahorat qilish vaqti jami 5 minut bo'lib, ko'pincha vaqtda hijratchi va men vaqtni yetkazolmaydik. Heliq qumulliq saqchi bor vaqtda u menga kangchilik qilib bek xafa bo'lmaydi. Ammo boshqa saqchilar bor vaqtda qattiq satgaplar bilan tillaydi. Ba'zida tozliq uyining yiniga berib tahorat qilolmay qaytib kelatdik. Chunki putimizdagi zanjir bek ig'ir ham qisqa bo'lib, Yengishib bir qo'lda zanjirni ko'tarishga to'g'ri kelgachga o'milgandek asta mang'atdik. Tahorat qilinmaganda yotoqda bir dona tahorat chiliki bor edi. Boshqalar tom tarafga qarab tursa, birdan tahorat qilatdik. Chilakning yopqichi oddiy bo'lg'ach, sesiq puroq chiqib turadi. Bizga kamerda ishiltish uchun bir chilak suv beradi va cho'ng bir das bor edi. Biz suvni nihoyat avaylab shu dasda tahorat olatdik. Men balalarga so'zlab bu yerga kelganda bizga tarjimonlik qildigan Xitoy bizni izlab keldi. U bugun yakshanba, shunga turmaning hamma yerga berishga bo'ladi. Men sizlarni turmani aylantirib kelay, dedi. Bizmi xo'shal bo'lib uning keyindan mengab bir oqtamning yenidan o'tganda Ömer degan Uyg'urcha gapni chala anglab qoldim. Shu hamon keyindagi balalarga, "Hey, birsi Ömer dedi, Uyg'ur ekan" desam, ular, "Yo'q, biz anglamadik" deyishdi. Lekin men rostla anglagan edim. Tarjimon Xitoydan bu yerda chet ellik bormi desam, "Yo'q" deydi. Men bir xil gangirash bilan turmani aylandim. Bu turmi bekmi cho'ng bo'lib, nurg'un yotoqlar bor edi. Cho'ngluqqa balkim bir kentga barobar keladi. Turmani aylanib o'tib, Yahudiylarning Sobibodan qochish degan kinosidagi turma ko'z oldimga keldi. Hamma odamlar bekmi urug' ekan. Biz shundoq aylanib bir yotoqning oldiga keldik. U musulmonlarning yotoqi ekan. Bu yerda bir necha musulmon kishilar bizning musulmon ekanligimizni bilib bizga yeydigan narsalarni berdi. Biz yana menib ayollar rayoniga keldik. Ya Allah, bu yer texmi ichinishlik edi. Bu rayonda ayollar va kichik bolalar bor edi. Ularning orasida sarang ayollarim bor ekan. Biz ko'rayotgan bu ko'rinishga ishonmayli qoldik. Biz ana shundoq aylanib oxir yotoqqa keldik. Bolalar bilan turma to'g'risida birdan paranglashib namozdan keyin Qur'on o'qidik. Uchimizda aram bir Qur'on bor edi. Birisi o'qisa, ikkimiz tingshig'ach Qur'on o'qib bo'lishni saqlaydik. Qur'on bekor bo'lgan hamon yana birimiz o'qiydik. Shu vaqtlarda qachon menimi Qur'onim bo'lar deb ketdim. Ertasi saharda yotoqda bizni ratlik tizildirdi. Qarmoqqa bira boshliq keldigandek qiladi. Shuning bilan biz maslahatlashdik. Agar turma boshliq kelib qolsa, biz uchimiz qo'pib o'z tilimizda gap qilayli. Balkim ular bizga gap qilib qilishi mumkin. Men hamma gapni deyman. Bizni bu yerdan chiqarvasin yoki boshqa yerga yutkazvasin deyman, dedim. Chunki bizda yeydigan narsa tugagan edi. Ham qichqoq chiqishga boshlagan bo'lib, bizni o'riqlab boshqa jinoyatchilarga yetishayli deb qolgan edik. Rost degandek azroq vaqtdan keyin 10 dan ko'proq saqchi kirdi. Ularning orasida turma boshliq ham bor ekan. Men boshda turib, og'zimga kelgan til bilan ularni tilladim. Turma boshlig'ining yenidagi saqchilar darhol "O'ltirib gap qil" deb qo'pol sharatlab ketishdi. Ammo gaplarimizni tushunmagachga tarjimon deb heliqi Xitoyni chaqirdi. Men tarjimon orqali "Bu cho'ng turim ekan, hammasi cho'ng jinoyatlarni ishlabdi. Ammo biz nima qildik? Bizni qonunsiz birmiga kirganligimiz uchunlar bu yerga solab buncha qiynamsizlar. Bizni och qo'ydinglar. Bizga halol tomoq beringlar va boshqa yerda turg'izinglar" dedim. Boshliqning yenidagi saqchilar gapni anglab, bekla ochiqlab,
mening qo'llarimni qarib boshliqning yiniga ilib bordi. Ammo boshliq kafir kulib turib tarjimon orqali bu rost deydi. Men sana halol tomoq o'rinlashtirib beray. Lekin boshqa yerga yo'tkilish ishini qilib bermayman. Shundaqdimi, men so'zlashib baqay, saqlab tur, dedi. Tarjimonning deyishicha, u yana bularga hech kim azor bermasin, urushmasin debdi va yotoq boshlig'iga bularga yaxshi qarab qo'y debdi. Ishlar rostli shundoq bo'ldi. Biz sirtqa chiqqanda hikoyamizni yana davom qilib, o'tgan so'zlar kelgan yerdan boshildik. Davomi bor. Assalomu alaykum, hurmatli anglag'uvchilar. Tövəndə İslam Çakarları Grup tərəfindən yazılğan Soğuq Bileyzik namlıq əsərini oxuşunu davamlaşdırırıq. 4-cü qism. Anlasam 15 gündə bir qitim, bəzida bir ayda bir qitim yuyunğıl ilib çıxıdı ekan. Mən o yerdə bir qitim yuyunğıl çıxıb baxmadım. Şuna munçının qandaqlığını bilməyəm. Tamıqımızğa hər gün aqlamay salğan çamğurda etgan suyuqaş berətdi. Bəzida nan ekirib berətdi. Kündü keşte başka yataktan tayakның azabıdan vaqırgan avazlarını anlaydık. Bazıda ayollarning avazını anlattı. Şundaq avazlarını anlaganda yatak jimjit bolup ketdi. Men şu tariqada 7 kun turdim. Cuma kun etigen heliq saqchi keldi. Meni qo'yib berdiganligini aytdi va menga telefonimni va mashinamning ochiqchini berdi. Saqchi menga bugun bu yerdan chiqsan, ammo at Yangsardan ayrılsan bo'ladi. Kechda idorat ishing bor, dedi. Men etigen saat 9'da qamoqxonadan chiqdim. Mening hayotim boshqacha o'zgargan edi. Men ilgirki ozg'un yosh emas edim. Birdinla heliqi hijratchi va boshqa turmudosh do'stlarim esimga keldi. Men nohilik saqchi idorasiga bordim. Saqchi boshlig'iga heliq kamerda qilib qolganlarning ahvolini dedim va ularga yordam qilishni so'rab, agar to'lam to'lash bilan qo'yib berilsa, men qanchalik jarimani bo'lsa to'lay, ularni qo'yivassin dedim. Saqchi boshlig'i Tushdan keyin javob beray dedi. Tushdan keyin nohilik saqchi idorasining boshlig'i keldi va menga mundaq dedi. Qamoqxonadagi chet elga telefon qilib tutilib qolgan kishi va hijratchi kishi qo'yib berilmaydi. Ammo boshqalarga ozroq jarimani to'lish qo'yib berildi dedi. Men ularning jarimanisini to'ladim. Keyin hiliqi boshliq boshqa saqchilar bilan qamoqxonaga tushdan keyin birga borsang bo'ladi dedi. Biz soat 4 atrofida bordik. Barsak ularning oilasidagiga alliburun turmining oldiga kelib bo'lgan ekan. Heliqi ikki odamni boshqa hamma turmudosh qarindoshlarim chiqdi. Alloh bilan qasamki, ularni ko'rib yig'lab ketdim. Ularni ham yig'lab ketdi. Ularning ko'pinchisi begunoh yetayotgani necha oy bo'lgan ekan. Biz yig'lag'ach saqchi mashinasida saqchi idorasiga bordik. Ular ko'p narsalarga imzo qo'ygandan keyin uylariga qaytib ketishdi. Ammo heliqi menga yo'l ko'rsatgan, haqni bildirgan hurmatli kishi turmada qolib qolgan edi. Men shu kuni saqchi idorasining saqchilar yotqida bir kecha yotdim. Ertasi etiganda meni tutib olgan tekshirish punktida to'xtatib qo'yilgan mashinamni olmoqchi bo'lib u yerga borsam, mashinaning miyi tugab qopti. Ular mashinaning o'rindiq gilimini ilib olibdi. Naqshi muzika anglab mashinaning to'kinini tugitib o'tibdi. Mashina qat'iy o'talmadi. Keyin men mashinani bir traktorga so'ritib, mayqachlash o'rniga olib Mashinaga mayqachlagandan keyin shu haydigancha haydab ota-onamning qishig'iga bordim. Yo'lda ketayotgach, nimishqa buncha ruhliq, yenik bo'lib qolganimni bilmaydim. Yo'lda ikki o'rinda tekshirish punktida qattiq tekshirildim. Bir yerda qisqacha nega borgan, nimishqa borgan, nega borsan degan savollar bilan 2 soatdan keyin qo'yib berildim. Yana bir yerda mashinaning surati eshib ketibdi deb 500 ko'y jarimani to'lab yo'lga silindim. Qalbimda kechayotgan bo'lsa, kunda billa o'ynab yuradigan qatnash saqchisi va boshqa idoralarda ishlaydigan do'stlarim edi. Va endi ular bilan menga munosabatimni uzaman. Ular yomon kishilar ekan degan xayollar edi. Rost degandek, ularning hech qaysini izlamadim. Hatto to'y qilgan kunimmo shuncha yaqin o'tgan biror do'stlarimni chaqirmadim. Uyga kelib, oldi bilan opamga, "Kechirgin opa, sen menga namoz o'qimasang, bergan sutimga rozi emas" deydim. Men "Ha, o'qidim" deb yolg'on so'zlaydim. Endi rost namoz o'qib, yaxshi yo'lda mengaman dedim. Cho'nglar so'zimga bekmi parvo qilib ketmadi. Chunki ular meni yaxshi bilatdi. Bor gapni qilganda mening bu so'zimga oilamdan birasi ishonmadi. Men heliqi MP uchun chiqayotgan ukamni tepib, uningdan boshda kechirim so'radim va menga yaxshi tabliqotchilar berish uchun o'zimga va ukamga eng yaxshi MP 3 dan 2 ni ilib, birini ukamga berdim. U, "Aka, tabliğini qaçılama. Saqchilar tasodifiy tekshirib qolsa chatoq chiqdi. Men seni tordagi bir suhbatxonaga akirib qo'yay" dedi. Men, "Qo'rqma, saqchilarga bildirmayman.
Hem ilgirki her qandaq dostlarımni izlemeymen. Bana namaz o'qishni yaxshi o'rgatib qo'ygin dedim. Bichora ukam ko'zlariga yosh elib, "Alloh san rahim qilsin" deb xush bo'lib ketdi. Uning shahid bo'lg'isi bor edi. To'limi afsus, hozir Xitoy turmasida hayotmi, tirikmi bilmayman. Oilada men shu ukam bilan alohida yaqin bo'ldim. U menga ishonatdi. Biz bir kuni YY'dagi tilovat islom suhbatxonasiga kirdik. U yerda ajoyib go'zal tabliğlar bo'ladi ekan. Mana endi bu mening tunji darsxonam edi. Men shu yerda Qur'on o'qishni o'rgandim. Tajalli ustoz so'zlagan tabliğlar orqali hijrat va iymonning asoslari degandek bilimlarni o'rganib bir kuni Kusani ustoz so'zlagan oxirat darsi uchrab qoldi. Uni oxirgacha angladim. U chaqlarda biror narsa anglasam, kallamda yodqa olgandek qolatdi. Ko'p yig'laydim. Men ko'p o'zgargan edim. Yolg'izlikni xohlaydim. Jimjit o'ltirib tabliğ anglashni yaxshi ko'ratdim. Izchil islom bilimlarini 6 oy o'rgandim. Torlarda hijrat to'g'riliq gaplar ko'p so'zlanib Men oddiy kiyimlarni kiyib, saqal qo'yib olgan edim. Atrofimdagilardan, hatto akamdan ko'p masxaraga uchirdim. Qalbim Allohning sevgisi bilan muhabbatlik so'qiyotdi. Asta-asta torda tanishgan do'stlarim ko'payayotgan edi. Hammasi oddiy-sodda, normal va namorat turmushdagi bolalar edi. Ammo hammasi mendan ko'p afzal edi. Bu jarayonda bu do'stlarimning beshiga Xitoydan kelayotgan ko'p aziyatlarni anglaydim. İçim sıkılattı. Hatta bu yurtdan başka musulmonlar yurti bo'lsa shu yerga ketsam deydim. Bir kuni tajalli ustoz so'zlagan hijrat to'g'riliq dars alayda qalbimni chekdi. Men shu kundan keyin hijrat to'g'risida ba'zi Uyg'urcha kitoblarni va musulmon do'stlarimdan hijrat bilimlarini izlandim. Oxiri Alloh tarafga hijrat qilmoqchi bo'ldim va hiliq ukamga niyatlarimni dedim. Uning birinchi bo'lib so'ragan savoli: "Aka, yaxshi niyat qilibsan, ammo nimishga hijrat qilsan? Seni ya birasi bu yerda qiynamasa, ya erkinlikdan bo'g'ilmasa" dedi. Men birdam o'ylanib turgandan keyin, "To'g'ri deysan, ammo men hijrat qilaman. Sababi hozir yer sharida musulmonlar islom qonuni bilan yashab, Alloh uchun jihad qilayotganlar bor yerni topa olamdim. Va yana musulmonlar kofirlarning zulmiga qarshi tayyorlik qiladigan o'rin topa olamdim. Albatta topa olayman. U o'rin bo'lsa Afg'oniston. Men u yerga hijrat qilaman. U yerda Allohga ibodat qilib shahid bo'lg'ichi jang qilaman. Hatta Allohning yo'lida ota-onamga shafaat qila oladigan shahidlikka erishish uchun u yerda yashayman" dedim. Bechora ukam mendan ko'p afzal edi. Ukam menga: "Aka, sana Alloh rahmat qilsin. Men u yerni xiyol qilg'il uzun yil bo'ldi. Men u yerni maqsad qilganda sen o'ynab yuratding. Ishlar xiyol bilan amalga oshgan bo'lsa, ko'p ishlar bo'lib ketadi. Ammo Alloh xohlagan ish bo'ldi. Men bekli xush bo'ldim. Balki mening orzuyim sen bilan amalga oshadigan o'xshaydi. Ailemizden birer şehit çıksa, nima degan katta fazilat bu. Ammo qandoq barsan, kim bilan barsan, ularning aloqasi yo'qtursa" dedi. "Alloh xolisa men topaman" dedim. Men shundan keyin Afg'onistonga hijrat qilishni ko'p izlandim. Ammo yo'l to'g'risida birasi gap qilsam, asta-asta mendan yiroqlashdi. Men to'rdan yo'l izlandim va qo'limdan kelgancha yo'l xabarini tekshirib, oxiri sen mening esimga kelib, seni izlab topdim. Keyingi ishlar sana hammasi ma'lum dedim-de so'zlarimni oxirlashtirdim. Ammo yana bir qarindishim: "Alloh sizdan rozi bo'lsin aka. Anglasam sizning bu hijratingiz 3-chi qatim hijrat qilishingiz ekan. Bizga bu tarixni so'zlab bersangiz" dedi. U Bulqosimga ergishib: "Aka, 1-chi qatim hijrat qilgan tarixdagi barcha jafo mushaqqat bizga ma'lum. Ammo biz sizni yolg'iz tashlab qo'yib, chegaradan qaytib kirdik. Siz texa Xitoyning sirtida qolgan edingiz. Keyin qanday qildingiz? Şu vaqtda biz sizni yolg'iz tashlab qo'yib ketibdimiz. Ammo Shianga kelganda hammamiz ko'p pushaymon qilgan edik. Hatto qaytib diningizga boraylik deyishdik. Ammo ba'zilar, balkim biz borgucha akam ketib qilishi mumkin dedi. Biz qattiq pushaymon bilan qaytib keldik. Bizga 2-chi qatim hijrat qilgan tarixni so'zlab bergan bo'lsangiz, anglasam sizni saqchilar tutulib Xitoyga qaytarib o'tibdi. Bu jarayonlarni tafsili so'zlab bersangiz" dedi. Bu o'tmish nihoyat ochiq edi. Mening qayta asligim yo'q edi. Lekin buni talab qilayotganlar yaxshi, solih qarindoshlarim edi. Men ulardan hargiz afzal emas edim. Shunga ma'qul, bo'p so'zlab beray deyishimga boshda talab qilgan qarindishim: "Aka, yo'q, boshdan boshlab so'zlab bering. Ya'ni 1-hijratdan boshlab, qanday hijrat qilgan, shulardan boshlang" dedi. Men so'zimni boshladim. Men islomga kirgan ashu kunlarda kundan kunga qalbim yumshab, ozroq ta'sirlik narsalarni anglasam, yig'laydiganlar bo'lib qolgan edim. Ko'nglim nihoyat sunuq edi.
Bir kuni bir do'stimni izlab telefon qildim. Telefonni tatliq tillari va nozik ovoz bilan bir qiz olgan edi. U qiz, "Kimni izlaysiz?" "Akam yo'q" dedi. "Men akangizning do'sti. Siz kim?" dedim. U qiz, "Men singlisi" dedi. "Keyin telefon qilay amsa" deb telefonni qo'yib etdim. Ammo o'zimga nemishqa u qizning ismini so'ramaysan? Aksi yaxshi musulmon, balkim u musulmon qizdir deydim. Oxiri men qayta telefon qildim. Hurmatli o'qirman. Men bu asarda bir necha odamni aynan tasvirlashni loyiq topdim. Birinchi, bular mening eng jafoliq kunlardagi safardoshlarim. Ikkinchi, ularning hilham hayotlari. Bu asarni o'qib, haqiqat so'zlarimga guvohlik bo'lish uchun, agar men unutib qilib, xato so'zlab qolsam, tuzitib berish uchun. Mana bu qiz dal shu shaxsning biri edi. U qizmo tog'dan yinib ikkinchi qitim hijrat qilgan. O'zi yolg'iz vatandan hijrat qilib kelgan edi. Biz so'zimizga qaytib kelaylik. U qiz telefonni oldi. "Akangiz qachon keladi?" dedim. Ondan uni birdam gapga silib, oxir u qizning undidor aloqasini oldi. Keyin biz bir necha qitim telefon orqali so'zlashib, men u qizning rasmini ko'rdim. U qiz rasmda Qur'on o'qib turgan edi. Men qat'iy niyatda bu qiz bilan to'y qilmoqchi bo'ldim. Biz telefon orqali tanishib bir hafta bo'lganda, u qiz Aqsuga to'y qilib ketgan qo'shkizak otisini yo'qlab beribdi. Men ko'rliq xizmat bilan kelgan edim. Biz ko'rishadigan bo'lib, u qiz uyga qaytgach ko'rilda tushib mangdigan bo'ldi. Men ko'rilning uzun yo'lliq soy bekitida saqlab turadigan bo'ldim. U qiz yetib keldi. U to'limi oddiy kiyinib olgan, tartinchoq, hijobli qiz edi. Menga qarashqimi petin olmay, keynini qilib turdi. Men shu yerdan ilib kelgan bir tal kichik oltin uzukni tanglab, "Biz to'y qilaylik" deb to'y taklifini qo'ydim. U qizning nima deganini bilamsiz? Men tex kichik, keyinchi bir gap bo'lsin. Texim qiziq. Men bo'lsam, men oilangizga elchi avatiman. Inshaalloh biz yaqinda to'y qilamiz dedim. Rost degandek, mening haramda o'qigan ahli ilm do'stim bor edi. Shuni elchi qilib avatdim. Qizning oilasimi qo'shildi. Allohning irodasi bilan men shu telefonni ko'rishgan kundan 20 kun o'tganda u qiz bilan Shoh O'rda tez tomoqxonasida to'y qildim. To'yimni butunlay islomiy tus olgan shaklda o'tkazdim. To'yimga men ilgari ozg'unlikda birga o'ynab yurgan eng yaqin do'stlarimni chaqirmagan edim. Ammo to'rda tanishgan, biroq qitimni ko'rishib boqmagan qori, ahli ilm bolalarini chaqirgan edim. Ularning hammasi keldi. To'yim nihoyat ko'ngillik bo'ldi. U mening islomdan lazzat ilayotgan vaqtlarim edi. Buni cho'qim deyishga to'g'ri keladi. Men texi buningdan 1 yil burun boshqa bir qiz bilan to'y qildiganga putishib, elchilar berib, hatto to'y qildigan restorannimi putishgan edim. Ammo mening hakavrliqim to'y qilmoqchi bo'lgan qizning otasining davxoliq sababidan bizning to'yimiz buzilib ketgan edi. Endi o'ylab baqsam, asli Alloh taolo men restoranchi to'y emas, balki musulmoncha to'yni iroda qilgan ekan. So'zimga qaytib kelsam, mening shu vaqtda ko'rlada qilayotgan cho'ng bir xizmat ishim bor edi. Men to'ydan ilgari u qizning oilasiga bu ishlarni degan edim. Shunga men to'ydan keyin ko'rliga qaytib shirkatni boshqarishim kerak edi. Men to'ydan keyin ayolimni ilib ko'rliga bordim. Men kunduz xizmat qilsam, kechasi soat 2 gacha yeye orqali tabliğ anglaydim. Ayolim yinimga qayta kelib, "Bo'ldi endi, ati anglang, uxlayli" deydi. Men ayolimdan ko'z yoshlarimni yoshirib, "Ma'qul, az qoldi, siz yotqash turing. Men hozir borman" deydim. Ayolim meni saqlab, oxiri uxlab qolatdi. Ey do'stim, agar biz Allohning sevgisini his qilganimizda, oldimizdagi har qanday narsa oddiy bilindi ekan. Tova, shu kechalar Allohning so'zlarini anglash bilan rohat edi. Bu vaqtlarda hijrat uchun tayyorlik qilayotgan edim. Biz to'rda tanishgan bolalar bilan hijrat uchun ko'rilda jam bo'lishni qaror qilib, ko'rilda yig'ilmoqchi bo'ldik. Oldi bilan Obul Qosim, ondan uning do'sti Umar, yana bir qahramon yigit Muhammad, shijoat bilan yetishgan Mahmudjon, oxirida hozirmi hayot g'ozi bo'lib, ahdisiga vafo qilib turayotgan birodarim Arg'amcha uning kasbi edi. Biz 6 odam ko'rliq yig'ildik. Biz bir hafta maslahatlashgandan keyin jiddiy hijrat tayyorligini qildik. Biz to'rda ko'rgan xarita orqali oldi bilan Ishkirning Kunming shahriga, ondan Birma, ondan Pokiston orqali Afg'onistonga berishni qaror qildik. Bu safarimizga 7-chi bo'lib qo'shilgan kishini bilamsiz. U 7 kishidan 3 shahid bo'ldi. Biri Xitoy turmusida chet eldan qaytarilgan edi. Yana 3i hozirmi hayot. Men hikoya so'zlab bu yerga kelganda tushga oz qolgan edi. Qattiq yomg'ir yog'ib ketdi. Biz yomg'irdan panohlangudek yer izlab, yaqinli bir joyda alohida bir qoro bo'lib, u yer bir kichik oila qorosiga o'xshaydi. Uning tomlari oqsirlangan, u tarafga hech kim bormaydi.
Balkim bu saqchilarning xizmat o'rni bo'lishi mumkin deb bilatdik. Biz dal shu Qur'onning Timotida yomg'ir tushmaydigan yerda turdik. Biz allaburun suvga tushgandek ho'l bo'lib ketgan edik. Arliqda Ubul Qosim, qarindoshlar, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yomg'ir va kichik bolaning yig'i ovozi Allohni esiltidi degan va yomg'ir yoqqanda qilingan duo ijobat degan ekan. Shunga biz Allohga duo qilaylik dedi. Hammamiz qo'llarimizni ko'tarib duo qilib o'tdik. Dal shu vaqtda "Tez bo'l, hammasi ho'l bo'lib ketibdi" degan Uyg'urcha ovozni angladim. Darhol "Hey, Uyg'urcha ovoz" dedim. Davomi bor. Assalomu alaykum, hurmatli anglag'uvchilar. Tövəndə İslam Çakarları Qrupsi tərəfindən yazılğan Soğuq Bileyzik namlıq əsərini oxuşunu davamlaşdırırıq. 5-ci qism. Mən yenə anladım. Bu yerdə Uyğur bar oxşaydı. Desəm, ular bir-biriga "Sən anladınmı?" deb so'rashdi. "Yo'q, anlamadım" deyishdi. Ular menga qarab, "Biz hech narsa anlamadıq" dedi. Bu gapni anglab bakla achchig'im keldi. Chunki men rostla anglagan edim. Ammo qandaqsigi bu yerda Uyg'ur bo'lsin. Bar desakmi ular nada? Ajoyib ish. Mening anglag'inim nima ovoz emsa? Kallamda ko'p savollar tug'ildi. Bir ozdan keyin tushlik tomoq vaqti bo'lgan edi. Qarovullar yotoq eshigini ochdi va hamma odamni "Yotoqqa kirib ketinglar" deb chaqirdi. Yotoq har holda yaxshi edi-yu, ammo sirtda yoqqan yomg'ir yog'ochlardan uchib yanil yotoqqa kiratdi. Atrofimdagi hamma odam to'limi bechora ko'rinatdi. Menmi ota-onamni, bo'libmi ayolimni bekli sig'ingan edim. Qo'rsaqlarimizmi och edi. Yeydigan narsamizmi tugagan. Atisi nima yeyishimizni qat'iy bilmaydik. Bundoq ketaversa, bu yerda och qilib o'lib ketishimiz mumkin edi. Yomg'ir shu yoqqancha dushanba, seshanba va chorshanba kunlari to'xtamay yog'di. Lekin seshanba kuni atiganda ajoyib bir mo'jizalik ish bo'ldi. Shu kun atiganda yotoq boshlig'i meni uyg'otdi. Bu vaqtda sirti yomg'ir yog'ayotqachqa hamma odam yotoqdan chiqolmay uxlayotgan bo'lib, bizmi uxlab qolib ekanmiz. Yotoq boshlig'i qo'llarida bir necha xaltada tomoq elib kelibdi. U "Muslim" deb qo'llaridagi tomoqni qo'yib qo'yib ketib qoldi. Men hayron bo'lib tomoqni ochdim. Texmi hayron qolarlik yeri shuki, u tomoq 3 kishilik bo'lib, xaltaliq sut, mayda pishirilgan bug'doy ximirdagi 6 tal quymoq edi. Oxirgi yana bir xaltaning ichidagi nima tomoq ekanligini bilamsiz? Ustiga go'sht besilgan Uyg'ur polosi ekan. Uningdan boshqa yana xili ko'p mevalarmi bor edi. Subhanalloh. Hurmatli o'qirman. Balkim siz bularga ishonmayotgansiz. To'g'ri, men ham ko'rib o'z ko'zlarimga ishonmayotman. Qattiq gangirash bilan bolalarni uyg'otdim. Ular bu tomoqlarni ko'rib hayronlikda, "Buni kim akapti?" deb so'raverdi. Men faqat bilmayman. Allohga hamdlar bo'lsin deydim. Arada Ubul Qosim, Maryam onamizga hech bir sababsiz taom va mevalarni bergan Allohning rahmati bu. Kelinglar, Allohga shukr sajdasi qilaylik dedi. Ko'zlarimdan ixtiyorsiz yoshlarni to'kkan holda sajdaga yiqildim. Ondan tomoqni yedik. Poloning ko'rinishida naq Uyg'ur polosi edi, ammo ta'mi o'xshamaydi. Uningga arabning polosiga soldigan qalampur, mixtochin va qarmut silingan bo'lib, savzini Uyg'urlar qandoq to'g'rab solsa, shundoq to'g'rab silingan edi. Men ilgari chet elliklarning oshxonasida polo yeb baqqan, ammo ular pologa hargizmi savzi solmaydi. Bu tomoqlar zodi nadin keldi degan savollar bizda bir tugum bo'lib qolgan edi. Biz 3 qoch tomoqning birini o'zimiz yeb, boshqa ikkisini yotoq boshlig'i va tarjimon, ondan yotoqning ichidagi hojatxonaning raisiga bergan edik. Ularmi xo'shal bo'lishib, xeyli ko'p odam birga yeyishdi. Bu bizga nima degan katta ne'mat, ha? Texi tunugun och qilib o'lib ketishimiz mumkin deyishgan edik. Ammo bugun yeyishimiz o'xshagan polo bo'ldi. Alloh har narsaga qodirdir. Chorshanba kuni sahardimi tunugunga o'xshash tomoq kirdi. Sirti yomg'ir yog'ayotgan edi. Bu kuni tarjimonni elib berib, yotoq boshlig'idan tomoqni kimning ekalganligini so'rdik. Men bilmayman, lekin 3 chet ellik musulmonga deb berdi. Men yomg'ir to'xtasa sirtga chiqib so'rab baqay dedi. Tushdan keyin balkim asr vaqti bo'lsa kerak, yotoq boshlig'i sirtga chiqib ketdi. U shom namoz vaqti bilan kirdi va tarjimon orqali ularning deyishicha tomoqni uzun soqolliq bir odam oshxonadan keltiribdi dedi. Men "Yo'q, u odam emas. Hargiz u odam emas" deydim ichimda. Biz bu kunlarni Qur'on o'qib, uxlab o'tkazdik. Payshanba atiganda biz sirtga chiqdik, chunki yomg'ir to'xtagan edi. Sirtga chiqishimizga oldi tarafdan egiz bo'yliq bir kishi biz tarafga qarab kelyotdi. U bekmi bastilik, soqollari uzun bo'lib, soqolning uzunligimi 2 g'erich keladi. Uchisiga oppoq kiyim kiyib olgan edi.
u kishi bizga yiroqdan kulib kelyotdi. Tova, biz bu odamga qandoqmi qaraymiz, nima dermiz? To'g'risini aytganda, bu odamning oldida yuzimizmi yo'q edi. Bu odam bizga ochiqlamasdan tamoq elib kelibdi, da'vatotdim o'zimga. U kishi oxiri yinimizga keldi. Biz kichik bolada qo'llariga esilib, "Sorry" deb yosh bilan to'lgan ko'zlarimizni ilib qochatdik. U odam ajoyib go'zal mehri bilan, "No, bu Allohning taqdiri. Sabr. Men ansari, menga duo qilinglar" deydi. Tova, mana bu islom edi. Men bilgan, men ishongan din bu edi. Men ansarlar to'g'risida kitobdan o'qigan edim. Ammo menga Allohim bu kunlarda o'z ko'zlarim bilan ko'rsatdi. Hurmatli o'qirman, keyinchi men sizga bu kishining butun ahvolini hech so'z qatmasdan va qoldirib qo'ymasdan so'zlab beraman inshaalloh. Yo'q, balkim sizga bu kishining hikoyasini boshdan boshlab so'zlab bersam texmi tushunishli bo'lar. Qani amsa saqlab beqing. U kishi bizga, "Kelinglar, tamoq yeyli. Bu sen bizga o'gitib qo'ygan sizlarning tamoqinglar. Sizlar uchun etkizib keldirdim. Asli men boshqa turmadi edim. Dushanba kuni sotqa borgan edim. Shu yerda masjiddagilar sizlarni bu yerga yo'tkiginni dedi. Shunga men bu o'ringa yo'tkilib keldim. Bu yerda sizlarning och qilishinglardan qo'rqdim. İnşallah, men yana 20 kundan keyin bu yerdan chiqib ketaman. Sizlarning ishinglarga masjid yo'l mengyotidi. Men to'laydigan jarimani pulni berib qo'ydim", dedi. Va yana, "Sizlar juma kuni sotqa borsizlar. Qo'rqmanglar. Allohga biz uchun duo qilinglar", dedi. Albatta u ansari hojim bizga turmadagi Xitoy tarjimon orqali gap qilgan edi. U kishi so'zini tugatib, "Bo'ldi qilinglar, tamoq yenglar", dedi. Biz chetdagi bekor yerni tepib o'ltirdik. Ansari hojim, "Ha, tamoqni yevilinglar", dedi. Biz "Billi yeyli" desek, "Yo'q, men ro'z tutib olgan", deydi. U dal payshanba kuni edi. Biz "Bo'ldi amsa, yeyli yeyli" desek, "Yo'q, hozir yenglar, qiziqib yevilinglar", dedi. Biroz ilgari u kishi bizning qishimizga kelganda biz chashgoh namozi uchun tahorat ilayotgan edik. Texi qo'llarimizni qurmagan edi. Bizmo "Bo'pti yeyli" deb xaltaning og'zini ichishimizga u hojim "Qo'llaringlarni yuvib yenglar", dedi. Menmi ma'qul desam bo'lmasmidi? Ammo men ko'rganingizdek biz hozir tahorat olgan, qo'limiz pokiz debdiman. U hojim, "Amsa Rasulullohning tamoqdan burun qo'linglarni yuvinglar degan so'zi uchun qo'linglarni yuvinglar, pokizlik uchun emas", dedi. Voy halimga, texi men jihad qilmoqchi bo'lgan kishi edim. Oddiy bir sunnatni ahyo qilolmagan halimga voy. Biz qattiq xijillik bilan qo'llarimizni yuvib tamoq yedik. U hojim boshqa rayonda turdi ekan. Biz o'zimizning har qanday qiyinchiligimizni demadik. Qandoqmi degili bo'lsin. Ammo bu kishi bizdan ko'p so'rab ketdi. "Qiyinchilik bormi?" Biz "Yo'q, bir qiyinchiligimiz yo'q" dedik. Lekin bu odam bekli aqlli edi. Bizdagi qichqoq va ojizlikni ko'rib bilib oldi. U odam yotoq boshlig'ini chaqirib bizga qahva berishni, pulini o'zi to'laydiganligini aytdi. Yotoq boshlig'imi, "Men bularga maxsus odam o'rinlashtirib beray" dedi. Turmada qahva pulni o'rinda ishiltilatdi. Bizga kimni o'rinlashtirib berganini bilamsiz? Dağlıq küldürgü çolpini Abdurrahim Qanni. O bizning yataqning hojatxonasining raisi bo'lib, uning chochlari, badan shakli, urug'liqi, gap qilishi, mingishlari, hatto ovozi Alloh bilan qasamki, u Uyg'urcha gap qila olsa, ras Abdurrahim Qan edi. Tova, dunyoda mushundaqmi o'xshash odam bo'lamdi. Men Abdurrahim Qanni yaqindan taniydim. Mana bizning hozirdan boshlab yetakchimiz, hojatxonning raisi bu Soltak edi. Bugun to'limi ajoyibot ishlar yuz bergan edi. Ko'nglimiz to'limi xushal edi. Shunda xushal kayfiyatlar bilan oxiri juma etigan yetib keldi. Bu turmining zulm sitamlari endi yetib kelgan edi. Juma kun etigan endi odam yorishiga sirtqa ilib chiqdi va bizni dastlabki qattiq tekshirilgan 4-darvoza oldiga ilib keldi. Bizni yalang'och qilib, inchiklab tekshirgandan keyin bizga turmining maxsus sotqa kiyib boradigan kiyimlarni kiydirdi. Ondan bo'ynimizga halqa silib, bo'ynimizni qo'llarimizga odatda itlarga bog'laydigan inchki zanjir bilan bog'lab, bizni sotqa boradigan boshqa jinoyatchilar bilan qetib qo'ydi. U halqa 20 millimetrlik temir halqa edi. Bo'ynimizdagi halqaga zanjirni o'tkazdi. Tova, bu ko'rinish kinolarda bor edi. Ammo bugun o'z ko'zimiz bilan ko'rdik. Yo'q, balki o'zimiz bog'landik. Shu kuni bu turmidan sotqa boradigan balkim 100 dan ko'proq odam ekan. 30 dak ayol kishimi bor edi. Bularmi bizga o'xshash bog'langan bo'lib, erlarining keyniga chetib qo'yilgan edi. Bu bog'langanlarning tizilish shaklini bir poyezd vagonlari desimi bo'ladi. Bizni shundoq chetib sirtqa ilib chiqdi. Turma oldida cho'ng mashina turibdi.
U mashina yizilarda kala, qo'y silib yutkaydigan mashinalar edi. Mashinaning to'chay atrofi baldoq-baldoq reshitki bilan to'salgan edi. Hamma odamni bu mashinaga chiqardi. Biz bog'liqlik bo'lg'achqa to'limi qulaysiz edi. Ammo nima amal? Mashina odamlarning yarimi chiqmasdan to'shib ketgan edi. Ammo soqchilar hamma odamni mashinaga patquzdi. Keyin bizning atrofimizda moto minib olgan qurolli soqchilar qo'rshigan holda yo'lga chiqdik. Balkim 2 soat ma'ngandan keyin sot maydoniga keldik. Bu yer odatdagi yizi maktablariga o'xshaydi. Biz bu yerga kelganda boshqa turmalardan kelgan jinoyatchilarmi bor bo'lib, hammasini yog'ochdan yasalgan birlik qafas uyga solaydi ekan. Bizni mashinadan tushirib, bo'ynimizga o'tkazgan zanjirni ilib o'tib, qo'llarimizdagi bog'liq zanjir bilan qafasga birdan kirgizdi. Biz kichik qafasdan o'malab o'tib, cho'ng qafasga kirdik. Bu yerga taraf-tarafdan jinoyatchilarni ilib kelayotgan edi. Soat 10 bo'lganda uning ichi odam o'ri turish mumkin bo'lmas bo'lib ketdi. Texmi chataq yeri, bu uyning ichida hojatxonasi yoki suvxonasi yo'q ekan. Bu uyning bir bo'lumida 1 metrda 1 metr keladigan yer 10 santimetr egizlikda ko'tarib qo'yilgan. Xuddi biliq ko'lchikidek bo'sh o'rin bo'lib, bu yerga odamlar kichik tarat va cho'ng tarat qiladi ekan. Hey, bu o'rin tush bo'lmasdan to'shib ketdi. Ammo odamlar to'xtamay chiqaryotdi. Soat 2 bo'lganda bu tezaklar bu uyning hamma yeriga yamrab patqoq hosil qilgan edi. Butun atrof sisiq puroq bilan to'lgan va maynat bo'lib ketgan edi. Hurmatli o'qirman, bu ishlar hargizmi uydurma emas. Dal bizlar o'z ko'zimiz bilan ko'rayotgan ishlar edi. Qandoq chididinglar demsiz. İnsan chidiy olmaydigan ish bu dunyoda yo'q ekan. Sirtda nurg'un odamlar bor edi. Ular bu mahbuslarning ota-onasi, ayoli va bolalar edi. Ularga tamoq akilatdi. Qafas ichi borgancha nacharlashib, gaz chiqishga boshladi. Biz texicha namoz o'qimagan edik. Biz sirtga qarab nimadir bir narsalarga talmuratdik. Sirtdagi u odamlarning chiroyi ota-onamizdan, do'stlarimizning chiroyini eslatdi. Hamma odamning yo'qlaydigan odami va tamoq elib yeydigan puli bor edi. Ammo bizning Allohdan boshqa hech narsamiz yo'q edi. Albatta nimalarni o'ylab, nimaga talmurayotganimizni Rabbimiz yaxshi biladi. Biz faqat Allohning irodasi yetib kelguncha oldirab qolgan edik. Asr namozning vaqti bo'lgan edi. Bizni bugun sotga olib chiqmadi. Ammo sirtda ratlik kiyingan hijoblik 3 ayol va bir necha sallik kiyib olgan shayxlar bir kimlarni saqlayotgandek turadi. Orasida bir ayolni men tonidim. Do'stlarimga "Qaranglar, heliqi ayol" deb u ayolga ishorat qilsam, u ayolmi bizga qarab illiq kuldi va yenidagi boshqalarni bizga ishorat qildi. Davomi bor. Assalomu alaykum, hurmatli anglag'uvchilar. Tövəndə İslam Çakarları Qrup tərəfindən yazılğan Soğuq Bileyzik namlıq əsərini oxuşunu davamlaşdırırıq. 6-cı qism. Biz maşinada nəhayət qısılıb uzun yol yürgəndən keyin türməyə gəldik. Türmənin qatmaqat darvazalarından ötüb, alaylı təkşürüş ornu 4-cü darvaza aldıq kelib bolğan idik. Bu yer bugün başqaça idi. Saqçılar, köndürülgən itlar, məxsus zəhərlik çekimlik tekşürdiğən bir neçə adam və başqa yardımcı cinayətçi qalçılarmı var ikən. Bu yerdə bizni tekşürüşkə başladı. Biz sotdan qaytılğan vaqtda heliqi musulmonlar bilan sözləşib turib qalğanımız üçün çetiliş növbətimiz səpnin axırına gəlgan ikən. Qarang bu hikmətni. Adamlarni bir başdan başlab tekşürdi. Biz qarab turuyotdik. Hamma jinoyatchilarning barmoqlarini bir-birlab qog'ozga bostırdı. Ondan yalang'och qilib badanlariga inchik qarab chiqishdi. Boshlari, quloqlari, hatto burun tushuklarigacha inchiklab qaradi. Texmi maziyeri maqatning ichiga inchika to'kliq, balkim 15 sm keladigan bir narsani tiqatdi. Qarmoqqa u narsa bek og'ritib o'tdigandek qiladi. To'g'ri, albatta og'riydi-da. Odamlar "Voyjon" deyishib ketadi. Taki bizga navbat kelguncha. Ayollar hammasining oldi-keyin avratlarini shundoq tekshirdi. Biz rostliq qo'rqdik. Balki men bekroq qo'rqqan bo'lishim mumkin. Navbat bizga kelgan edi. Oldi tarafdan bizning Xitoy tarjimonimiz bir narsalarni deb yinimizga keldi va "Sizlar bu yerda turib turinglar" dedi. Allohga hamdlar bo'lsin. Bizni bir chet turg'izib qo'yib, boshqalarni tekshirdi. Tekshirilib bo'lganlar ichiga haydilib ketayotdi. Endi biz uchimiz qolgan edik. Biz bek qo'rqib ketgachkimi, qo'rqinchimiz chiroyimizga chiqib qolgan bo'lsa kerak. Saqchilar qo'rqma deydi. Ondan tarjimon saqchi va yatoq boshliq yinimizga keldi. Ular birdam so'zlashgandan keyin "Sizlar har juma kuni sotqa borsizlar. Sizlarni biz bilamiz. Sizlar zaharga aralashmaysizlar. Ammo boshqa jinoyatchilarga yordam qilib, zahar ilib kirmasliginglar kerak. Shundalar biz sizlarni bundan keyin bundoq tekshirmaymiz" dedi. Ya Alloh, bizga yordam qilgan Allohga hamdlar bo'lsin.
Biz yana yig'ladik. Albatta bu xushallik yig'isi edi. Biz hozirgacha namoz o'qiy olmadik. Bundan keyin sotqa borganda namoz kiyimlarimizni ilib olsak bo'lamdi, dedim. Va so'zimga ulapla, sot maydonida namoz o'qishga yer bergan bo'lsa, dedim. Men so'zlashib baqay, dedi saqchi boshlig'i. Bizni yotoqqa ilib mangdi. Biz mengavatqach yerda ancha-muncha qon yo'qib turganligini ko'rdik. Tova, bu rahimsiz kofirlar og'riq ayollarga rahim qilmabdi-da, deydim ichimda. Turmaning ho'ylisiga kirgandan keyin biz yuyinish ko'lchikida yuyindik. U vaqtda xubtan vaqti bo'lgan edi. Keynimizdan saqchilar musulmonlar bergan tamoqni ilib kiribdi. Yotoq boshlig'i keynimizdan kirib, "Bu tamoqni saqlab yanglar, boshqalarga bermanglar. Yana bir juma kunigacha qiynalib qolasizlar", dedi. Bu tamoq rostini 7 kunga tayyorlangandek ko'p edi. Biz tamoq yeb bo'lib, bugungi qazo bo'lgan namozni o'qidik. Keyingi kecha davomli boshda so'zlab o'tgandek o'tdi. Ertasi biz sirtqa chiqib, u yoq bu yoqqa qarab beqib, o'rnimizga ketmoqchi bo'ldik. Ammo mening qalbimda bu yerda boshqa Uyg'urlar bor degan tuyg'u bor edi. Chunki men 2 qitim Uyg'urcha ovozni anglagan edim. Biz doim o'ltiradigan yerimizga kelib o'ltirdik. Hozir biz bu turmaga xeyli ko'ni bo'lib qolgan edik. Hamma odam bizni to'naydi. Bu yerda bizga biroz qo'pollik qilib boqmadi. Men bolalarga so'zlab kelgan yerdan hikoyamni boshladim. Vatan. Biz oltimiz ichkirga 2dan mengib Kunming shahridagi Rongye degan yerda jam bo'lishni maslahatlashgandan keyin oldida 2 qarindishim mengib ketdi. Ondan yana 2 qarindishim uy ximir turchida maxsus yoqtirgan girdin elib ularmi mangdi. Endi yana ikkimiz qolgan edik. Toki biz mangdigan shu kungacha men ayolimga bu ishlarni demagan edim. Chunki mening maqsadim ayolimni qo'yib keyin elib chiqib ketish edi. Agar ayolim pasport olaman desa, bir haftada pasportni ola oladi. Chunki Urumchida pasport elish oson edi. Ammo bizning hijrat yo'limiz noma'lum edi. Uning ustiga yo'l tog'liq, bakli jafoliq. Shun uning men bilan jafo tortishni xohlamaydim. Boshqa qarindoshlarim yengimizni ilib olsizlar deb ko'p maslahat bergan bo'lsa-mo, men qo'yib menishni qaror qilgan edim. Biz yo'lga chiqadigan kuni ayolimga hamma ishni aytdim. Shu vaqtda biz to'y qilg'ili endi 40 kun bo'lgan edi. Ayolimning ota-onasi bizning hijrat qilishimizga hargiz unumaydi. Ammo ayolim masjidga yotliq bo'lgan. Er qayerda bo'lsa, ayolmi shu yerda bo'ladi. Siz qayerga borsangiz, men shu yerga borman dedi. Men qilib qiling desam, zodi unumadi. Emsi jafo tortsangiz, menga malomat qilmaysiz dedim. U albatta dedi. Haqiqatanmi u degan gapida oxirgacha turib biror qitimni qaqshimigan edi. Shu kuni tushdan keyin uchimiz poyezd orqali yo'lga chiqdik. Mening vatanda qilayotgan cho'ng bir qurilish ishim bo'lib, 3 yil bo'lgan qurilish edi. Balkim yana 1 yilda bitib bo'ladi. Men menishdan burun shirkat va qurilishning ishlarini heliq taqvodor ukamga topshirib qo'ygan edim. Mana bu hijrat hayotimda Alloh uchun qilgan tunji hijratim edi. Biz poyezd va mashina orqali Kunming shahriga keldik. U yerdan oldimizdagi xilvat o'rmonlikdan kesib o'tish uchun lozim deb qaragan ba'zi narsalarni oldik. Bizning oldimizda mangan ba'zi bolalar bilan Kunmingda uchrashdik. Biz boshda mangan bolalarning yo'l boshlashida Xitoy chegarasining eng oxirgi mashina baralaydigan yeriga keldik. Bu yerda bir kun turgandan keyin oldimizda ko'rinib turgan taqqa chiqishimiz kerak edi. Bu vaqtda 7 odam to'liq jamlanib bo'lgan edi. Oramizdagi shijoatli yigit tog'ning ma'lum bir yeriga olib qo'ya oladigan kiroliq motorni tepibdi. Bu yaxshi ish edi. Bizning yuk taqlarimiz ko'p. Hammamizda xuddi urushga mangan Amerika askarlarining somka jabduqlaridek narsalarimiz jiq edi. Biz oldimizdagi tog'da 5 kun yo'l mansaq, bir mig'i o'tib ketalaydiganligimizni xarita orqali jazm qilgan edik. Tog'ning ichiga kirdik. Bundaq tog'lar mencha vatanda yo'q. Bugun taqqa bir kun yamishib chiqsak, ertasi tog'dan keyni tarafga yana bir kun serilib tushdik. O'rmon nihoyat quyuq bo'lib, ba'zi yerlardan biror mushukmi o'tolmaydigan quyuq o'rmonlik bor edi. Biz mushundaq necha kun mangdik. Aramızda ba'zi bolalarning putlarini oyoq qistab qonitib etgan edi. Ilib olgan yemekliklarimi borgancha azlab ketdi. Biz tayyorlab olgan so'qmoq narsalarimi buzilib sesidi. Yeyish mumkin bo'lmag'achqa tashlab etdik. Shu menishimizda balkim 10 kun bo'lgan bo'lishi mumkin. Bizda bir necha ko'kirib qolgan nondan boshqa narsa tugidi. Biz oldimizga nima uchursa shuni tutib yeyli deyishdik. Ammo cho'ng yilon qasirqidan boshqa hech narsa uchirmadi. Ayolim yeydigan tuzuk narsa bo'lmag'achqa bekla ojizlab ketgan edi. Bir kun atiganda 2 tog' uchrashgan kichik suv bor orliqda to'xtadik va shu yerda dam oldik. Orada biraylan, "Bugun Qurbon hayit qarindoshlar, hayitinglarga muborak bo'lsin" dedi. Obul Qosim o'rnidan turib, "Men yaqin atrofda yeydigan narsa bo'lsa izlab baqay" deb ketib, xili bir vaqtdan keyin cho'ngliqqa qo'noqdek keldigan bir kichik qizil meva tepib keldi.
va buni yengam yesin dedi. Mana bu bizning qurbonlik rizqimiz edi. Ayolim, jiqroq aytganmay degach xushal bo'lib yedi. Obul Qosim, shu shaxti bari bir tall ekan dedi. Bechora ukam o'z yemay ekaptikan. Biz yana ilgirilishimiz kerak edi. Ertasi biz to'limi bo'shishib ketgan edik. Qo'llarimizni tuzuk kuchmi qolmagan edi. Biz shu holatni mengab bir yerga keldik. Bu yerda ko'p tiyinlar bor ekan. Biz tutmoqchi bo'lib, yarim kun qo'lgan bo'lsaqmi, tutolmay borgancha holsizlanib ketdik. Oxirgi ko'kirib qolgan bir non qolgan edi. Ayolim bekli bo'shishib ketdi. Bechoraning mang'udek holim qolmagan edi. Men nonni avaylab kesib, uningga bermoqchi bo'ldim. Ammo u nonni qat'iy yegil unmadi. Non obdalli ko'kirib ketgan edi. Ammo yeyish kerak. Men yeyishga zo'rlab yalvurdim. Chunki uning bu yerda vafot etishidan ansiraydim. Oxir amal bo'lmay qattiq muomala bilan uni nonni yeyishga zo'rildim. U yana unmadi. Boshqa qarindoshlarim ham yeyishga undidi. Hammamiz bekli ansirab qoldik. Men bolalarning oldida ayolimga nonni yegin, cho'qim yeysan deb qo'pollik qilib azor berdim. Bechora bekli yig'lab ketdi. Chunki uni boshqalarning oldida, qarmoqqa uning nonni chaynig'idek holimi yo'q edi. Texi men bilmaydigan yana bir ish bo'lib, ayolim homildor ekan. Shunga u qattiq beorom bo'lib o'tibdi ekan. Oxiri bolamizmi tushib ketdi. Hurmatli o'qirman. Balkim bu asarni shu ayol ham o'qiyotgan bo'lishi mumkin. Shunga men o'z vaqtida 5 odamning oldida shu ayol qattiq azor berganim uchun barliq o'qirmanlar oldida u ayoldan kechirim so'ramoqchiman. Agar bu asar sizga yetgan bo'lsa, sizga deydiganim, meni kechiring. Sizdan asli 100 tirani kechirim so'ramoqchi edim. Ammo bu hayotda mumkin bo'lmadi. Alloh taolo sizga baxt ato qilsin. Oilangizni haqiqiy islom oilasidan qilsin. Yo'ldishingizga sodiq bo'lg'aysiz. O'g'lingiz islom olimlarining shirlari, qizlaringiz hayoliq hamshirlardan bo'lg'ay. Endi so'zimizga qaytib kelaydi. Bolalar bilan davomli oldimizga ilgirlashga plan tuzdik. Bizda boshqa imkonmi yo'q edi. Toki jon chiqicha cho'qim oldiga menishimiz kerak edi. Ayolim mang'almadi. Biz bolalar bilan o'rmonning shoxlarida zambil yasab ayolimni silib ko'tirdik. Ammo qarg'a kelmadi. Taqqa chiqmoqchi bo'lsak serilib ketdi. Oxir men muramga ilib yudib oldiga ilgirladik. Keyin kichik bir o'ltirg'idek yerni topdik. Shu yerda Obul Qosim, aka, bundaq maqsaq hammamiz halok bo'lishimiz mumkin. Biz yiltiz yap bo'lsimi, aramizdan 2 odam hamma narsani qo'yib oldiga berib baqaydi. Yeydigan narsa yoki birak kent bormi izlab baqaydi dedi. Biz buningga qo'shilib 2 odamni yo'lga solmoqchi bo'ldik. Ular, agar 2 kungacha qaytib kelmasak, sizlar meniveringlar deyishdi. Oradan 2 kun o'tdi. Ular qaytib kelmadi. Biz yemeklik tugab ketib, nimalarni yedik, bular toza esimda qolmabdi. Biz tog'da taxminan 17 kun turdik. Bu jarayonda Alloh bizni yomg'irda qo'ymadi. Tog'ning kechasi bek sovuq, kunduzi issiq bo'ladi. Yotqidek yer topa olsak, chidir bor edi. 2 dan bo'lib shuningda yotdik. Tog'da o'tin kangri edi. O kunlarni bekmi sig'inaman. Chunki jafoliq bo'lsa-mu bo'shang emasdik. Hammamiz irodalik edik. Ham jafo tortishga arziydi. Biz bu tog'da ko'p narsalarni o'rgangan edik. Bular xabar yetkazish, qarindoshlik, ochliq sabr qilish, sovuq va yuk ko'tarish qatorliqlar edi. Normalda bizga tog'da uchrab qolgan odam bizdan qo'rqib qochadi. Biz to'liq qurollangan, ya'ni 40 sm uzunlikda pichoq va palta, xuddi Rambodekli edik. Bolalarmi bekli shijoatli edi. Davomi bor. Assalomu alaykum, hurmatli anglag'uvchilar. Tövəndə İslam Çakarları Qrupsi tərəfindən yazılğan Soğuq Bileyzik namlıq əsərini oxuşunu davamlaşdırırıq. 7-ci qism. Ballar mükəmmədi. Biz 5 adam bu yerdə məsləhətləşib, yenik nərsələrdən başqa nərsələrni bu yerdə şaxlar bilan yögəb qoyub ilgirləşə qərar qıldıq. Bəlkə 1 saat mağandan keyin mən bar gücüm bilan varqırdım. Mening ovozim sal tom, qo'polroq chiqatdi. "Obul Qosim! Obul Qosim!" deb tovladim. Hiç ovoz yo'q edi. Aramızda biraylan azon o'qiydi dedi. Men azon tovladim. Qarish tarafdan ovoz keldi. Azon anglandi. Ularmi bizni chaqirib ma'g'an ekan. Bizning azon tovlagan ovozimizni ular anglab dal shu yerda turib azon o'qibdi. Biz angladik. Biz shundoq tovlashib mengab xili uzundan keyin jam bo'ldik. Ular ojizlab o'laydi deb qopti ekan. Ko'rishib, quchoqlashib, yig'ilishib ketdik. U vaqtda ayolim sal yaxshi bo'lib qolgan edi. Bo'libmi azonni anglab, xushalligidan yaxshi bo'lib qoldi bo'lg'ay. Chunki bu bizga cho'ng umid edi. Ballar bizga yegidek biror narsa topolmabdi. Ammo oldimizdagi tog'ning keyinda bir iqim borligini, u yerda ko'p o'kuzlar bo'lib,
Ular öküzlərinin yeni tug'ilgan balalarını tutishqimi kuchi yetmaganligini, ammo yaqinning osti tarafda kichik bir kent ko'rganligini, shu yerga borsak bo'ldiganligini aytib xush xabar elib kelibdi. Endi bizga rostlinlik kuch va umid kirgan edi. Biz shu tarafga qarab maqdiq. Menga bek taslikda heliqi iqiniga kelib, hammamiz u iqinning suyida yuyingandan keyin texmi kuch kirdi. Odatdagi kiyimlarimizdan boshqani qo'yib berishni maslahatlashib, bir dona padichi ishtonning ikki putini bog'lab, qurollarni silib, iqinning ichidagi bir cho'ng toshga bog'lab qo'ydik. Keyin mahallaga qarab maqdiq. Hatto biz sakratga tushgan odamdek jon talishib aran ketib boratdik. Hech kim bilan kori yo'q edi. Hammaylar o'z holi bilan bo'ldi. Oxir uy barkentga keldik. Arlab uy tashlab bir uyga kirdik. Bu Şamdan keyin bo'lgan vaqtmikin bilmayman. U hoyliga kirib, hoylik bir ayoldan "Bu qayer? Jungumu?" desak, "Yo'q, bu Jungu emas" deydi. U ayol Xitoychini yaxshi bildi ekan. "Sizlar musulmonmi?" deb ayolimga ko'yinish bilan gap qildi. Biz "Ha" desak, u ayol "Men xristian. Biz sizlarga o'xshash bir ilohga ibodat qilamiz. Kelinglar, nima lozim" deydi. Qarasak, hoylisi cho'shqa va cho'shqining bolalari bilan to'shib ketibdi. O ayolning belkim 8 yoki 10 yoki 10dan ko'proq bolasi bor ekan. O ayol belkim 30 yoshlar atrofida edi. Biz to'xi bormi desak, "Ha, bor" dedi. Ho'ylda yig'ib qo'yilgan o'tin bilan o't qaladik. Ba'zimiz to'xini bo'g'izlab yundashqimi ulgurmay, yundimay terisini so'yabli tayyorladik. Ba'zimiz go'shtni o'tga qaqlab pishirdik. Shunday qilib, pishqinini yeb ulguratdik. Shu kuni biz yevatgan to'xi taxminan 8 atrofida edi. To'xilarmi xili cho'ng ekan. Bizden açlık emdi bisiqqan edi. Emdi Allah men yalğız musibat berish bilan sinashga boshlagan kun yetib kelgan edi. Tamoqni yeb to'ydik. Uninggacha biz bu qayer boshqa hammani so'rab bilgan edik. Asli bu yer Xitoy chegarasining teshi, birmi chegarasining ham teshi bo'lib, ikki davlatning oraliq ekan. Bu odamlar hech qaysi davlatga tava emas, hur odamlar ekan. U kishilar boshqa bir millatdan bo'lib, ismini unutib qoldim, lekin xristian ekan. Balalar bu ayoldan Xitoy chegarasi yiroqmi? Qanchalik vaqtda olib qo'ya olaysan deb so'rashga boshladi. U ayol, "Ha, yaqin, mashinada 3 soatda borg'ini bo'ladi" dedi. Biz o'tning atrofida yig'ilib o'ltirgan edik. Oldi bilan arg'amcha "Men keynimga qaytaman, bo'ldi mangmayman" dedi. Andin yana biri. Shunday qilib, men va ayolim ikkimiz qoldik. Men yo'q, men yonmayman, hargiz yonmayman. Keyniga yinish men uchun nomus. Lekin bo'pti, sizlar kassanglar ketinglar. Men ayolim bilan davomli oldimga mangaman dedim. Ular ketimiz degan bilan ketilmaydi debdi men. Chunki asosan bularda pul yo'q edi. Ammo ular qat'iy niyatga kelib tayyorlik qildi. Bo'pti, kassanglar ketinglar, meni pul deb yo'lga silib qo'ymoqchi bo'ldim. Ayolim kasal edi. Balam tushib ketib, bek ko'p qon chiqib ketgan edi. Biz yaxshiroq dori ilib, andin oldimizga qarab mengayverish uchun men va ayolim qilib qolmoqchi bo'ldik. Bizmi ketaylik desak, bir mening shahriga faqat 1 soatlik yo'l qolgan ekan. Men buncha jafo tortib qandoqmi ketaman? Ammo ayolimni biror kichik doktorxonaga aparmasam bo'lmaydi. Heliq ayolning deyishicha, biz Xitoy chegarasidan o'tsak, kichik yezi bozor bor bo'lib, u yerda kichik doktorxona borligini dedi. Shuning bilan hammamiz heliq ayolning yordam bilan kichik bir mashinaga chiqib, Xitoy chegarasiga mangdik. Balkim 3 soat yoki undan ko'proq yo'l yurgandan keyin Xitoy davlatiga kirish chegarasiga keldik. U yer ko'p harbiylar bilan muhofazat qilingan ekan. O harbiylar bizning mashinamizni to'sdi. Lekin shofir bilan biroz paranglashib, mashinaning ichiga qaramay bizni chegaradan o'tkazib etdi. Bek kech bo'lib ketganlik uchun hammamiz kichik bir mehmonxonada yotdik. Saharda bizning qarindoshlar Urumchiga qaytib ketish uchun ketib qoldi. Men va ayolim ikkimiz heliqi bizga yordam qilgan ayolning kelishini saqlab, mehmonxonada turib turdik. Chunki u ayol bolalarni nahiyaga olib qo'yish uchun ketgan edi. Kech bo'lganda u ayol keldi. Biz yana shu mehmonxonada yotdik. Men va heliq ayolimni shu yezdagi kichik doktorxonaga apardik. Doktor, qon ko'p chiqib ketibdi. Cho'qim cho'ng doktorxonaga berish kerak, bo'lmasa hayot xavf ichida dedi. Men nima qilishimni bilmadim. Oxiri heliq ayolning aloqasini yezilib, jiddiy Urumchiga qaytish uchun tayyorlik qildik. Biz mashina va aeroplan bilan yo'l minib 3 kundan keyin Urumchiga keldik. Cho'nglar bilan ko'rishib o'tgandan keyin Urumchi cho'ng bozor masjidining qiypash oldidagi tinchlik doktorxonasida bir hafta ayolimni davolatdim. Men Urumchida turvatqili taxminan 15 kun bo'lganda ikkilimizning salomatligi yaxshi bo'lib qoldi. Shu vaqtda biz hijrat uchun taxminan 1 oy Urumchidan g'oyib bo'lgan edik. Men yana hijrat uchun mengishim ham mengishdan burun ko'rliq bir berib kelishim kerak edi. Ayolim men bilan ko'rliq billi bordi.
Biz u yerda 3 kun turgandan keyin birinchi hijratga tayyorlik bitmagan ikki qarindishim izlab keldi. Shunda qilib men ular bilan birlikda hijrat qilmoqchi bo'ldim. Endi ayolim qaytib qelish kerak edi. Ammo u yana menmi borman. Siz nega borsangiz men shu yerga borman. Endi yo'l oson bo'ladi deb turib oldi. Tova, bu qizga nereden keldi buncha jasorat? Men sizga bu qizning oila sharoitini ozroq so'zlab o'tay. Bu qiz o'zi sestralik kasbini bitirgan, oilasi bekli boy bo'lib, mening bilishimcha yillik zakot puli 3 milliondan oshib ketadi. U mana mushundaq boy bir oilaning qizi edi. Oxiri ayolimning ching turib olishi bilan men va ayolim va ikki qarindishim ikkinchi hijrat tayyorligini qildik. Biz bu qitim heliq ayolning uyiga udul bormoqchi bo'lib, Urumchidan Kunmang, ondan Tianchong, ondan mashina bilan heliq nahiyaga, ondan Chigrayindagi yezg'a mangadigan bo'lib tayyorlik qildik. Lekin biz yo'lga chiqadigan kuni Urumchi aeroplan stansiyasiga manganda ayolimni tutib oldi. Kim tutib olganini bilamsiz? Yurakim qattiq og'rigan holda heliq ikki qarindishim bilan aeroplanga chiqdim. Shuni o'ylaytimki, Alloh iroda qilsa, men bordigan yerimga berib bo'lib, cho'qim sizni ekilib olaman deydim o'zimga. Biz balkim bir hafta yo'l menab Chigrayindagi yezg'a keldik. Heliq ayol bizni alg'il yo'ldishi bilan keldi. Bu qitim chegirdan mashina bilan o'tish mumkin emas ekan. Ammo bular chegirning yon tarafidagi etizliqlardan mangdirib, chegirdan o'tkizdi. Biz chegirdan o'tib, balkim bir kun mangdiqmi bilmayman, bakmi uzoqda u ayolning uyiga keldik. Endi biz hijratni nerede to'xtatgan bo'lsak, shu yerdan davom qilishimiz kerak edi. Uchimiz u ayolning uyida bir hafta turdik. Bu jarayonda ilgirki qitim heliqi yaqinda qo'yib qo'ygan narsalarni men ilib keldim. Ondan ko'pinchisini bu ayolga berdik. Bizni bu tog'dan bir mig'i o'tkazib qo'ydigan odam topolmadik. Bu jarayonda u ayolga hamma gapni dedik. Bu ayol bizga boshqa bir nahiyada chegirdan o'tkaziladigan odamlarning borligini, u yerning bexatar ekanligini dedi. Ammo bu yerdan yana Xitoy chegirasiga o'tib, ondan bir mig'i o'tishimiz kerak ekan. Biz uchimiz obdan maslahatlashgandan keyin Xitoyga qaytib heliq ayol boshlagan yo'l bo'yicha shu chegirga mangdik. Biz Xitoy ichiga kirgandan keyin vatanda Xitoy tutish buyrug'i chiqarib, shu vajidan ichkirda qochib yurgan yana bir qarindishimiz oramizdagi bir aylanga uchir qilibdi. Qarang Allohning hikmatiga. Biz chegirga yaqin bir nahiyada bir kun saqlab turdik. U do'stimiz keldi. Shunda qilib biz yana 4 odam bo'ldik. Biz 2 kun yo'l mangdikmikin bilmayman. Chegirga 5 kilometr keldigan bir kichik yezg'a keldik. U yerda bizni chegirdan o'tkazib qo'ydigan mashina izlab 3 kun turib qoldik. 4-kuni bir Xitoy bizga Xitoy chegirasidan o'tkazib qo'ydiganligini, lekin birmi chegirasidan o'tkazib qo'ya olmaydiganligini aytdi. Biz 4imiz maslahatlashib, u yerga bo'lsa-mu olib qo'ysin deyishdik. Heliq Xitoy yotoqqa sahar soat 4 keldigan bo'lib ketdi. Rost degandek u Xitoy shu vaqtda keldi. Biz Xitoydan chiqish chegirasiga 200 metr yaqinlikda soat 6 gacha saqlab turdik. Chegirda hech kim yo'q edi. Dal shu vaqtda shofir Xitoy bizni mangdirib chegirdan o'tkazdi. Biroz mang'andan keyin heliq shofir Xitoy sizlar oldinglarga menayveringlar. Soat 7 da chegirni ochdi. Shu vaqtda men mashinada kelaman deb qo'yib ketdi. Biz balkim 1 soatdan ko'proq mangdik. Bu yo'lning bir tarafi igiz tog' va o'rmon, yana bir tarafi bekli cho'nqur edi. Osti tarafda bulut ko'rinib turardi. Oxiri shofir Xitoy keldi. Biz mashinaga chiqib 1 soat yo'l mang'andan keyin uzunligi 1 kilometr keldigan bir tonilga keldik. Tonildan o'tgandan keyin bir chegirisi ko'rindi. Şoför bizni bu yerda tushirib qo'yib, keyniga qaytib ketdi. Davomi bor. Assalomu alaykum, hurmatli anglag'uvchilar. Tövəndə İslam Çakarları Qrup tərəfindən yazılған Soğuq Bileyzik namlı əsərini oxuşunu davamlaşdırırıq. 8-ci qism. Əmdi aldığımızdakı chegirdan qandaq o'timiz, buni bilmaydik. Biz xeyli uzun chegirani kuzatgandan keyin o'zaro maslahat qilishga boshladik. Bu chegirani atrofi tog'liq bo'lib, atrofda ko'p harbiy gazarmalar bor edi. Chegirning o'ng va so'l tarafi simtor bilan qo'rishalgan. Birdan-bir amal chegirdan mengib o'tish edi. Biz to'rtimiz maslahatlashib, kechida chegirdan mengib o'tishga plan tuzdik. Ondan yandagi taqqa chiqib, toki kech soat 12 bo'lg'ich saqlab, soat 12 da chegirga qarab mangdik. Chegara atrofi nihoyat jimjit edi. Mashinalarni tekshirib o'tkazadigan o'rinda faqat bir tal chiroq yiniqliq turardi. Bu yer go'yoki yo'l bo'yi joylashgan mayqachlash punktiga o'xshaydi. Biz chegara uylari joylashgan maydonning biz tarafdagi beshiga keldik. Bu yo'lning so'l tarafida bir kichik eriqchi bor ekan. Bu eriqchidan yomg'ir suvi oqadigan o'xshaydi. Eriqchida ozroq suvmi bor edi. Men hamrohlarimga, birodarlar, sizlar bu yerda meni kuzatib turinglar.
Men bu Iroqchi bilan o'milab chegirdan o tarafga o'tay. Men salomat o'tib bo'lgandan keyin ondan yana beringlar. Umi o'tib bo'lgandan keyin yana birsi o'ssin. Birdan o'tayli. Agar men tutilib qolsam, sizlar keyninglarga yinib taqqa chiqib olinglar, dedim. Biz shuningga kelishdik. Shuning bilan men o'tish uchun mangdim. Men Iroqchidan o'milgan holda olg'a ilgirladim. Men shu o'milganimcha oxirgi nuqtaga kelganda Iroqchi tugab qoldi. Chunki bu joy cho'ng yo'ldan chegara tekshirish o'rniga kirish eg'iz ekan. Bu tarafga o'tishga qat'iy amal bo'lmadi. Qanday qilish kerak? Azroq o'ylangandan keyin bu atrofning qorong'uligidan foydalanib, tavakkul qilish qaroriga keldim. Balki meni hech kim ko'rmasligi mumkin deb o'yladim-da, Iroqchidan chiqib nihoyat tez oldi tarafga qarab yugurdim. To'lim afsus, atrofda nurg'un chiroqlar yinib, g'at-g'at qilib, signallar chiqarib ketdi. Men davomli oldimga qarab yugurdim. Ular o'q otdi. Balkim 3 pay yoki uningdanmi ko'p. Bu jiddiychilikda aniq bilmadim. Men xuddi kinolardagidek yerga yiqildim. Chegara qaravullari meni qorshab tutdi. Turmudoshlar bilan mana shunday hikoya so'zlashib 6 kunni o'tkazdik. Payshanba kuni tushdan keyin "At sotqa borsizlar" deb tarjimon kelibdi. Bizmi shunga tayyorlik qilib kash qildik. At atiganda bizni o'tganda tekshirgan yerga olib, bizdan boshqa hamma odamni oldingi qitim tekshirgandek tekshirdi. Allohga hamdlar bo'lsin-ki, bizning ishtinimizni soldirmadi. Biz oldingi qitimlikdek bog'lanib sotqa keldik. Sot maydonida bizni kichikroq ayrim qafasli qumga solab qo'yishdi. Bu yerda faqat uchimizla bor edik. Tush bo'lay deganda heliq musulmonlar tahorat oldiganga suv va yeydigan tomoq hamda joy namoz ekapti. Demak, Alloh bizning barcha qiyinchiliklarimizni endi ko'tarib o'tgan edi. Biz xotirjam namoz o'qib, tomoqni yeb sotni saqildik. Ammo bizni sotga chaqirmadi. Kechdi qaytadiğanda biz balkim xeyli uzun vaqtgacha mushundaq har juma sotga kelishimizning mumkinligini, ammo masjiddan bizning qutulishimiz uchun advokat taklif qilib yo'l mengayotganligini bildik. U musulmonlar ko'p tomoqlarni ekapti. Biz bu kishilardan qattiq mamnun bo'lgan holda turmaga qaytdik. Kechtimi turmada bizni tekshirmadi. Endi bizning tekshirilish va tomoq masalasimiz hal bo'lgan edi. Ammo bizni qichqoq bekli ig'irlashib ketdi. Biz bu shanba, yakshanba kunlarini turmada boshqa ishlar bilan o'tkazdik. Biz amal topalsak boshqa yotoqqa olmishayli deb izdandik. Dushanba atigan yana turma saqchilari bilan turma boshliqqa kirib jinoyatchilarga so'z qildi. Biz gapitugiga saqlab turib, ondan gap qilayli deyishib tursak, boshliq kafir gapining oxirida bizni bugun tushda boshqa yerga yutkab qo'ydiganligini uqtirdi. Endi nagmi boramiz deb andisha va g'am bilan tush bo'lishni kutdik. Tushdan keyin bo'lganda tarjimon kelibdi. Sizlarni alohida rayonga yutkaydi ekan. U yer bek yaxshi. Ichida telefon bor. Tomoqni o'zi etib yeydi. Texi har bir odam bir yotoqda o'zi yolg'iz turdi. Ichida televizor bor deb danglab ketdi. Biz bu shu gaplar rasmidi deb o'ylashdik. Qorong'i tushganda bizni heliq turmi hovlisidagi oqtamli qo'rg'o ilib keldi. Tova, bu yer rasmli bir xizmat o'rni o'xshaydi. Bizni akirib kichik bir uyga solab qo'yishdi. Bu uyda ya suv, ya o'birni yo'q edi. Yotoq bekmi kichik, 3 odam yetishga qiyin edi. Biz o'ltirib uxlashga majbur bo'ldik. Kechi bekmi uzun edi. Tarat qistab bearam qilyotdi. Bo'libmi cho'ng tarat. Bugun kecha yotoq gaz bilan to'ldi. Nima amal? Bir-birimizga nimishqimi biz olmishimiz degandimiz deb ketdik. Ammo biz yana aldirab qolgan edik. Atsi nim bo'lishini bilmaydik. Bomdod namozini tayammum qilib o'qib bo'lib tursak, olam endi yo'rishiga yotoq ishkini ichib, sirtqa chiqib turinglar dedi. Biz yotoqni tozalaymiz dedik va yotoqni tozalab o'tib, biz bundan keyin bu yotoqda turamdik desak, ha dedi. Va uchimizga suv oldigan kichikroq bir chilak va tarat qildiganga kichik 3 tal chini berdi. Biz turmaning bu kichik hovlisiga chiqqandan keyin atrofni kuzatdik. Bu hovlining ichida 2 hovli bo'lib, biri biz turgan hovli edi. Bu hovli bo'lsa, yana bir hovlining kamirdagi odamlarning narsalarini qo'ydigan iskilat ekan. Yana bir hovli bo'lsa, alohida jinoyatchilar yotadigan kamirlar ekan. Bularning kamirlarining ishga taqalmaydi ekan. Rost degandek bu yotoqlar bek nochi edi. Balkim kichik mehmonxona desakmi bo'ladi. Bu yerda 4 kamir bo'lib, birinchi yotoqdagi kishi birmi davlatining poytaxtidagi Yangol mehmonxonasining xo'jayini Ali musulmon edi. Ikkinchi yotoqdagi kishi Budda dini raisi bosh rohib edi. Uchinchi yotoqdagi bo'lsa, u cho'ng bir amaldor ekan. Bu aniq ismli qolmabdi. To'rtinchi yotoqdagining kimligini bilamsiz? Bu yotoqdagilar sotga ketibdi ekan, shunga odam yo'q edi. Bizga heliqi Ali degan odam alohida ko'inib, o'zining narsa kerak iskilatini ko'rsatib qo'ydi va xohlagancha narsalarni ilib yangla dedi. Bu iskilat kichik bir talla bozori o'xshaydi.
Tova, bu türmü mü? Dep kaldık. Tex çoğun hoyluda tik-tak top ve basketbol bar idi. Texim obdan yere maxsus namaz okup Kur'an okuydigan orun mu bar iken? Bu yerni mundaq aytganda kichik mahalla öylari deyishki bo'latdi. Bu hoyluga sirtdan boshqalar kirenmeydi, lekin ichidagilar sirtqa chiqa oladi ekan. Bizni sot ichib bo'lguncha sirtqa chiqmaysizlar dedi. Kech bo'ldi. Ular bizni kichik yotoqqa shom namozini o'qib bo'lgandan keyin solab bomdod namozidan keyinla sirtqa chiqarib o'tadi. Ertesi saharda biz sirtqa chiqqandan keyin yuyinayli deb ko'lchak iniga kelsak, odamlar yuyinib o'tibdi. Aran ikki odam, chunki bu rayonda hech narsaga cheklimi yo'q edi. Tova, bu yuyinayotganlarning kimligini bilamsiz? Men ko'zlarimga ishonmay qoldim. Uyg'ur. Ular Uyg'ur edi. Ular meni ko'rib bakmi xushal bo'ldimi? Ismimni chaqirib ketdi. Yenimizga nihoyat xushal hülpit keldi. Biz birdan paranglashib, yotoqda kim bor? Sizlar qancha odam? Kimlar deganlarni so'rashib, hammamiz bir yerga yig'ildik. Alloh shukri, endi biz bir jamoat bo'lgan edik. Men sabdoshlarimizni oxir topgan edim. Endi ko'nglim azroq xotirjam bo'lgan edi. Qashki turmi bo'lsinmi? Biz oltimiz mana bu hoylada jam bo'ldik. Oldi bilan men bularni sizga tanishtiray. Ikki kishi men bilan 3-qitimni hijrat qilgan qarindoshlarim. Bu hoylada uchrashgan 3 qarindishim bo'lsa, mening 2-qitimga hijratda billa hijrat qilgan 3 qarindoshlarim bo'lib, agar Alloh xolisa, bularning menga deb bergan o'zlarining iymon va hijrat tarixini bu asarning 3-bo'limida anglagan bo'yicha so'zlab beraman. Amaliyotda bularning Alloh yo'lida tortgan musibatlari, to'lagan badallari meningkidan nechasi ko'p ekan. Biz bo'lgan ishlarni qisqa qilib deyishgandan keyin o'zaro mungdashdik. Ularning yotqi bekmuni o'chgan. Ularga texi sotdan hukm kelmabdi. Bular har 15 kunda bir sotqa chiqilgan bo'lib, turmaga kelganda bu hoyliq ekiribdi ekan. Keyin heliqi Ali musulmon yordam qilib, barliq chiqimlarini o'z ustiga olibdi. Biz bular bilan birer hafta paranglashib, bu jarayonda bir qitim sotqimi berib keldik. Sot oldingi qitimnikiga o'xshash bo'ldi. Bir kun ballar deyishdi. Biz har kun bir suhbat o'rinlashtiraylik. Ondan biz oltimiz maslahatlashib tushdan burun bir-birlab o'zimizning tarixini, tushdan keyin diniy da'vat va Qur'on dars qilishga birlikka keldik. Aramizda bir qori bola bor edi. U Qur'on dars berishga mas'ul bo'ldi. Yoshqi cho'ngroq akamiz bizga o'zining bilishicha tavhid darsini so'zlab beradigan bo'ldi. Keyin boshqa hammamiz o'zining iymon va hijrat tarixini so'zlaydigan bo'ldik. Tarix so'zlashda Obul Qosimning talab qilishi bilan oldida men boshlab hiliqi 2-hijratda tutilgan degan yerdan boshlab so'zlab berishga taklif qilindim. Boshqa bolalarmi to'g'ri qandoq bo'ldi, silini tutib olgan edi deyishdi. Men bo'ladi, undaqda atidan boshlab so'zlab beray dedim. Chunki bugun peshin namoziga oz qolgan edi. Biz birlikda hammamiz jamoat bo'lib namoz o'qidik. Peshin namozdan keyin cho'ng akamiz qalblarimizga zodi yezib olmasak bo'lmaydigan mana bu shirin so'zlarni hasal aralash ig'izdan to'kishga boshladi. Aziz qarindoshlar, uzundan beri yaxshi turdinglarmi? Biz bo'lsak mehribon Allohning rahmati va mag'firati bilan salomat turibmiz. Har vaqt, har doim mehribon Alloh bizlar bilan billa butun dunyo kofirlari bizlarga suiqasd qilishni o'ylaydi va hozirgacha qo'ldan kelgan barliq suiqasdlarni qilyotdi. Lekin shuni unutib qolmasligimiz kerakki, kofirlar faqat mehribon Allohning iroda qilganidan boshqa hech qanday ziyon zahmat yetkazolmaydi. Mehribon Alloh bizlarga saqlashda va yordam qilishda o'zi xolig'ini qiladi. Hozir bizning birdan-bir qiladigan ishimiz duo va sabr. To'g'ri qarindoshlar, bizning hammamizning qalbi sunuq, qon yig'layotimiz. Balkim uzun yetiverganligimiz uchun hargizmi qayg'urishga bo'lmaydi. Balki biz bu zindonlarda turayotganlarimiz mehribon Allohning nazarida eng yaxshi bo'lishimiz mumkin. Lekin aziz birodarlarimga demoqchi bo'lganim, bu zindon yetiversak to'g'ri demoqchi emas. To'g'ri, har inson o'z qalbida nima uchun yetiveramiz, nimishqa buncha musibat kelaverdi deb o'ylashi mumkin. Lekin bu sinoq olamlarning parvardigori faqat va faqat bir Alloh tarafdan bizlarga va dinimizni ching tutib maqaman degan haqiqiy mu'minlarga berilgan sinoqdir. Mehribon Alloh bu sinoqni hamma bandalarga bermaydi. Faqat o'zi yaxshi ko'rgan bandalarga berdi. Buyuk Alloh o'zining ulug' hikmati bilan eng go'zal inson Yusuf alayhisalomni ham zindonlarga tashlab yetishtirgan. Yusuf alayhisalomning zindondan chiqdiganda turmudosh do'stlariga qilgan bu so'zlarini sizlarga eslataman. Turma tiriklarning qabrisi, qayg'u hasrat jamgohi, do'stlar uchun tajriba va o'zini tunish o'rnidir. Turma gunohkorlar uchun pushaymon makonidir. Do'stlarimiz turmaning ig'ir kishanlari ostida ruhlarini quvvatlab tavlaydi va bu makonda pishib yetildi. Ammo bu yerda mangu turib qilishi notayin.
Canım qarindoshlar, biz hammamiz birlikda sabr qilayli. O'zaro inoq ittifoq o'tayli. O'zaro jinim qarindishim deb o'tayli. O'zaro yaxshi ko'rishayli. Lekin shuni qisqacha aytib qo'yayki, sen kim, men kim deydigan, sen nalik, men bu yerlik deydigan gapni unutib ketayli. Biz millatchi emasmiz. Biz Alloh uchun bir ish qiladi ekanmiz. Sen buni qiladi ekansan, men ma'ni qilaman deydigan o'zaro dushmanlik qilmayli. Uzundan beri bizni ko'p seg'indinglar. Bizni asladinglar. Alloh sizlarni unutmadi, ham unutmaydi. Lekin biz qarindoshlarimizni yordamsiz tashlab qo'ydik. Mehribon Alloh bizlarning sizlarni oldinglarda xatoligimiz bo'lsa, Alloh o'z rahmati bilan kechirversin. Amin. Sizlarmi kechirib o'tgaysizlar. Oxirda deydiganim, islomni biz oliy qilolmasligimiz mumkin. Lekin biz islomni oliy qilish uchun kurash qilishga buyurildik. Shunga biz islomni oliy qilish uchun bir kishilik majburiyatimizni ado qilishimiz kerak. Biz Turkistonni ozod qilolmasligimiz mumkin. Lekin Turkistonda musulmonlar zolim Xitoy tarafidan azob chekayotganlik uchun o'zimizning diniy mas'uliyatini ado qilib, Turkiston musulmonlarini ozod qilish uchun qila oladiganlarimizning hammani islomga to'g'ri bo'lgan usulda qilishga tirishishimiz kerak. Bizning maqsadimiz faqat Uyg'urlarni zulmdan qutqizish emas, balkim islom ummatining bir partisi bo'lgan Uyg'ur musulmon bo'lganlik uchun zulmdan qutuldirish va o'zimizdagi iqtidorni sarf qilishimiz kerak. Bizdagi tirishchanlik va kurash Uyg'urlarni qutuldirish yoki Turkistonni ozod qilish bilan to'xtab qolmaydi. Balki Allohning barcha buyruqlariga toqatning yetishicha itoat qilish bilan bo'ladi inshaalloh. Shunga biz hozir eng cho'ng qurol yanili sabrni lozim tutishimiz kerak. Sabr, sabr, sabrning ustiga sabr. O qarindishimizdan qilgan tatliq so'zlaridan esimda va qalbimda qolgani faqatli bu. O gaplarni tugatdi. Hammamiz bir xil ruhliq, texmi irodalik bo'lib qolgan edik. Keyin hammamiz Qur'on darsi bilan mashg'ul bo'ldik. Kechda biz oltimiz o'z yotoqlarimizga kirib ketdik. Atigan tarix so'zlash menga kelgan edi. Men dal ikkinchi qitim birma chegirisidan men o'q etib tutgan yerdan boshildim. Yeliqi uchaylan oldirab, "Qandoq bo'ldiras? Biz sizdan keydingizda qarab turdik. Sizga o'q atqanti. Keyin siz yiqilib tushdingiz. Biz sizni shahid bo'ldi deb o'yladik. Keyin biz keynimiz kiyinib asta taqqa chiqib olgan edik" dedi. Men so'zimni dal ikkinchi qitim birma chegirisidan men o'q etib tutgan yerdan boshildim. Ular meni tutgandan keyin ishxonasiga olib birdam urdi. Keyin yinimni aqtirib tiqib qo'ygan 5000 qo'y puldan boshqa pullarni tepib ilib oldi. Ondan kimni tepib, bu junguliqkan deb barmoqlarimni bostirib rasmga tortib oldi. Keyin ko'p yerga telefon qilib, "Tang so'zilay" deganda ikki harbiy kosay miltiqlarini tanglab, meni Xitoy chegarasiga ilib mangdi. Bu ko'rinish xuddi yapon bosqinchilarda odam yo'llab mangdigan ko'rinishga o'xshaydi. Ular meni heliq cho'ng tonilgacha shundoq haydab, tonil ig'ziga kelganda, "Ket!" deb chegaradan qo'g'lab chiqardi. Men tonildan o'tib bo'lguncha odam yo'rib kun chiqqan edi. Men tonildan chiqib sizlarni qayerga ketdikin deb tog'da bir kun yo'lni kuzatdim. Ammo kech bo'lganda qo'rsiqim ichishga boshladi. Bu yerda yeydigan hech narsa bo'lmag'ach, shom namozdan keyin Xitoyga qarab mengib, bomdod namoziga oz qolganda bo'lolmay taqqa chiqib azroq dam oldim. Keyin mengib Xitoy chegarasiga oz qolganda tong yo'rib kun chiqib ketdi. Endi mansam balkim Xitoy chegara qo'g'dash soqchilari ishga tushishi mumkin deb qorong'i tushgacha yana tog'da saqlab yotdim. Ochliq bekli qistab ketdi. Ya uyqum kelmaydi, faqat holim qolmadi. Texmi chataq yeri bir temimiz suv yo'q yoki yomg'irmi yog'madi. Qorong'i tushdi. Men yana mengib asta Xitoy chegarasidan Xitoyga kirdim. Xitoy chegarasida birma odam yo'q edi. Bu yerdan oldimdagi yeziga balkim yana 5 kilometr yo'l bo'lib, tez mangmasam o'lib qolayli degan edim. Bek ustab ketganligimdan yo'lning ba'zi sal davon yerlarida yumilib ilgirladim. Yeziga balkim 1 kilometr qolganda bir motorli Xitoy arx tarafimdan keldi. To'stim, 100 qo'y pulni tanglab meni mehmonxonaga olib qo'yishni aytsam, ma'qul bo'lib meni ilib oldi. Biz birdamda yotoqqa keldik. Men yotoqni 5 kunlik ochqizdim va tayyor cho'pdan 4-5 ni chilab ichib, yotoqda shu uxlagancha 3 kecha 2 kunduz uxlabdiman. Tova, hayotimda bundoq uzun uxlab boqmagan edim. Men uyg'onganda putlarimni midrilib qolmadim. Topinim ishib ketibdi. Yo'lda yumilgan kasalarim ko'kirib yig'ir bo'lib ketibdi. Men yana bir kun yotgandan keyin telefondan keynimda qolgan 3 qarindishimni izladim. Bular to'rga chiqmabdi. Biz ilgir borgan yotoqqa berib surishtirdim, ammo topolmadim. Ularni izlab yana 2 kun turdim. Hech qanday aloqasi bo'lmadi. Hozir meni chegaradan qaytarg'ili 5 kun bo'lgan edi. Endi qanday qilishim kerak bilmaydim.
Oxiri men Urumchiga qaytishni qaror qilib, ayolimga telefon qilib uyga qaytadiganimni dedim. Men ayolimdan ayrilg'ili balkim 20 kun bo'ldimi, aniq esimda yo'q. Ayolimni tutib olgan edi. Kimning tutib olganini o'qirmanlarga demagan edim. Endi deb beray. Asli ayolimning ota-onasi mening hijrat qilganimni anglab qopti ekan. Shunga qizimizni qo'yib kessin deb dadisi aytganini saqlab turibdi. Shuning bilan ota-onasi men bilan mang'il qo'ymay tutib olgan edi. Nerede tutib oldi bek jazm qila olmadim. Ayolim mening qaytadiganimni anglab bekli xush bo'lib ketdi. Men Urumchiga qaytib kelgandan keyin uyda bir hafta turgan mezgilda keynimda qolgan 3 hamrohimni bek surishtirdim. Ammo faqatli xabar ololmadim. Davomi bor. Assalomu alaykum, hurmatli anglag'uvchilar. Tövəndə İslam Çakarları Qrupsi tərəfindən yazılған Soğuq Bilezik namlı əsərini oxuşunu davamlaşdırırıq. 9-cı qism. Şunun bilan men yana hicrat qilishni maqsad qildim. Chunki men bilan birga hicrat qilgan 3 qarindishim chigirda qolib qolgan edi. Bo'libmi eng xatarlik yeri Xitoy bilan Birmaning chigirsining orliqida. Uning ustiga ular til bilmaydi. U sabdoshlarimni u yerda tashlab qo'yib, qandoqmi uyimda xotirjam o'tirish mumkin bo'lsin. Bu namardning ishi edi. Vicdonim qattiq qiynalib-atdi. Shuning bilan ayolimga deb qo'ydimmi yoki demadimmi bu esimda qolmabdi. Ardın taxminan 2 hafta o'tdimikin, yolg'iz hech kimni demasdan hijrat qildim. Oldi bilan Xi'anga aeroplan bilan keldim. Uningdan keyin Kunmingga avtobus bilan keldim. Kunmingga kelgan kunim birinchi qatim hijratga manganda billa manganlar orasidagi Obul Qosim menga uchur qildi. Aka, siz nerede? Anglasam qaytib kelibsiz. Ba'zi ishlardan kechirim so'rayman. Siz hozir nerede? Uni qaytiriblar. Sen qayerda? Men hijrat qilib mengayotiman. Hozir ichkirda desam, u Aka, siz nerdiroq? Men nerga desangiz shu yerga boray dedi. Undaq bo'lsa hech kimga dema, o'zing yolg'iz kel. Men Kunmingda. Ammo men oldimga qarab mengayveraman. Agar taliyang bo'lsa keynimdan yetishlarsan, bo'lmay qolsa men ketaverman dedim. O shu hamon turayotgan yerdan avtobusda Urumchiga kelib, Urumchidan aeroplanga bilet topdi. Men Kunming shahrining Tianchong nayisi kelganda u keynimdan yetdi. Men Tianchong nayisida uning bilan jam bo'ldim. Shu orliqda mana oldimizda o'ltirgan Abdulaziz degan balanimi burun bek tonimaydim. Ammo 2 qatim ko'rishgan, bu meni yaxshi taniydi ekan. Bu bala menga uchur qildi. Amaliyotda bu balaning uchuri menda yo'q edi. Buning og'aynisi bor edi. U mening yaqin og'aynam. U o'zining og'aynisiga o'zining hijrat qilmoqchi bo'lganini uzundan beri so'zlab kelgan ekan. Shu kunimi yoki boshqa kunimi uqmayman. Mening og'aynam sen nerda dedi. Men chet elga mangdim. Allohga omonat, o'zingni asra, men hijrat qilaman dedim. O turib, sen yolg'izmi dedi. Ha degandim. O to'xtab tur, bir do'stim bor. İsmi Abdulaziz. O uzundan beri yo'l izlayotgan. Shuni ilib olgan. Uning bek orzusi bor edi dedi. Men undaqda uning aloqasini menga ber dedim. Keyin u men bilan aloqa qilgandan keyin Urumchiga avtobus bilan kelib, Urumchidan bevosita Kunmingga uchadigan aeroplan biletini olibdi. Ammo Allohning taqdiri, u uchadigan kuni Urumchida qattiq bo'ronli havo bo'lib, uchalmay u yerda 2 kun turib qoldi. Biz Tianchong shahrida bir kun uni saqlab turgan bo'lsak-mo, u hech uchalmadi. Shuning bilan agar taliyang bo'lsa kelarsan, taliyang bo'lmasa qolarsan. Mening birdan saqlag'uchilik ahvolim yo'q. Saqlayolmayman. Şu men chegara tarafga mang'ashtiray. Agar sen yetib kelalsan, keynimizdan kelgan dedim. Shunda qilib biz chegara tarafdagi nahiyaga keldik. Nahiyaga kelgandan keyin avtobus, mashinalar bizga qiyinchilik bo'ldimi bilmayman, bir kun to'xtab qoldik. Undan keyin chegaraga 5 kilometr yiroqlikdagi yeziga yetib keldik. Mana bu yeziga kelgan vaqtda Abdulaziz allaburun Kunmingga kelib bo'lgan edi. Shuning bilan biz buni saqlab turishga majbur bo'lib qoldik. Biz mehmonxonada 1-2 kun saqlab turish jarayonida yiliqi 3 hamrohimning izdirkini qildim. Ammo hech qanday biror xabar ololmadim. Alloh shukri Abdulazizmi yetib keldi. Endi yana 3 odam bo'ldik. Bu qitim chegirdan qandoq o'tishni, qayerdan o'tishni hammani yaxshi bilardim. Chunki ilgirki qitim u yoqdan kelguncha yoki bu yoqdan u yoqqa qaytguncha bu yerdagi odam o'tkaydigan odam bediklarining telefon nomerlarini yozib olgan edim. Shuning bilan bizni Xitoy chegarasidan o'tgandan keyin Birma chegarasidan o'tkazib qo'ya oladigan odamlarni surishtirdim. U yerda bir Xitoy chiqdi. Bu Xitoy bizni Xitoy chegarasidan salomat Birma chegarasiga olib qo'ydiganligini aytdi. Ammo Birma chegarasiga kelganda Birma chegarasidan o'tkazib qo'ya oladiganlar bilan aloqa qilishib bera oladiganligini dedi. Biz uning bilan Xitoy chegarasidan o'tib Birma chegarasiga keldik. U yerda bir oz saqlab turgandan keyin bir odam kelib bizni mashinasiga soldi. Ondan Birma chegarasidan xotirjam o'tkazdi. Biz o chegirdan o'tgandan keyin birdan bir yerda kutib turdik. Keyin bir dala mashinasi keldi. U mashina bizga "Nega borsizlar? Birmaning qaysi o'lkasiga borsizlar?" dedi.
Biz uxmaymiz, birmi tarafga boramiz dedik. Shuning bilan u mashina bizni nurg'un chegara tekshirish punktlaridan o'tkazib, bir kun yo'l mang'andan keyin bir ko'rikka keldik. Bu ko'rik chuvitilgan ekan. Bu ko'rik birmida qurolliq ichki urushlar bo'lib, ikki o'lkaning orliqini uzvitish uchun buzvitilgan ekan. Mashina bizni bu yerga elib kelganda to'xtab qoldik. Odamlar u yerdan bir arg'amchiga esilib minib o'talaydi ekan. Ammo uning u tarafidan boshqa mashina orqali yana bir miq borg'ili bo'ladi ekan. Shofer bizga bu yerdan o'tkazolmayman. Endi mushu yerda tushib qilinglar dedi. U cho'ng daryo ekan. Bu daryoga bir arg'amchi tortib qo'yilgan ekan. Biz arg'amchiga yarmishib qiyinchilikda bu daryodan o'tdik. Daryodan o'tgandan keyin bir mashina shoferga bizda pasport yo'q, bizni bexatar bir miq olib qo'ya olamsan dedik. Shofer ma'qul dedi. Biz bu mashinaga chiqib, balkim 4-5 soat yo'l mang'andan keyin bu mashina bizni ikki chaqliq motorga uchrashtirib qo'ydi. Bu motor ikki motor edi. Bir motorga bu ikkisi mindi. Yana bir motorga men mindim. Uchimiz net soat mang'inimiz esimda qolmadi. Ishqilib aytsa, biz birmining Mechina shahrining shahar o'lkasiga taxminan soat 10 lardi beribdik. Shuning bilan biz qo'sqimizning och ekanligini dedik. Bu motorchilar bizni bir oshxonaga olib qo'ydi. Qarsak bu soqollar uzun, beshida sallisi bor odam ekan. Biz uni musulmon o'xshaydi debdik. Tomoq buyurtdik. Tomoq kelgandan keyin biz qo'limizni yuvishimiz uchun bir tarafga qarsak, burni yo'g'on pilning shaklidagi but bor ekan. Biz hayron qoldik. Shuning bilan "Muslim, sen musulmonmi?" deb uniga ishorat qildik. U oshxona xo'jayini sallilik uzun soqolli odam kelib, "Yo'q, biz degan buddist. Sen musulmonmi?" dedi. Biz "Ha" desak, "Sen buni yesan bo'lmaydi. O tarafda musulmonlarning oshxonasi bor. Shu yerdan yegin" dedi. Ondan biz sirtga chiqdik. Sirtda qari odamlar bor ekan. O odamlar nihoyatim uruq, nihoyatim bechora edi. Uch chaqliq velosipedini o'zi tepib, japa tortib pul topadi ekan. Oshxonaning egasi harvini ko'rsatib qo'ygan edi. Biz harvaga chiqdik. Uchimiz birdan mang'andan keyin bechora odam mang'almay shunda qiynalib o'tadi. Biz tushib qilib, u odamning pulini berib deb piyoda mangdik. Balkim yarım soat mangdik yoki 20 minut mangdikmi bilmayman. 4 ko'chining do'qisiga keldik. Do'qiga kelgandan keyin biz u yerda qayoqqa menishni bilolmay qoldik. Sol tarafda bir oshxona turadi. Nihoyatim hashamatlik. Balkim yiroqdan qaramoqqa u bir dachi edi. Uning viviskasida, ya'ni e'lon taxtasida halol deb xat bor ekan. Bu xatni ko'rib oshxonaga kirdik. Bu oshxonada 30 yoshlar atrofida nihoyat chiroyli bir ayol turibdi. U ayol chiroyli qora hijob bilan edi. U ayol qarmoqqa mush oshxonaning xo'jayinidek qiladi. Biz kirgandan keyin bizga tabassum qilish bilan bizni bir ustalga boshildi. Biz ustalda o'tirgandan keyin har xil tomoqlarning rasmlarini ko'rsatdi. Bizning hech bir tomoqlarni yegimiz kelmadi. Ammo qo'sqimiz och edi. Bu tomoqlar bizga bekmin notunush, qandoqmi yeyalaymiz? Oxir orsidan pologa o'xshash bir tomoqni buyurtdik. Bu tomoq oldimizga keldi. Ustida xuddi bolkalarga o'xshash pishirilgan, qoqlangan kala go'shi bor edi. Biz bu go'shga qarab ko'nglimiz boshqacha bo'ldi. Hatto yemmidik. Shuning bilan biz heliqa ayoldan so'rdik, "Sen musulmonmi?" U ayol, "Ha, muslim. Namoz, yes. Ya'ni mushundoq" dedi. Shuning bilan "Bu halolmi?" deb so'rdik. U ayol, "Halol. Ashhadu an la ilaha illalloh. Muslim" deb kulib o'ziga ishorat qildi. Keynida cho'ng bir odam bor edi. Bu odam qarmoqqa beklam cho'ng, balkim 2 metr egizlikda, soqollari uzun, ammo ustida ko'ylak yo'q edi. Bu kishi bir miliqlarning kiyib olgan bir yopkisini kiyib chiqqan bo'lib, qarasak uning soqollari ho'l, hatto badanlari ho'l edi. Amdili texi munchidan chiqqan bo'lsa kerak. Bu odam bizga tabassum bilan qarab turardi. Ayolning so'zi tukkandan keyin oldimizga kelib ustilimizda o'ltirib, "Sizlar musulmonmi?" dedi. Biz "Muslim" dedik. U ayol, "Nereden keldinglar?" dedi. Biz "Muhacir, biz hijrat qilgan" dedik. Hijrat degan edik, u "Muhacirmi?" dedi. Biz boshqa gaplarni toza bilolmadik. Davomi bor. Assalomu alaykum, hurmatli anglag'uvchilar. Tövəndə İslam Çakarları Grup tərəfindən yazılğan Soğuq Bileyzik namlıq əsərini oxuşunu davamlaşdırırıq. 10-cu qism. Bu adam bizga nəhayət mehr bilan muomala qilgandan keyin tamoqlaringlarni yevalinglar dedi. Biz tamoqimizni yedik. Tamoq yeb bo'lgandan keyin pul bersak bu kishi olmadi va "Yuringlar, men sizlarni masjidga kelib boray. Bugun degan juma, birlikda juma o'qiymiz" dedi. Biz bo'ladi deb bu odamning illiq muomalasi va ko'rinishiga ishondik. Shuning bilan narsalarimizni bu odamning oshxonasida qo'yib, bu kishining keyindan mangdik. Sirtda bu odamning bekmi esil mashinasi bor ekan. Mashinaga o'ltirib biz masjidga keldik. Masjidga kelib juma namozi o'qidik.
Qarmoqi bu masjidda bir necha xil millat bor edi. Xitoy millatiga o'xshaydigan odamlar va birmiliklar, uningdan boshqa Hindistonning odamlariga o'xshaydigan kishilarmi bor edi. Biz namoz o'qib bo'lgandan keyin u odam bizni masjid imomi va masjid hayotlaridan bo'lgan bir necha katta ahli ilmlarning yiniga ilib bordi. U odam bizni ko'rsatib, "Bular muhojirlar" dedi. Ular bizga har xil tilda gap qilgandan keyin, orasida sal xitoycharoy bo'lgan bir nechasiga men "Biz xitoycha bilamiz" deb gap qildim. Shuning bilan ularning orasidan biri xitoycha gap qildi. U masjid Tungallarning masjidi ekan. Ko'p odam xitoycha biladi ekan. Biz bularga hamma ahvolimizni tushuntirgandan keyin bular so'yinib ketdi va uningdan boshqa bizning qo'llarimizni tutib, quchoqlashgan holatda ko'rishib, "Muhojir, muhojir, mashaalloh" deyishdi. Bularning orasida birisi muhojirlarning duosi ijobat. Bular bizning qabr boshlarimizga berib, ota-onamizga duo qilib bersin. Bularni qabr beshiga oprayli dedi. Ondan biz qabristonlikqa bordik. U bekmi cho'ng qabristonlik ekan. Bu qabristonlik hargizmi bizning vatanning qabristonligiga o'xshamaydi. Nihoyat oddiy. Qabr ustiga faqat to'pila do'lab qo'yilgan. Balkim bu haqiqiy sunnatga loyiq qabr bo'lsa kerak deb o'yladik. Biz duo qildik. Odamlar keynimizda turadi. O'zimizning kim ekanligini unutib qoldikmi? Biz bunchavala hurmatga loyiq insonlar emas edik. Qabrdan yodgandan keyin heliqi oshxonaning egasi bir tungambalni ilib oldi. U bizga tarjimonlik qiladi. U bo'yi pakarroq, nihoyat xushchaqchaq bola edi. Ondan biz oshxonaga keldik. Oshxonaga kelib bu odam o'zining ansori ekanligini, musulmonlarga, mujohidlarga yordam beradiganligini va bizga qanday ehtiyojimiz bo'lsa, cho'qim butun kuchi bilan yordam beradiganligini aytdi. Biz nihoyat xush bo'ldik. Tushdan keyin bo'lganda, sizlarning yurtinglarda qanday tamoq yeysizlar dedi. Biz o'z oldimizga tamoqlarimiz bor dedik. Ular, sizlar bizga aytib beringlar, bizmi yeb baqayli dedi. Bu nihoyat cho'ng bir hashamatli oshxona edi. Men "Bo'ludi" deb polo etdik. Biz vatanning polosini etgan edik. Uningga savzi qo'rdik. Ularning oshpazlarining hammasi bizga qarab turadi. Balki ular o'rganib olishni maqsad qilganmi yoki boshqa ishni bilmaydim. Osh pishgandan keyin oshxonadagi odamlarning hammasi bu polodan yeydi. Tamoqni yeb olgandan keyin asr namozi uchun masjidga bordik. Bu yerda namoz o'qigandan keyin shom bo'lguncha masjiddagi odamlar bilan paranglashib o'tirdik. Ular bizning gaplarimizni anglashni yaxshi ko'radi. Biz vatanning umumiy ahvoli va hozirgi musulmonlarning ahvoli degandek gaplarni qildik va aqidamizni so'zladik. O'zimizni tunishtirdik. Ularning aqidalarini, ular bilan bizning farqimizni, mujohidlar to'g'risida paranglashgan edik. Dal shu vaqtda heliqi oshxonaning xo'jayini inim deb bir odamni boshlab kirdi. Ya Allah, bu ajoyib chiroyli kishi edi. Beshida oppoq do'ppisi, zanqida uzun soqli bor edi. Uning kiyib olgan kiyimi oppoq kiyim edi. Yana Pokistonlik odamlarga o'xshaydi. Chiroyi bek nurliq edi. Balkim bu odam 35 yoshlar atrofida edi. Bu odam bizni burundan tanishdigandek, xuddi yaqin qarindoshlardek quchoqlashib, mehr bilan ko'rishdi. Tarjimondan anglasak, bu Pokistonning Afg'oniston chegarasida jihad qildigan mujohid ekan. Bu mujohid bir kasalni davolatish uchun qaytib kelganda, o'zining oilasini yo'qlash uchun kelgan ekan. Biz bu odam bilan ko'p paranglashib, maqsadlarimizni dedik. Bu odammo o'zining hayotidan bir oz so'zlab berdi. Biz kecha masjidda ular bilan paranglashib qoldik. Ertasi biz bomdod namozidan keyin masjiddan Ansorining oshxonasiga bordik. U yerda atiganda biz uchun tamoq tayyorlab turibdi. Sut, bolka va ajoyib mizlik tamoqlar edi. Biz tamoqlarni yegandan keyin oshxonaning bir yotqi bor ekan. Bizni u yerda birdam aramilinglar, kecha paranglashib uxlayanmidinglar dedi. Biz u yerda balkim soat 11largacha uxlabdik. Tushdan keyin bo'lganda bu odam tamoq etkizibdi. Ularning aytgan tamoqi tunigun men aytgan Uyg'ur polosi edi. Bugun ular oshxonasini ochmabdi. Ular biz uchun oshxonani ochmagan ekan. U cho'ng bir restoran edi. Balkim uning ichida 40-50 dek odam ishlaydi ekan. Biz tamoqni oshxonadagi hamma odamlar bilan birga o'tirib yedik. Tamoq yeb bo'lgandan keyin bu odam bizning qo'llarimizdan tutib bu yerdagi odamlarni tanishtirdi. Ishlaydigan oshpaz ustamlarni, ularning hammasi musulmon ekanligini dedi. Alloh rozi bo'lsin. Biz hozircha bularning huddisidan chiqib bo'lmaymiz. Oldi bilan yo'limizni davomlashtirib boqayli. Keyin biz bordigan yerga berib bo'lgandan keyin biz cho'qim aloqalashamiz. Ondan biz elib ketsakmi bo'ladi dedim. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Bo'ptamsa Alloh maqsadingizga yetkazgay. Men sizlarni tushdan keyin kichik ayolimning datisiga opirman. Bugun shu yerda qo'nib qolasizlar dedi. Ya Alloh, Ansari degan mushundoq bo'ldigan o'xshaydi, davatdim ichimda. Biz asr namozidan keyin bir dachaga keldik. Bu dacha bir bog'chaga o'xshaydi. Hovlining hamma yeri gul bilan to'shqan. Uningdan boshqa har xil hayvonlarmi bor edi. Maymun, timsoq, uningdan boshqa bir necha xil uchadigan qushlarmi bor edi.
Ko'pinchisi biz ko'rib boqmagan hayvonlar edi. Biz bu bog'chaga kirgandan keyin o'ttirida turgan ravoq shakldagi yasalgan dachaga kirdik. U yerda bir necha xizmatchilar bor ekan. Biz shom va xuftan namozlarini masjidga bormay shu dachada o'qidik. Namozdan keyin sizlar tunugun uxlamadinglar, bugun baldurroq aramayinglar dedi. Ondan bizni bir yotoq uyga ilib kirdi. Bu yotoq uy chiroyli yasalgan ekan. Bu yotoqning yermida cho'ng karvat bor edi. Balkim bu karvatda 7-8 odam yota olishi mumkin. Uning yotqanlari, yostiqlari nihoyat cho'ng va chiroyli edi. Men bizning vatanda bunday cho'ng narsalarni ko'rib boqmagan edim. U odam bugun bu yerda yotsizlar dedi. Karvat nihoyat keng va uzun bo'lganligi uchun karvatning to'g'risiga yostiq qo'yibdi. Biz bu yerda qator tizilib yotsaqmi 7-8 odam yota olaydik. Biz karvatga chiqib yotdik. Biz birdamda uxlab qoldik. Balkim soat 12 yoki 1 bo'lsa kerak, men uyg'onib ketdim. Bishimni ko'tarib qarasam, yotoqning ichida kichik bir chiroq yondirug'liq ekan. Ammo yotoqning ichida bizdan boshqa odam ko'rinmaydi. Men put tarafimga, ya'ni karvatning osti tarafiga qarasam, bizni uyga boshlab kelgan bu millioner, bu dachining xo'jayini bizning putimizning osti tarafida yotgan ekan. Ya Alloh, men yenimdagi qarindoshlarimni asta uyg'otdim. Ondan, qaranglar, bu odam bizni karvatga yotqizib, o'zi yerda yotibdi dedim. Biz tuvan ovozda gap qilib, bu odamning uyg'onib ketmasligiga tirishdik. Ondan biz asta qo'pib tahorat oldik va kechilik namoz o'qidik. Biz namoz o'qiyotganda bu odam uyg'onib ketgan o'xshaydi. Biz namozlarimizni o'qib bo'lgandan keyin qarsak, bu kishimi keynimizda turib namoz o'qib o'tibdi. Biz namozlarni o'qib bo'lib, zikr o'qib duo qildik. U kishi yinimizga kelib, "Men uchunmi duo qilinglar" dedi. Biz duo qildik. Bir ozdan keyin u odam meni sirtga chaqirdi va ho'ylining keyniga apardi. U yerda ikkimiz da bor edik. U uzun ko'nglikining osti tarafidan qo'lini suzib, bir bog'lam pul oldi. Bu bir bog'lam pul balkim 100 ko'yliq puldan 10 bog'lam kelishi mumkin. Bu pul dollar hisoblaganda 3000 dollar ekan. Ya'ni bu ko'p pul edi. U kishi pulni menga tanladi. Men, "Bu nima?" dedim. "Bu pul, buni hijrat qilish uchun ishiltinglar. Buni sizlar uchun atidim. Hech kimga bildirma. Alloh bilsa bo'ldi" dedi. Ko'zimga yoshlar to'lgan edi. Men pulni oldim va ekirib so'mkaga silib qo'ydim. Namozdan keyin bizga, "Bu yerda uzun tursanglar bo'lmaydi. Bu yerda nurg'un odamlar musulmonlarga ziyonkashlik qiladi. Shuning uchun bugun atiganda sizlar yo'lga chiqsizlar. Men yo'linglar uchun shofirni va kiroyinglarni va yeydigan tamoqlarni o'rinlashtirib qo'ydim" dedi. Biz bo'ludi deb bomdod namozdan keyin oshxonaga bordik. U yerda nashliqlar tayyor ekan. Nash qilib bo'lgandan keyin u kishi o'rinlashtirgan shofir bizni olg'ili keldi. Bu shofir bizni Hindiston bilan Nepal oraliqidagi chegaraga ilib bormoqchi edi. Chunki u chegaradan biz bevosita Pokistonga o'tib ketalaydik. Ondan atiganda shofirning mashinasiga chiqib, balkim kech soat 6largacha mangduqmi bilmayman. Kechda biz mehmonxonaga yetib keldik. Ammo keynimizda bizga nimalarnidir o'z amali bilan go'zal islom axloqini o'rgatib qo'ygan ansoriy qilib qoldi. Davomi bor. Assalomu alaykum, hurmatli anglag'uvchilar. Tövəndə İslam Çakarları qrupsi tərəfindən yazılған Soğuq Bileyzik namlıq əsərini oxuşunu davamlaşdırırıq. 11-ci qism. Qarang, Ansarilarning sifatlari kitoblarda ko'p so'zlangan. Sahabelarning hayotida chiqdi. Payg'ambar alayhisalomga ansorilik qilgan sahabelar bor edi. U bizdan to'lim yiroq tarix bo'lsa-mu, biz uni o'qigan vaqtimizda yuraklarimiz sizlaydi. Bugunmi shunday kishilar bormidi deb o'ylab qolatdik. Ba'zilarga hatto qandoqmi bundoq bo'lalisin, ularmi inson tursa degan fikrlarni qallamizga keladi. Alloh bilan qasamki, mana men shu sifatga yaqin bo'lgan, shuningdek qila olgan kishilarni o'z ko'zim bilan ko'rdim. Bu nihoyatim yaxshi odam edi. Haqiqiy ansoriy edi. Butun hayotini islomga atgandek qiladi. Bu odam o'zining tirishchanligi bilan Allohning mol dunyo ato qilganligi sababidan o'zining yurtida turib, topgan pullarini mujohidlarga yordam qilgan ansorilardan ekan. Qarang, bu kishining qizlarimning qaysini olsanglar elib ketinglar. Ular sababli bizning oilamizdan shahid chiqsin degan so'zlari ajoyib go'zal edi. Uning kechidagi o'zining yumshoq karavotida o'zi yotmasdan bizni yotqizib, o'zi yerda yetishi texmi odamni ta'sirlantiradi. Alloh hammamizga shuningdek iymon ato qilsin. Amin. Shuningdek Allohning rizosini talab qilgan aqida ato qilsin. Amin. Mana bu kishi pulga aldanmagan, dunyoga aldanmagan, haqiqiy bir ansorining sifatiga ega edi. Bu kishi bizni umrda ko'rib boqmagan edi. Faqat bizning Alloh uchun hijrat qilganligimizni biladi. Bizning muhojir ekanligimizni biladi. Bizning faqat namoz o'qiganimizni ko'rgan edi. Biz bilan bir millatdan emas edi. Butun vujudi bilan bizga yordam qildi.
Bu odam mushu yordam qilish bilan keyingi qismlarimizda so'zlanadigan musibatlarni tortdi. Uning bu musibatlarga qandoq muomala qilganligiga va ayol bolalarni bizga xizmat qildirib, turmadan chiqishimizga yordam qilganligiga, turmadan chiqqandan keyin bizga Xitoyga qaytadiganda tamoqlarni tayyorlab berib, yig'lab turib, Alloh sizlar bilan billah, cho'qim sizlar manzilinglarga yetalaysizlar deb duo qilganliklariga qarab, ko'nglimga bir umr islomga chakar bo'lsam degan g'oyalarini mana bu kishi tiklagan edi. Gapimizga qaytib kelaylik. Uzun yo'l yurib, oxir chegaraga keldik. Biz nihoyat harg'an edik. Chunki bir kun mashinada qisilib o'ltirdik. Qattiq charchashdan keyin yotoqqa keldik. U yotoq odatdagi bir yezi uyga o'xshaydi. Yotoqda bizning tilimizni tushuntirib bergidek yoki biz o'z tilini tushungidek odam bo'lmag'achqa yotoq ololmay uzun turib qoldik. Shom namoziga oz qolgan vaqt edi. Shu vaqtda boshlariga qalpoq kiyib olgan semiz, xuddi podshohlarga o'xshaydigan ikki kishi keldi. Ular bizga ko'p gaplarni qildi. Ammo biz bularning nima deganligini bilmaydik. Namoz vaqti bo'ldi. Biz yotoqning hovlisida namozga turgan edik. Ular keyni tarafimizda turib, "Muslim" deb atadi. Biz namoz o'qib bo'lgandan keyin beshida do'ppisi bor bir odam turdi. Qarmoqi Hindistonlik odamlarga o'xshaydi. U kishi bizga salom qildi. Andin urdu tilida, arab tilida va inglizcha tilda bir narsalarni degili turdi. Biz gaplarini tushuna olmadik. Oxiri heliq qalpoq kishilardan biri ochiqlab sirtqi ishorat qildi. Biz unumay turib oldik. U "Polis" deb davomli ishorat qildi. Biz yana tushunmadik. Keyin bo'yniga esib olgan kinishkisidagi soqchi formasi bilan tushgan rasmini ko'rsatdi va ko'zini ko'rsatdi. Andin, "Ha, bular soqchi ekan. Biz tutilib qopdik" deb bildik. Shuning bilan bizni mangdirib soqchixonaga ilib bordi. Soqchixona mo yaqin yerda ekan. Biz borgandan keyin bizga ko'p bayroqlarni ko'rsatdi. Bular bizni "Sen qayerlik" demoqchi ekanda dedik. Biz Jungoning bayrog'ini ko'rsatdik. Ammo ular so'zimizga qat'iy ishonmadi. "Sen Jungolik emas" deydi. Ular har xil tilda tarjimon ekelgan bo'lsa-mo, biz birini tushunmaydik. Oxir biz Jungo davargachga bir sarangdek odamni boshlab keldi. U azroq Xitoy tilini bildi ekan. Biz uning tarjimonligida ismimizni, nadin kelganligimizni deb berdik. Heliq musulmon tarjimon bizga har xil tamoqlarni olib keldi. Biz u tamoqlarni yeyolmay, orasidagi mevalardan azroq yedik. Soqchilar bizdan qanoatli javob ololmay, kech soat 12 bo'lib ketdi. Ular bizga "Bular zot qayerlik odamlar" deganda qarashatdi. Oxir bular asta-asta narsalarimizni aqtirdi. Mening yonimda Xitoy kimlik bor edi. Uni topdi. Bizda bir iPad va bir qancha telefon bor edi. Telefonlar va kimlik Xitoycha bo'lgan bo'lsa-mo, ular bizni o'zini Xitoy deb turib oldi deb gumon qilishdi bo'lg'ay, "Sizlar turkmi?" deb so'radi. Biz "Yo'q" dedik. Ular bir yerlarga telefon qilib, "Oxir bizni bu yerda yotsan" dedi. Bizmo mushu ishxonada yotilgan o'xshaymiz deb "Ha, ma'qul" debdik. Ular bizning narsalarimizni xotirlab elib oldi. Keyin ikki soqchi bizni oldiga silib haydab mangdi. Bir hovlining keyni tarafida ko'rinayotgan uyni ko'rsatib, "Bu yerda uxlaysizlar" dedi. Heliqi Xitoy tarjimon ketib bo'lgan edi. Biz faqat soqchilarning ishorat bilan nima demoqchi ekanligini tushunatdik. Uyning oldi tarafida bir qafas bor ekan. Odatda vatanning yezi bozorida dehqonlar kaptar yoki to'xo selib bozorga sotqili ekiladigan qafasga o'xshaydi. Kengligi va uzunligi 1,5 metr cho'nglikda, 50 sm egizlikda keladi. Qandoqmi uning ichiga kirgili bo'lsin. Ammo soqchi bizni kirgan deb ishorat qilishga boshladi va kiyimlarimizni silishga ishorat qildi. Biz unimidik, lekin bizga qo'pollik qildi va qurol tanlab qo'rqitdi. Oxir kiyimimizni soldik. Oldida qafasga men kirdim. Qafasning ishki aran men patqichilik edi. O'milab kirdim. Tova, ko'nglimdan nimalar kechkinni bilamsiz. Balkim bular bizni bu qafasga solab opirib, go'shimizni yeydigan o'xshaydi deb o'ylasam va yana balkim bular bizni qafasga solab opirib, qul qilib sotadigan o'xshaydi degan xiyollar kechiyotdi. Qafasga kirdim. Keynimdan men kirgan qafasning ishkini taqib qo'rqib yig'layotdim. Atrof qorong'u bo'lib, soqchilarning qo'lida qo'lchiroq bor edi. Oldi tarafimdan bir eshik ochildi. Ichida odam ovozini angladim. U odam qandoq odam qat'iy ko'rolmadim. Ko'zlarining oqlari va tishining iqi ko'zimga ko'rildi. U qorong'u ko'langa meni kirishga ishorat qilib chaqirdi. Men qo'rqib titirgach ko'zlarimdan yosh to'kkan holda ichidagi eshikdan beshimni kirgizdim. Heliqi ichidan menga ko'ringan qor ko'langa qo'pol qo'llari bilan beshimni tutib so'rab akirdi. Ichi texim qorong'u edi. Teshidagi soqchi ichidagi odamlarga bir narsalarni da'vat etdi. Men yotoqning o'ttirida o'ltirdim va avratlarimni yo'gidim. Teshidagi ikki qarindishim men qilgan muomala bilan yinimga ilib kirildi. Ularning biri bo'yi ham badani kichik o'riq bola edi.
Yeşi menden kichik edi. Yana bir bo'lsa, u mendan xilila kichik bo'lib, din yo'lida ko'p aziyat chekkan islom ummati uchun ma'dikorlik qilib ishlab topgan pullarida maxsus jihad va tavhid kitoblarini bostirib haqsiz tarqatgan taqvo shahid edi. Biz uchimiz yotoqqa kirgandan keyin bizga birmi kishilar kiydigan yopkini birdan tashlab berdi. Biz uni kiyib bilimizda qat'iy to'xtata olmadik. Yotoq ichidagi biri bizga u yopkini chigishni qayta o'rgatgan bo'lsa-mu, biz zodi chegalmadik. Oxir tishilik saqchi bir narsalarni deb ketib, birozdan keyin bizning ishdan ko'ylaklarimizni ilib keldi. Biz kiyimimizni kiyib bir chatda o'ltirdik. Tishilik saqchilar, "Okey" deb ketib qoldi. Tong otay dedi. O'rnimizdan turib, tayammum qilib bomdod namozini o'qidik. Tong suzildi. Biz yotoqqa bir boshdan qarashga boshladik. U yotoq bir qamoqxona bo'lib, ichida 10 dan ko'p odam bor ekan. Yotoqning ostiga yog'och shal yotqizilgan bo'lib, bu yog'ochlarda kir maynatlar pishib, odam badaniga yipishadigan bo'lib ketgan edi. Odam badani xuddi mayga chaplashgandek chaplashatdi. Kamir tomlari yog'och bilan yasalgan bo'lib, g'aral, ya'ni baldoq shaklda bo'lib, sirtini ochiq ko'rgil bo'ladi va shamol u yoqdan kirib, bu yoqdan chiqib turadi. U yotoqni kala qotini desammi ortiq ketmaydi. Yotadigan bir bo'lingda shalpaqli bor ekan. U yerda hayotimni ko'rib boqmagan mushuk bolalardek cho'nglikda chashqanlar bor ekan. Texam odam siqiladigan yeri orliqda shu birlar rishatga tam bo'lib, u orliqdan ichidagi kishilarning qo'llarini tutishga qodir bo'laligidek orliq bor ekan. U yotoqda ba'zilarning put-qo'llarida zanjir kishan bor. 7-8 atrofida chochlari chuvuq, kiyimlari yirtiq, xuddi suv bo'yida filmidagi Wusong Palining kirgan turmadagi odamlarga o'xshaydi. Chiroylari bo'lsa, yuymay maynatligidan qozon qarisi yo'qib qolgandek ayollar bor ekan. U ayollar qarmoqqa u yerda bek uzun turganda qiladi. Hammasi bekla holsizlanib ketgan bo'lib, tuzuk o'ltirg'idek maholi yo'q edi. Tova, u vaqtdagi bizning hissiyotimizni til bilan ifodalash tez keladi. Nima degan ibtidoiy? Biz atrofni bir qo'r ko'rgandan keyin bir-birimizga qarashdik. Hammamizning ko'zlari liq yosh bilan to'lgan edi. Bir-birimizning ko'zlari bir narsalarni da'vatlatdi. Oxiri men gap boshladim. Qarindoshlar, Alloh bizni bu yerda o'ltirishni maqsad qilgan o'xshaydi. Bu yerdan odam hayot chiqaligidekmi emas. Agar bu yerda o'lsak shahid bo'larmizmi? Mening gunohim bek ko'p. Texi Alloh rozi bo'lgudek amal qilib boqmadim. Qarindoshlar, mendan rozi bo'linglar. Men sizlardan rozi. Lekin agar shahid bo'lsanglar, Alloh ruxsat bersa, menga shafaat qilishga va'da beringlar. Deyishimga ular hurkirab yig'lab ketdi. Menmi ham yig'ladim. Biz yig'lishib turardik. Kamera oldiga heliqi tunugun kelgan musulmon tarjimon bilan bir necha musulmon kishilar keldi. Ularning qo'llarida ko'p narsalar bor ekan. Har xil tamoq va jaynamaz, ishton degandek narsalar bor edi. Ular bizga u narsalarni bergach sabr deydi. Biz faqat jazakalloh deyalaydik. U odamlar bizga umid va kuch ilib kelgan edi. Ular ko'p gaplarni qildi. Biz faqat gaplaridan duo, sabr degan gaplarni tushunaldik. Va ishorat qilib, orasidagi yoshqi cho'ngroq bir kishining tamoq eklib berdiganligini, halol ekanligini, yesak bo'ladiganligini tushundirdi. Rost degandek, biz u yerdan ayrilguncha har kun u bechora ansoriy buvoy tamoq ekeldi. U har kun oq guruch va bir necha xil qo'rim eklatdi. Biz faqat to'xi qo'rimisini yedik. Boshqa tamoq va kiyimlarni biz heliqi yon kamerdagi ayollarga berdik. Ular uzundan buyon ichirqab ketgan ekan. Biz tutilgan kuni, juma kuni bo'lib, ertasi yani shanba kuni tushga yaqin bir necha soqchi va heliqi xitoycha tarjimon keldi. Tarjimon bizni dushanba kuni Birmaning poytaxti bo'lgan Bangkok shahriga olib, Turkiyaga yo'lga silib qo'ydiganligini dedi. Endi bizga texmi cho'ng g'am tushgan edi. Chunki bizni nimishq Turkiyaga yo'lga soladigandu. Bu gap rasmidu yoki bular bizga yolg'on so'zlab bizni qul qilib setirtarmi deb xiyollar qilatdik. Dushanba kuni kelguncha mushundoq andisha va qo'rqinch ichida o'tdi. Bu jarayonda erlar yotqiga ancha-muncha odamlar kelib turardi. Yotoqning alohida bir qoidasi bo'lib, yangi kelgan odamni eshikdan kirgan hamon ikki qachotqa 4 dan 8 ni urib, ondan rax bilan to'qilib o'rilgan ayollarning o'rimchichi cho'nligida qamchi bo'lib, shu qamchi bilan dumbiga 10 ni urdi ekan. Bu yotoqqa kirgan har qanday yangi keldaxunlarga berdigan kutilish murosimi ekan. Balkim u darri bilan zina qilgan er yoki ayolni 50 ni ursa, jini chiqib ketishi mumkin. Chunki shu 10 darri tayoqni yegucha yenkeldaxunning dumbisi yerilib qon chiqib ketadi. Asli bizni ular urmoqchi ekan. Allohning saqlashi bilan kofir saqchilar bularni urmanglar debdi. Asli heliq musulmon kishilar azroq pul bergan ekan.
Dushanba kuni yetib keldi. Ammo kech bo'lguncha biroz kelmadi. Atis atiganda saqchi bilan heliqi bizni Mijinada yordam qilib yo'lga solgan Ansarining vasitasi bilan ilib kelgan shofiri kelgan ekan. O bir narsalarni qilib, juma kuni bizning birmining Mijina o'lkasiga ilib borganligini, heliqi Ansari kishini saqchilar biz tutilgandan keyin ularga, ya'ni bizga yordamlashibsan deb tutganligini uqtira oldi. Voy Alloh, nima kunlar bular? Biz bu asrimizning ilgirki 4-bölümünde so'zlagan Ansari shu bo'lib, o kishida bo'lgan sifatlarni biz faqat kitobdan o'qigan edik. Endi bu Ansari biz sababli turmada. Yurkimiz texim og'ribatdi. Kunlar shu tariqada o'tdi. Arlıqda üçümüzдің arasındaki en kichik qarindishimiz bo'lgan Shahid ukam bizga sahobalarning tarixi va sabr to'g'risida, jihad to'g'risida go'zal darslarni aytib beradi. Tova, bu mu balki mendek bir azg'unga berilgan islomni o'rganish o'rni bo'lishi mumkin. Ammo shu topda dunyoda mening birdan-bir taniydigan odamim mushu ikki qarindishim edi. Yotoqda yemeklikka qandoq tomoq berdi va qandoq yuyinadi yoki yuyinmamdi, bularni eslay-olmadim. Shu vaqtdagi hissiyotimda bugun dunyoda eng xorlanayotgan insonlar mushu deb o'ylagan edim. Men uningdek sharoitni kinolarda ko'ratdim. Hergizmi mendek o'ynag'il borganda birni, xizmatga borganda birni haydab boradigan mashinasi bor. Iqtisod qiynalib boqmagan boyvachcha yigitning beshiga keldi deb o'ylab boqmagan edim. Lekin texi bu mening Alloh uchun tashlagan zindonning eng oddiy va eng oson ekanligini bu vaqtda xiyolma qilib boqmagan ekanman. Oxiri juma kuni yetib keldi. Etigen saharda heliq shoför va bir necha chegara saqchilar kelib, bizni heliq biz kirgan qafas orqali yotoqdan ilib chiqdi. Etigenda shu yerdagi masjidning musulmonlaridan 10 kishi kelgan ekan. Ular bizga xili ko'p yeydigan narsalarni olg'ach keldi. Ular muhojir deydi. Biz tamoq yegandan keyin qo'llarimizni orqa qilib ko'yiz soldi. Putlarimizga nihoyat qolaysiz bo'lgan zanjir kishanni soldi. Ondan odatdagi oila mashinasining keyni sandiqiga soldi. Men sal cho'ngroq edim. Oldida meni salgan edi. Men bilan sandiq to'shdi. Ammo heliqi ikki qarindishimni yenimga qistab patquzdi va sandiqning ishkini nihoyat tasti yaptı. Biz endi turmaga kiribdimiz. Vayjon deyishatdi. Mashina qo'zg'aldi. Balkim biz yo'lga chiqqanda soat 7 bo'lgan bo'lishi mumkin edi. Biz to'xtamay menib kech soat 10 da yetib keldik. Bu yo'l ustida saqchilar bizni biror yerga tushirib boqmadi. Tarat qistab amalsiz ishtonlarga chiqatdi. Ishtonlar ho'l, hamma yer chaplashqoq bo'lib ketgan edi. Ussuzlik galni qursa, qo'ldagi ko'yza qo'lni sezmas qilib etgan edi. Biz borgandan keyin qo'limiz ishib ko'yzini ololmay kesib oldi. Meningcha buningga o'xshash mashinaning qiyinchiligi Tayland chegarasidan Malayziya poytaxtiga mashina keynida o'ltirib boqqan qarindoshlarning ko'z oldiga kelishi mumkin. Oxiri biz Birmaning Mijina o'lkasi shahar markaziga yetib keldik. Endi nimalar bizni kutib oladi? Qani yashab qarab boqayli. Davomi bor. Assalomu alaykum, hurmatli anglag'uvchilar. Tövəndə İslam Çakarları Grup tərəfindən yazılған Soğuq Bileyzik namlıq əsərini oxuşunu davamlaşdırırıq. 12-ci qism. Biz Birmaning Mijina o'lkasi shahar markaziga yetib keldik. Saqchilar bizni cho'ng bir idora ichidagi yonhoyliga kirdi. U yerda bir qavatli do'kon shaklida ko'p uylar bor ekan. U uylar qamoqxonaning kamera uylari ekan. Boshda uchimizni bir kameraga kirib qo'ydi. Belki 10 minut o'tgandan keyin heliqi masjidga tungan musulmon va hamrohlari tamoq va yaralangan qo'llarimizni surkaydigan dorilarni ilib kelibdi. Saqchilar biz kelishdan burun masjiddagilarga bizning kelishimizni uqtirib qo'ygan ekan. U kishilarga bo'lgan ishlar haqida so'zlab berdik. Hozir biz so'zlashishda qiynalmaydik. Chunki bu tunganlar Xitoy tilini biletdi. Ular Jamal Hajimning turmada ekanligini aytib berdi. Biz chigirda tutilgandan keyin saqchilar shofir orqali bizga yordam qilgan bu ansorini izlab tepibdi. Ondan sen pasporti yo'q kishilarga yordam qilibsan deb so'lab qo'ygan ekan. Bu gaplarni anglab ko'nglimiz bekmi yerim bo'ldi. Shundoq so'zlashib tursak, bir necha saqchi va bir xitoycha tarjimon keldi. Ular uchimizdan xitoycha bildigan kim bor deb so'rab, meni bilgandan keyin men ilib so'roq o'yga kirdi. Ular bizni nadin kelgan, nimishqa kelgan, qandoq kelgan, qachon kelgan, nimada kelgan, qaysi tarafdan kelgan, bularning hammasini so'rdi. Men biz ilgir deyishib olgan shaklda hamma gapni rostchilik bilan dedim. Ammo ular hamma gapga ishongan bo'lsa-mu, bizning Xitoydan kelganligimizga qat'iy ishonmadi. Sen Xitoycha bilsan, ammo ikki do'sting nimishqa Xitoycha bilmaydi. Sen Turkiya deydi. Men, "Yo'q, biz Xitoydan keldik" dedim. So'roqdan keyin meni ho'yilning qarshi tarafidagi eski bir kameraga solab qo'ydi. U yotoqda hech narsa yo'q ekan. Nima deyishimni bilmaydim.
Men balalarni to'lab chaqirsam, ular ovozimni anglab javob qaytardi. Ammo men ularni ko'rolmadim. Men quruq yotoqning bir bulungida o'ltirdim. Yotoqning chirqi sirtda bo'lib, yerim yo'riq tushib turadi. Yan tarafda kichik bir uy bor ekan. Berib qarasam, qurab ketgan hojatxona ekan. Atrofida har xil hasharat, o hasharatning atrofida cho'ng kichik keslanchuklar bor ekan. Yurakim shurkinib ketdi. Asta o'rnimga berib o'ltirib, xuftan namozini o'qidim. Namozdan keyin qarasam, chiroq yo'riqi bekrak tushgan o'rinning hammasi keslanchuk bilan to'shib ketibdi. Tova, bu hayvonlar uyning to'rsiga chaplashib yerda mangandek mangalaydi ekan. Men qo'rqqanimdan qattiq varqirdim. Birozdan keyin bir saqchi keldi. Men ishorat bilan to'rsidagi va hojatxonadagi hasharatlarni ko'rsatdim. U saqchi ketib, bir chelak suv bilan bir kichik cho'gina kepti. Menga berib kulib qo'yib ketib qoldi. Ammo mening qo'rqinchim tex ketmagan edi. Yana varqirsam, menga miltiq ko'tirib kepti. Varqirsam otaman deydi. Asta o'rnimga berib, ko'zimni yumib o'ltirib oldim. Kecha mushu holatda tong otdi. Bomdod namozdan keyin tong suzilishi bilan heliq hasharatlar yo'qolib ketdi. Atiganda heliq masjiddagilar bizga yotadigan ko'rpa, jaynamoz, Qur'on va tozliq buyumlarini akapti va boshqa yana bir chelak suv akapti. Masjiddan hukumat orqali maxsus bizga 3 vaqt tomoq o'rinlashtiribdi. Ammo ular bizning zodi qayerlik ekanligimizni aytishimizni talab qildi. Ular davomli sizlar Turkiyadanmi deb so'raydi. Bizni ular qandoqsiga turkiyalik deydigandi deb ajablanatdik. Ha, aslida bularning bizni turkiyalik deyishiga sabab bo'lgani mening ikkinchi qatim chegaradan qo'g'lab chiqarilishimdagi tarixim va boshqa isbotlar bor ekan. Ikkinchi va uchinchi kuni yana saqchilar o'xshash savol bilan so'roq qildi. Keyin bir qatim sotqa bordik. U bu yerga yetkazgan 7-kuni bo'lib, juma kuni edi. Uchimizni uzun zanjirga bog'ladi. Qo'llarimiz tex saqlaymagan edi. Shunga ko'yza salolmadi. Bizni 3 chaqli motor bilan 4 saqchi sotqa ilib bordi. İnşallah sot meydanını keyinchi tafsili so'zlayman. Balkim dushanba kuni bo'lsa kerak. Men Xitoy konsuldan deb bir yosh Xitoy ketdi. Uningga biz Jungo Xinjianglik deb hammasini deb berdik. Bu 4 Xitoy Kunming shahridagi Jinjiang noyisi deb bilib, Xinjiang degan yerga Jinjiang deb yozibdi. O Xitoyning Jinjiang noyisidan bizning arxivimizni topolmay, bular Xitoylik emas deb isbot chiqarib beribdi. Endi ishning cho'ngi chiqdi. Shuningdan keyin birasining biz bilan kari bo'lmadi. Men shu keslanchuklar kamerda yolg'iz yetib Bu jarayonda tunji bo'lib, Qur'ondan suriyasini yod oldim. Endi dinni o'rganadigan vaqtim kelgan bo'lsa kerak deb o'ylaydim. Bir kuni kechda nurg'un odamlar qamoqxonaning hovlisiga keldi. Hammasida ko'ni miltiqlar bor edi. Qarmoq bu odamlar partizan askarlarga o'xshaydi. Asli ular tog'da yashaydigan bandit qaroqchilar ekan. Ular taslim bo'lib tutilgan ekan. Ularning qurollarini bir-birlab tizimlab yig'ib oldi. Keyin yandagi kameraga hammasini solab qo'yishdi. Varang-churang ovoz, ba'zida tushanmisimi, qavushlarni anglash zerikishni pasaytirdi ekan. Biz ikkinchi juma yana sotqa bordik. Sotdan qamoqxonaga 1 soat atrofida yo'l yurib, ondan kelatdik. Shu kuni sotdan yenib yo'lda kelgach, "Hey qarindoshlar, mushtaqda buloqmonti bo'lsa bir yegan bo'lsam" desam, ballar kulib ketdi. Ammo bu mumkinmi? Biz nada? Texi qaysi kuni o'limdan umid kutgan edik. Endi buloqmonti deb kulishdik. Biz kameraga qaytib kelganda, haliqi davomli tamoq ekildigan masjiddagi tungan bizga tamoq elib kelib saqlab turibdi. Uning nima tamoq ekanligini bilamsiz. Alloh bilan qasamki, u har birimizga 4 dan oq qog'ozga o'ralgan buloqmont edi. Biz ko'rib hayron qoldik. Tova, ko'zlarimizga ishonmay turib, "Bu nima? Nimishqa buni ekelding?" degan savol so'rab ketdim. Haliqi tungan, ayolim, jungoliklar hornonga amroq deb tayyorladi deydi. Tova, biz texi bir oz burun xiyol qilib kulishgan va bu hargizmi mumkin emas deyishmaganmi to'q. Biz Allohga hamdlarni aytib bir oz g'amkin bo'lishdik. Chunki bizga mumkin bo'lmagani bilan Allohga oson emasmi? Saqchilar kameraga haydidi. Men g'erib kameramga, ikki qarindishim o'z kameralariga kirib ketishdi. Hijrat jarayonida bu ko'rgan mo'jizadek ish men uchun tunji qitimliq emas edi. Kundan kunga Allohga bo'lgan sevgim kuchlanib beryotdi. O'zimga men Allohga nimalarni qilmagan, hamda Alloh uchun bunchalik qiyinchilik nima edi? Bu tortgan qiyinchilik sababi bilan gunohlarim yuvilsa kashki deydim. Biz bu qamoqxonada qanchalik turdik bilmayman, balkim 7-8 qitim sotqa bordik. Bu oraliqda saqchilar bir qitim bizni sal qattiq so'roq qildi. Men yana biz junguliq, mening kimligim bor, uni chegara saqchilar ilib olgan dedim. Biz bu qamoqxonadan yutkilishdan bir necha kun ilgari Xitoy konsuldan kelgan heliq Xitoy mening kimligimni ilib kelibdi.
Sizlarni aniqlab topdik. 10 ming dollar bersanglar Xitoyga yo'lga selib qo'yamiz deydi. Bizda pul nemish qiladi? Hammani chegara saqchilari ilib olgan tursa, Xitoy gapimizni anglab ketib qoldi. Bir kuni ketsa, yan kamerga so'langan banditlar eshikdan qandoq chiqdi? Qurol bar iskladga kirib, qurollarini ilib olib, navbatchi saqchini etib o'tibdi. Bizmi o'q ovoz bilan uyg'onib ketdik. Ular xili uzun bir-biri bilan etishdi. Bu yer saqchilar bilan to'shib ketgan edi. Soat 7lar atrofida bizni cho'ng qor mashinaga silib sot maydoniga opardi. U yerda birdam turgandan keyin boshqa yerdagi bolalar qamoqxonasiga opardi. U yerda kichik bolalar bor ekan. Bu yerda necha soat turgandan keyin bizni ilib chiqib, uzun yo'l yurgandan keyin cho'ng bir turma oldiga kelib tushirdi. Mana bu turma davlatlik turma edi. Mana sizlar ko'rgandek biz oxiri bu turmaga yetib keldik. Bu yerning ahvoli hammanglarga aniq. Men hikoyamni tugatdim. Endi ertadan boshlab yana bir qarindishimiz hikoyasini boshlamoqchi bo'ldi. Shunda qilib, biz bu turmada qancha uzun turdik, esimda qolmabdi. Ammo biz xili ko'p qitim sotqa bordik. Bu jarayonda men hikoyamni tugatgandan keyin boshqa qarindoshlarimmo nihoyat go'zal, qimmati bor o'zlarining iymon va hijrat hikoyalarini so'zlab berdi. İnşallah men bu əsrimdən, yəni Soğuq Biləcik degan əsərinin 3-cü tomida bularning men so'zlab bergan tarixlarini bir-birlab so'zlab berman. Albatta bular mendan ko'p afzal edi. Men ulardan to'limi tuvan edim. Ularning ko'rgan kunlari, ularning din uchun tortgan musibatlari, Xitoy kofirlarining bularga qilgan zulmi, Xitoyda yotgan turmadagi vahshiy qiynashlar, bularning hammasini bir-birlab so'zlab bergan edi. İnşallah bularni yozib qoldirman. Rabbim Alloh buniga muyassar qilg'ay. O'zimizning gapiga qaytib kelsak, biz bu turmada xili uzun turdik. Ma'lum bir kun sotqa bordik. Sotqa borganda biror musulmon bizni yo'qlab kelmadi. Bizga tamoqmay kelmadi. Nima bo'lgandi deb hayron bo'lishdik. Ammo sotda bizning ismlarimizni chaqirdi. Biz javob qaytirsak, "Ha, o'ltiringlar" dedi. Bizmi o'ltirib qilishdik. Keyin biz sotdan qaytilgan vaqtda bizni sotda ilib qoldi. Nima ish bo'lganini bilmay qoldik. Jinoyatchilarni ilib ketdi. Keyin bizga ayrim bir mashina keldi. Bu mashinaga chiqdik. Bu mashina saqchilarning odam to'shiydigan mashinasi edi. Ondan biz birdam yo'l mang'andan keyin bizni bir turmaga ilib keldi. Bu bizning oldingi qitim cho'ng turmaga kelishning oldida bir kun turgan bolalar turmasi ekan. Bu nihoyat vahshiy turma edi. Bu bolalar xuddi yovi eshakka o'xshaydi. O'lib qilish bilan kari yo'q, yuvashni uratdi. Mahbuslarning hammasi kichik bolalar edi. Ammo bekli axloqsiz, balkim bular cho'ng odam bo'lsa ozroq bir ishlarni uqatdi. Ammo bu bolalarni shum deyishga bo'ladi. Shunchalik ablah. Biz yotoqqa kirish ishkining oldida turdik. U yerda musulmonlar yig'ilib turibdi. Asli ular shu yerning ishini puturgan ekan. Alloh subhanahu va taologa hamd sanolar bo'lsin. Bizni har yerda qo'ydigan Allohga hamd sanolar bo'lsin. Bizni o'z holimizga tashlab qo'ymagan, zolim kofirlarning zulmidan qutqizgan Allohga hamd sanolar bo'lsin. Biz uchun bu yer Xitoy davlatiga qaytarilishni kutib turadigan o'rin edi. Bizni ular ko'chmanlar idorasi degan o'ringa aparmasdan bu bolalar turmasiga solgan ekan. Musulmonlarning bizga deb berishicha, bizning har birimizga sotda jarimani uchun birmi pulida har birimizga 1 milliondan jami 3 million pul to'labdi. Bu pul bilan bizning birmi davlatiga qonunsiz kirganlik jinoyatimiz tugabdi. Endi bizning birmida turgan vaqtimiz jinoyatchi nomida emas, faqat vaqtliq davlatiga qaytarilish oldida turayotgan mahbuslar muomalasida muomala qilinadigan o'ringa kelgan edi. Bu zindonning boshqa zindonlarga o'xshash yangi kaldaxunlarni urdigan qoidasi bo'lib, bu musulmonlar bu shumlarga pul berib bizni urmaydiganini so'zlashib qo'yibdi. Biz kamerga kirgandan keyin bu kichik shumlar bizni kutib oldi. Biz oldingi qitim kirgandek bu kamerda odam bek ko'p edi. Hatto o'ltirg'idek yerim yo'qdi. Bu kamermo boshqa yerdagi turmalarga o'xshash bo'lib, yana men oldingi qitim so'zlab bergandek, oldi bilan kichik qafasga kirsiz, uningdan o'milab kirgandan keyin ondan cho'ng qafasga kirsiz. Bu yerga kirgan har qanday bir yangi kaldaxon 4 dan 8 ni tasdiqingizga cho'qim yeysiz. Hem uningdan keyin xor holatda bu kamerda ushaq-tushak boshqalarning put-qo'llarini tutib qo'ysiz. Ammo biz cho'ng kamerning ichiga kirgandan keyin bizni shu kichik shumlarning boshliqi bo'lgan bir shumtak qarshi oldi. Bu tex 14 yoshga kirgan edi. Subhanalloh, u bizga xo'jayin. U bizga o'ng tarafdagi bir yerni berdi. Biz so'l tarafda yotimiz, biz namoz o'qiymiz dedik. Ular teshidagi musulmonlarga bir nimalarni dedi. Ular ozroq pul berdimi bilmayman, bir nimalarni degandan keyin bizga u yerni berdi. U vaqtda yotoqda 50 dek odam bor edi. Bu yotoq ilgirki qaraganda odam oz edi. Ammo normal hisoblanganda bu yotoqda 10 odam yotsa normal bo'ladi. Ondan biz bir bo'lingda yotdik. Balkim bu yerda bir odam normal yota oladigan yer edi.
Lekin bu kichikkin yerda uchimiz turdik. Bu yerda namoz o'qiy olaydik, Qur'on o'qiy olaydik. Yoki bo'lmasa biz normal paranglasha olaydik. Bu shumlar ig'izlarini yumib, varang-churang qilmasala, biz bu yerda xili yaxshi tura olaydik. Bu jarayonda bizga masjiddagilar bir odamni o'rinlashtirib berdi. Bu odam nihoyat oddiy-soddiy kiyinib olgan ko'yimchan odam edi. Balkim yeshi 55-60 yoshlar atrofida bo'lib, u har kun bizga shunday yaxshi tamoqlarni ilib keladi. Bir kun ilib kelgan tamoqi yana bir kunikiga o'xshamaydi. Bir miliqlarning tamoq yeyish qoidasida bir qachi mifan ilib kelsa, uningdan boshqa 4-5 xil qo'rim ilib keladi. Bu saylar kichik bir piyolda ayrim-ayrim qachilangan bo'lib, uni tayyorlash uchun nurg'un vaqt ketadi. Bu yerda biz bir oy turdikmi yoki 2 oy turdikmi bilmayman. Bu jarayonda bu odam bir qitimmi o'xshash tamoqni ilib kelmadi. Har kuni boshqa tamoqlarni ekiladi. Biz asta-asta bu odamning tamoqiga ko'nib qoldik. Undan keyin bu odam kelgan vaqtda yotoq pul to'laydi. Nima uchun to'laydig'ini bilmadik. Bu shumlar har qanday bir yankaldaxon yoki bu yotoqning ichida turganlar bo'lsin, mushi yotoqda turganlik uchun kunlik pul oladi ekan. Bu yer bek meynat, nihoyat nachar, balkim hayvon turisimi o'lib qilishi mumkin edi. Bir kun u odam pul berdi. Biz buni nimaga bersan, nima uchun bersan deb so'rdik. Albatta biz u vaqtda ancha-muncha gap qilishni o'rgangan edik. O'zimizning maqsadini har holda ularga uqtira olaydik. Davomi bor. Assalomu alaykum, hurmatli anglag'uvchilar. Tövəndə İslam Çakarları Qrupsi tərəfindən yazılğan Soğuq Bileyzik namlıq əsərini oxuşunu davamlaşdırırıq. 13-cü qism. Heç qisi yox. Bularga pul verməsək bolmaydı. Bular sizlərni qoğdaydı. Mən, Muşu 14 yaşlıq şumlar bizni qoğdamdı. Bu nəhayət nahaqçılıq boldu. Biz kiçik bala bolmasaq, nima üçün ular bu yerdə turğunumuz üçün pul alıdı? Şunun bilan biz o balalarga qarşı çıxdıq. Ularning hammasi biz bilan urushishga qopdi. Balkim ular 40-50 odam bizni urmoqchi bo'ldi. Biz urushmoqchi bo'ldik. Kelisha hammang bilan urushimiz dedik. Dal shu vaqtda sirida turgan saqchi balalarga bir nimalarni deb vaqirdi. Nim bo'lganini bilolmayli qoldik. Shuning bilan hammasi besqib qoldi. Undan keyin bizga tamoq elib kelgan kishi sabr qilinglar. Men bu ishlarni hal qilaman dedi. Bichora odam yana pul berdi bo'lg'ay. Bir kuni kech soat 6lar atrofida masjiddan ko'p odamlar kelibdi. Hammasi oqsoqol, mo'ysifat odamlar edi. Bularning ko'plari Tunga musulmonlar edi. Bular bizga, "Bugun sizlar bu yerdan chiqib ketasizlar, birozdan keyin billi masjidga ketamiz. Biz sizlarni kepillikka oldik" dedi. Orada bizga eng ko'yindigan bir ko'zoynakli Tunga musulmon bor edi. Bu odam bu masjidning asosli boshqaruvchisidan edi. Bu odam yinimizga kelib, "Biz sizlarni bugun kepillikka oldik. Sizlarning kepillik pulinglar uchun 6 million pul berdik. Her biringlarga 2 milliondan. Sizlarni bugun chiqarib olamiz. Ammo masjidda turishinglar kerak. U yerdan qochib ketsanglar bo'lmaydi. Qochib ketmaslikka va'da beramsizlar" dedi. Biz, "Albatta va'da beramiz. Bo'ladi, Alloh rozi bo'lsin" dedik. Biz ularga, "Saqchilar sizlar biz uchun to'lagan pulni sizlarga biz ketgandan keyin qaytarib beramdi" deb so'rsak, qaytarib berdi dedi. Bizning u vaqtda Xitoyga qaytarilishimiz aniq bo'lgan edi. Ondan biz ular bilan birga masjidga bordik. Masjidda xuddi to'y bo'lgandek edi. Ko'p odamlar bizning asirlikdan qutulib, bu masjidga kelganimizni qarshilayotgan edi. Ajoyib ko'p odamlar, hatto ayollarmi kelgan edi. Haliqi bizga yordam qilgan Ansari Jamol hojimi bor edi. Uning umoq bolalari, ayollari hammasi bir chetda turardi. Bizga ular Uyg'ur polos ilib kelgan ekan. Ya Alloh, nima degan sharaf bu? Nima degan sharaf? Biz qanchalagan azoblarni, qanchalagan musibatlarni ko'rdik. Alloh taolo bizga bir qiyinchilikdan keyin bir osonchilik bor degan oyatni aniq ko'z oldimizga ko'rsatgan edi. Biz bu sorunni ko'rib bekli ta'sirlandik. Ba'zi odamlar bizga qarab yig'laydi, ba'zi odamlar bizga tasalli beradi. Ba'zi odamlar bizni chin quchoqlab bag'riga bosatdi. Biz bu vaqtda ojizlab, o'ruqlab, badanlarimizni qichqoq besib ketgan edi. Bizni har qanday odam ko'rsa ichi og'riydi. Biz u yerda tamoq yeb, shom namoz o'qidik. Shom namozidan keyin xuftan namozigacha paranglashib o'tirdik. Namozdan keyin soat 12 bo'lganda masjidga yaqi ko'zoynakli odam chaqirdi. "Sizlar ati Xitoyga qaytarilisizlar. Ko'nglimiz yerim, amalimiz yo'q. Biz barliq tirishchanliklarning hammasini qildik. Ko'p sabr qilinglar" dedi. Ondan Jamol hojim qishimizga kelib, ko'zlariga liq yosh olgan holda, "Men hamma ishlarni o'rinlashtirdim. Cho'qim manzilinglarga yetalaysizlar. Qo'limdan kelsa edi, men hargiz sizlarning Xitoyga qaytarilishinglarni xohlamaydim" dedi. Biz ilgari Xitoyda bo'lgan zulmlarni, Uyg'ur musulmonlarining ahvolini, u yerdagi diniy saviyani, musulmonlarning qiyinchiliklarining hammasini bir-birlab so'zlab bergan edik.
Alhamdulillah, ertesi bomdod namozi o'qib bo'lgandan keyin atiganda masjidga kelgan kishi bizni bolalar turmasida yo'qlab kelgan odam edi. Subhanalloh, bu odam bir mo'zdiz ekan. Bu odamga Alloh rahim qilsin. Bu odamga Alloh jannat bersin. Biz bu mo'zdizning bir kuni necha pul topadiganini so'rsak, u odam deydiki, Xitoy puliga 20 ko'y pul topadi ekan. Bu odam mushu hunari bilan ishlab topgan pulni bizga va 6 bolasiga yetkazibdi. Shu kuni bu odam ballarning hammani bir velosipedga mindirib ilib kelibdi. Ayolimi kelibdi. Bu odam ballarga, "Qaranglar, muhojirlarni ko'ringlar" deb bizni ballarga ko'rsatyapti. Biz muhojirmitoq, nima qilgan edik buncha hurmatga erishadiganqa? Bularni so'raytdik o'zimizdan. Qalbimiz yig'layotdi. Hatto ko'zlarimizdan yoshlar quyildi. Biz bular bilan xuddi ota-bolada quchoqlashib ko'rishdik. Bular bizga o'zlarini tunishtirdi. Albatta tarjimon orqali. Bular bizning tillarimizni bilmaydi. Biz hammani tafsiliy so'rdik. Bu ayol mo'zdizchilik qiladi ekan. Boshqalarning oyoqlarini tikib va velosipedning choqlarini yamaydi ekan. Bir kunda topadigani Xitoy pulida 20-30 yuan ekan. Shu puldan bizga ashundirib 3 vaqt tamoqni eng yaxshi qilib olib beribdi. Balkim bu bizga bir oydan ko'proq tamoq qilib berdi. Allohning ansorilari shundoq bo'ladi ekan-da, da'vat etdim o'zimga. Menga eng ta'sir qoldirgan narsa mustahkam turib dinning xizmatini qilish, musulmonlarning xizmatini qilish degan aqidalarni, bu kishilarning qilgan amallari qalbimni chingitib İnşallah qo'limdan qanchalik kelsa, musulmonlarning xizmatini qilaman degan tuyg'ular menda texmo mustahkamlashyapti. Biz shu atiganda chachlarimizni tushirib oldik. Chunki biz Xitoydan kelgan piti ya chach yastib paqmidik, ya tushirib paqmidik. Shunga chachlarimiz sarangning chichidek bo'lib ketgan edi. Soat 8 bo'lganda ular kepillikka olgan vaqti to'shgan ekan. Soqchixonaga menishdan burun bizning yo'lda yeydigan narsalarimizni qachilab berdi. Biz masjidning ba'zi odamlari bilan ko'chmanlar idorasiga bordik. Bu yerga borsak bizni Xitoyga qaytarish uchun mashinalar tayyor saqlab turibdi. Biz bu mashina chiqadigan yerdan bir kech kunduz maqsaq ondan Xitoyga bora oldik. Bular bizni ko'zlariga yosh olgan holda yo'lga silib qo'ydi. Ular bizga sizlarga duo qilamiz, umidvor bo'lishga, sabrchan bo'lishga cho'qim tirishinglar. Sizlar cho'qim maqsadga yetalaysizlar deydi. Ko'p duolarni qilib bizni yo'lga silib qo'yishdi. Biz ota-onalarimizdan ayrilganda bunchalik ko'nglimiz yerim bo'lmagan edi. Bugun biz uchun yig'laydigan odamlar ko'p edi. Ya Alloh, nima degan izzat bu? Bizning ajoyib kunlarimiz o'tgan edi. Bizning bugungi kunimiz bundan ilgari ko'rgan barliq musibatlarimizni, qiyinchiliklarimizni, aziyatlarimizni, yegan tomoqlarimizni unutildirgan edi. Endi qorong'u kamerlar ko'rinmas bo'lib ketgan edi. Mana biz Xitoyga elib mengilyapmiz. Balkim Xitoy turmusida o'lib ketarmiz. Lekin qalbimda azroqmi qo'rqish yo'q edi. Agar o'lsak bu yaxshi bir o'lim edi. Hayot qolsak bizga bu notunus zolim kafirning turmusida yordam bergan Alloh shu yerdami cho'qim yordam beradi deydim o'zimga. Men bu aslimlarni faqat qarindoshlarimga Allohning yordamini eslatish uchun va qarindoshlarimning qo'lida bo'lgan har qanday ne'matni qadrlashini va cho'qim tortayotgan qiyinchilikning keyinda Alloh tarafidan keladigan izzatning, marhamatning borligini eslatib qo'yish uchun bularni yozdim. Davomi bor. Assalomu alaykum, hurmatli anglag'uvchilar. Tövəndə İslam Çakarları Qrupu tərəfindən yazılған Soğuq Bileyzik namlı əsərini oxuşunu davamlaşdırırıq. 14-cü qism. Şunun bilan bizni bəlkім 60 yaşlar ətrafındakı bir qeri Xitayning mashinasiga chiqarib mashinaga bağlab qo'yishdi. Bizning qo'llarimizda ko'yiz bor edi. Mashinada bizdan boshqa yana 3-4 Xitoy bor edi. Biz menab ko'p qiyinchilik bilan ikkinchi kunda bir chegirsiga keldik. Bu yerlar bizga tunish edi. Chunki biz oldingi qaytan bu yerdan o'tgan edik. Biz bu yerga kelganda atigan soat 10lar bo'lgan edi. Shu vaqtda bizni boshqa bir harbiy mashina silib oldingi qaytan men sizga so'zlab bergan uzun tonelning oldiga elib keldi. U yer boshqacha, tonelning atrofini harbiylar qurshab turibdi. Hammasi qurolliq edi. Bu harbiylar birmining harbiylari ekan. Tonel azroq qipash bo'lganligi uchun bu tarafdan u tarafni ko'rgil bo'lmaydi. Dal shu vaqtda tonel ichidan bir dala avtomobil keldi. Uni bir Xitoy saqchi aytgan ekan. O Xitoy saqchi qo'llarimizga qo'yib salmoqchi bo'lgan edi. Birma saqchilar qo'yib salg'ili qo'ymadi. Ular bu degan birma, hozir bular biz uchun jinoyatchi emas. Shung aktiv bo'lganda ekan qanday qilsani mayli, ammo bu yerda qo'yib salsani bo'lmaydi, dedi. Ondan Xitoy bizni mashinaga silib toneldan elib chiqdi. Tonelning ig'zidan nimani ko'rganligimizni bilamsiz. Ajoyib ko'p muxbir, mening ko'zimga shundoq ko'p ko'rinib ketdi. Osmonda 2 dona tik uchar aeroplan turibdi. Bular saqchilarning tik uchar aeroplani edi. Yo'lning hammasida harbiylar, alayda saqchilar va nurg'un muxbirlar bor ekan.
Bizni ular tutdi va biz bilan kelgan 3 Xitoyni o'tkazib etdi. Bizni saqchilar nihoyatda inchik aqtirdi. Men uningdek vahshiy va vahima tutilishlarda tutilib boqmagan edim. Men qo'rqib ketdim. Shuning bilan bizning uchimizni nihoyat inchik tekshirgandan keyin qo'llarimizni keyniga qilib ko'yiz soldi. Putlarimizni kishanladi va yuzimizni qoralati bilan etdi. Shuningdan keyin bizni bir EV2 mashinaga soldi. Balki meni bir mashinaga yolg'iz soldi-ku deb o'yladim. Biz shu holatda menib Tianchong shahriga yetib keldik. Yo'lda taxminan 3-4 soat mangdoqmi bilmayman, boshlarimizni bisib turardi. Shunchalik og'irdi, qiynaldik. Biz Tianchong shahriga kelgandan keyin saqchi idorasini yoki tutib turish o'rnini bilmadim, bir yerga ilib kirdi. Bo'yliq kirib ishimizdagi narsani ilib etdi. Qarasam bu bir turmadek ko'ringan edi. Meni uduldagi uyga ilib kirdi. Yolg'iz edim. U uyda bir qora o'rindiq, hamma yerga qulib silinadigan o'rindiq bor ekan. Men o'rindiqda o'ltirg'izildim. Andın oldi bilan putumdagi zanjirni, andın qo'limdagi zanjirni ilib etdi. Uningdan keyin putumni o'rindiqqa kirgizib quluplab etdi. Tizlarimni uningdan keyin belimdan qulupladi. Andın bilikimdan, qo'llarimdan, hatto barmoqlarimgacha qo'yiz silib etdi. Men metrliyan masolatga keldim. Andın bosh tarafimdan yana bir qalpoqqa o'xshash bir narsa bor ekan. Uni keyni tarafdan kirgizdi. Xuddi sotrashxonalarda odamning sochlarini maylasa shuningga issiq o'tkazadigan narsaga o'xshaydi. Men metrliyan masolatga keldim. Yürəkim qattiq silib atdı. Endi bizning holimiz tugatdi. Hayot qolmaymiz. Endi Xitoyning zulmidan qutula olmaymiz deb biletdim. Birdamdan keyin saqchilar kirdi. Sen Xitoycha bilamsan dedi. Azroq bilaman dedim. Kulib ketdi. Ular meni so'roq qilib, "Nega borgan, nereden kelgan?" deyishga boshladi. U kuni tong'atqich so'roq qildimmi bilmayman. Ular badanimning ko'p yerlariga qulib silib etganligi uchun ularning urdigan yeri mening topinim edi. Topinimga qattiq urib atdi. Her urganda beshimning usti qaynaydi. Shunchalik azoblandim. "Nochi bo'lsan chiqa, birga bir mushtlashayli" dedim hatta. Ular kulib qo'yatdi. Ammo har bir savol so'raydi-yu, yana birisi uratdi. Ashunda qilib tong'atqich so'roq qilindim. Atis etiganda yon tarafda bir yerga kirdik. Bu yer vaqtli tutib turish o'rni ekan. Bu yerning ichi bir ho'yliga o'xshaydi. Uning ichida qator ketgan kamerlar, kichik tallar bozori, oshxonasi va telefonxonasi bor ekan. Subhanalloh. İçkirinin turmalar nima degan nochi? Biz u yerga kirgandan keyin birisi, "Bu yerda men duyjam, bu yerning boshlig'i" dedi. Subhanalloh. Alloh taolo bizga har xil musibatlarni bergan bo'lsa-mu, shu musibatlar bilan bizni qutuldiradigan, bizga osonlik akildigan, bizga yordam beradigan odamlarni o'rlashtirgan edi. Balkim siz bu asarni boshdan o'qigan bo'lsangiz, har bir musibatga astoydil diqqat qilgan bo'lsangiz, bu ishlarni his qila olasiz. Bu zalim kafirning Tianchong shahridagi vaqtli tutib turish o'rnining boshlig'i Tungan ekan. Subhanalloh. Bu odam yinimizga keldi. Va sizlar Uyg'urlarmi? Sizlar Xitoylarning tamoqini yesanglar bo'lmaydi. Men musulmon. Sizlarga siritib tamoq ekib beraman. Mening oshxonam bor. Halol xotirjam yanglar. Sizlar bularning tamoqini yesanglar bo'lmaydi dedi. Subhanalloh. Xo'sh bo'lib ketdik. Biz u yerda bir mezgil turib qoldik. Bu bir ho'yliga o'xshaydi. Bu yerda kunduzi eshiklarni etmaydi ekan. Faqat kechqurunlar etidi ekan. Atiganda siritga chiqarib etsa, kech bo'lg'ich ho'ylida yuriydi ekanmiz. Kunduzlari ham yotoqning ishkini taqilmaydi ekan. Xolisaq kirib uxlaydi ekanmiz. Talla bozor bor ekan. Agar pulimiz bo'lsa, nima olsaq bo'ladi ekan? Telefon bor ekan. Uzun yo'lliq telefon urishga bo'ladi ekan. Bir kuni men telefon qilib olay, opam dadamga telefon qilaman dedim. Bo'ladi, ammo Xitoycha so'zlashsan dedi. Bo'ladi deb Xitoycha so'zlashdim. Subhanalloh. Akam bilan Xitoycha so'zlashdim. Ajoyib qiziq ish. U qamoqxonaning ichida 20-30 dak Xitoy bor edi. Ko'pinchilari o'g'irlik qilib kelgan, bulanchilik qilgan va bosqinchilik qilgan, hammasi vaqtli tutib turish o'rnida turayotgan odamlar edi. Biz kelib 3 yoki 4 kun bo'lgan-go deyman, u Xitoylardan birisi tomdan ortilib qochdi. Ko'z oldimizda qarab turayotgan edi. U magazinning ustidagi tomga chiqdi. Ondan u yerdan yugurib qochib ketdi. Shuning bilan u ketib qoldi. Saqchilar "Odam qochdi" dedi. Keyin qaytib kirganini bilmadik. Bu turmaning ichida mifam beratdi. Bir cho'ng qachida ustida kalago'sh selingan, etiganda mo'mi bilan say berdi ekan. Ammo biz uni yemadik. Bizga vaqtli tutib turish o'rnining boshlig'i Tungan suyuqosh manta kelib beratdi. Biz bu yerda qancha kun turdik, toza esimda yo'q. Balkim 15 kun turdikmi yoki uningdan ozroq turdikmi bilmayman. Bir kuni saharda ko'p saqchilar keldi. Bugun ilib kelgan tamoq nihoyat yaxshi, boshqacha edi va tamoqinglarni yanglar, hozir sizlarni qo'yib o'timiz deydi. Ha? Bu qandoqmi mumkin bo'lsin? Tamoqni yedik. Tamoqni yeb bo'lgandan keyin bizga 2 qurdan kiyim ilib kelibdi. Kiyimlarimiz bekmi maynatlashib ketgan edi.
Bir tal ichki kiyim, yana bir quru kiyim bo'lsa, maktab formalariga o'xshaydi ekan. Bizga ichiga kirib munchiga tushib, bu kiyimni kiyib chiqinglar dedi. Shuning bilan biz munchiga tushib kiyimlarni kiyib chiqdik. Chiqqandan keyin nurg'un saqchilar yig'ilib ketibdi. Qo'llarida lag'min yeydigan cho'ki bor edi. Ular bizning ichki kiyimimizga cho'kilarni tengishga boshladi. Putimizning uchidan toki bo'ynimizga chitangdi. Biz bir mashina odamga o'xshash bo'ldik. Faqat qadam ola oldik. Belimizni egalmaydik. Mushu holatda bizni plastir bilan hamma yerimizni o'rib etdi. Biz mashina odamga o'xshab qoldik. Ishtanni saqchilar o'zlari kiygizib qo'yishdi. Put harakatimiz bo'lsa asta-asta so'ragan holatga yutkilatdi. Keyin bizni aerodromga apardi. Aeroplan stansiyasining yuk saqlash o'rnida bir qafas bor ekan. Bizni bu qafasga solab Kunming shahriga apardi. U yerga apargandan keyin maxsus aeroplanga chiqardi. U yerdami biz o'ri turdik. O aeroplan bizni Xi'anga apardimi yoki Guangzhouga apardimi toza esimda qolmabdi. U yerga borgandan keyin bizning u yerda 3 soat saqlaydiganligimizni dedi. Bizning futbollarimiz telib ketgan edi. Chunki biz o'ltirmag'ini uzun bo'lib ketgan edi. Shuning bilan o'ltirishni talab qildik. Ular yetib olgan dedi. Biz aerodromda yetib oldik. Hamma odam bizga qarab o'tdi. Subhanalloh, ajoyib sharafsiz Xitoylar edi. Nomussiz Xitoylar bizni xo'rlash bilan, bizni ezish bilan rohat topatdi. Davomi bor. Assalomu alaykum, hurmatli anglag'uvchilar. Tövəndə İslam Çakarları Qrupsi tərəfindən yazılğan Soğuq Biləyzik namlı əsərini oxuşunu davamlaşdırırıq. 15-ci qism. Yerdə yetiş jarayonida belimizga tengib qo'ygan cho'kilar azroq bo'shabdi. Mağdigan vaqt bo'lganda ular bizni turg'izib, o'rindiqda o'ltira oladigan holga keldi. Keyin biz Urumchiga boradigan cho'ng aeroplanga chiqdik. Biz chiqqan aeroplanda yo'lovchilar yo'q edi. Biz bilan birga 14 saqchi bo'lib, har birimizga 4 tin saqchi va 2 boshliq saqchi bor edi. Ularning beqinlarida qo'l tapanchasi ko'rinib turardi. Ikki yenimizda 2 saqchi, oldi keynimizda birdan saqchi bor edi. Bizning holimiz bekli bo'sh edi. Bekli ojizlab ketgan edik. Texi menda Tianchong turmusidagi tunji so'roqning tayoq izlari saqaymagan edi. Subhanalloh. Birinchi kuni bizni so'roq qilganda faqat meni so'roq qildi. Boshqa 2 qarindishimni so'roq qilmabdi. Nimishqi desangiz, ularning Xitoycha bilmaganlik sabab bo'libdi. Bu mu ularning ta'liyi edi. Biz aeroplanga chiqqandan keyin boshqa yo'lovchi Xitoylar chiqdi. Biz aeroplanning eng oxirida o'tirgan edik. Balkim 6 soat uchdiqmi bilmayman Urumchiga keldik. Men Urumchi osmoniga kelibla Urumchini his qilgan edim. Urumchi bir xil tatliq puraydi. Ajoyib rohat bilinyotdi. Ana yurt bekmi yaxshi ekan. Urumchini bekmi seg'ingan edim. Oxir aeroplan to'xtadi. Boshqa yo'lovchilar tushib bo'lguncha biz saqladik. Ularım tushib bo'ldi. Yana birdam turdik. Ondan oldida Obul Qosimni, keyindan yana bir qarindishimni, eng keyinida meni elib chiqdi. Men aeroplandan beshimni shundoq chiqarishimga butkul maydon saqchi mashinasi va muxbir saqchilar bilan to'lgan ekan. Osmondan to'kilib qor yog'yotdi. Vatanning shamoli qalbimni larziga silyotdi. Men aeroplandan chiqqanimda oldimda tushgan 2 qarindishimni mashinaga chiqarib bo'ldi ekan. Biri menga qarab, "Avgo'yni bu mashinaga chiqaringlar" deb to'ladi. Bu ovoz menga bekmi tonish edi. Men uni ko'rib ko'zlarimga ishonmay qoldim va uningga tekrar qaradim. U ko'zlarini mendan ilib qochatdi. Keyin boshqa saqchilar meni 9 kishilik saqchi mashinasiga chiqaribla ko'zlarimni etdi. Biz xeyli uzun mengib bir yerga kelib to'xtadik. Bu turmining ichiga. Shu yerda bizning bedanimizga tangan cho'klarni ilib etdi. Ismimiz yozilgan taxtini tutqizib, bizni rasmga tortdi. Keyin bir necha Uyg'ur bolalar bizni qattiq urib, satgaplar bilan tilladi. Ondan meni bir uyga elib kirdi. U uy qorong'u va qon yo'qi bilan to'lgan ekan. Meni turg'izibla, "Nega bording?" deb so'roq qilishga boshladi. Men javob berishdan burunla meni urib ketdi. 4 saqchi edi. Chidimasquylar. Sirit bo'lgan bo'lsa edi kashki. Tayoq yeverib yerga yiqildim. "Voyjonmi demaysan-ku, qochimi bu?" deyishyotdi bu hayvonlar. Shu orliqda boshlarim va qapoqlarim yerilib ketgan edi. Endi boshqa 2 saqchi kirdi. Ular, "Qara bu qog'ozga. Faqat bu savollarga javob ber. Boshqa savol yo'q. Bu tugislar chiqib uxlaysan. Bu sana qilinadigan savol-so'roqlar. Bekla oz" dedi. Menga so'roq qog'ozini ko'rsatdi. Haqiqatan oz edi. "Nega bording? Qachon bording? Qancha odam bording?" degandek. Men hammasiga javob berdim. Endi tugab turishiga, "Heliqi men to'naydigan adash, kulib qo'lida tozliq qog'oz ilib kirib, xafa bo'lma adash" deb boshlarimdagi qonni surtdi. Va "Tutilmasang yaxshi edi. Tutilibsan. Bo'lsa menga maslash. Men qo'limdan kelishicha yordam qilaman" dedi. Va "To'ying'imi chaqirmabsan? Yuzsiz go'y. Biz nima qildik sana?" deb birdam qaqshidi. Asli bu mening necha yillik do'stim edi.
Hatto to'yida men qo'ldosh bo'lgan edim. Hozir u bu guruhga boshliq bo'lib ketibdi. U azroq shirin gaplarini deb bo'lib, buni yotoqqa kirib o'tinglar deb chiqib ketdi. Boshqa soqchilar meni yo'lab, teshida bir munchining oldiga olib kiyimlarimni soldirdi. Ondan keyni tarafdan nihoyat besimliq suvni chashgan edi. Mashina so'qib o'tgandek oldimga yiqilib tushdim. Hatto shamolda laylayotgandek laylaydim. Bu suv nihoyat besimliq bo'lib, laytan bo'lsa o'rivtarmikin. Bu suv bilan qattiq tayoq yegandan keyin hamma kiyimlarimni ilib olib, turmaning maxsus jinoyatchilar kiydigan kiyimini berdi. Ondan bizdek yankaldaxunlarga maxsus soldigan putlarimizga nihoyat qo'pol, sovuq bilezikni taqab qo'yib, uzunligi 2 g'irish keldigan cho'ng va tom to'mirlar bilan yasalgan zanjirda ikki putimizning oraliqini ulab qo'ydi. Ya Alloh, bu zanjirlarni lo'siliq mix bilan chatqanlik uchun mixning uchi 4-5 sm teshig'i chiqib turadigan bo'lib, bu putdagi lo'si mix yana bir putning o'shig'iga tegadigan bo'lsa, vaydat 10 mush yegandinmi bek og'riydi. Meni ular zanjirlab bo'lgandan keyin uzun ketgan koridorda mangdirib, xeyli yiroqqa ilib menishdi. Bu zanjirda menish ilgari menga Yangisar turmida solgan zanjirda nechasi qiyin edi. Har bir eshik bosog'isiga kelganda beshimni tuz tutib, Bogo Benjang deydim. Bosog'dan o'tib bo'lib, yana Bogo Benjang deydim. Qachonmi boraman shu kamerga deb ketdim. Oxiri Urumchi shaharlik Gazvan rayonidagi 1-turma qamoqxona bo'limi xatarlik jinoyatchilar rayoniga kelibdimiz. Bu yerda meni bir kamerga soldi. Bu kamerda odamning tizig'i kelgidek suv bor ekan. Men ichiga kirganda birli Xitoy bor ekan. Men kecha-ich o'ri turdim. Kamer ichi bekmi surlik edi. Heli Xitoyning deyishicha, bu kamerda faqat bir vaqt tamoq berdi ekan. Balkim men bu kamerda 3 oy turishim mumkin ekan. Agar biz 3 odam bo'lsak, ondan bir-birimizga yordamlashib uxlay olaydi ekanmiz. Va har kuni tushdan keyin 1 soat yotoqda suv azlab dam olish vaqti bor ekan. Shu vaqtda uxlay olaysan dedi. Men bu suluq kamerda suvmi yoki yundimi bilmayman, bekli maynat edi. Kamerda birli qachida tamoq yeb, ham cho'ng tarat qilib, o'yet kechi turdim. Men kechini Allohga yig'lab o'tkazatdim. Bu yerda duo qilsam hech kimning kari yo'q edi. Balkim sizning shu yerda qilgan duoyimning ijobat bo'lganini bilganingiz kelgandir. Alloh bilan qasamki, tilaklarim ta'xirsiz ijobat bo'lgan edi. Atgan soat 9lar bilan meni sirtga ilib chiqdi. Bu yotoqda turib, bir kechida chiroyim ko'kirib ketibdi. Bedenlerim ichkirda yegan tayoq va oqshom yegan tayoqning dardida qora dog'lar bo'lib ketibdi. Men yolg'iz apardimmi yoki uchimizni billa apardimmi bilmayman. 2 Uyg'ur qiz balani va 3 Uyg'ur balani Bejon yo'ldagi cho'ng doktorxonaga apardi. Bütün bedenlerimni tekshirdi. Bu 3 Uyg'ur balaning biri mening qiynatamlar bilan bir qoroda o'ltiradigan bala edi. Meni tonibapti. O her halda yaxshi muomala qildi. Meni doktorxonaga yuzimni yo'gab apargan edi. Bu yerda bütün bedenimni tekshirdi. Keyin biz turmaga qaytib keldik. Kelgandan keyin so'roq uyiga kirib so'roq qilishga boshladi. Men balkim 17 kun so'roq qilindim. Bu jarayonda yegan tayoqlarimni va azoblarni deyishni xohlamayman. So'roq bekma axloqsiz edi. So'roqning eng oxirgi kuni mening og'inam kiribdi. Qara, qo'limdan kelganini qildim, ammo amal bo'lmadi. Bugun so'roq tugidi. Seni yaxshi kamerga yutkab qo'yaman. Agar men taftishliklarni ma'qul keltira olsam, sotga chiqmaysan. Bu yerdan chiqib keta olaysan. Bo'lmasa, sana sotdan hukm kesidi. Saqlab tur degach, qo'lidagi samsin tangladi. Men samsini ko'rmaganimni uzun bo'lgan edi. Men uningga, menga yordam qilib, ayolimni xabar qilib qo'ygan. Qanchalik pul kesimi mayli, menga degan beray. Bizni bu yerdan elib chiqib ketgan. Yana biri heliqi Yangisarda tutilib qolganda yordam qilgan og'inamning dadisi taftish mahkamasida ishlaydi. Shuni izla dedim. U bo'ladi deb chiqib ketdi. Shundan keyin men so'roq uyiga chiqmadim. Boshqa rayondagi normal yotoqqa yutkab qo'yishdi. Men yutkalgan yotoqda 4 Xitoy bir tungan bor ekan. Hammasi o'g'ir ekan. Bakmi eski edi bu kafirlar. Men har kuni chaqchuq surtatdim. O birini uzun o'ltirsam bo'lmaydi. Kunda aytgandan tushkicha yotqanni necha qitim chuvib, necha qitim yotqan qatlaydim. Bu kafirlarning pulisi bor edi. Tamoq buyurtib yeydi. Gazirlab oldimda chaqatdi. Menga birnimi bermaydi. Ular gazir chiqib bo'lsa men tozlaydim. Shundoq o'ylab ketdim. 10 tal gazir bergan bo'lsa chiqib baqsam deb. Mening nafsim borda, ammo bu kafirlar menga hech nima bermaydi. Tushdan keyin asosan qildigan ishim yo'q edi. İngiliz o'rgandim va yotoqda ko'nirab ketgan Yahudilarning siri degan bekli cho'ng kitob bor edi. Shu kitobni o'qiydim. Bu bekmi yaxshi kitob edi. Haqiqiy siyosatchi bo'laman degan kishi mencha mush kitobni o'qib baqsa bo'ladi. Taftishdan odam kelguncha heliqi do'stim 2 qitim meni yo'qlab keldi. U ayolimga uchur qilib qo'yganligini va 30 ming Xitoy puli to'laydiganimni, agar ishlar hal bo'lsa, yaqinda chiqib ketadiganimni dedi.
Men bilan tutilgan ikki qarindishimmo agar men qo'yib berilsam, ularningmi qo'yib berilganligini dedi va bir qur ichki yem olg'ach kepti. Chunki shu vaqtda Urumchi bek sovuq edi. Men endi sizga yotoq ishini tasvirlab beray. U yotoq 4 metrda 3 metr keladigan cho'nglikda bo'lib, kecha bilan kunduzni farq qilg'ili bo'lmaydi. Yotoqqa kirganda 1 metr kenglikda kichik koridor bor ekan. Kunduzi biz u yerda o'ltirmiz. Men bu yerni kunda necha qatim surtatdim. Udul tarafda uchoq shakldagi o'birni bor. Yuyunsimi shu yerda yuyinadi. Albatta turbadan kelgan sovuq suv bilan avratni to'siydigan biror pardimi yo'q. Yotoqning bir tarafi bo'lsa, to'mir bilan bekmi mustahkam yasalgan supa. Kunduz yotgan ko'rplar ratlik tiziqliq turishi kerak. Yarim santim maymoq yoki purlash bo'lib qolsa, 10 tal go'sht kirdi jazosi bor. Tamoq etiganda oq guruch sho'rpisi, nihoyat lavza. Uningdan suv yaxshi. Tushda oq mo'ma, kechda ham mo'mi berdi. Azroq qaynoq suvmi berdi. Albatta qaynoq suv menga tegmaydi. Boshqa kafirlar ichib bo'lib oshqanda putini yuydi. Yotoq ichida kamera bor o'xshaydi. Biz ko'rolmaymiz, lekin ular bizni ko'rib turdi ekan. Tamoqning ustida televizor bor, lekin buni televizor demay, qo'rqatquch desakmi bo'ladi. Chunki sahar soat 5 da televizor o'zi ichiladi. Ovozi bekmi chang, uxlayotgan odamni sekirib o'tadi. Yotoqqa har kun atiganda 5 dan ko'p saqchi tekshirgini kirdi. Bir kuni ular kirdi. Arsida bir Uyg'ur saqchi bor ekan. U nima ishing bo'lsa degan deydi. Men bir mo'miga to'ymadim, jiqroq bersa desam, hamma saqchi kulib ketdi. Ma'qul, bundan keyin o'zing ol. Qanchini yeb bo'lalsan shunchini, lekin oshirib qo'yma dedi. Men shuningdan keyin 3 mo'm ilib yedim. Bizni har haftada bir qatam azroq kun yo'riq tushadigan yerga ilib chiqatdi. Chachlarimizni qirdirib, ondan yotoqqa sulab qo'yatdi. Men bu yerda mushundaq kunlarni qancha kun o'tkazdim bilmayman. Bir kuni tushdan keyin heliq og'inam kelibdi. Qo'lida 2 tane aqnam bor edi. U mushunday kun ichida Go'ba va taftishning odamlar keldi. Ular kelsa, burun nima degan bo'lsan shuni degan. Boshqa bir ish isbot ko'rsatsimi bilmayman degan deb qo'yib ketdi. Shu kuni men televizor ko'rgandek bo'lib olib, shom namozini ko'z ishora bilan o'qiyotdim. Namozni o'qib bo'lmasda eshikni ochdi va meni ilib chiqdi. Putlarimdagi zanjir kishan texi bor edi. Nihoyat jafo bilan so'roq uyga yetib keldim. U uyda meni maxsus urdigan yo'g'on 2 go'y va 5 Xitoy turibdi. Do'stim degandek Go'bavning va taftishning odamlari ekan. Ular Uyg'urchani mendanmi yaxshi biladi. Bular ilgari so'roqda so'ralgan muhim savollarni so'radi. Oxirda yaqin sotqi chiqsan deb qo'yib ketib qilishdi. Putlarimni so'rab yotoqqa aran kirdim. O'shiqlarim qanab ketgan edi. Mana hozirmi zanjirning yara izlari va suvda turgan shu kunlarning iznasi putlarimda turibdi. Odamlar ma'lum vaqt jimib ketdi. Bahor kelgan ekan. Yotoqda bekmi to'nglab ketmaydigan bo'lgan edim. Bir kun shom namozidan keyin 3 dona turma saqchisi kirdi. Ismimni chaqirib, hamma narsani ol deydi. Yotoqdagi boshqa Xitoylar seni cho'ng turmaga yutkaydi ekan deb narsalarimni yig'ishib berdi. Narsalarim bir tal tish cho'tkisi, bir tal kichik dos va bir tal qacha. Boshqa narsam yo'q. Narsalarni elib eshikdan chiqish uchun Bogo Benjan desam to'xta dedi va yotoqdagi Xitoyga cho'ng kulishni berib, putidagi zanjirni ilib deydi. U Xitoy qo'pollik bilan zanjirni ilib etdi. Putum yana qanidi. Heli qisaqchi. Hech qisi yo'q. Ati doktorga berib davolanib ol deb ilib mangdi. Men putumdagi zanjirdan qutulib, xuddi yeniklab uchqandek havoda parvoz qilib meng'avatdim. Har bo'sog'ining oldida bir keynida bir Bogo Benjan deydi. Men shundoq menga tizimlash o'rniga keldim. U yerda do'stim yolg'iz meni saqlab turibdi. U, "Oxir sen ilib chiqadigan bo'ldik. Qara, bu sening qo'yib berish isboting" deydi. Ishonmaydi qoldim. "Rasma?" U, "Ha, qara, o'qig'ina buni" dedi. Qarab ko'rdim, bekli xush bo'ldim. Andin, "Qani hiliqi ikki do'stim" deb so'rdim. U, "Sen yana taxu ikkisi bilanmi? Ular yurtida, ularni qo'yib o'tdi" dedi. Biz yotoq rayonidan balkim 3 cho'ng darvozadan piyoda chiqib, uning mashinasiga chiqdik. Rostli ishonmay o'tdim. U mashinada o'ltirib, "Qara, endi men bugundan boshlab sendan ado juda. Ilgari qilgan yaxshiliking uchun seni bu yerdan ilib chiqdim. Endi hamma ishlar tugadi. Lekin sen hozir uyingga kelsan bo'lmaydi. Chunki birinchidan, heliq 30 ming ko'y pulni ota-onang ekilib bersin. Ikkinchidan, seni Go'bavning ayrim tekshiraydi ekan. Lekin sen endi turmada turmaysan. Balkim bir ish hafta mehmonxonada turib tursan. Qo'shilamsan" dedi. Men, "Ma'qul, turmada turgandan yaxshi, bo'pti, turib turay" dedim. Biz teshiga qarab mangdik. Bu turma bekli cho'ng ekan. Biz mashina bilan balkim 10 minut mangdik. Necha darvozadan o'tib, oxiri nihoyat hayvatli darvozadan chiqib, Urumchi shaharlik saqchi idorasiga qarab mangdik. Davomi bor. Assalomu alaykum, hurmatli anglovchilar.
Tövəndə İslam Çakarları Qrupsi tərəfindən yazılğan Soğuq Bileyzik namlıq əsərini oxuşunu davamlaşdırırıq. 16-cı qism. Biz Chiangjiang yo'lidagi avtonom rayonluq saqchi idorasining oldiga kelgandan keyin u yerda meni turmada so'roq qilgan 3 Uyg'ur saqchi saqlab turibdi. Ularning biri xotanlik, ikkisi urumchilik bolalar edi. Ular men bilan xuddi koni do'stlardek ko'rishib, muborak bo'lsin, oxiri chiqib olding deyishdi. Heliqi og'inam, "Emis shundoq bo'lsin, men ketdim. Boshqa ishlarni bu do'stlarim o'rinlashtirdi" deb qo'yib ketib qoldi. Ular meni Maykulub tarafga boradigan ko'chaga ilib mangdi. Ya'ni burun u ko'chada kechlik bozor bo'ladi. Shu ko'chaning ichiga joylashgan Qashqar mehmonxonasiga ilib bordi. Ularning tayyor ilib qo'ygan yotqi bor ekan. Biz u yerga borgandan keyin, "Sen bu yerda dam olgin. Sana bu bola telefon va tomoq kelib berdi" deb qo'yib chiqib ketdi. Birozdan keyin u bola kavob va non va bir dona telefon kelibdi. U "Mana bularni yegan, telefonni ishlatgan, lekin hech kimga bu yerda ekanligini dema" dedi. Men "Ma'qul" deb tomoqni yeb, aram xudo toza uxlabdiman. Shu kunlarda menda faqat chekish bilan to'lgan g'arib bir yurak qolgan edi. Chunki suvda turgan vaqtda putimga sovuq o'tib ketganmi, yiliklarim og'riydi va putlarim yara bo'lib ketgandi. Oqsab mang'atdim. 2 minut o'ri tursam yiqilib tushgidek ojiz edim. Men birinchi kun u saqchi bilan birga bir yotoqda yotdim. Atis etiganda u saqchi bundan keyin tomoqqa o'zing chiqib yegan, ish bo'lsa telefon qil deb telefon nomerini va ozroq pul berib qo'yib ketib qoldi. Men shu mehmonxonada bir hafta atrofida turdim. Bu jarayonda o'zim yolg'iz oshxonaga berib tomoq yedim. Telefonda o'yin o'ynab o'ltirdim. Bir kun ular bir qo'l kompyuter ilib kelib, "Bu bekor ishiltib turg'in" deydi. Men uningga "Qachon ketaman? Qani u meni so'roq qilgan odam" desam, ular kulib qo'yib, "Seni bir kim so'roq qilmaydi. Faqat boshliq sening yarang saqayga turib tursin, andin uyga ketsin" deydi. Bu vaqtda heliq deyishgan 30 ming koy pulni akam ekib berib bo'lgan edi. Men kompyuterga kelib bergan kuni tushdan keyin yeyiga kirib yana tabliğ aldım. Taxminan 1 soat o'tgandan keyin heliq so'roqchi go'ylar eshikni o'zlari ichib kirib, "Nima qilyapsan?" deb meni urib ketdi. Ular "Bu odam bo'lmaydigan go'y" deb qo'limni bog'lab yomonlik taqsoqchixonasiga apardi. Asli heliq Qashqar mehmonxonasi alayda turm ekan. Birinchi qavatdagi ishlaydigan Xitoy ta'taylarning hammasi saqchi ekan. Yotoqning 4-qavati odam yotqizib kuzatadigan o'rin ekan. Yotoqlarda kamera bor ekan. Ular meni saqchixonaga apargandan keyin meni u yerda qattiq urdi. Ondan haqiqiy to'mir qafasga solab qo'ydi. Buni sizga aydan tasvirlab beray. Bir tal qop-qora to'mir o'rindiq. O'rindiqning oldi tomig'i qartilgan. O'ng va so'l tarafi o'rindiqqa tegib turadigan rishatkaliq to'mir tom. Oldi tarafimi to'mir rishatkaliq tom. Keyni taraf bu qafasga kirish ishki. Ishq o'rindiq bilan birga ochildi ekan. O'rindiqda o'ltirganda obdanli engishib o'ltirish kerak. Chunki usti taraf ham rishatkaliq to'mir tom. O'rindiq bo'yon, bel, yota, bilek, barmoqlarga silinadigan ko'zlar bilan yasalgan bo'lib, tok chetiqliq ekan. Ular meni buningda o'ltirg'izdi. Men endi haqiqiy turmaga kirgan edim. Men bu o'rindiqda kecha o'ltirdim. Bu ilgirki yegan tayoqlardan nechasi ig'ir qiynash edi. Yan tarafda so'roq uyi bor ekan. Ovozlar aniq anglanib turadi. Yerim kech bo'lganda bir necha qizlarni nihoyat satgaplarni qilib so'roq qilishga boshladi. Bu qizlar madrasada o'qigan ekan. Bularni o'qiyotgan madrasadan tutib kelibdi. Ular texi aran 17 yoshli qizlar ekan. U hayvonlar "Sala kiymangni" deydi, tillaydi, qas-qas ovozlar chiqaradi. Urgan tayoqdan bichora singillar qirqir chiqiraydi. Yuragim par-par bo'lib ketdi. O'zimning azobi unutilib ketdi. Ko'zlarimdan yoshlarim zodi to'xtamadi. Kafirga bo'lgan o'chmanlikim qadamma-qadam eshib beryotdi. Ilgirki hijrat qildigan maqsadim endi haqiqiy mukammallashgan edi. Bichora qizlarni toki tang'atqucha mushundoq so'roq qildi. O'zim tayoq yeb buncha yuragim og'irmagan, lekin boshqalarning tayoq yeginiga qarab turish to'limi azobli ekan. Soat 7lar bo'lganda bir qo'pol ovozliq bir badbaxtning "Ma qanchoq hushidan ketdi, ustiga kiyimni tashlab qo'y" degan ovozi meni titirtib etdi. "Xat to'xtab tur" deydim ichimda. Keyin bu yer jimib qoldi. Balkim soat 9lar bo'lganda keynimda bir necha odam gap qildi va yig'i ovoz anglandi. Kimligini bilamsiz? Dadam ekan. Men umrimda dadamning yig'lab baqqanini yoki bir aqitim og'rib qolganini bilmaydim. Mening bu holimga saqchilar dadamni boshlab kelibdi. Dadam meni ko'rib gap qilishga qodir bo'la olmadi. Faqat yig'ilgan ovozdan dadamni tonidim va heliqi badbaxtlar "Mana dadam keldi, odam bo'lmaydigan go'y" dedi. Men hatto dada deyishga qodir bo'la olmadim. Hatto nafas ololmay qoldim. Bekli yuragim og'ridi. Mening bu holim bekli yomon edi.
Bichara dadam men uchun ko'p azob tortdi. Ey Rabbim, ota-onamga rahim qilgin. Amin. Mushu izlagan qalbingiz bilan dadam uchun qo'llaringizni ko'tarib amin deb qo'ying. Ey suyimli to'rdosh do'stim. Ular dadamni elib chiqib ketdi. Men yolg'iz qoldim. Endi men hurkirab yig'layotdim. Toza yig'ladim. Men dadam uchun yig'layotdim. Dadam mening bu holimni qandoq unutib ketalisin. Shu kuni men tunugun bu o'rindiqqa bog'langan vaqtgacha o'ltirdim. O'ltirgan vaqtim 24 soat bo'lganda men yishib sirtdagi ishxonada o'ltirg'izib tamoq qilib berdi. Keyin ular menga seni ustidagi yotoqqa olib chiqib qo'yay. Bugun o yotoqda turib tur. Dadangning yuzini qilib seni boshliq qo'yib o'tadigan bo'ldi. Ati uyingga kelsang bo'ladi dedi. Men shu kuni oqshimi soqchixonning soqchilari yotiqida qo'lim ko'yiz bilan karvatga bog'lag'liq holda yotdim. Atis etiganda meni soqchilarning guruhi boshliqning ishxonasiga ilib keldi. Men birdam o'tirgandan keyin ular sirtga mang'ach, sen bu yerda turib tur, kimligingni akilib beray. Ondan uyingga ketgan. Men kelgicha ishxonda medirlamay o'tirib tur dedi. Men yolg'iz ishxonda o'tiraverdim. Hech kim kelmadi. Tushdan keyin bo'lganda ichim bek pishib ketdi. Ustal ustida ko'p materiallar bor ekan. O'qig'idek bir narsa chiqib qolar deb tizig'liq qog'ozlarni ilib o'qidim. Subhanalloh. Alg'inim nima bilamsiz? Filippindan va Saudiyadan qaytirib kelgan bolalarning arxivlari ekan. Men taxminan 4 odamning arxivini o'qidim. Hammasi hijrat qilib, tutulib qilib qaytarilganlar ekan. Bularni o'qib umidim bekla ochdi. Chunki chet eldan qaytirilib kelganlar bizlar emas ekanmiz. Keyin soat 4lar atrofida boshliq keldi. Bu badbaxt kelib, mana kimlik deb ustalning tartmasidan ilib kimligimni berdi va "Tura endi kessam bo'ladi" dedi. Subhanalloh. Nimaga shuncha saqlatdikina meni? Ha, balkim buningda Allohning bir hikmati bor ekanda deb o'yladim. Men soqchixondan chiqib uyga mangdim. Yo'lda ketayotgach o'zimning hozirgi ahvoliga ishonmaydim. Tova, men bu qisqa vaqtda qancha qitim endi o'ldik degan. Mana hozir xotirjam uyga qarab ketyapman. Nimalarni ko'rdik? Dunyoda ajoyib ishlar bor ekan. Ammo hamma ishlar yegani bo'lgan shu buyuk zot Allohning o'rinlashtirishi va tadbiri bilan bo'ladi ekan deb ketyaptim. Bu safarda bizga kelgan musibat va musibatli kunlardagi Alloh tarafdan bo'lgan yordam, har qitim endi biz o'ldik deganda hayron qolarlik nijotlik elchilari o'tkazgan hijratdagi hayot ko'z oldimdan bir-birlab o'tyapti. Ammo men rostdanla ozod bo'ldim. Haliqi ikki do'stimmo o'z yurtlarida ozod bo'ldi. Men ozroq davolanishim kerak edi. Shu kuniki rasmimni bir do'stim saqlab qo'yibdi ekan. Shu rasmga qarasam, ko'nglim yerim bo'lib, ko'zlarim kontrolligini yo'qtidi. U rasmda beshimda choch yo'q, ko'zlarim o'ltirishib ketgan, chiroyimda ko'p azob chekkichining simasi ko'rinib turadi. Endi men sizga o'zimni aniq bilmayotgan va nurg'un qitim boshqalar tarafidan zodi qaysi birinchisi deyilgan qiziqarli nikoh ishimni so'zlab beray. Chunki bular keyin qiladigan hijratimdagi muhim shaxslar edi. Men turmadan chiqib, balkim bir oy o'tkicha hech kim bilan aloqa qilmadim. Bu jarayonda ayolim men bilan bildimi yoki opasining o'ydimi, buni zodi esleyolmadim. Ammo bir oydan keyin ayolim ota-onasining zo'rlashi bilan mendan ajrashmoqchi bo'ldi. Opasi hargiz uy tutishimizga qo'shilmadi. Zodi ajrashib ketishimiz kerakmish. Keyin men ayolimning so'zini berdim. Ya'ni ajrashib ketdik. Umi uydagi hamma narsani elib ketib, uyni quruqdab qo'ydi. Orliqimizda faqat to'y xitili qoldi. Men ilgir qilib tugamagan Korildagi qurilish o'rniga ketdim. Bu vaqtda qurilish ishi asosan tugab bo'pti ekan. Mening Urumchiga qaytib kelgim kelmadi. Bir mezgil Korilda turib qoldim. Bu jarayonda nurg'un yangi qarindoshlar meni izladi. Men hech birini tonimaydim. Ular hammasi hijrat yo'li izlayotganlar edi. Hatto bir necha ayollarmi meni izladi. Ko'nglim bekmi yerim edi. Ko'p ko'ngil og'riq tortgan edim. Ayolimni yaxshi ko'ratdim. U meni tashlab ketgan edi. Bir kuni bir ayol bilan hijrat to'g'risida paranglashib qoldim. Men bu ayolni tonimaydim. Balkim bu ayol bilan hijrat to'g'risida paranglashib tanishganmi bilmayman. Bir kuni ikki xotinlik bo'lishni yoqtirmaydiganligimni to'liq so'zlab ketdim. Amaliyotda men ikki xotin ilish shaxsiyatchilik, men birli qizni yaxshi ko'rishim kerak, ayolimni birli kishini yaxshi ko'rish kerak. Agar mening ikki ayolim bo'lsa, har ikkilisiga vafosizlik qilgan bo'laman. Bu muhabbatlik bir qalbning sig'dira oladigan ishi emas deb biletdim. Astagfirullah, rastli shundoq edi. Men uch ko'ratdim. Qarang endi mening holimga. Men hiliq paranglashgan ayol bilan bir kun so'zlashib, menga tegang dedim. U ayol, "Undaqda siz bizning nahiyaga keling, biz ko'rishib baqayli" dedi. Uning uyi Korilning bir nahiyasi dedi. Men bordim. U qiz meni avtobus bekatida saqlab turibdi. Ya Allah, yana bekat edi. Esingizda bo'lsa, ilgirki ayolim bilan ham bekatda ko'rishgan edim. Davomi bor.
Assalomu alaykum, hurmatli anglag'uvchilar. Tövəndə İslam Çakarları Qrupu tərəfindən yazılған Soğuq Bileyzik namlı əsərini oxuşunu davamlaşdırırıq. 17-ci qism. Biz bir aşxanada tamaq yeb bolğandan keyin nahiyaning o'ttirisida suv yo'q cho'ng daryo bor ekan. U yerga bordik. Chunki u yerda odam oz edi. U qiz bu yerda menga yuzini ichib ko'rsatdi. Chunki u hijobli qiz edi. Men biz to'y qilayli, bugunni to'y qilayli dedim. U, yo'q, ota-onam dinni tushunmaydi. Ular hammasi ziyoli, texi o'qituvchi oilasi. Qanday qilamiz dedi. Undaqda uyinglarga yaqin masjid bormi desam, ha, bizning uyning oldida cho'ng nahiyalik jome masjid bor dedi. Bu masjid nahiya bozorining o'ttirisidagi 4 ko'cha yig'iziga joylashgan cho'ng masjid ekan. Biz u yerga bordik. Biz masjidni shom bo'lg'ich saqlab, shomimizni o'qib bo'lgandan keyin men imomga barliq ahvolni va bu qizning ahvolini dedim. Masjiddagilar bu qizning oilasini biladi ekan. Imom bizning masjiddagilarning guvohlik bilan to'y qilsak bo'ldiganligini dedi. Lekin imom, sizlarning to'y qilish kinishkanglar yo'q. Shunga men nikoh qilsam bo'lmaydi. Sizlar xuddi namozga saqlanglar. Namozdan keyin men muazzinni o'rinlashtiray. Boshqa jamoat guvohchi bo'lsin. Nikoh qilib qo'yaylik. Sizlar boshqa tayyorlikni qilib turinglar dedi. Biz bo'ludi deb mehr haqqi degandek ishlarni bitirdik. Alhamdulillah, rost degandek xuddi namozdan keyin masjiddagilarning guvohligida to'y qildik. Biz sirtga chiqib ayolimning qo'lini bismillah deb tutdim. Endi nega bormiz bilmaydim. Subhanalloh. Ammo bu qiz bugun og'riq ekan. Esingizda bo'lsa, men ilgari to'y qilgandimmi ayolim dal to'y qilgan etiganda og'rib qopti ekan. Mening butun hayotim imtihon ichida edi. Shu kuni kechli yolg'iz qaytib keldimmi yoki ayolim bilan birga ko'rilib qaytib keldimmi bilmayman. Keyin men ko'rildim bir uy ijara oldim. U uyni bu ayolimga adilsizlik bo'lmasin deb Urumchidagi uyga o'xshash yasadim. Hatto ikki uyga borgan kishi farq qila olmaydi. Hamma narsa o'xshaydi. Endi ishning chatqi chiqdi. Dal ko'rildan olgan ayolimga to'y murosim qilib ota-onasining oldidan ilib ketadigan kunim Urumchidagi qo'yib etgan ayolim telefon qilibdi. U meni endi ilib ketmamsiz. Opam dadam nega borsang bor deydi. Men kunda yig'lab turib olgan. Siz bilan yarashib qilishimga qo'shildi deydi. Men bu qizni bek yaxshi ko'ratdim. Ko'rlada to'y tugagandan keyin Urumchiga kelib qiynatamning uyiga borsam, "Ma'u qizlarni nega aparsangiz aparam, beshimni bek og'ritib ketdi" deydi. Subhanalloh, ayolimni ilib ketdi. Biz Sandong bir masjidiga berib imomning nikoh qilib qo'yishi bilan yarashib oldik. Endi ikki ayolim bo'lib qoldi. Siz deb beqinglar. Qaysi mening birinchi ayolim? Kim bu savolga to'g'ri javob bera oladi? Men hozirgacha qaysi birinchi ayolim ekanligini bilmayman. Bir haftadan keyin men Urumchidagi ayolimni ilib Ko'rliga bordim va Ko'rildagi ayolimga hamma ishni dedim. U bekmi xafa bo'lgan bo'lsa-mu qabul qildi. Qabul qilmasa-mu nima amal edi bechariga. Ammo men bu ishni Urumchidagi ayolimga demadim. Chunki u meni bekli yaxshi ko'ratdi. U hargiz qabul qilolmaydi. Men ajoyib bir pasfalatga tushib qolgan edim. U meni deb ko'p aziyat tortgan edi. Men bilan hijrat qildi. Balimiz tushib ketdi. Tog'da ochliq jafos tortdi. Keyin yana hijrat qilaman deb ota-onasidan aziyat tortdi. Keyin men birmida tutilib qolgandim. Men uchun qo'ldan kelganning hammani qilgan tursa, qandoqmi bu ishlarni uningga dey. Bu bechora hargizmi qabul qilolmaydi. Keyin asta-asta darman deb yushurdim. Mening boshqa amalim yo'q edi. Bo'ldigan ish bo'lib bo'lgan edi. Men bu ishlarni birasiga vafosizlik qilish uchun qilganmi emas. Hammasi Allohning irodasi edi. Qalbim siqilishga boshladi. Turmidagi tayoqning og'riqi badnimni og'ritgan bo'lsa, hozir ko'ngil og'riqi yuragimni og'ritayotgan edi. Men bir tugmaydigan imtihon maydoniga kirib qolgan edim. Bu ayolning qishig'i kelsam, u ayolning g'imida. U ayolning qishig'i borsam, bu ayolning g'imida. Hatto kechada 12 gacha bir ayolimning qishida, 12 dan keyin yana bir ayolimning yonida turdim. Yana ko'nglim siqildi. Qanday qilishni zodi bilmadim. Bu vaqtda menga turmadan chiqqili 3 oy bo'lgan edi. Har ikki uyga borg'im kelmas bo'ldi. Har ikkila ayolga vafosizlik qilyotdim. Bir kuni Ko'rilda ishdan kelib, miskin ko'nglimni oyig'i yo'q xiyolga boshlab qo'yib, mashinada kecha o'tirib qoldim. Yerim kecha bo'lganda uydagi ayolim derazadan chaqirib ketdi. Mashinadan tushib uyga kirib qoldim. Ayolimga gapmi qilg'im kelmaydi. Ertasi deganda mashinaning oldiga kelsam, mashinaning ichi yo'riq turdi. Ichib qarasam, bir insofliq o'g'ri mashinamning keyni ishkining kichik aynigini chiqib, mashinada men unutib qolgan qo'l sumkamni elib, ichidagi pulni elib ketibdi. Bekmi qiziq ish. Balkim sumkada 15 ming atrofida pul bor edi. O'g'ri hanim bo'lsa cho'ng aynakni chaqmabdi. Mashina BMWning oliy darajalik edi.
Aldı çoğun ayniki bekme kımmet idi. Qarab külüp ketdim. Ha boptu, rizqini optida deb ishqa ketdim. Tushdan keyin uyga baldur keldim. Qo'rsiqim och edi. Uyning oldiga kelsam, ayolim qo'roning oldiga seyilib kirgili menibdi. U birdam saqlab turing, men hozirlik kelaman dedi. Men uyda kompyuter o'ynab o'ltirdim. Ayolim kirmadi. Bekmi och edim. Ochiqim kelishga boshladi. Balkim 2 soat o'tganda yig'lab ketdi. Nim bo'ldi? Tutib oldi. Kim? Qo'roning oldida bir necha saqchi. Yuzingni ochsan deb unimisam tillidi demdi, urdi demdi, toza esimda qolmabdi. Bekla ochiqim keldi. Ayolimga, "Bo'pti, xafa bo'lmang" deb tasalli berib, ko'nglini tinchitdim. Ammo qalbimdan ajoyib xayollar kechib 2 kundan keyin mashinaning aynikini soldirg'ach, Urumchiga keldi. Urumchidagi ayolim men kelib 2 kundan keyin akasining uyiga bordiganligini dedi. Men, "Ha, bo'pti, berib keling" dedim. Birdamdan keyin telefon qilibdi. Akamning uyiga kirolmadim. Nim bo'ldi? Qo'roning oldida saqchilar yuzi yipiqliq ayollarni tutqil turibdi. Qanday qilaman? Yuzimni ichib akamning uyiga kirib ketaymi? Sham namoziga oz qoldi deydi. Ya Alloh, vatan borgancha tarlayotdi. Ma'qul, kirib keting, chiqmang, men olg'ili borman dedim. Men shu jarayonni bir hafta Urumchida, bir hafta Ko'rlida turdim. To'limi charchadim. Ayollarimga ega bo'lolmasam, qanday ish bo'lib ketdi deb o'ylab hijrat yo'lini yana izlashga boshladim. Ammo endi qanday manaman? Nega hijrat qilaman? Men yeyeni 3 kun kuzatdim. Shu chog'da tilovat suhbatxonasida 5000 atrofida odam bor ekan. Dinga va hijratga munosabatli gap qilgan odamni birma-bir tizimlab, mingdan ortiq odamni suzib ilib, bularni kuzatdim. 5-kuni men bildigan so'z bilan bir boshqasi gap qildi. Men shu hamon uning xat yozdim. U 3 kundan keyin javob qaytardi. Men uningga qayta gap qilavergan edim. U menga ishonmadi. Men hamma gapni deb oxiri billi tushgan ikkimizning rasmini tasvirlab berdim. Albatta men bu kishining kimligini bilib bo'lgan edim. Ondan u menga ishondi. Biz mungdashdik. Men uningga hijrat qilganligimni dedim. Yordam qilay, at menga olamsan deydi. Men, "Yo'q, 3 kun vaqt bergin" dedim. Emsi bir haftadan keyin men hech kimga dema, yolg'iz kel deydi. Bekmi xush bo'ldim. Men ota-onam bilan birga o'ltirib maqsadlarimni dedim. U kuni biz 8 bola va ota-onam hammamiz uyga yig'ilgan edik. Men ularga tamoq yeb o'ltirib, men mushu necha kun ichida hijrat qilaman, mendan rozi bo'linglar dedim. Ocham, bo'ldi ukam, hamma odam bordigan yeriga bordi ekan. Ammo seni tutib oldi ekan, mangsang yana tutib oladi. Bo'ldi, bu yerda namozingni o'qib yurgan dedi. Akam, sen dinni yaxshi tushunmaysan. Mening xotanda do'stlarim bor. Seni shu yerga tanishtirib qo'yay. Oldi bilan sen jihad qilaman demay, dinni o'rgan deydi. Dadam to'limiz surlik ochiq yomon odam edi. O'g'il bola boshlagan ishni tugutish kerak. Natija qozonmasdan mangan yo'ldan voz kechish irodasiz odamning ishi. Bo'pti, nega borsang mayli dedi. Dasturxon jimjit bo'lib qoldi. Opam, nega borsang bor, men sendan rozi. Lekin endi yana mangsang qaytib kelguchi bo'lma. Men sening yoqangni mashargohda siqaman. Bizga shafaat qila oladigan shahid bo'la olsang mang, bo'lmasa joyingda jim o'ltir deb yig'lab ketdi. Oilamdagilar meni yaxshi biladi. Men bir ishni qilaman desam, ular to'simi baribir qiladi. Men shunday qilib, uydan qo'llash va qarishtirish bilan, ammo nihoyat og'ir mas'uliyatni bo'ynimga ilib qaytib chiqdim. Ikkinchi akam, dadamlar bayadi deyolmadim. Bir yerga mangma. Jihad qilish yaxshi, lekin sen tex dinni yaxshi tushunmaysan. Agar o'q sening jiningni olmay qarig'o yoki miyib qilib qo'ysa, sen chidayolmaysan deb ko'p tabliq qilib ketdi. Men so'zlarga, "Ma'qul aka, men yaxshi o'ylashay" deb gapni tugatdim. U asli hizbut edi. Ko'p qatim siyosiy jinoyat bilan turmada yotgan. Men bizning oila siyosiy oila bo'lganlik uchun pasport ololmaydim. Men tez tayyorlikni boshladim. Ko'rildagi ayolimga hammani dedim. Chunki bizning to'ydagi shartimiz u ayolni cho'qim hijrat maydoniga yetkazish edi. Lekin hozircha yolg'iz mangdiganligimni, uni keyin ilib chiqadiganligimni dedim. Alloh bilan qasam, men va'damga vafo qilgan edim. Uni izzat makoniga yetkazgan edim. Mana hozirmi jihad maydonlarida turibdi. U ayolga Alloh rahmat qilsin. Ammo Urumchidagi ayolimga demadim. Uningga bordigan yerimga xotirjam berib bo'lib, ondan desam yaxshi deb bilatdim. Chunki u mening yana tutilib qilishimdan bekla ansiraydi. Bu bir hafta jarayonida meni bir necha ballar hijrat yo'li uchun izlab keldi. Ularga men chiqib qolgandan keyin ularning yo'lini menishga va'da berdim. Allohga shukri, bu va'damni amalga oshdi. Ular salomat Turkiyaga keldi. Hozir ba'zilar Turkiyada, ba'zilar shahid bo'ldi. Ba'zilar jihatda, yana ba'zilari jihatdan qochib kelib, yaqinda yana jihad maydoniga beribdi.
Ammo bu 5-6 balalardan menga eng ko'p aziyat kelgan edi. Hatto zulm qildi. Oilamni vayron qildi. Bo'ldilar, bularni Allohga topshirdim. Oldidagi do'stim menishdan bir kun burun yenimdagi pullarni dollarga almashtirishimni aytdi. Men 5000 koy ilib qilib, boshqa pullarni dollarga almashtirishga tayyorlab qo'ydim. Bu bir hafta ichida butun vujudim bilan hijratga tayyorlik qilib atdim. Bek cho'ng sinoqlar keldi. Bularning men menishdan 4 kun burun ichkarining Yivo shahriga joylashgan cho'ng jami masjidi Saudiylik arablar tarafidan yasaldigan bo'lib, uning milliycha va turk ishlariga Uyg'urlarni taklif qildi. Bu bekmi cho'ng ish edi. Meni bu masjidning Tokyo xaritasini sizishga bir talaliq og'inamning vositasi bilan taklif qildi. Balkim bu ish 1 yilda tugaydi. Bu ishdan men million pul topatdim. Lekin buni rad qildim. Subhanalloh. Yana 2 kun o'tib, ko'rliq bir odam Saydong dehqonchilik rayonida dacha rayon qurmoqchi ekan. Bu ishga meni taklif qildi. Hatto qurilish loyihasi bilan qurilish ishlarigacha menga berishini aytdi. Alloh bilan qasam, bu ish meni millioner qilib o'tdi. Men bu ishga toki men yo'lga chiqqan kunimgacha ikkilandim. Hatto yo'q yoki ma'qul deb javobni bermay yo'lga chiqqan edim. Davomi bor. Assalomu alaykum, hurmatli anglag'uvchilar. Tövəndə İslam Çakarlar Qrupsi tərəfindən yazılğan Soğuq Bileyzik namlıq əsərini oxuşunu davamlaşdırırıq. 18-ci qism. Hicret qıldığan günüm, mən Ürümçidən Şiəngə bardığan keç saat 9-da uçuduğan aeroplan biletini elib təyyar bolğan idim. Mən mağdığan günü 4-5 balalar bizning öydə yığıldıq. Dostlarım meni aerodromga apırıb qoyub maşinamni qaytırıb kelməkçi idi. Mən ayalımğa korluğu berib kelay deb mangdım. Umu bizni öydən tamoqlarni etib uzitib qo'ydi. Albatta, u opsining uyda turg'ach turadi. Men sirtdagi mashinani haydab aerodromga 4 bola bilan bordim. Biz aerodromga borganda namoz sham bo'lgan edi. Biz mashinani aerodrom kutish o'rnining oldidagi yo'l bo'yida to'xtatib qo'yib, chetdagi o'rmonlikda namoz sham o'qidik. Biz namozni o'qib bo'lib qarsak, biz yo'lda kelguchi terliqi anglab kelgan mashina uchuq, derazalar tushiruglik edi. 4 soqchi mashinaning yinda mashinaga inchik qarg'il turibdi. Va bizga bu yerda nima qilyapsizlar dedi. Men ichkirga mang'an, namoz vaqti bo'lgan edi. Bu yerda namoz o'qidik. Hozir ketimiz dedim. Saqchilar, bu yerda mashina to'xtatsanglar bo'lmaydi. Tez ketinglar dedi. Uf, Allohga shukr. Biz mashinani haydab aeroplan zaliga kirish ishkining yeniga bordik. Men mashinadan tushib qoldim. Mashinamni og'inam elib ketdi. Men saqlab vaqt to'shqanda aeroplanga chiqib Şienge keldim. Endi ajoyib ishdan yana bir yuz bergan edi. Men öydə dollarga almashtirib olgan pulni mendan mushu dunyoda matasi yiroq tursin deb cho'ng somkaning osti tarafidagi seritmalik yanchiqqa silib qo'ygan edim. Aeroplanga chiqdiganda bu somkani yukdaq saqlash o'rnidan ilib ol deb ayrim ilib qoldi. Men Şienge keldim. Keyin somkalarni ilib olgan yerga kelib somkamni ilib mang'ach qarsam, eliq seritma uchoq va ichida pul yo'q. Ya kulishimni, ya yig'lishimni bilmay turib qoldim. Derhal aldımdaki dostuma telefon qilib bo'lgan ishni deb men uyga qaytay, bir haftadan keyin kelay desam, "Yo'q, kelaver, pul menda bor, xotirjam bo'l, yonma" dedi. Bu balni balkim bu asarni o'qiyotgan bolalar azroq biladi. Lekin Alloh bilan qasamki, nenning yo'li bilan qochoq hijrat qilib chiqqan har qanday bir muhojir bu baliq vijdoniy qarz. İnşallah men keyin bu qarindishim to'g'risida bilganlarimni siz bilan o'rtoqlashaman. Gapimizga kelsak, mening yenimda ayrim silib qo'ygan 5000 koy Xitoy puli bor edi. Men oldimdagi do'stimning deb berishi bilan bir mehmonxonada 2 kun saqlab turdim. Ikkinchi kuni do'stimning 8 yoshli inisini opsi kelib menga berdi. Keyin doktor bir bola va ayoli va 2 yoshli bir bolasi bilan keldi. Biz 5 odam bo'lib do'stimning deb bergan yerga kichik mashina bilan 2 kun yo'l mengib yetib keldik. Bu doktor ajoyib isil bola edi. Men bek yaxshi ko'ratdim. Meni ham yaxshi ko'ratdi. O keyingi kunlarda Amerika kafirlar atgan bombada o'zi bilan billa ayoli va bolalar bir vaqt shahid bo'ldi. Men buningda shir yurak ziyoli, haqiqiy rostchil, va'dasiga vafo qilgan do'stlarimdan o'ndan ko'proq bilan billa safardosh bo'ldim. Ularning tarixini bilganimcha So'g'uq Bileyzik asrining 3-bo'limida inshaalloh yozaman. Biz ichkarining Nanming shahriga keldik. Biz kelgandan keyin oldimizga heliqi meni tog'da yolg'iz tashlab ketgan bolalarning ichidagi shijoat yigit chiqdi. Ko'zlarimga ishonmay qoldim. U men bilan ko'rishibla qo'limga $5000 pulni berib, Malayziyaga borguncha butun chiqimlaringizni to'lab bo'ldik. Balkim atkashda yo'lga chiqsizlar dedi. Keyin biz yotoqqa kirdik. Biz yotoqda kecha o'tmishni mungdashdik. Nurg'un hikoyalarni so'zlab berdi. U ajoyib ta'sirlik va qiyinchilik ishlarni beshidan o'tkazgan ekan. U do'stim men bilan kecha paranglashgandan keyin endi o'zining mangdiganligini, o'zining o'rniga meni qo'yib qo'ydiganligini dedi.
Men ko'p chang turishdan keyin qo'shildim. Ammo aytsa, u ko'p pulni elib kepti. Mana bu pul keynimizda yo'l saqlayotganlarning puli. Her bir adamga 3000 koydan Xitoy puli olamiz. Yerimin bu yerda ishiltimiz, yerimin Malayziyada ishiltimiz deydi. Shu hamon qasam qildim. Men hergiz bu ishni qilmayman. Men dunyodan qochib bu yerga keldim. Endi yana shu pul mangmay keynimga qaytib ketishimga rozimanki, inshaalloh bundan keyin dunyoga yaqin kelmayman dedim. U ko'p zo'rlagan bo'lsa-mo, oxiri bizni yo'lga silib qo'ymoqchi bo'ldi. Erteskashda biz 3 er va 3 ayol, boshqasi kichik bolalar bo'lib, 10 odam tayyor bo'ldik. Arasida faqat doktor do'stimning ayoli bor edi. Boshqalar oldidagi bolalarning ayollari va yetim bolalar edi. Biz shom namozdan keyin mangmoqchi bo'lib pastga tushib mashina saqlab turib o'tdik. Tova, hammani bilguchi Allohning irodasiga qarang. Bizni chegaradan o'tkazadigan Xitoyni chegara saqchilari tutib olibdi. Shuning uchun 10 kun saqla debdi. Biz yotoqqa yenib kirdik. Ko'nglim birdilla yerim bo'ldi. Ammo shu kunning ertasi deganda biz bilan birga mangadigan bir ayol yengidi. Qarang Allohning hikmatiga. Allah pokdir. Allah bandalarga nima degan mehribon. Biz 10 kun kutdik. Bu jarayonda tug'utliq ayol asliga kelib oldi va bir sadoqat va jo'shqinlik bilan shahidlikka tashna bo'lgan bir yigit bizga qo'shildi. Biz 10 kundan keyin menab, ba'zida poyezdliq, ba'zida mashinalar 8 kunda Malayziyaga yetib keldik. Yo'l ustida tamoqni to'xtagan yerda etib yeb, hech qiynalmay keldik. Aramızda Xitoy turmusida 10 yil yotgan, keyin 10 yil vatanni qechib yurgan akamiz bor edi. Bu men bilgan insonlarning eng nochisi edi. Uning Xitoy turmusida ko'rgan tarixi, hozir istiqlolda so'zlab berayotganlarning ko'rgan zulmga qaraganda odamning yuragini natchasi etish turadi. U hatto hayotining 20 yilni pes ovozda gap qilib o'tkazgan. To'xtamay yig'laydigan mard akamiz edi. Allah yotgan yerini jannat qilsin. U shahid bo'ldi. Ba'zida o'ylab qolaman. Partiyadagilar Jannat oshiqlari degan filmda kishilarning tarixini so'zlaydi. Lekin u akamizdek dinga haqiqiy sodiq bo'lgan, Alloh uchun hayotini Xitoyga qarshi o'tkazgan, 1995-yildan buyon vatanni jihad qilgan, oxirgi hayotini shu Turkiston Islom partiyasida o'tkazgan kishilarning tarixini chiqarmaydigando deyman. Balkim bilmagando deb yana to'xtab qolaman. Biz Malayziyaga kelgandan keyin Kolumbiya mehmonxonaning yendiki PW13 da turdik. Shu vaqtda biz turgan yerda taxminan 1500 odam bor ekan. Men turayotgan uyda yetim bolalar va 5-6 dak er xotinlar undan boshqa bizga o'xshash bo'ytaq erlar bo'lib 30 ga yaqin odam turdik. Biz bir uyda turish jarayonida hammamiz o'rtaq pul chiqarib tamoq yetib yeydik. Bir kun ayollar urushib ketdi. Ertasi ikki ayolning erlari tas qoldi mushlashqili. Biz araga tushib jidalni besiqtirmoqchi bo'lib so'rsak bir ayol deydi. Bu xotin tamoq etib, mening erimga sayni oz usibdi, go'sht chiqmabdi, eriga go'shtlam usib beribdi. Biz pulni o'xshash chiqarsak nima shunda qiladi deydi. Yana bir ayol, men unda qilmadim. Bu xotin bolalarga tuxumni pishirib berib oldi. Menmi beray desam tuxum yo'q deydi. Jidal bundaq ishlar ekan. Aramizdagi men bilan birga kelgan 10 yil turmada yotgan yig'lang'i akam ahli ilm odam edi. Ko'p nasihat qildi, ammo ish o'ngshalmadi. Bu ish yana bir qancha qatim takrorlab yuz berdi. Allah bilan qasamki, bu akamiz yendiki 3000 dollar pulni chiqarib, bundan keyin bu pulni ishiltinglar, hamma odamga o'xshash tarqatinglar dedi. Shu kuni boshqalarmi pul chiqarib 4500 dollar pul yig'ildi. Ondan pulni tang chiqarib, eriga go'shtni jiq berdi degan ayollarga bu pulni o'rtaq ishiltinglar deb berdik. Yana bir ayol bir hafta yaxshi turgan edi. Endi bu ayol mijozim yo'q deb yetib oldi. Men tamoq etmayman deb yana jidal chiqdi. Oxiri yana shu yig'lang'i akam, men xush bo'lib ketay, urushmanglar deb yalvorib ketdi va menga, "Ukam, xolislar bundan keyin tamoqni ikkimiz etayli" dedi. Mening tamoq etalaydig'imni bu akash bilibdi. Biz yo'lda tamoq etib bersa yeb kelgan. Biz birga tamoq etdik. Bu uyda 6 er xotin bor edi. Tova, arada bir ayol erlarning tamoqi bek o'xshaydi ekan deydi. U ishmo uzoqqa bormadi. Yana bir hafta o'tganda yotoqdan bir adash bozorga berib 8 yoshli qizga ko'ynak ilib kelibdi. Yotoqda biz elib kelgan yetim bolalarning orasida kichik bir qiz bor edi. Bu qiz ko'ynakni kiyib baqay deb silib bergil unumabdi. Shuning bilan hiliq adashning xotini bek qattiq to'lab ketdi. Biz shomimizni o'qiyotgan edik. Mening endi sabrim to'shgan edi. Biz bu uyda turayotgani 2 oy bo'lgan mezgil edi. Men sirtqa bir ikki qitim chiqib baqqan edim. Men shomimizdan keyin uydagi hamma odamni varqirab yig'dim. İlgiri hiliq ahli ilm akash ko'p da'vat qilgan edi. Hatto ularning degan hamma narsasini qilib bergan edi. Ular yana yotoqda bo'linish, xofiliq va jidalni tugatmagan edi. Men hamma odamni yig'ib, jay namozga oshxondan yug'an bir chaydonni ilib chiqib tashildim va Qur'onni ilib chiqdim.
Andın ularga, eğer bu mesele bugün hal bulmasa, ciddelik sebep olganın barmağını kesimen. Atsıla Kur'an'ı atsıla. Bular nimege kelidi? Dep tovlap öyünü bir aldı. Hamma odam bak qo'rqib ketdim, o öyning ishi jimjit bo'lib ketgan edi. Bu kuni men rastli ikki kishining ya piyini, ya barmog'ini kesib etmoqchi edim. Bu öyning boshlig'i vatandan odam soldigan adash bo'lib, u boshqa yerda turadi. Öyde ko'p chatoq chiqarganlar shu adashning bajisi ekan. Ular telefon qilibdi. Birdamda yotoqning boshlig'i kelibdi. U uyga kelib qarasa, cho'ng chaydo tashlaqliq, u misal qo'rqdi. Ondan u chiroyli gaplarni qilib, soat 12 gacha paranglashdi. Keyin menga, "Yuringlar, boshqa yerga boramiz" deb meni ilib mangdi. Men PW12 keldim. Bu yotoqning boshlig'i model bu adashning bajisi ekan. Subhanalloh. Men yotoqda 3 kun turdim. U uyda odam az edi. Dal 3-kun edi. Bu uyda bir aqsuliq akimas va 2 qizi bor ekan. Bir kuni biz ro'z tutgan edik. Iftorga lag'man yetibdi. Men bek o'xshabdi deb 2 qachi yeyaptiman. Odatda bir qachi yeydim. Arliqda o birniga kirsam, yandagi uydan yig'i ovoz chiqyotdi. Yotoqqa kirib, heliqi aqsuliq akashdan bir yig'layotdi. Kim o? Nim bo'pti desam, bo'ldi so'rmislar deydi. Texim kirishib qoldim. Oxirda bu odam ko'zlariga yosh elib, yig'layotgan mening 2 qizim. Cho'ngi 16 yosh, kichigi 12 yosh. Bular bugun lag'man yetib ekan. Yotoq boshlig'i tomoq yumshoq ochgan deb yemabdi. Shunga bolalar etgan tomoqni yaratmabdi deb yig'labdi deydi. Endi men texim inchik tekshirishga boshladim. Men ulardan bu uyda odatda tomoqni kim yetidi? Qancha ayol bor deb so'radim. Bu uyda dal Obul Qosim bor edi. U chiqqani balkim 15 kun bo'lgan edi. Obul Qosim javob berib, bu 2 kichik qiz etidi ekan. Bu uyda bu qizlardan boshqa mo cho'ng 2 ayol bo'lib, ular tomoq etmaydi ekan. Biri yotoq boshlig'ining ayoli, biri singlisi ekan. Davomi bor. Assalomu alaykum, hurmatli anglag'uvchilar. Tövende İslam Çakarları Grup Sterped'in izilgan Soğuk Bileyzik namlı eserini okuşunu davamlaştırırız. 19. kısım. Men sırıtqı çıkıp, heliqi kichik kızlarını çağırdım ve sordum. Bularning deyişçe, davamlıq tamakni onu bunu bahane qilib töküdü iken. Ular tamakni sırıtını ekirip yeydi iken. Anlap bek açığım geldi. Çünkü öyning ijara pulini tang to'labdi. Tamak pulini ham tang to'labdi. Başqalar sırıtqı chiqarmaganligi uchun yotoq boshlig'i narsa kirib bergan uchunmi kira oldi ekan. Boshqa yotoqda pul yo'q, tamoq oz. Hatto u kunlarda ko'p uylarda ro'z tutatdi. Lekin bu uyda tamoqni to'katdi. Mening saranliqim tutib ketdi. G'azab bilan oshxonaga kirib, ishkoplarni ochdim. Ichida tungungi polo turdi. Bu kimning tamoqi? Yotoq boshlig'ining. Davomliq mushundaq sesitib to'kamdi. Dedimda, u adashning ismini qattiq ovozda chaqirdim. O yugurib chiqdi. "Nim bo'ldi?" dedi. Men derhal uni yiqitib, putidan so'rab, balkondan beshini pastga tashildim. Putlari qo'llarimda edi. Alloh bilan qasamki, uni pastga tashlab etmoqchi edim. Men uningga varqirab otdim. Bizda pul yo'q, ishki vaqt tamoq yeyli. Sen tamoqni sesib tashla. Qandoq muhojirsan? Keynimda ayoli va hiliq cho'ng akash hammasi menga so'zlab otdi. Yotoq qiyochiya bo'lib ketdi. Andın men bu go'yni tartib elib, sen cho'qim xor bo'lasan dedim. Her tükkan tamoq uchun badalini to'laysan deb varqirab otdim. Arliqda telefon kelaverdi. Telefonni oldim. Heliqi meni yotoqqa kelgan adash ekan. U menga tezdan villa vasoniki 5-qavatdagi uyga kelinglar dedi. U uyga men bir qitim borgan. Men ilib kelgan bir kichik bolaning dadasining uyi edi. Men u yerga taksi bilan bordim. Kecha edi. Men berib ularning uyida birdam o'tirgandan keyin nima kelgan deydi. Ha? Asli men bu yerga chaqirtilmagan mehmon ekanman dedim-da, men asti qaytayamsa deb sirtqa chiqdim. Ammo nega berishimni bilmaydim. Qo'limda hech narsa yo'q. Hatto yinimda 100 ringgit qimi yetmaydigan pul bor edi. Kecha ko'cha aylanib chiqdim. Saharda masjidga berib namoz o'qidim. Yana boradigan yerim yo'q, lag'aylab yurdim. Men Malayziyaga kelganda ta hozirgacha vatanda qilib qolgan 2 ayolim va va'da bergan bir necha do'stlarimni tayyorlab bo'lgan edim. Hatto ba'zilar kelib bo'lgan edi. Korlilik ayolim ishkirda yo'l saqlab turayotganda, Urumchidagi ayolim ota-onasiga demay tayyor bo'lib, umi ishkirga kelib bo'lgan edi. Mening birinchi hijratimdagi 6 hamroyimdan 4 Malayziyaga chiqib bo'lgan bo'lib, 2si Malayziya turmusida, 2si Malayziyada edi. Men shundoq lag'aylab tushdan keyin bo'lganda Obul Qosimga telefon qildim. Men bu asarning bu 5 oy oraliqdagi vaqtda yuz bergan 4 qism voqealikni o'qirmanlarga ko'rsatishni xohlamadim. Türmede esir bulup turayotgan balalarning ishlarini qilish jarayonida Malayziya saqchilari tarafidan shartlik bir necha balalarni qutqizmoqchi bo'ldim. Bu shart cho'qim bu esirlar bilan billa mening Turkiyaga ketishim edi.
Men amalsiz urumchilik ayolimni Malayziyada qoldirib, Korillik ayolimni Turkiyaga elib keldim. Turkiyadan pulga pasport elib Malayziyaga borman deb Zaytunburnida tutilib, soqchixonada 2 kun yotdim. Keyin Qumkapi yabancılar qamoqxonasida 38 kun yotdim. Men Turkiyadagi ba'zi ishlarni so'zlab beray. Men qattiq jafo va mushaqqatdan Malayziyaga keldim. Qiziqish. Bu kunlarda hamma odam Malayziyadan Turkiyaga kelinmay qiynalib. Ammo men Turkiyadan Malayziyaga ketamay qiynalib. Bir kun Urumchidagi ayolimning akasi Xitoy pulida 100 ming qo'y avatibdi. Tag'ammo 10 ming dollar silib bergan edi. Men buningga turk pasporti setib olmoqchi bo'lib, birisi bilan 12 ming dollarga pasport elib berishga so'zlashdim. Ammo ish bitmay 40 kun Turkiyaning Qumkapi yabancılar qamoqxonasida yotdim. Bu yerdan 4500 dollar berib qutulib chiqdim. Endi Malayziyaga qat'iy bormasam bo'lmaydi. Qirg'izistonlik bir Uyg'ur bolaning pasportini 5000 dollarga setib olib, Malayziyaga berish uchun bilet elib Atatürk aeroportiga borsam, pasport saxt ekan deb meni tutib oldi. Men shu tutilgan yerdan qochdim. Ular bizni xeyli izladi. Albatta yenimda bir odam bor edi. Biz qochib aram qutuldik. Lekin yana Malayziyaga bormasam bo'lmaydi. Yana yo'l izlab bir pasport tepib, chiroyini o'zgartkizib tayyorlik qildim. Hatto biletni oldim. Bu qitim barliq chiqimga 3500 dollar ketgan edi. Men bu pulni Turkiyadagi hunarmandlik qildigan bir birodardan qarz olgan. Texi hozirgacha bu pulni qaytarganim yo'q. Allah razı bo'lsin. Shuncha uzun yil bo'lsa-mo, bir qitim pulni qaytarib ber deb so'ylab baqmadi. Allah mening qarzimni to'lashga nisib qilg'ay. Amin. Bu qitim Malayziyaga berish uchun aeroplanga chiqib, salomat Malayziyaga yetib keldim. Malayziyaga kelganda yenimda 50 dollar pul bor edi. Atiganda urumchilik ayolimni doktorxonaga opirishim kerak edi. Uyda saqlab qo'ygan 1000 dollar pul bor ekan. Biz bu pul bilan doktorxonaga bordik. Pulning hammasi shu kuni doktorxonada tugadi. Endi ayolimni bir mezgil yaxshi boqmasam bo'lmaydi. Ammo yenimda pul yo'q edi. Bu kunlarda ustimda ajoyib cho'ng fitnalar bor edi. Bu gap so'zlar borgancha ko'payib, toki men Malayziyaga borg'ich ko'paygan edi. Men Malayziyaga kelgan shu kuni 25 mingdek odam bor to'pga kirib, ovozli uchur qildim. Men Malayziyaga keldim. Endi kimning gapi bo'lsa, meni izdisin dedim. Allah bilan qasamki, bu to'p 2 kun jimjit bo'lib ketdi. Biror odam uchur qilmadi. U endi hargiz kelmaydi deganlar sharmanda bo'ldi. Ammo yenimda pul tugidi. Bizga 100 dollar qarz bergudek odam chiqmadi. Hayotimda ota-onamdan pul so'rab baqmagan. Bu ishlarni faqat o'zimni biletdim. Hech bo'lmasa ayolimga sho'rp silib berishim kerak edi. Bugun 4-kun bo'lgan edi. Men birsiga bilet elib berish uchun biletxonaga bordim. U yerda boshqa Uyg'ur bolalar bor ekan. Bir menga yomon gap qildi. Bir chetda 2 odam qarab turardi. Men bek o'sal holatda edim. Menga yomon gap qilgan va yendik odamlar bo'lsa, men Malayziyaga yangi chiqqanda bizga yotoq boshlig'i bo'lgan biri va yana biri men seni binodan tashlab o'taman degan adash edi. Ular bugun nochi edi, chunki ularning puli bor edi. Men jimmida o'ltirib qoldim. Ular birdam so'zlab qo'yib chiqib ketdi. Keyin kaynimdan biri ismimni chaqirib meni quchoqlab ko'rishib ketdi. Kimligini eslayolmadim. Lekin bular o'zbek bolalar edi. Ular menga ajoyib do'stona muomala bilan salom qildi. Lekin men ularni qat'iy taniyolmagan edim. Ularning biri, "Sen meni unutib qoldingmi? Bizni Turkiya turmasidan qutuldirmadingmi?" dedi. Men yana eslayolmagan edim. U, "Men hiliqi uzun soqolliq Ali" dedi. Esimga keldi. Chunki men Turkiyadagi turmada turganda u bolalarning 2 g'irish saqli bor edi. Biz qayta ko'rishdik. Nim bo'ldi? Nimaga buncha tugishib ketding deb so'rashdi. Ular meni aka deydi. Aka biz kechda uyingizga boramiz deb telefon nomerimni yozib oldi. Biz xo'shlashib, ular sirtga chiqib 2 minutdan keyin biri yenib kirib, bir narsalarni yanchiqimga silib qo'yib, kechda ko'rishaylik deb tezda yenimdan chiqib ketdi. Uning yanchiqimga silib qo'ygani bo'lsa 1000 dollar ekan. Subhanalloh. U vaqtdagi hissiyotimni ifodalashga qalbim ojizlik qiladi. Men texi hozir agar ular kechda uyga telefon ursa, telefonni olmay deb o'ylagan edim. Chunki uyimga kelsa ularga beradigan tamoqim yo'q edi. Kechda 2 o'zbek do'stim keldi. Ular bilan ko'p paranglashgandan keyin do'stim Alining ayoli yaqinda Malayziyaga kelganligini aytdi. Biz, "Ha, kelsin, billa turayli" deyishdik. Ali tamoqdan keyin ketdiganda yana 1000 dollar pulni berib, "Hozirgi ahvolingni bildik. Boshqa Uyg'ur bolalar bizga hammani dedi. Sabr qil. Kunlar uzun, hamma ishlar o'tib ketadi" deb ketib qoldi. Men bu kunlarda to'limi passiv holatga tushib qolgan edim. Shu kuni kechda ayolim, "Opam bilan akam Malayziyaga kelgan" deydi. Endi texim chataq chiqqan edi. Menda ularni kutib olgandek nadi pul. Ammo menga nima amal? Ularni kemmadigili bo'lmaydi de. Ular 2 kundan keyin keldi. Biz chandurmay o'zbek do'stim bergan pul bilan cho'nglarni kutib oldik.
Bu ailedikiler bekmi çoğunchi, oddiy narsalarni yaratmaydi. Bir kuni bozor aylanib, 6 yoshli qizga chapon ilib bergan edi. Qancha pul ekanligini bilamsiz? Tova, 1200 ringgit. Balkim 350 dollarga teng edi. Bularning holi bu tursa, men qandaqmi bularni uzun kutib bo'la olmayman. Shuni tezroq kessigan deb orzu qilib ketdim. Dal bu kunlarda ustimda cho'ng fitna va qarzning g'imi bor edi. Bularni cho'nglarga qat'iy chandurmagan edim. Ular kelib 6 kun bo'lganda Malayziyada ustimda gap qilgan odamlar tarafidan tushdan keyin bir yerga chaqirtildim. Men u yerga soat 8larda bordim. Bu yerda ustimda bo'lgan fitnalarga hukm qilish uchun 40 tek odam yig'ilibdi. Men Turkiyalik vaqtimda bundoq bo'lishni o'ylab yetgan. Lekin men buningdek musibatga qanday muomala qilishni, heliqi Afg'onistonda 18 yil jihad qilgan ustozdan Turkiya turmasida tartiblik dars olib bo'lgan edim. O kuni qozi deb bir odam keldi. U, men hukm qilaman. To'g'ri hukm qilsam 2 ajr, xato hukm qilsam 1 ajr berildi. Siz shariatning hukmiga kelamsiz dedi. Men ha dedim. Shunda qilib bizning ishimiz boshlandi. Davomi bor. Assalomu alaykum, hurmatli anglag'uvchilar. Tövəndə İslam Çakarları Qrupsi tərəfindən yazılğan Soğuq Bileyzik namlıq əsərini oxuşunu davamlaşdırırıq. 20-ci qism. Mən dəlil qılıb göstərən video, avazlar hesab qılınmadı. Qarşı tərəf qiyinçilikdə bolğaçqa ular yığılaydı. Qazi ilim bilan emas, hissiyat bilan mening jazoyimni bir-birlab hukm qildi. Qazi har bir ishga bir hukm qilganda, bu shariatning hukmimi deb so'raydi. Qazi, ha deydi. Menmi qo'shildim. Shunda qilib 100 ming dollardan ko'proq pul bo'ynimga ortildi. Bizning sotimiz 2 soat tugadi. Qazi, menga Malayziyada eng ko'p arz qilingan ish bu deb biletdim. Boshqa birisining ishi uchun 3 kun ketgan edi. Shunga qarab bu ishga bir hafta yetarmi degan edim. Ammo necha soatli bu sot tugadi. O'zimni hayron qoldim deb faxrlanib ketdi. Allah bilan qasamki, bu qarzning 90% menga qilingan zulm va nohaq qarz edi. Lekin qarzni berguchi Allah edi. Men buni yaxshi biletdim. Men so'rinda tamkin o'ltirib, o'z ichimda ey Allah, sen ichimdikini va tishimdikini bilsan. Men sen uchun qarzdor bo'ldim. Qarzimni sana topshirdim. Menga yordam bergin deb duo qildim. So'rinda menga faqatli birli bola ish chaqiribdi. Men qarz egillarga hujjat yozib berib, uyga qaytdim. Men uyga kelganda kech soat 12 bo'lib ekan. Uyga kelsam, qiynapam va qiynakam uxlamay meni saqlab turibdi. Qiynapam kasal qizni mushundaq yolg'iz tashlab qo'yamsiz deb qaqshab ketdi. Mening quloqimga odamlarning gapi kirmas bo'lib ketgan edi. Qarang, kunlik turmushimni qamday olmayotgan odamga endi 130 ming dollar yuklangan edi. Men jim turib qiynakamning yiniga kelib o'ltirdim. Akam, "Apa, bo'lsiz uxlang. Bizning so'zlashadigan ishimiz bor" deb qo'lidagi telefonni itib, boshqa uyga kirib qo'yib, menga gap qilishga boshladi. O'zining Amerika, Turkiya va boshqa davlatlarga borganligini, Dubayda cho'ng mehmonxona ochmoqchi bo'lganligini so'zlab, menga ko'p dunyo to'g'risida da'vat qilishga boshladi. U meni qoyil qilish uchun sahar soat 4 gacha gap qildi. Amaliyotda bu odamning mendek odamni cho'ng bilib shuncha gap qilishi cho'ng ish edi. Lekin kallamda ajoyib cho'ng musibat bor edi. Gaplari faqat xo'shyoqmidi. Akam gapining oxirida biz ayol ishimizning Dubayga ketishimizni, shu yerda mehmonxonaga boshliq bo'lib ishilishimizni aytdi. Chunki u akash u yerda mehmonxona ochmoqchi ekan va yordamlashadigan boshqa odam yo'q edi. Uning xiyoli cho'ng mehmonxona ichib, bizni Dubayda turg'izish edi. Gaplarning oxirida bu yillik zakot pulini texib bermadik. Men 500 ming dollarni sizga beray. Bu yerdagi odamlarga yordam qilaylik. Turkiyaga ketib olsin deydi. Bu ajoyib cho'ng fursat edi. Balkim siz ishonmayotgansiz. Alloh bilan qasamki, bu ishlar shundoq bo'lgan edi. Bu asarni o'qiyotgan bir necha kishi guvoh. Mening beshim qattiq og'riyotdi. Men gapni ochiq qildim. Aka, men Alloh uchun hijrat qildim. Hayotimda birga yo'linib yo'l tutib boqmagan. Singlingiz keynimdan o'zi qochib keldi. Xohlasangiz meni singlingiz turibdi. Elib kelsangizmi mayli. Mening bu hayotda endi mol dunyo bilan ishim yo'q dedim. Sal qo'pol holatda. Akam bek ochiqlab, menga gap qilmayli qo'pib ketdi. Omdat namozni ayrim o'qidik. Keyin men uxlab qoldim. Balkim soat 9larda ayolim meni uyg'otdi. Men nim bo'ldi desam, ayolim opamlar ketdi ekan dedi. Men ularga xo'sh deyishga ulgura olmadim. Ular bizga qiydab ketdi. Men balkim xato qilgan bo'lishim mumkin deb o'yladim. Yana 2 kun o'tib, heliqi Ali do'stimning yordam qilishida boshqa yerga ko'chib ketdim. Bir amal qilib pul tepishim kerak edi.
Men hatta bulanchilik qilaymi deb ketdim. Odamlar qarz tutishga boshildi. Esim bargancha eshishga boshildi. Bu qarzlarni qandoq to'lab berishni bilmaydim. Kunlar mushundaq o'tib, bir oy o'tdi. Men tex bir odamga $1 qaytarmagan edim. Bir kuni oldin hisobda turayotgan bir qarindishim telefon qilibdi. Bu balni yaxshi biletdim. Bu bala ziyoli yaxshi bola edi. Ko'p musibat tortgan, hatto Malayziyadan bir qatam Xitoyga qaytarilgan bola edi. U adash yordam qilgan dedi. Men nimaga desam, u ayol bolalarim turmaga kirib qoldi. Shularni ichqib bergan dedi. Men ma'qul, yenimda ularning qishig'i kira qilib borg'idek pulim yo'q dedim. U bilaman, sana bugun kechda $3000 udullab beraman dedi va shu kuni udullab berdi. Bu ayol Malayziyada emas, boshqa davlatda edi. Men u davlatdan faqat yo'ldan o'tgach o'tib ketgan edim. U davlat men uchun notunish edi. Men nega berishni, qandoq berishni, chegaradan qandoq o'tishni, ondan ular bor turmani qandoq tepishni bilmaydim. Mening bildig'im faqat u ayol bor davlatning ismi, turayotgan turmaning xato ismi va telefon aloqasi edi. Men atiganda u davlatga qarab mangdim. Yenimda bir balama menga hamroh bo'lib borgan edi. Asrdan keyin biz avtobus bilan chegaraga keldik. U yerda motolar bor ekan. Biz chegaradan moto bilan ko'rikdan o'tgandek tinch o'tib ketdik. Keyin bir kira mashinasi topdim. Shofirga gapni nihoyat tasdi bildirib, u ayol bor rayonga bordim. Biz bir kecha turmaning atrofini izlab, oxir bu ayolni saharga yaqin turmaning oldidan elib, chegaraga elib keldim. Etigan soat 9larda bu qora hijobli ayol chegaradan mengib o'tdi. Hech kim ularga diqqat qilmaydi. Tova, bu ishlarga shu ayollar va men bilan birga borgan shu bola guvoh edi. Albatta Rabbim Allohning guvohligi yetarlik. Allohning fazli marhamati bilan men ularni xotirjam Malayziyaga elib keldim. Biz avtobus bilan 6 soat yo'l mengib Kuala Lumpurga yetib keldik. Endi mening vazifam tugagan edi. Oldidagi do'stim nihoyat xush bo'lib ketdi. Men bilan birga borgan bola sizni bu ishlarni oldin o'rinlashtirgan o'xshaydi deb o'ylasam, amaliyat siz hammani bilmasdan beribsiz. Tutuvasi qandoq qilatdiq deb qo'ydi. Men yana men bilan boramsiz desam, bola, "Yo'q, men hargiz bormayman." Men u ayollar Alloh uchun hijrat qilmadimi? Albatta Alloh ularga yordam berdi. Men faqat mening va ularning Rabbi Allohga tavakkul qildim. To'g'ri, haqiqatan men bilmaydim. Bilishga ham imkoniyatim yo'q dedim. Bu qitam biz bu turmaga 2 ayol va 2 kichik bolani olib ketgili borgan edik. Lekin bu ayollar mashinaga chiqib bo'lganda yashinib qolgan bir ayolning borligini va hech kimning yordam qilmaydiganligini, pulining yo'qligini degachga biz u ayolni qaytadan turmadan elib chiqib ketgan edik. Bu xizmat jami 2 kecha 2 kunduzda tuggan edi. Balkim bu ishning buncha oson bo'lishi men kirgan qarzning to'linish sabab yo'li bo'lsa kerak deb o'ylaydim. Chunki bu 3 kunda bo'lgan ishga o'zimning ishongis kelmaydi. Aradan yana 3 kun o'tib, oldidagi do'stim telefon qildi. Adash, anglasam sana ko'p qarz ortilibdi. Sana yordam qilay desam pulim yo'q. Lekin bir yo'l bor, qilamsan dedi. Men nima ish? U ayolimni ekelgan turmada boshqa ayollar, bolalar bor ekan dedi. Men sen bergan pul ayolingning chiqimiga aray yetdi. Qandoqmi men u asirlarning pulini tepib yurayman desam, agar sen u yerga berib ularni ekelmasang, ular Xitoyga ketib qolsa qandoq qilasan? Sening qo'lingdan kelgan ekan, bo'ldi, pulni o'ylama, qancha pul ketdi. Men deyishay qarzingni Allohga topshir. Lekin bu ayollarni elib ketgan dedi. Men qani o'ylashib baqay deb, heliqa Ali degan o'zbek balig'i dedim. U hargiz borma, ayoling kasal, tex saqaymidi. Agar seni tutib olsa, oilang vayron bo'ladi. Qarz ishingga kelsak, men sen bilan tan qarzni to'lashib beray dedi. Orliqda mahbus ayollar menga telefon qilib dardini to'kishga boshladi. Men yaxshi o'ylangandan keyin bormaslik qarorini chiqardim. Kechdi yetib, aram olgach shu birmi turmalarda o'tgan kunlarimni eslashga boshldim-da, ularni qutqizishga bel bog'ildim. Atiganda u ayollarni elib kelishga qaror chiqardim. Atman qiyin kunlarda menga yordam bergan, hamma meni yomonga chiqarganda, dunyoda menga eng yaqin odamlarim dushman bo'lganda, yenimda meni qo'llab-quvvatlagan va menga ruhiy va moddiy jihatdan yordamda bo'lgan va'dasiga vafodor, to'limi mehribon va siliq sifoya diniy qarindishim Talha men bilan bu xatarlik ishni qilib, qarzlarimni to'lab berishga yordamda bo'lgan edi. Men bu asrim orqali shu mas'uliyatchan mujohid ukamga Allohning rahmat qilishini va Allohdan u ukamning go'zal niyat maqsadlariga yetkazishini chin dilimdan so'rayman. Alloh sana rahmat qilsin ukam. Alloh seni dunyo va oxiratning qiyinchiliklaridan ko'tarib olsin. Amin. Biz chegaraga qarab billi mangdiq.
Chegaraga kelganda mashina saqlash uchun turib qoldik va mashina tepib turmaga bordik. Bu dal kunduz vaqti edi. Biz ayollardan 7 kishini ilib, Allohning fazli marhamati bilan sog'-salomat Malayziyaga yetib keldik. Bu albatta Allohning bizga ato qilgan yordami edi. Shunda qilib bu ish ko'p takrorlandi. Talha inimmo faqat shu bir qitim chegaradan o'tib, keyin chegara sirti saqlab turdi. Davomi bor. Assalomu alaykum, hurmatli anglag'uvchilar. Tövəndə İslam Çakarları Qrup tərəfindən yazılған Soğuq Bileyzik namlı əsərini oxuşunu davamlaşdırırıq. 21-ci qism. Bu əlbəttə Allah'ın bizə ata qılğan yardımı idi. Şunda qılıb bu iş köp təkrarlandı. Talha inimmo faqat shu birli qitim chegaradan o'tib, keyin chegara sirti saqlab turdi. Men o'zim yolg'iz kelib ilib ketdim. Belkim arlıqdan bir ay o'tgandan keyin bizning tonish bolalardan biri ma'lum bir davlatning turmusida bir necha bola bor ekan. Ular ham turmida bo'lib, ularga tomoq puli olib berish uchun shu yerga berib kelishni menga dedi. Menga berilgan ma'lumot faqatli bolalarning vatandagi ismi, turmining xato ismi edi. Men bu davlatga kelib, birinchi kuni boshqalar deb bergan adres bo'yicha turmini tepib keldim. Ammo bularni surishtirsam, bular bu turmida yo'q ekan. Ertesi bir alma kompüter aldım. Bu davlatning hukumat to'riga bosib kirdim. Ben davlatning barliq turmalarini topgandan keyin ma'lum bir turmadan 90% bolalarni topganligimni jazm qildim. Shu vaqtda bu davlat 400 turma bor ekan. 3-kuni men jazm qilgan turmani tepib bordim. Alhamdulillah. Nihoyat ko'p jafolar bilan Allohning yordamida turma boshliqi sabablik Alloh meni bu bolalar bilan uchrashtirdi. Men shu kuni jiddiy qaytmasam bo'lmaydi. Bu qitimli xizmatni bitirib Malayziyaga kelishimga bir ish yuz bergan edi. Men hozir kelgan davlatda 2 ayol va 3 kichik bola va boshqa 5 ayolni qattiq urib soqchilar boshqa yerga ilib ketgan ekan. Men ularning keyindan jiddiy bormasam, ularni boshqa turmaga yutkivatsa, keyin qutuldirish ta'sidi. Ammo bu ayollarni nega mangdi? Qaysi turmada? Buni hech kim bilmaydi. Buni bilish uchun yana davlat to'riga tamatlab kirishga va turmalardan avatilgan ism va adreslarni ko'rishga to'g'ri keladi. Men yana bir qitim hukumat to'riga kirishga harakat qildim, ammo sezilib qolgan edim. Kompyuter pash qilib qo'ydi. Shundaqdimi ayollarning yutkildigan turmasini bilib olgan edim. Ularning keyindan iz qo'llab 500 kilometr yiroqlikdan ularni tepib dam olg'ili tushgan yerdan soqchilarga bildirmay ularni qaytarib kelgan edim. Bular 2 ayol, 3 kichik bola edi. Men bularni chegarada 3 kun turg'izib, Malayziyaga akelgandan keyin uyda dam oldim. Taxminan bir hafta o'tgandan keyin yana bu davlatga odam ekitishga keldim. Bu qitim yinimdagi pasport bilan kirmoqchi bo'lgan edim va shu davlatning konsulxonasiga berib, viza olib chegaraga keldim. Men bundan keyin burunqi 2 qitim bu davlatga pasportlik kirgan. Boshqa vaqtlarda chegara tomlaridan ortilib kelgachga bu qitim pasportlik kirishni o'ylashgan edim. Malayziya chegarasidan pasportimga tamg'in urg'izib, Allohning yordami bilan 2-chi davlat chegarasiga keldim. Men pasport tekshirish o'rniga kelganda meni soqchilar ap qilib o'tkazmadi. Birozdan keyin alayda soqchi atrofdagi odamlar keldi va meni tekshirdiganligini aytdi. Pasportimni nihoyat inchik tekshirishga boshladi. Hatto lompaynak bilan tekshirdi. Lekin bu ahmoq kofirlar pasportning soxtaligini qat'iy bilmadi. Alloh o'zining qudratini yanama bildirib atadi. To'g'ri, Alloh ko'rsatmasa har qanday asbob ekalsini ko'rmaydi. Endi navbat telefonimga, hatto kompyuterimga kelgan edi. Men bu kompyuterning mening emasligini, do'stimdan oriyat olganligimni aytgan bo'lsam-mo, ular 2 nafar hacker chaqirib kelgan edi. Ular kompyuterni inchik tekshirish jarayonida mening haliqi vaqtda to'ratlab izlagan ishimni bilib qolgan edi. Lekin yetarli isbot yo'q. Men hammasini yuyib etgan edim. Ammo axlos sandiqida shu ishga munosabatli 2 dona rasm tepilib qoldi. Meni ular qo'lga olish uchun tutib turib tekshirayli degan bo'lsa-mo, bu degan chegara, men tex bu yerga kirmagan. Oxiri ular meni qo'lga oldi. Qo'llarimga menga tonish bo'lgan sovuq bilezikni taqidi. Ular meni nega opirishini tex bilmaydi. Keyin cho'ng boshliqlar kelib meni so'roq qilishga boshladi. Ular mendan kompyuterni bilamsan? Yo'q, bilmayman. Bu kimning? Do'stimning. Do'stim 10 kun burun nada edi? Bu davlatga kelganmi? Bilmayman. U davomli sayohat qiladi dedim. Ular mendan mushundaq bir qator savollarni so'ragan peti yana qaytadan tekshirishga boshladi. Telefon, pasport. Subhanalloh. Yolg'on pasport bugun rost bo'lib qolgan edi. Oxiri ular meni mashinaga silib mangdi. Qayoqqa bilamsiz? Malayziya chegarasiga qarab mangdi. Meni Malay chegarasiga opirib, Malayziya soqchilariga
Bu xatarlik odam deb gumon qilib, bizning davlatga kirishini chekildik. Hakkir bo'lishi mumkin. Bu odamni sizlar tekshirib yiqinglar deb pasportimni Malayziya chegara soqchilariga berdi. Ular pasportimni mundaq qarabla, chegaradan chiqib ketdi degan tamg'ini amaldan qoldirib, chegaradan qaytib kirdi degan tamg'ini urib berdi va endi Malayziyaga kirsang bo'ladi dedi. Bu vaqtda meni olib kelgan soqchilar texnik ketmagan edi. Teshida mashinada turardi. Men elib kelgan soqchiga kulib turib, o'ttir barmoqimni chiqarib qo'yib ketdim. Shu vaqtda bu go'y meni yaxshi tonib olgan chig'i, mazmuni keyin tafsili so'zlandi. Endi o'qirmanlar, bu qarindishimiz hakkirkan deb o'ylab qolmanglar. Men hakkir emas, lekin Allohning yordami bilan kompyuterni azroq bilaman. 2000-yildan boshlab kompyuter bilan shug'ullangan edim. İlgari o'ynab yurganda mening og'inlarim hammasi soqchi edi. Ba'zisi alayda soqchi edi. Hatto Gobodimi ishlaydigan do'stlarim bor edi. Shu vaqtda ularning kompyuter va hukumat telefonlarini ishlatib, azroq narsalarni o'rganib qo'ygan. Lekin hargizmi bundaq asqitishni o'ylab boqmagan edim. Shu saviya bor edi, lekin hozir hammani unutib ketdim. Gapimizga qaytib kelsak, men yotoqqa berib bir kun yetib, atis etganda chegara timidan ortilib yana bu davlatga kirdim. Chunki boshqalar meni saqlayotdi. Men bu davlatdan yana 2 kundan keyin turmadagi bir necha ayollarni elib ketdim. Bu jarayonda mening qarzlarim to'linib, 30 ming dollar atrofida qolib qolgan edi. Qarang, mehribon Allohning qarzimni to'lab berganiga. Faqatla 2 oy ichida 100 ming dollardan ko'proq pulni to'lab olgan edim va 100 dan ko'p mahbus ayol bolalar qutuldi. Ammo hayotimning qora kunlari endi boshlangan edi. Davomi bor. Assalomu alaykum, hurmatli anglag'uvchilar. Tövəndə İslam Çakarları Qrup tərəfindən yazılған Soğuq Bileyzik namlıq əsərini oxuşunu davamlaşdırırıq. 22-ci qism. Mən axırqı qitim ayollarını ekitiş üçün bu turmağa yeni gəldim. Amma bu gün ayollar mənə tayyor bolduq deb yalğan sözləb, keyin mən gəlgəndə bular tayyor olub olanmay biz keçikib qaldıq. Saat 6 olub getdi. Amalsız ondan köp ayolni mashinaga silib ketivatsam, bizni naq maydonda qatnash soqchisi tutib oldi. Endi amal yo'q edi. Soqchilar meni va u ayollarni soqchixonaga elib berib, 2 kun turgandan keyin meni shu rayonning o'lkilik cho'ng turmaga elib bordi. Bu turma 25 yildan tuvan kesilganlar qamildigan turma bo'lib, hukm kesilishdan burun har 12 kunda bir sotqa elib berildi ekan. Va sotdan hukm qilishdan burun shu davlatning fuqarosi 100 dollarga, boshqa davlatlik bo'lsa 3500 dollarga kepillik chiqishga bo'ladi ekan. Mening bu davlatda tunji bo'lib yotgan turma mushu bo'lib, bu turma bek nachar turma edi. Hozircha mening jinoyatim faqat 2 deb qaralgan edi. Biri turmadan odam elib qochgan va chegaradan qonunsiz odam o'tkazgan. Bu 2 jinoyatga 25 yildan yuqori qamoq jazosi keldi ekan. Texi bekitilmagan boshqa jinoyatlarim bo'lib, biri hukumat to'g'ri so'qinib kirgan, ikkinchisi qonunsiz kirgan va yolg'on pasport bilan davlat ichida aeroplanga o'ltirgan. Ularning deyishicha, men hamma jinoyat uchun 50 yil turmada yetishim kerak ekan. Men bularni tunji sotqa berib angladim. Menga balkim 6 oydan keyin hukm kelishi mumkinligini, ammo bu jarayonda kepillik chiqsam bo'lganligini dedi. Ammo men qanday kepillik chiqaman? Yinimda bor pul 47 ringin tursa. Men bu turmada faqat birli chet ellik edim. Hamma odam menga boshqacha qaraydi. Har turmaning o'ziga tushli qoidalari bo'lib, bu turma ilgirmay yotgan turmalardan ba'zi jihatdan ko'p yaxshi bo'lsa-mo, yana ba'zi jihatdan bekmi nachar edi. Men sizga bu turmaning boshqa turmalardan farqli yerlarini aynan tasvirlab beray. Bu turma men sizga ilgari birmidagi turmalarni so'zlab berganga o'xshash bo'lib, har qanday yangi keldaxon cho'qim darvozada axloqsizlik bilan tekshirildi. Har qanday uzun ishdan ko'ynakning yangi kesildigan bo'lib, ishdan yo'tisidan ko'ynakning yangi jaynikidan kesib o'tildi. Bu turmada eng farqli tekshiradigan yeri yotoqqa kirganda har kuni qip yalang'och bo'lib, ondan yotoqqa kirgizildi. Turmadagi jinoyatchilar bekmi eski ekan. Har kun odamlar urushidi. Urushgan naq maydonda o'lmasimi, necha kundan keyin o'lib ketadi ekan. Soqchilarmi nihoyat qo'pol eski ekan. Azroqni xatolik tepib olsa qattiq urdi ekan. Men bu turmada insonning xili ko'p azoblarga bardoshlik bera oladiganligini yana bir qitim ko'rdim. Men bu turmaga kelgan tunji kuni maxsus yangi keldaxonlarga ta'lim tarbiya beradigan kameraga so'landim. Bu kamera 3 metrda 4 metr cho'nglikda bo'lib, taxminan 120 odam patidi ekan. Men bu odamlarning qistilishini bu oddiy xatlar bilan qanday tasvirlashni bilmadim. Lekin dehqonlarning paxtini xalta qanday chinqig'ini ko'rgan. Balkim odamlarni shundoq chinqidi desam to'g'ri bo'lar. Bu tarbiya yotiqida jami 5 kun turdim. Asli men bu yerda 12 kun turishim kerak ekan. Dal 5-kuni turmaning tantarbiya maydonida masjidga o'xshash yerini ko'rgan edim.
Men 5-kuni masjiddagi yerga borsam, u yerda bir necha musulmonlar peshin namozini saqlab turibdi. Bu o'rin 6 metrda 6 metr keladigan kichik bir hovli bo'lib, qibla tarafda Makkaning rasmi cho'ng qog'oz ustida isig'liq. Keyni tarafda bir qora but va podshoh xonishlarning rasmi isig'liq edi. Tush bo'lg'icha buddistlar bu yerda ibodat qildi ekan. Tushdan asrgacha musulmonlar ibodat qildi ekan. Men bu yerga peshin namoziga oz qolganda kelgan edim. Men musulmonlarga salom qilib, yiniga kelib o'ltirsam, ular sen musulmonmi deb so'rashdi. Men, "Ha, men musulmon" dedim. Ular, "Qur'on o'qiy olamsan" deb so'radi. Men, "Ha" desam, oradan biri, "Sur sajdani bilamsan" dedi. Men, "Ha, bilaman" desam, "Emsa sur insonni bilamsan" dedi. "Ha, bilaman" desam, "O'qib baqaqini" degan edi. Men sur insonni o'qib 8-oyatga kelganda, "Bo'ldi, yaxshi o'qiding. Endi sur Baqarani o'qib baq" deydi. Men, "Yodi bilmayman" desam, "Undaqda sen hurunkansan" deb qo'yib, boshqa gapni qilib, "Yaxshi, sen bizga imom bo'lib ber" deb, menga namozda kiydigan bir tal yopka va namoz ko'yniki berdi. Men ta bugungacha shuncha ko'p musibat tortgan bo'lsam-mo, islomiy bilimlarni o'rganishni tashlab qo'ymagan edim. U vaqtda men Qur'ondan bir necha pora yodlab bo'lgan edim. Mana bugun shu sababdan 230 dak musulmonga imom bo'lib namoz o'qidim. Va shu kunlik sura Baqarani bilmayman desam, sen hurunkansan degan so'z meni xeyli uzun vaqtgacha tamtiratgan edi. Keyin bilsam, Allohning payg'ambari Muhammad alayhissalom mening ummatimning hurun kishilarla sura Baqarani yodg'i bilmaydi degan hadisi bo'lganligi uchun ular meni sen hurun debdikan. Allohga hamdlar bo'lsin. Men hozir payg'ambar alayhissalomning ummati ichidagi hurun kishi emas. Men allburun hurliqdan qutulib bo'ldim. Alhamdulillah. Masjiddagi jamoat seni biz bugun musulmonlar yatqiga yutkab ep chiqib olamiz deyishib, rost degandek men shu kuni musulmonlar yatqiga yutkilib chiqdim. Men bu yotoqda hurmatlandim. Yotadigan yerim nihoyat yaxshi edi. Hatto kechilik namozga tura olaydim. Munchiga tusha olaydim. Bu yotoqda taxminan 250 dek odam bo'lib, hammasi zahar jinoyati bilan kesilgan musulmon jinoyatchilar edi. Shom vaqtdan namozini hammasi to'liq o'qiydi. Bu yotoqda meni hech kim bo'zaq qilmadi. Balkim imom deb bekli hurmat qildi. Meni o'zining dini bilan aziz qilgan Allohga cheksiz hamd sanolar bo'lsin. Men bu turmada yinimda bir mo'cham pul yo'q, 87 kun turdim. Tutilgan vaqtimda Malayziya pulda 47 ringgit bor edi. Uni xajligili bo'lmadi. Arliqda bir Uyg'ur tijoratchi ayolimning izlatkuzishi bilan meni $1000 ish haqi elish badiliga yo'qlab keldi. U mening qutulishim uchun 30 ming dollar ketadi ekan deb va mening hayotligimni bilib ketdi. Hamma qiyinchiligimni aytgan bo'lsam-mo, menga $100 pul berib qo'yib ketmadi. Keyin 85 kun bo'lganda Urumchidagi ayolimning o'rinlashtirishi bilan meni bir bal yo'qlab keldi. Men u balga $3500 pul to'lasa, meni kepillikka elib chiqib ketalaydigan yo'lni deb berdim. U bala men deb bergan yo'l bo'yicha rasmiyat bijirib, ayolim silib bergan pul bilan meni 87-kuni turmadan namoz shom vaqtida elib chiqdi. U kuni ajoyib ish bo'lgan edi. Men dal kepillik chiqadiganning oldingi kuni bekmi g'arib bo'ldim. Yinimda pul yo'q, miskin edim. Bu turmada pul bo'lmasa, hatto tishingizni cho'tkalash uchun tish pastasi topolmaysiz. Men turmaga kiyib kelgan oyig'imni va yuyinib bo'lib qursin deb isib qo'ygan ko'sirimni boshqalar o'g'irlab olib, o'rniga bir kon yakpay sopni kashqib qolgan edi. Ishtinim faqat birli edi. Turmaga yangi kelgan kuni yo'tisidan saqchilar kesib etgan edi. Kesgan yerini bukmagan bo'lg'achqa yeb chiqib, puchqoqlar chuvilib ketgan edi. Hamma yer sement bo'lg'achqa bir tal ishtonni har kuni kiyib o'ltiravergachga, ikki qasamda yangi cho'nlig'ida to'shik bor edi. Ichida kusar bo'lmag'achqa qizil go'sht ko'rinib turardi. Ustimda oftobda churib ketgan, mo'risida ushshaq tuyshiklar ichilib qolgan oq maykan bor edi. Turma dengiz bo'yiga joylashgan bo'lib, bekmi issiq edi. Soyig'idek yeri yo'q, kechgacha terlab o'tiradigan ish edi. Dal shu kun etigan soat 10larda ko'nglim bekmi yerim, turmani aylanib, bir tok turikining yinda beshimni oftobdan qochirib yotdim. Hozirgi holimga qarab, ichimdan yig'layotdim. Turmaning cho'ng yangratqusida mening ismimni chaqirayotganda qilyotdi. Men toza farq etolmay bormidim. Meni boshqa g'alchilar izlab topolmabdi. Peshin namoziga masjidga borsam meni chaqirganligim dedi. Meni kim izlab kelar deb namoz o'qib bo'lib turatdim. Yana chaqirdi. Men shu hamon mulozimat rayoniga borsam, meni yo'qlab shu ayolim avatgan bir Uyg'ur bola ketgan. Tova. Har qatim shunda qattiq umidsizlanib yosh to'kkan vaqtimda Rabbim tarafdan bir nijotlik elchisi keldi. Ajoyib xush bo'ldim. Ertasi shom namozini jamoat bilan o'qiyotdim. Namozning 3-rakat kelgan vaqtda saqchi eshikni ichib, men toki namozni salom bergich saqlab turdi.
Namazdan keyin hamma odam chavakchilishib, sen chiqib ketadigansan, hozir seni qo'yib beradigan deb xush bo'lishib ketdi. Men hayronlikda sirtqa chiqdim. Saqchi oldigan narsang bormi dedi. Men yo'q dedim. Saqchi undaqda mang deb meni bir necha mulozimat rayonlarida barmoq bosqizib, turmaning oldi cho'ng darvozasiga ilib keldi. Va men tutilganda qo'yib qo'ygan 47 ringgit pulimni berib, sen kepillik qo'yib berilding. Qayta kelmasligingni umid qilaman deb turmaning cho'ng darvozasidan chiqarib etdi. Men o'zimning qo'yib berilganligimga ishonmay turma darvozasidan cho'ng yo'l tarafga qarab meng'avatdim. Mushu vaqtdagi hissiyotimni o'qirmanlar bilan o'rtoqlashmoqchiman. Hozir men bir imtihon maydonidan chiqib, yana bir imtihon maydoniga kirib ketyaptim. Men uchun bu his-tuyg'ular yangi emas edi. Hozir qalbimda yana meni qaysi yurak og'riqi, qaysi sinoqlar kutib turayotgandi degan savollar bor edi. Demisimi, hayotimdagi eng og'ir kunlar oldimda turibdi ekan. Men cho'ng yo'lga chiqib qarasam, ayolim avatgan qarindishim meni saqlab turibdi. Men bu balni burun tonimaydim. Biz mundaqli ko'rishdik. U minib kelgan motoga ikkimiz minib yotoqqa qarab ketyapsak, yo'lda charlas saqchisi bizni to'sdi. Men hiliq kepillik qog'ozni ko'rsatgan edim, bizni tezda mang'uzib etdi. Keyin biz yotoqqa kelib, bu Uyg'ur bolaning telefoni bilan ayolimga telefon qildim. Menda telefon yo'q edi. Chunki mendagi telefon va kompyuterni saqchilar ilib olgan. Ular mening arxivimga endi hech narsa yo'q deb yozgan ekan. Shung yo'q bo'lgan edi. Biroq bu mo Allohning ajoyib cho'ng hikmatlari ekan. Keyin bu to'g'risida so'zlab beraman. Men bu yotoqqa xuddi turmada qandoq bo'lsam shu pit kelgan edim. Ya'ni yirtiq yo'tisiga keldigan ishdan, yekpay koni ko'k sapmikash, mursi yirtilib ketgan oq ko'ynak bilan bor narsam bu bo'lib, buningdan boshqa 47 ringgit pulim bor edi. Men yotoqda uxlab atis ediganda hiliqibal bilan telefon, kompyuter va pasportimni olg'ili saqchi idorasiga bordim. Ular seni tutganda biz undaq narsani ko'rmadik dedi. Hozir mening birdan-bir amalim Malayziyaga o'tib ketish edi. Ammo menda pul yo'q ya pasport yo'q. Bekmi chataq yeri, kiyimim bekmi yirtiq edi. Men meni kepillikka ep chiqqan balaga ishtandan birini berdi yelmay, endi bir so'mkisi bor ekan. Shu so'mkini ko'rsatib, "Bu sizning so'mkingizmi?" dedim. U "Ha" deb javob berdi. Asli men so'mkisini ko'rsatsam, menga hech bo'lmaganda bir ishdan berarmikin degan edim. Ammo Alloh bu balaning kallasini sanmadi. Men bu balaga meni Malayziya chegarasiga olib qo'y dedim. U ma'qul deb motos bilan meni Malayziya chegarasiga olib qo'ydi. Bu vaqt tushdan burun soat 11lar atrofida edi. Men chegarani birdan kuzatdim. Biror tonish uchrab qolarmikin deb. Chunki men o'tadigan ikki chegara bo'lib, cho'qim birsidan pul to'lab o'g'irlikcha o'tishim kerak. Yana birsidan bo'lsa chegaradan ortilib o'tishim kerak edi. Chegaradan o'tgandan keyin Malayziya poytaxtiga berish uchun pul bo'lishi kerak edi. Biz bu chegarada biror tonish chiqib qolar deb 2 soat turdik. Ammo chegarada tonishmi uchirmadi va chegara sal qattiq tekshirilib o'tibdi. Men meni kepillikka elib chiqqan balaga meni boshqa chegaraga olib qo'yib, ondan yo'lga ketaverishni aytdim. U ma'qul bo'lib, biz boshqa chegaraga bordik. Bu vaqtda soat 3lar bo'lgan edi. Davomi bor. Assalomu alaykum, hurmatli anglag'uvchilar. Tövəndə İslam Çakarlar Qrup tərəfindən yazılған Soğuq Bileyzik namlı əsərini oxuşunu davamlaşdırırıq. 23-cü qism. Mən bu çigrağı ilgir kelib baxmagan idim. Nədim, qandaq ötüşünü qəti bilmədim. Bu çigrani görgəndən keyin bu yerdən Malayziyaga ötüşkə közüm yetmədi. Çünki bu yer bək qattiq tekshirildi ekan. Mən dostumğa, "Bo'ldi siz ketavering, men bu yerda qolib qolay. Men cho'qim bir amal topa olayman" desam, ma'qul deb menga $30 atrofida pul berib qo'yib ketib qoldi. Men endi qanday qilishimni zodi bilmaydim. Men chegara oldidan kesib o'tadigan cho'ng yo'lning bo'yida xuddi tilamchilardek sargardon holda kutib o'tirdim. Ammo kimni, nimani kutib o'tganimni bilmaydim. Shom namoziga 1 soat qolganda cho'ng yo'lda motosini o'ynatib kelayotgan bir yosh bolani ko'rdim. U bola musobiq motos minib olgan bo'lib, yoshi 20 yoshlar atrofida edi. Chiroyi musulmonlarga o'xshaydi. U bola yonimga kelganda diqqat bilan qarab yonimdan o'tdi. Men keyindan chaqirdim. U to'xtadi. Men uningga salom qilsam, u musulmonlarning salomini qaytardi. Men uningga "Sen musulmonmi?" desam, u "Yo'q, men musulmon emas, lekin mening do'stlarim musulmon. Bu atrofda musulmonlar ko'p" deydi. Ondan u bolaga "Men tunigun turmadan chiqdim. Malayziyaga ketishim kerak, lekin mening pasportim yo'q. Hatto yonimda 47 Malayziya ringgit va $30 atrofida pul borligini aytdim. Va meni oldimdagi ichki chegaradan o'tkazib qo'yishini, yonimdagi hamma pulni berdig'inimni dedim. U bola mening beshimdan putimg'icha qarab qo'yib, motosini keyniga yondirib tezlik ketib qoldi. Men nim bo'lganini zodi bilmadim. Balkim u menga saqchi chaqirib kelish uchun ketgan o'xshaydi deb o'yladim. U bola balki mendan seskindi deb o'yladim. Chunki ahvolim bekli nachar edi. Agar u saqchi boshlab kelsa, men qo'rqmaydim.
Chunki sotdan kepillikka qo'yib bergan kepillik qog'oz bor edi. Hozir menga ular qanday til bilan gap qilsa tushunalaydim. Chunki bu vaqtda men 5 tilni to'liq o'rganib bo'lgan edim. Men bu bola bilan uchrashgan yerdan osti tarafga nihoyat umidsizlik bilan qarab mangdim. Taxminan 15 minut o'tgandan keyin bu bola motosini g'ar-g'ar qiqirtib kelib, biz uchrashgan yerga kelib to'xtadi va men izlashga boshladi. Qarasam bu bola beshig'i bexatarlik qalpoq kiyibdi va qo'lida yana bir qalpoq turdi. Men darhol bu bolani chaqirdim. U meni ko'rib qishimga kelib qalpoqni berdi va motoga mingin dedi. Biz moto bilan ikki chegirdan o'tdik. Hech kim bizni nega borsan demadi. Tova, bu chegara nihoyat qattiq tekshirildi ekan, ammo bizni tekshirmadi. Men Malayziya tarafga o'tgandan keyin yenimdagi pullarni chiqarib hammani bu bolaga tangdim. U bola turib deb ketib bir shofirni boshlab ketdi. Bu shofir u chegaradan avtobus bekatiga olib qo'ydigan shofir ekan. Bu chegara avtobus bekatiga 40 kilometr keladi. Şoför kiraga $50 ketidi dedi. Men yenimdagi pulni motochi bolaga tanglasam, "Bo'ldi, sen bu pulingga ketib ol" deb pulni olmay ketib qolgan edi. Endi taksi shofiri bilan qolgan edim. Uningga hamma gapni desam, u avtobus bekatidan Kuala Lumpurga berish uchun 49 ringgit ketadiganligini aytdi. Men shofirga yenimdagi bu $30 beray, men avtobus bekatiga olib qo'ygan desam, meni xeyli uzun saqlatgandan keyin mendan boshqa 3 odam bilan bizni avtobus bekatiga ilib mangdi. Biz kech soat 10larda avtobus bekatiga keldik. Endi yenimda faqat 47 ringgit qolgan edi. Men Kuala Lumpurga boradigan biletni olish uchun bilet sotadigan do'konga kirsam, biletni 50 ringgit deydi. Pulim yetmadi. Agar atikashga saqlasam, atikashning 46 ringgitlik bileti bor ekan. Ammo men qandoq saqlayman? Qo'rsqim och, nadimi yotaman? Sirti qattiq yomg'ir yog'ayotdi. Dunyo men uchun borgancha kichiklayotdi. Nima qilishim kerak? Men qayta bilet setish do'koniga kirdim. Bu yerda bir ayol ishlaydi. U ayoldan ilgari ko'p qatim bilet olgan edim. Men bu ayolga tunishlik bergandan keyin men bar pulimni va turmadan yangi chiqqanimni aytdim. Bu ayol yindan 5 ringgit pulni ilib bilet puliga qatdi va bir bilet bilan bir tal ichimlik ilib berdi. Allohga shukr. Oxiri men Kuala Lumpurga boradigan biletga erishgan edim. Kech soat 1lar atrofida avtobus keldi. Men avtobus bilan Malayziyaning poytaxti Kuala Lumpurga etigan soat 7lar atrofida yenimda bir tiyin yo'q. Putumda yakpay to'shak, yo'tamdan kesib o'tilgan yer tiqishdan, tex kassada 2 tushukmi bor. Uchamda optopda rangi o'ngib ketgan mursin etcherdan yirtilgan ko'ynak, chiroyim optopda qardab ketgan. Beshimda chochmi yo'q, qalaymaqan soqol burut bilan edim. Meni ko'rgan har qanday odam mendan seskanigidek ajoyib har kunlarni o'tkazib o'tadi. Qalbimda faqat Alloh meni sinovatidi. Cho'qim sabr qilishim kerak deydim. Men Kuala Lumpurga kelgandan keyin tez bir aloqaga erishishim kerak edi. Men bekatdan Uyg'urlar eng ko'p boradigan masjidga bordim. Bekat bilan masjidning oralig'i yiroq bo'lib, piyoda menga peshinga aran bordim. Men Malayziya poytaxtining shahar ichini pishiq biletdim. Men masjidda asr namoziga turgan bo'lsam-mo, birarmi Uyg'ur uchratmadim. Ondan men ilgari Uyg'urlar Turkiyaga ketish uchun bilet oldigan bilet setish do'koniga bordim. U yerdagi biletchi ayoldan hozir Malayziyada qanchalik Uyg'ur borligini aniqlab bildim. Shu vaqtda biletchining deyishicha Malayziyada 700 atrofida Uyg'ur qilib qolganligini, xeyli uzundan beri bilet olgani Uyg'urlarning kelmaganligini aytdi. Men o ayolning telefonini 10 minut ishiltib, Voxer orqali o'zimning Malayziyaga kelganligimni barliq tanishlarimga xabardor qilib qo'ydim. Torda faqat birli bal bilan uchrasha oldim. U men vatandan bu hijratga manganda mashinamni aeroportdan ilib ketgan bola shu edi. Bu vaqtda u Turkiyada ekan. U menga sizni bir ko'ray, rasmga tushib yo'llab beringlar dedi. Men shu holimni rasmga tortib avatdim. Uning menga degan so'zlari bo'lsa, "Avratni yo'ganglar, yo'ta avrat" dedi. Yuragim bekli og'irdi. Men telefonni egisiga qaytarib berib yinib chiqdim. Asli u ayoldan ozroq pul so'ramoqchi edim, lekin telefonni ishiltib yana pul so'rashdan xijil bo'ldim. Endi nima qilishimni bilmaydim. Men Jalanpodo tarafdagi Buxoro masjidiga bordim. Men masjidga borganda shom namoziga yarim soat qolgan edi. Masjid hovlisiga kirsam, oldi tarafdan qo'pol ovoz bilan ingliz tilida "Yo'qol, yo'qol, teshig'i chiqib ket" deydi. Men musulmon, namoz o'qiyman dedim. Ammo u odam qo'pol tillar bilan "Chiqib ket, bu degan masjid, sen kirsan bo'lmaydi" deydi. Ya Allah, qalbim bekmi og'irdi. Men musulmon deb yig'lab turib shahodat kalimasi aytdim. Qarang, men Rabbim deb bu kunlarni ko'rib o'tatdim. Ammo bular meni sen musulmon emas deb masjiddan qo'g'lab o'tatdi. O odam gaplarimni anglab masjidning yarasi tarafdagi zalga esib qo'yilgan namoz yo'qqisini ko'rsatib, buni kiyib namoz o'qigan, avrat uchuq namoz o'qisan bo'lmaydi deydi. Qalbim qattiq og'irgan holda masjidga kirib, shom va xufta namozlarini o'qib bo'lib, masjidning yer ostidagi uyning bir bulung'idagi bir cho'ng turukning keynida qattiq simonutda yotdim. Meni boshqalar ko'rib qilib, masjiddan chiqarib o'tishdan bekmi qo'rqatdim, chunki sirti yomg'ir yog'ayotgan edi. Men kechich och va sovuq holatda tong otqizdim. Atis etigan bomdod namozini o'qib bo'lib, toki chashka vaqtigacha masjidda Qur'on o'qib saqlab o'ltirdim.
Başqa yerga baray desammi boradigan hech qanday yerim yo'q edi. Soat 8 atrofida masjidning xizmatchisidan 50 ringgit qarz berib turishini so'radim. Lekin bu odam menda pul yo'q, imomdan so'rab baqay, saqlab tur. Men masjidni tozalayman, sirtqa chiqib tur deydi. Men masjidning hovlisida hozir chiqib qolar deb toki peshin namoziga saqildim. Ammo men hech kim chaqirmadi. Men peshin namozini o'qib bo'lib masjid xizmatchisiga qandoq bo'ldi? Men bek och qoldim. 2 kundan beri bir narsa yemedim dedim. U odam biroz turib tur, imom aldirash deydi. Bekmi xo'rlik his qilyotdi. Tushdan keyin soat 2 atrofida masjid muazzini meni chaqirdi va bir lipopaga silingan 25 ringgit pulni berdi va endi masjiddan chiqib ket dedi. Hozirgi holim xuddi bir qalandarga o'xshaydi. Shundoq numus qilib ketdim. Ko'zlarimdan bulduqlab oqqan yoshlar bilan u odamga qarab, bu pulni hasilab qaytarib akilib berman deb chiqib ketdim. Va masjidning oldida tamoq sotganlardan 1 ringgitga bir tal quymoq qilib yeb, KL Central degan bekatga qarab mangdim. Men bu bekatga taxminan soat 5larda kelib, 10 ringgitga xalqaro aeroplan stansiyasiga poyezd bileti ilib poyezdda o'tirdim. Sababi men bu cho'ng shahardan biror muhojir topolmadim yoki birasining uyini bilmayman. Shunga Turkiyaga mangan odam cho'qim aeroportga keldi. Shu yerdan muhojir uchrab qolsa yordam so'ray deb mangan edim. Men taxminan 2 soat poyezd bilan yo'l mengib aeroportga keldim. Bu yerda muhojir saqlab toki 2-chi kun kechgacha biror Uyg'urni topolmadim. Bu 2 kun jarayonida kech tarafda aeroport masjidda yotdim va Uyg'ur izlab ichida mengib yurdim. Aeroportning ichi bek sovuq edi. Men allaburun qattiq zukam bo'lib qolgan edim. 2-chi kuni qaytib ketgidek yinimda pulmi qolmadi. Chunki yinimdagi 24 ringgitning 10 ringgitga poyezdda kelgan. Oshgan 14 ringgitga 2 qitim tamoq yedim. Bu yerda tamoq bek qimmat edi. Men 2-chi kuni kech soat 10larda 50 yoshlar atrofida bir ayol va 20 yoshlar atrofida 2 qizni ko'rdim. Ular Uyg'ur edi. Boshlarida yog'liq bor ekan, ammo ular muhojirda qilmaydi. Mencha ular Malayziya orqali boshqa davlatga mang'anlar bo'lsa kerak. Men darhol ularga salom qilib, "Men Uyg'ur, sizlar nega borsizlar? Sizlar muhojirmi?" deb so'radim. U ayollar mening holimga qarab turibla qoldi. Orasidagi 2 yosh qiz ballarning oldida bekmi o'ng'aysizlandim. Ko'zlarim ularning javobini kutib o'tdi. Cho'ng ayol, "Kechiring, biz oldiraytoq" deb oldiga mangdi. Men keyindan men turmadan keldim. Menga telefoningizni berib turing. Telefon qilib olay yoki azroq pul bering dedim. Ammo afsus, ular mendan bir xil seskangandek qarab qo'yib meniverdi. Men turibla qoldim. Bu kunlarda ko'zlarim, yuzlarimni yuyib turadi. Men qattiq umidsizlanib aerodromdan ketmoqchi bo'lib, chiqish ishkining yindiki o'rindiqda o'tirdim. Holim bekli nachar, kiyimlarim bekmi yirtiq edi. Men bu shaharga yarashmagan edim. Nima qilishimni bilmay, o'rindiqda xeyli uzun o'tirib qoldim. Xeyli vaqtdan keyin bir balning uyg'urcha ovozi anglandi. Qarasam telefonda so'zlashib o'tibdi ekan. U balni men biletdim. U Villavansa tarafda Uyg'ur oshxonasi ochgan bal edi. Muhojirlar ularni Xitoyning jasusi deb gumon qiladi. Men ilgari uning bilan bir qatam poyezd billa o'ltirib qilib salom qilishgan edim. Men u balni darhol chaqirdim. U menga qarab turib qoldi va meni esiga oldi. Biroz sukutdan keyin 50 ringgit pulni berib, "Holing yaxshi emaskan, biz keyin paranglashayli, men oldiraytim" deb ketkilamangdi. Men darhol "Rahmat, menga telefoningni 5 minut berib turgin. Voksarni tekshirib olay desam, u ma'qul deb berdi. Men adresini tekshirsam, arda biraylan buningga telefon qil deb Malayziya nomerini qoldirib qo'yibdi. Men nomerni qog'ozga yozib, telefonni qaytarib berdim. U balamo yinimdan tezroq ketishga oldirdi. Chunki mening holim tex shu turmadagi holatda edi. U bala ketgandan keyin men aeroportning masjidiga berib uxlab, deganlik poyezdda shaharga kelib telefon qilsam, telefon etgan. Toki tushdan keyin soat 2larda telefon ulandi. Men bir Uyg'ur bal bilan ko'rishdim. U telefondagi odam menga Turkiyadagi bir tonishim 800 ringgit udullab qo'ydi. Shuni ilib ol, ammo soat 5da kel deydi. Men soat 5da qayta telefon qilib o'rnini bilgandan keyin poyezd va taksi bilan shom namoziga 1 soat qolganda tepib bordim. Ularning uyi bekmi chet yerda ekan. Mening yinimdagi pul kiroga ishiltib pokiz tugidi. Men ularning turayotgan mahallasiga borganda biraylar meni yo'l ig'izida saqlab turibdi. Ular odatdagi qo'roqli uyda o'ltirdi ekan. Qarmoqqa 15 atrofida bolalar bilan bir uyda ekan. Ular oqsuliq bolalar bo'lib, ularning deyishicha hozir Malayziyada mingdak Uyg'ur qolganligi, boshqalarning Turkiyaga ketib qolganligi, hozir vaziyat bek chingib ketib yo'l yo'qligini dedi. Ularning hammasi mening ismimni ilgari anglagan ekan. Biz bu ho'yilning bir tarafida parda tortib qo'yilgan yerda birdam o'tirib paranglashdik. Sirtdan lag'man etib o'tib ekan. Chas-chas ximir ovozi anglanib turadi. Men ham bek och va lag'man yemigili necha oy bo'lgan edi. Qazo tamoq qilib ketdim.
Balkim bir ikki qacha yeb, andin shom namozini o'qib bo'lib, qaytib ketaman deb o'ltirgan edim. Sirtdan biraydan kirib, menga udullab qo'ygan 8 ringitni qo'limga berdi. Birozdan keyin teshidan 30 yoshlar atrofida bir bola kirib, bizga salom qilib qo'yib, sirtga chiqib, "Nemishqa to'nimagan odamni uyga akilisizlar? Yotqizamsizlar endi bu yerda?" deb boshqasi qaqshidi. Men bu gaplarni aynan angladim va darhol men qaytay deb teshiga chiqdim. Ko'zlarim qozon beshidagi lag'manga qarayotdi. Bu lag'manni nafsim bekmi arzu qilib ketgan edi. Ammo uy egasining so'zi bo'tirsa, men qandoqmi o'ltiray? O'yildan chiqmasdinla ko'zlarimdan yosh quyilib ketdi. Men uydan yiroqlashgancha ovozimni qo'yib berib yig'lashga boshladim. Bu ish nafsimga bekmi ig'ir keldi. Davomi bor. Assalomu alaykum, hurmatli anglag'uvchilar. Tövəndə İslam Çakarları Qrupsi tərəfindən yazılğan Soğuq Bileyzik namlıq əsərini oxuşunu davamlaşdırırıq. 24-cü qism. Mən yığılab uzun yol yürüdüm. Namaz şam vaxtı həm ötüb getdi. Yenimdəki pulun barlığını həm unutub qaptımən. Mən qattiq qayg'urish bilan yig'lab hayotimga kayıvatatdım. Bu kecha men butkul hayotimni bir-birlab ko'z oldimdan yig'lab turib o'tkazdim. Men mengib soat 12larda dal Buxoriy masjidiga kelib qaptiman. Bu men 25 ringit qarz olgan masjid edi. Men masjidga kirib shom va xutbani o'qib, toki bomdodgacha Allohga yig'lab duo qildim. Mana bu mening hayotimdagi eng azoblangan vaqtning ikkinchi qitimligi edi. Qarang holimga. Bir obdan o'ynab yurgan yigit edim. Odamlar yaxshi deb ataydigan yaxshi bo'lishni orzu qildim. Ondan rost degandek namozxon bo'lib, hamma o'yin tomoshin tashildim. Ammo men hayotimda haroq, tamaka yoki pul tikib qimor o'ynab boqqan emas. Faqat yomon bolalar bilan aralashatdim. Ammo men hozir yaxshi bo'ldimmi yoki yomon bo'ldimmi? Hozir mening o'rnim eng tuvan bo'lib, masjidlarda pul tilab yurdim. Hatto hayotimni Rabbim uchun atsam, sen musulmon emas deb masjiddan qo'g'landim. O'z millatimning oldida seskinildim. Bir qancha lag'man berishkim yaramay qoldim. Mening arzu qilgan yaxshi odam bo'lish yo'lim ajaba mushumi? O'zimga savol qo'yib masjidda Allohga duo qilib qattiq yig'lagan holda nurg'un savollarni so'rdim. Hech javob yo'q edi. Hayotdan va barliq insonlardan umidim uzildi. Ko'zimdan chiqqudek yoshma qolmadi. Ko'zlarim tatishib ketdi. Bomdod namoz o'qib bo'lib sirtga chiqdim. Sirtda biri ko'k, biri qizil, tapan tarafi teshilib ketgan bekmi ko'ni sapmi kash turadi. U dal mening edi. Qarab kulib ketdim. Nimaga kulganimni bilmayman. Birdan qarab kulib qalbimda bir xil yeniklik, ruhliq tuyg'u paydo bo'ldi. Dal shu vaqtda hayotimdagi har bir tiniqim mening imtihonim ekanligini his qildim. Opamning so'zlarini esimga oldim va qaytib masjidga kirib Allohga yig'lab yana duo qildim. Bu qitim Allohga tavba qilyotdim va duolarimda ilgir qilgan xato duoyimni o'zgartib, "Ey Alloh, men 2 yil dunyoda dushmanlarimning oldida xor qilmagan, diningning xizmatini qildirgan. Hayotimdagi barcha musibatni va imtihonlarni osonlashtirib bergin. Imtihoning oson bo'lib, onamning orzusiga yetishim uchun nada bo'lsam shahidlik ato qilgin. Kafirlarga meni vahimelik ko'rsatgin" deb ko'p duolarni qildim. Ondan masjidning muazzinini tepib 25 ringit pulni 3 hassa ortiq qilib qaytirdim. Men pulni o'zim qarz deb olgan. Ular yordam deb bergan. Men ortiq 25 ringit qitilgan yordam uchun tashakkur nomida ortiq berdim. Masjiddan chiqib oldi bilan bir vayvay telefon oldim. Ondan ishton va oyoq ko'ynak, ondan yotadigan bir yotoq. Allohga hamdlar bo'lsin. Tushdan keyin men normal odam bo'lgan edim. Endi kecha qilgan duolarim ijobat bo'lishga boshladi. Balkim asr namoz bo'lganda masjidga boray deb yotoq oldida tursam bir taksi to'xtadi. Men shofirga qaramabdiman. U birini chaqirdi. Qarsam u odam men bilan birga ko'p ishlarni qilgan malaysiyalik ekan. Meni ko'rib xush bo'ldi. Biz birga masjidga berib namoz o'qib, keyin tamoq yedik. U hamma gaplarimni anglab ko'ngli yerim bo'ldi. Ondan menda telefon yo'qligini ko'rib, ilgari men uningga sovg'at qilgan telefonga o'xshash telefondan birini elib, buni ishlatgan deb menga hadiya qildi. Men to'g'ri aloqamni asliga keltirib oldim. Mening turmadan chiqqanimni anglagan ko'p qarindoshlar uchur qildi va taxminan 2000 dollar pul udullab berdi. Men Malayziyaga kelganimga 7 kun bo'lgan kunim, yenimda 4000 dollar pul boshqalarning yordam orqali yig'ildi. Endi tezdan bir amal qilib Turkiyaga ketishim kerak deb saxt pasport ishlatib tayyor bo'ldim. Men Malayziyaga kelganimga 10 kun bo'lgan kuni Malayziyaga Xitoydan qochib yangi odam kelibdi. Ular bir jup ayol bo'lib Xitoydan hijrat qilib chiqqan ekan.
Ular heliqim bana lag'man bermegen ballarının tunuşlar ekan. Biroq bularni Turkiyada bir qarindishim tunuşturib, Malayziyadan Turkiyaga yo'l silib qo'ygan deb o'tinib ketdi. Men ma'qul bo'lib, bu ayolni Turkiyaga yo'l silib deb, ondan o'zim ketish uchun aeroportdagi soqchi bilan so'zlashib, men Malayziyaga kelgan 12-kuni bu ayol bilan aeroportga borsak, soqchi badbaxt yo'lga silib qo'yish qo'nimidi. Lekin u soqchi, sen uchun deyishgan yo'lni bugun o'rinlashtirib beray. Xohlasang sen ket, xohlasang bu do'sting ketsin dedi. Biz maslahatlashib, u ayolning yo'ldishi mening o'rnimda mangdi. Salomat aeroplanga chiqdi. Endi bu yarim kechada menga bu yosh ayol omonat bo'lib qoldi. Ya Alloh, men sinalmagan ish qilmagandekli bilinyapti. Biz aerodromda bir kecha o'tirdik. Chunki yo'ldishi manganda kech soat 12 edi. Ertasi deganda poyezd bilan shahar ichiga qaytib, haliqi lag'man bermagan bolalarning uyiga bu ayol o'rinlashdi. Chunki bu uyda boshqa ayollar ham bor ekan. Men endi yana necha kun saqlashim kerak bo'ldi. Chunki aerodromdagi soqchi bir hafta saqla, seni va bu ayolni men aeroplanga chiqarib qo'yay degan edi. Men Malayziyaga kelgili 15 kun bo'lgan kuni jiddiy Turkiyadan bir bola telefon qildi. U, "Adash, yordam qilinglar. Bir er va 3 ayol, 3 kichik bola vatandan qochib kelishda qo'shni davlatda tutilib qoldi. Ular hozir Malayziyaga yaqin soqchixonada ekan. Sen yo'llarni bilasan, yordam qilgin" deydi. Men uningga, "Men tex u davlatdan qochib kelgili 15 kun bo'ldi. U yerga borolmayman, lekin qanday qilishni deb beray" dedim. Chunki men bu davlatning jinoyatchilar to'g'risidagi qonunlarini biroz bilgan edim. Shu kuni u tutqunlar soqchi idorasida ekan. Ularni ertasi sudga olib, suddan turmaga olib ketdi. U turma mendel kepillik chiqqan turma bo'lib, vahshiy yomon turma edi. Har kuni jinoyatchilar yotoqqa kirganda yalang'och qilinib, ondan yotoqqa ilib kirilardi. Boshqalardan anglsam, tutqunlarning orasida 7 yoshli bir o'g'il bola bo'lib, bu bola ayollar bilan birga bir turmaga solinibdi. Men turmadagi vaqtda jinoyatchilarning deb berishicha, ayollarni har kun yotoqqa ekirgicha yalang'och qilib ekirdiganligini bilgan. Bularni o'ylab har qanday ishdan bu ishni muhim bildim. Va men 17-kuni Malayziyaga qo'shni davlatga yaqin bo'lgan chegaraga keldim. Biz bir balni shu turmaga berishga o'rinlashtirdik. Ammo bu bola 2 kun turmaning oldida yurib, hech ishni aqtirolmadi. Keyin yana bir odamni avatdik. U mu ishni qamlashtira olmadi. Amaliyotda bu tutqunlarni sotlanish jarayonida kepillikka ilib chiqishga yoki sotqa jariman to'lab turmadan soqchixonaga yetkazishga, ondan soqchixonadan ilib chiqishga bo'ladi. Biz avatgan odamlar ishlarni qamlashtirolmadi. Shuning bilan men chiroyimni o'zgartdim. Hatto meni yaqin do'stimni taniyolmas bo'ldi. Men bu davlatga, yana turmadan qalandar shaklda chiqib, nurg'un qiyinchilik bilan qochib tutilgan davlatga chegara tomlaridan ortilib o'tib keldim va turmaga tutqunlarni yo'qlab bordim. 3 kun yo'l mengib, advokat orqali sotda jariman to'lab turmadan chiqadigan rasmiyatlarni bitirdim. Dal bu kun menga kepillik chiqqili 29 kun bo'lgan kun edi. Tutqunlarni dushanba sotga qayta akilib, ondan jariman to'lagandan keyin turmadan qo'yib beradigan bo'ldi. Ondan soqchixonadan ilib ketadigan bo'ldim. Men ahvolimni bilgachga bu davlatda uzun tursam bo'lmaydi. Shunga juma kuni Malayziyaga ketib saqlashni plan tuzib, juma etigan tong atqizdim. Ammo shu vaqtda bu davlatda boshqa turmalarda tutqun muhojirlarmi bo'lib, ularni shu vaqtda 10 kishini bir soqchixonaga yetkazib ekan. Bu bolalar telefon qilibdi. Bizni qutqizsanglar dedi. Men Tunus soqchilariga telefon qilib, bu 10 odamni 30 ming dollarga bu davlat bilan Malayziya o'rtasidagi ma'lum bir o'ringa ekilib berishni so'zlashdim. Soqchi bolalarni tushdan keyin soat 4 ga ekilib beradigan bo'ldi. Men soat 2 bilan bu davlatning mashinaning keyni o'rindiqning oralig'ida yetib, chegaradan o'tib Malayziya bilan u davlatning orasidagi cho'ng Talla bozorida saqlab turdim. Bu yer ikki davlatga o'rtaq bo'lib, ikki chegaraning oralig'i edi. Bu yerda cho'ng Talla bozor bor edi. Men Talla bozorida saqlash jarayonida yenimdagi pulni almashtiray deb, pul almashtirgan o'rinda o'chira turib o'tatdim. Biri menga baq qarab ketdi. Hatto meni rasmga tortdi. Men u kishini bir ko'rganda qildim-yu, lekin esliyolmadim. Aslida u ilgari meni chegarada tutgan soqchilarning biri bo'lib, meni Malayziya chegarasiga ekilib bergan. Men ularga o'ttir barmoqimni chiqargan soqchi ekan. Bu kafir meni tunib qopti. Menga pul almashtirish navbat kelgan edi. Keynimdan biri "Qo'lingni ko'tar" deydi. Men qarasam, keynimda to'liq qurollangan yuzlar etek qor kiyimlik soqchilar ekan. Ular alayda atrof soqchilari edi. Balkim 20 dak soqchi hammasi menga qo'llaridagi ilg'or qurollarini tanglab turibdi. Bular menga ismimni atab "Sen shumi?" deydi. Men "Ha, nim bo'ldi" desam, qo'lida mening rasmim bor qog'ozni ko'rsatib, "Sen mushu shumi?" deydi. Men "Ha, sana nima lozim? Nim bo'ldi" desam, "Biz chegara alayda qism soqchilari" deydi. Qarasam, ularning kiyimida biror davlatning bayrog'i yo'q ekan.
Men sizlar qaysi davlat saqchilari deb so'rsam, ular men turmadan kepillik chiqqan davlatning saqchisi ekan. Men ularga bu degan Malayziya, meni tutolmaysizlar, men davlatinglardan chiqib ketib boldim desam, hammasi qurollarini taraq-taraq qilib betlashdi va og'zingni yum, o'ltir, qo'lingni ko'tar dedi. Men o'ltirdim. Beshimga bir qor xaltini kiydirdi va qo'llarimga odatlanib ketgan so'g'uq bilezikni yarashtirib silib qo'ydi. Davomi bor. Assalomu alaykum, hurmatli anglag'uvchilar. Tövəndə İslam Çakarlar Qrup tərəfindən yazılған Soğuq Bilezik namlıq əsərini oxuşunu davamlaşdırırıq. 25-ci qism. Xatimə. Hörmətli oqurman. Bəlkəm siz bu əsərini oxuyub ötüb, xuddi özünüzni şu vaqalıqda bardaq his qilib, bütün zehniniz bilan öz hayatınızı yoki siz anlagan bu tragediyalarning sizga uchrashmag'iniga Allohga hamd o'qigansiz. Shuni bilingki, hidoyat o'zicha kelib qolgan narsa emas. Belkim Allah'tan yalvarıp sorab, ondan Allah'ның xolishi bilan erishadigan ne'matdir. Men nafsim qo'lida bo'lgan zot bilan qasam qilib shuni deymanki, hidoyatdan katta insonga berilgan ne'mat dunyoda yo'qdir. Agar siz shu ne'matga erishgan bo'lsangiz, qandaqli bir sharoit yoki qandaqli bir qiyinchilikda bo'ling, cho'qim o'zingizni men dunyodagi eng baxtli inson deb biling va shu ne'matni saqlashda ojiz kelib qolmang. Siz dunyoda qandaqli bir yaxshi ish qiling, cho'qim bu ish o'zingiz uchundir. Her vaqt esingizda tutingki, millat yoki din uchun uni qildim, buni qildim deb mag'rurlanib qolmang va hidoyat ne'matini oddiy sanab o'tkinchi dunyo hayotiga tegishib etmang. Vaqtingiz to'limi qis, o'lim sizga yetishib olayli dedi. Shunga nafsingiz harakatlanayotganda Rabbingizning yo'lida yaxshi ish qilishga ko'p aldirang. Bu amaliy hayot yashab o'tgan vaqalik. Anglash jarayonida aql egasining his qilganlari shuki, bir insonga berilgan eng buyuk ne'mat hidoyat ne'matidir. Chunki hidoyat ne'mati ruhni poklig'uvchi nur, hayotlik safarda yo'ritquchi chiroq, qalblarni saqaytquchi shifoliq dori, jismoniy kuch-quvvat, shon-sharaf, izzat va hurmat ekan. Aksichi bo'lganda jaholat, zulmat, ozg'unlik, xorliq ekan. Men yana tuvandiklarni his qiladi deb o'ylayman. Birinchi, islom, iymon va hijrat ulug' katta ne'mat bo'lib, bu ne'matlarga Allohga yalvorib turib, ondan erishkili bo'ladi. Bu ne'mat berilgan kishilar shukronasini ado qilish uchun hamma narsasini, milini, yaxshi ko'rganlarini, hatto jinni pido qilishga tayyor turish kerak. Ikkinchi, vaqti kelganda har narsadan kechaligidek irodali bo'lish kerak. Haqiqiy iymon sohibi bo'lgan kishilar har turli sinoqlarga, ayrilishlarga, mushkulotlarga duch keladi. Shu sinoqlarga duch kelganda chiroyli sabr qilib, iymoniy usulda muomala qilish kerak. Qur'oni Karimda shunday deyilgan: "Am hasibtum an tadkhulul jannah wa lamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ah mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib." Ey mu'minlar, sizlar texi ilgirkilar uchirgan kulpatlarga uchirmay turib, jannatga kirishni o'ylamsizlar? Sizlardan ilgari o'tgan mu'minlarmi ig'irchiliklarga, kulpatlarga uchirgan va parokandichilik silingan edi. Hatto payg'ambar va mu'minlar Allohning yordami qachon keladi deyishgan edi. Bilinglarki, Allohning yordami haqiqatan yaqindir. Sura Baqara 214-oyat. 3. Sınaqni bergan Rabbimiz ojiz bandalarni har zaman yordamsiz, yolg'iz o'z holiga tashlab qo'ymasdan, balki ularga doim yordamini, nusratini, ilohiy qudratini ko'rsatib, ularning qalbini shodlantirdi. Buning bilan mu'minning qalbida jazmiyat oshidi va Allohning bu ishga yordam berayotganligini his qilib, mang'an yo'lni davomlashtirdi. Alloh taolo mundaq deydi: "Ya ayyuhallazina amanu in tansurulloha yansurukum va yuthabbit aqdamakum." Ey mu'minlar, sizlar Allohga yordam bersanglar, Alloh sizlarga yordam berdi va qadaminglarni barqaror qiladi. Sura Muhammad 7-oyat. 4. İman, hicret yo'lida sinoqlarga duch kelgan kishilarning Allohga bo'lgan sevgi muhabbati texmi oshidi. Bu ilohiy sevgining quvvati bilan ular texmi irodalik, jasoratlik, hech nimadan qo'rqmaydigan botir, zolimga tez hukmas ruh bilan safarini davom qiladi. Qalbi Allah sevgisi bilan liq to'lgan, dunyo rohatlari mashg'ul qilinmagan kishilarning Alloh rizosini deb haq yo'l uchun besilgan sabit qadamlarini har turli xafiliq, ochliq, qiyin qistoq, tayoq to'qmoq, yolg'iz qilish, g'arib bo'lish to'xtatib qo'ya olmaydi. Alloh taolo mundaq deydi: "Vallazina amanu ashaddu hubban lillah." Mu'minlar Allohni hammadan bek do'st tutquchilardir.
Sura Baqara 165. ayet. 5. İman. Hicret nimeti berilgen her bir mümin bu katta nimetni çokum qadirlishi, nim üçün hicret qilganligini unutmaslıqı, Allah'a qancha qitim yalvurup, yig'lab chin qalbidan so'rab, nazar qilib ondan erishgan bu nimetning haqqini loyiqida ado qilishi, butun vujudi bilan shuncha arzu qilib hicret nimetiga erishalmagan va yoki zolim zindonlarga mahkum qilingan qarindoshlarini unutmaslik kerak. Alloh taolo mundaq deydi: وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. Ey müminler! Sizler nima uchun Alloh yo'lda, ey Rabbimiz, bu aholisi zolim shahardan bizni chiqarg'in. Öz dergahından bizge bir medetkarını bergen deb dua kılıvatkan aciz ayollar ve ballarını kutkuzuş yolda cihat kılmaysılar. Sura Nisa 75. ayet. 6. Qadirlenmegen, şükranısı ada kılınmagan nimet tartibilindi. Allah Teala mundaq deydi: وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَإِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَإِنْ كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. Öz vaqtida Parvardigoringlar nimetiga shukr qilsanglar, uni texmi ziyoda qilaman. Agar kufroni ne'mat qilsanglar, mening azobim albatta bekmi qattiq bo'ladi deb jakarladi. Sura İbrahim 7. ayet. 6. Biz osong'in erishib qolgan bu hijrat aslida undaq oson emas. Hijrat uchun hamma narsadan, hatto jinidan ayrilgan kishilarmi bor. 7. Allah'ның düşməni, musulmonlarning düşməni bo'lgan paskesh, nejis, rahimsiz qonxo'r zolimlarning vahshiyona qilmishlari, zindonlarda xo'rlanayotgan qiz ayollarning noli faryotlari biz xiyolimizga keltirolmagidek darajada qiyin qistoqlarga uchrayotgan islom shirlarining qisosi bizni issiq yotganlarimizda rohat uxlag'il qo'ymasligi kerak. Aslida tirik turib suyumlik ballardan ayrilgan ota-onalarning ko'zlaridagi chorisizlik, shuncha yaxshi ko'rgan mahbublaridan judo bo'lganlarning qalbidagi tugmas hijron, hammasi muhojir mujohidlarning keyinda qon qarzdir. Har bir muhojir va mujohid o'z vazifasini ado qilmasa, cho'qim so'roqqa tortiladi. 8. Bu yo'lda tortgan jafolar, mushaqqatlarni Rabbim hargizmi zoya qilib etmaydi. Alloh taolo mundaq deydi: يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. Ular, yani münafıklar, Medine'ye qaytsak, en aziz adam, yani Abdullah ibn Übey ve münafıklarının özlerini demekçi. En xar adamni, yani Resulullah'ni, müminlerini demekçi. Medine'den çıkarıp ötüdü, deyişidu. G'alaba Allohga, Allohning payg'ambariga va mu'minlarga mansub. Lekin munofiqlar g'albaning Allohning dushmanlariga emas, do'stlarga mansub ekanligini bilmaydi. Sura Munafiqun 8. oyat. Aziz qarindishim, men bu asarni biror dunyo manfaatini deb yozmadim. Shunga asar avtori nomsiz bo'lib qoldi. Bu asarni ko'p tashviqot guruhi va jurnalistlar o'zining tor bekitida e'lon qilishini talab qildi. Ba'zi kitobxonlar bostirib setishni ham talab qildi. Hammanglarga o'rtaq javobimiz shuki, asarni xohlagancha tarqitinglar va kitob qilib bostirib satsanglarmi, o'z nominglarni e'lon qilsanglarmi, bizning hech qanday noroziligimiz yo'q. Biz rozi, haqqingizda yaxshi duo qilamiz. So'g'uq bilayzik nomli asarning 1-bo'limi tugadi. Hurmat bilan islom chakorlari. Bu yergacha bo'lgan voqelik Hijriya 1935-yili. 2-bölüm 1-qism. Soğuk bilezik. Nahayet şefkatlik ve mihriban Allah'ın ismi bilen başlayman. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tövende İslam çakarlar grupsi tayyorlagan hicret tarixlaridan Soğuk bilezik degan asarni anlatishni boshlaymiz. Soğuk bilezik. Bölüm 1-qism. Alemlerden perverdigarı Allah'a hamdü sanalar bolsun. Allah yek yeganidir. Onun şirki yoktur.
Padişahlık onunğa xasdır. Maqtaş onunğa xasdır. O hamma narsaga qodirdir. O yoshurunni va oshkorini bilguchidir. Osmon va zaminni yaratquchidir. Agar Alloh bizni hidoyat qilmagan bo'lsa edi, hidoyat topmagan bo'lardik. Alloh hidoyat qilgan kishini hech kim ozdira olmaydi. Alloh ozdirgan kishini hech kim hidoyat qila olmaydi. Jumladan men bir ozg'un yigit edim. Alloh menga hidoyat bermagan bo'lsa, men ozg'unlik ichida o'zimga va ota-onamga ziyon yetkazgan bo'lardim. Meni hidoyat qilgan Alloh ondan o'zining yo'lida har turli musibatlar bilan sinab, qalbimni o'ziga moyil qilgan, o'zining yo'lida butkul hayotimni eng oddiy qilib yashash, mu'minlarga xor, kofirlarga izzatli bo'lishga yuzlantirgan Allohimga va yana gunohlarimga tavba qilish fursatini bergan Allohimga o'zining ulug'ligiga loyiq maqtashlar bo'lsin. Allohning elchisi Muhammad sallallohu alayhi va sallamga Allohning rahmati va salomi bo'lsin. O kishi butun insoniyatga hadiya qilingan rahmatdir va ato qilingan ne'matdir. O bizga Allohning elchiligini to'liq yetkazdi. Omonatni ado qildi. O bu ummat uchun eng ko'p aziyat tortgan kishidir. İnsanlar küfrü qarang'uligida tangriqab, ozg'unlik patqoqlarda azvaylab yurgan paytda ularni Allohning vahiysi bilan va go'zal axloqi bilan iymon nuriga chaqirdi. Payg'ambar alayhisalomning sahobalaridan Alloh rozi bo'lsin-ki, ular din uchun barliqini fido qilgan, Alloh rozilik uchun hijrat va jihad qilgan. Rahat farog'atli turmushdan Alloh uchun voz kechib, dunyoning har qaysi joylariga osmondagi yulduzlardek chechilib, Allohning diniga yordam bergan kishilardir. Ular bizga o'z hayotini o'lga qilib qoldirib ketdi. Payg'ambar alayhisalomning oila tavobatlariga Allohning rahmatlari bo'lsin. Hurmatli anglag'uvchilar, asli men bu asarni hozircha tarqatmaslik qaroriga kelgan edim. Chunki asarda so'zlangan ish-izlar mening o'z hayotim bo'lib, ularni o'z qalamim bilan yozish xuddi qilgan ishimni ko'z-ko'z qilgandek yoki o'zimni bekli qahramon qilib tonishtirgandek tuyg'uni boshqalarga ekelganligi uchun biror nom sharaf talab qilgandek bilindi. Biror o'qirmanmi menga salbiy javob yozmadi. Bu meni sal umidsizlantirdi. Ammo har qitim to'rga chiqqan vaqtimda ayrim inkas rayoniga yozilgan talab va tilaklar meni to'limi qiynadi. Shunga asarni Alloh qodir qilgancha davomli yozishni qaror qildim. Shuning bilan birga mendan tor dunyosida eng ko'p so'ralgan savollarga javob berib, ondan bu asarni davom qilishni to'g'ri ko'rdim. Mendan eng ko'p so'ralgan savollar: siz qaysi jamoatga tava? Siz qaysi jamoatni qo'llaysiz? Cho'qim Daeshning xilofatiga keling. Bo'lmasa haqdan ozgan bo'lasiz. Daeshning ma'lumotini bilishni xohlamsiz? Siz zodi qaysi jamoatga ishonasiz? Bu savollarga mening umumiy qilib beradigan javobim shuki, men o'z vaqtida bilgan Afg'onistondagi Hasan Maqsum boshchiligida qurilgan Turkiston Islom partiyasini mening qetilish nishonim deb bilgilik. Ammo men hijratga otlangandan keyin ko'p jamoatlar va sho'ba partiyalar qurildi va ba'zilar tarqab ketdi. Men bularning hech birini tushunmayman. Faqat bular to'g'risi to'r yuzdan angladim. Bu men uchun yetarli emas. Shunga men Alloh uchun harakat qilayotgan har qanday bir kishidan yaxshi gumon qilaman. Lekin hech birisiga qaytilishga ahdi berganim yo'q. Siz Daesh qo'llovchisi yoki Turkiston Islom partiya a'zosi yoki Taliban yoki boshqa ismliqlar bo'ling, men sizning jamoatingizning ismiga emas, balki jamoat tutib mangan islomdagi to'g'ri yo'lga ergishiman. Ammo orzuyim qayerda bo'lishimdan qat'iy nazar Alloh rozi bo'lgan holatdagi shahidlikka erishib, onamning orzusi bo'yicha qiyomat kuni ularga Allohning yordam ostida foyda yetkazishdan boshqa umidim yo'q. İnşallah şundaqlı öz vaqtida bizni bir misaqchilar sizlarni Turkiyaga yo'lga silib qo'yamiz deganda g'amkin bo'lishimizning sababi mo Turkiyaning tog'ut hukumat ekanligini bilgachga faqat va faqat Alloh rizosi uchun barcha bayashat turmushdan yiroq, har bir ne'matni qadrlab yashaydigan jafoliq turmushga odatlangan tog'dagi mujohidlarni maqsad qilgan edik. Ey hammani bilguchi Robbim, sen qalblarni bilguchidirsan. Maqsadlarimni amaliy hayotda vujudga chiqarib bergin. Amin. Endi bu asarni o'qigan va anglagan har bir qarindishimga deydiganim va asıltılığım shuki, men bu hijrat yo'lida taxminan 10 ming muhojir bilan uchrashdim. Toki Urumchida meni izlab kelgan, men bilan birga hijrat qilgan, turmalarda men bilan uchrashgan, Malayziya, Turkiyalarda uchrashgan qarindoshlardan eng ko'p anglag'anim bo'lsa, agar hijrat qilib salomat jihad maydoniga borsam, mujohidlarning paypiqini yusammi izzat bilinadi.
Qur'onni ko'rsam yig'lab ketaman. Arkamızda nurg'un ojizlar qoldi. Biz cho'qim qo'limizdan kelishicha tirishishimiz kerak. Bolalarimizni cho'qim izzat maydonida tag'ut aqidasidan yiroq maktablarda o'qitamiz. Bular ummatning shirlari bo'ladi degan gaplar edi. Bana Ürümçide vədi qılğanlar, yolda kelgəç vədi bergenler, Malaysiyada vədi qılğanlar, Malaysiya türmüsüge yoxlap barsam, beni körüp yığlap durup vədi bergenler, Tayland türmüsüden qutulup itip vədi bergen ayallar, Türkiye yabancılar şöbeside vədi bergenler, qeni sizlərinin vədanlar, sizlərinin qılğan şu çoğ gepleringlar qeni. Hayatınlarını İslam üçün atab, perzentinlarını cihat meydanı terbileş arzuyunlar qeni. Malaysiyada ve Türkiye'de turup yaşap qilishdan, Xitoyda turib xor bo'lib o'lish afzal degan gapinglar qani. Sizlarning maqsadinglar Alloh tushirgan musibatni yo'q qilish emas, balki shu musibatga sabr qilish bilan birga Allohni rozi qilib shahidlikka erishish emasmidi? Qanchalar menga yuqorqidek va'dalarni bermagan. Sizlarning shundoq ahdinglarga ishonib, qanchilgan qarindoshlarimiz jinidan ayrildi. Sizlarni top-top qilib hijrat yo'liga salgan Mahmudjon, sizlarning hijrat badalinglarga Xitoy turmasiga qaytarildi. Malaysiyada sizlarning ishonlari uchun ansarlik xizmatida bo'lgan muhojir qarindoshlarimiz nurg'un aziyatlarni tortdi. Va yana sizlar uchun kech-kunduz xizmat qilgan tarjimon Abdullah, Abdusalom va boshqa qarindoshlar bo'lib, jami 10 kishi 2014-yili Malaysiyadan Xitoyga qaytarilmadimi? Yaxshi eslanglar. Sizlarning qaysi biringlar ota-onanglarga men yaqinda vatanni qutqizg'il kelaman degan edinglar. Men bu so'zni biror muhojirdan anglab baqqan emas. Hammasining deydig'ini ota-onasi qattiq va'dalarni berib, inshaalloh Alloh yo'lida shahid bo'lg'ichi jihad maydonida mustahkam turib, sizga qiyomatda asqataman. Biz qiyomat kuni ko'rishaylik demaganmidinglar? Ota-onanglar bu va'dalarga ishonib, ko'p qarzga tiqilib ketsimi, borini tayyorlab sizlarni bu ulug' hijratga yo'lga solmadimi? Qalbinglardagi bu savollar sizlarni kunda qiynayotmamdi? Acaba vatandagi bolalaringlarni, ota-onanglarni, ayollaringlarni, uylaringlarni tashlab, endi sisiq jininglarni rohatlantirish uchun bola uy xotinga tortishib, qayerlarda yuryotsizlar? Nima xiyollarda bo'lyapsizlar? Qarindoshlar, bizning sizlar bormayotgan, qaytilmayotgan, yomon ko'rayotgan shu mujohid qo'shinlarga qanchalik talmirayotganligimizni sizlar bilmaysizlar. Hatto biz Alloh bilan qasamki, mujohidlarning rasmlarini ko'rib, tabliğlarini anglasak ko'zlarimizga yosh keladi. Mujohid er bo'lish yoki mujohid ayol bo'lish sharafdir. Qarindoshlar, nijotlik tepishinglar uchun Allohning jamoatiga qo'shilinglar. Shaytonning yo'liga ergashmanglar. Haqni o'z o'rnidan o'gininglar. Ondan haqni toniy olaysizlar. Tordagi fitnaga aldanmanglar. Shariatda har qanday masalaga dalil talab qilinadi. Shundaqla masalaning cho'ng kichikligi qarta dalillarmi cho'ng kichik bo'ladi. Cho'ng masalaga kichik dalil isbot bo'lolmaydi. Yaratquchinglarga yuzlaninglar. Birlashish faqatli birli bo'ladi. Allohning dinidan boshqasiga birlashish mumkin emas. Har ishni shu ishning ahlidan bilinglar. Alloh jalla jalaluhu sizlarni va barliq musulmonlarni yaxshilikqa uchrashtirg'ay. Amin. Endi biz o'zimizning so'ziga qaytib kelsak, oldingi qismda so'zlab meni chegara sirtidan tutib olgan degan yerda to'xtagan edik. Endi Alloh xolisa so'zimizni shu yerdan boshlab davomlashtiramiz. Lekin keyingi yozmalarımizda men o'zimning kechirmishlarimni emas, balki o'z ko'zim bilan ko'rgan yoki o'z quloqim bilan anglagan boshqa muhojir qarindoshlarning ahvolini ko'proq so'zlayman. Ular meni to'chaylik mashinaga ilib chiqdi. Ondan biz birdan mashina bilan yo'l mangandan keyin bir yerda mashinadan tushirib, meni bir uyga kirdi va beshimdagi qor xaltini ilib etdi. Atrofga qarasam, bu yer ya soqchixonaga yoki turmaga o'xshamaydi ekan. Belki bu yer arxiv ambirga o'xshaydi ekan. Nihoyat ko'p materiallar bor ekan. Meni kichikroq bir uyga ilib kirib, so'roq qilishga boshladi. So'roqchilarning hammasi puxroch kiyim kiyib olgan edi. Men balkim bu so'roq uyda bir kun turdim. Ondan meni chegara soqchilarining ko'chmanlarini tutib turish o'rniga opirib, bekmi kichik bo'lgan palampay ostiga solab, ko'yzi bilan tamg'i esib qo'ydi. U yerda meni qayta so'roq qilishib, ko'p savollarni so'rgandan keyin, ertasi meni shu rayonlik soqchixonaga ilib bordi. Bu qitimliq anlatışımız muş yerda oxirlashdi. Keyingi anlatışımızı ko'rishga sizlarni Janobi Allohga topshirdik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. نحيا به في عزته تسمو به. İkinci bölüm, ikinci kısım.
Soğuk bileyzik. Nahayet şefkatlik ve mihriban Allah'ın ismi bilen başlayman. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tövende İslam çakarlar grupsi tayyorlagan hicret tarixlaridan Soğuk bileyzik degan eserini anlatışını başlaymiz. Soğuk bileyzik. Qattiq qiyin qistaqliq necha kunni o'tkazgandan keyin putumda mangu qilib qolgandek mustahkam sivarga qilib etgan ig'ir zanjir kishan bilan soqchixonaga keldim. Men bu soqchixonada tit bilan vaqt o'tkazayotgandim. Chunki mening eng jiddiy deb qaraydigan ishim biror telefon tepish edi. Yerim kechida soqchixonaga bir tutqun akirildi. Uning yanida telefon bor ekan. Men uning telefonini so'rdim. U odam saharga yaqin telefonni berib turdi. Nihoyat tasdiqda ayolimga telefon qildim. Men uningga meni soqchilar yana tutib oldi. Haqqingizni ado qila olmadim. Meni kechiring. O'z vaqtida biz daryo bo'yida Alloh uchun to'y qilishga birlikka kelgan edik. Mana hozir Alloh uchun ayriladigan vaqt yetib keldi. Hozirdan boshlab siz erkin. Men sizni taloq qildim. Erga tegsangiz bo'ladi dedim. U ayol, "Yo'q, undaq demang. Men sizni mangu saqlayman. Men hech narsa anglamadim. Sözümni bermang, undaq qilmang" deb zarinib yig'lab ketdi. Men uningga "Mening sizga degudek boshqa gapim yo'q. Mujohidlardan hargiz ayrilmang. Men sizlarga duo qilaman" dedim. Ondan yana bir ayolimga telefon qildim. Ammo uning telefoni ilinmadi. Lekin keyinroq telefon orqali uningga so'zini berdim. Chunki men hozir muddatsiz turma jazosi beriladigan jinoyatchining muomalasi qilingan tutqun edim. Endi mening yana bir g'imim qolgan edi. U bo'lsa-mo odamlarni kepillikka ilib chiqish uchun ilib kelgan pulni egasiga tekkizish. Men tutilganda bu pullar mening yonimda bo'lib, pulni soqchilar ilib olgan edi. Bu pul mening shaxsiy pulim bilan qo'shilib $20,000 atrofida edi. Shuni bir amal qilib bu pulni soqchidan olsam bo'ladi. Ondan men sotqa borganda, sotxonning oldida meni saqlab turmoqchi bo'lgan heliqi Uyg'ur odamga bu pullarni berib versam, sirtik qilayotgan ishlarim pokiz oxirlashadi. Men telefonda sirtik odam bilan aloqa qildim. U kishi mening tutilib qolganimni bilib bo'pti ekan. Men u odamga meni sotning oldida saqlab turgan, menda boshqalarning puli bor. Sana sotning oldida mashinadan tashlab beray, egasiga qaytarib bergan dedim. U meni sotga borgan vaqtimda sotning oldida saqlab turadigan bo'ldi. Ertasi etiganda men bilan ikki kishini sotga opirish uchun zanjir bilan bog'lab sotga ilib mangdi. Men soqchilarga mening pulim va telefonim qani, qaytarib bermasang mashinaga chiqmayman deb turib oldim. Soqchi kafir beshida undaq narsa yo'q deydi. Keyin sen sotdan bu yerga kelsan, shu vaqtni beramiz deydi. Men qat'iy unamay turib oldim. Men soqchilar bilan tortishib, keyin boshliq kafir keldi. Bu kafir $100 bergan. Ondan hamma narsani beraylik deydi va bir qog'ozga imzo qo'y deydi. Bu qog'ozdagi xatni to'nimadim, lekin pulni beraman degandan keyin qog'ozga imzo qo'ydim. Ular pulni berdi, lekin esimda qilishcha menga bergan pul $15,000 atrofida ekan. Men pul ozgan desam, mana qog'ozga yiziqlik mush pul deb qog'ozni ko'rsatdi. Men pulni elib amalsiz mashinaga chiqdim. Aslida soqchi kafir menga hili ishiltib ekan. Men narsalarimni elib sotga keldim. Bu men ilgir kelgan sot emas edi. Rost degandek sotning oldida hiliqa odam meni saqlab turibdi. Men mashinaning to'chida turib, Malayziyadan olgan bir tal jaynamoz, qo'shlab kiyib olgan kalti ichki kiyim, tizimni yo'gab turadigan tantarbiya ishtini, issiq chidaydigan osma maykamdan boshqa narsamni sotning oldida hiliqa odamga tashlab berdim. Allohga hamdlar bo'lsin. Amin. Hozir qildigan ishim tugagan edi. Tutilib qolganimga bekmi qayg'urib ketmadim. Xuddi erkin yurgan 30 kunim imtihon berib kelganimga o'xshash yoki uzun bir tushga o'xshaydi. Men sotxonada bir kun turdim. Kechda bizni turmaga ilib mangdi. Bu turmimi men ilgari kelib baxmagan turm ekan. Lekin bu musulmonlar rayon ekan. Bu yerdagi jinoyatchilarning 40% musulmonlar ekan. Balkim siz bu qissaning bu qurlarini o'qib, atoyitin jafo tortib bu davlatga kelib hech bir natija qozona olmabdi deb o'ylagan bo'lishingiz mumkin. Men sirt qilib chalqilgan ishdan azroq so'zlab beray. Meni Malayziyadagi vaqtimda bu tutqunlarga yordam berishga chaqirgan odam dal men Turkiyaga
Bu qitimliq anlatışımız muş yerdə axırlaşdı. Keyinki anlatışımızı görüşkiç sizlərni Cenab-ı Allah'a tapşırdık. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. نحيا به في عزته تسمو به. İkinci bölüm, üçüncü kısım. Soğuk bilezik. Nahayet şefkatlik ve mihriban Allah'ın ismi bilen başlayman. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tövende İslam çakarlar grupsi tayyorlagan hicret tarixlaridan Soğuk bilezik degan eserini anlatışını başlaymiz. Soğuk bilezik. Endi sizga shu qitimqi men qutqizish uchun kelgan qarindishimdan so'rab bilganlarimni shu erning o'z ig'zidan anglatay. Qarindishim aytdi. Men gapni tutilib qolgan vaqtdan boshlab so'zlab beray. Saqchilar bizni tutib saqchi idorasiga ilib keldi. U vaqtda kech soat 8lar bo'lgan edi. Meni bir kamerga kirdi. Kamer ichida 30 atrofida odam bor ekan. Men bir bulonda o'tirdim va bu kechin yig'i bilan tong otqizdim. Chunki tutilib qolgan men yolg'iz emas, ayol bolalarim va ikki hamshiram va uningdan boshqa bu dunyo ko'z ochqili amdil 30 necha kun bo'lgan bir buvoq bor edi. Biz ashu saqchi idorasida 2-3 kun atrofida turib qoldik. 4-kuni saqchilar etiganda bizlarni zanjir bilan bir-birimizning qo'llarini bog'lab, to'chaylik mashinaga silib elib mangdi. Biz bu mashina bilan bir oz mang'andan keyin sud mahkamasiga keldik. U yerning kichik bir kamerda 6-7 soat turgandan keyin saqchilar bizni sudga elib chiqdi. Biz sud maydonida 15-20 minut atrofida turgandan keyin bizlarni yan ilgari turgan kameraga akirib qo'ydi. Biz bu kafirlarning tilini bilmagachga nima ishlar bo'ldi bilamdik. Ondan kech bo'lganda bizlarni mashina bilan ilib mangdi. Bu vaqtda endi nega boramiz, nima ishlar bo'la degan xiyollar bilan kallamda har xiyollar bor edi. Biz mashina bilan menib bir tor yo'lga kirdik va bir darvoza oldiga kelib to'xtadik. Men na Xitoy tilini va boshqa tilni bilmaydim. Hatto nega kelganimni bilmadim. Darvoza ichidan saqchi formasi kiygan ayol saqchilar kelib, ayol bolalarim va hamshirlarni mashinadan tushirib, darvoza ichiga elib kirib ketdi. Men o'z tilimda, "Bolalarim, nega kelib borsan? To'xta, menim elibman. Bizni bir yerga qo'y" deb to'vladim. Ko'zlarimdan eqiyotgan yoshlar bilan to'xtamasdan mashinaning to'mirini urdi. Ular mening bu yig'izarlik qilgan nolamga parvomi qilib qo'ymay, ayol bolalarimni elib ketdi. Keyin meni va men bilan sudga kelgan boshqa kishilarni boshqa tarafga elib mangdi. Ondan biz cho'ng bir turma darvozasi oldiga kelib to'xtadik. Biz ichki darvozadan kirgandan keyin bizlarni mashinadan tushirib turma ichiga kirdi va 3-darvoza oldida to'xtatdi. Ondan qo'llarimizdagi ko'yiz kishanni elib va bizlarda bor bo'lgan barliq narsa keraklarni oldimizga qo'yishga va kiyimlarimizni silab ratlik turishga buyurib ishorat qildi. Men qo'rqib nima qilishimni bilmay turardim. Chunki men bunday ko'rinishlarni hayotimda ko'rib boqmagan edim. Men saqchilarga kiyimimni solmayman, men musulmon deb turib oldim. Ammo ular so'zimga pisatma qilmay, 4-5 g'alchi kelib kaltakni enaklarimga va maydamga do'qqislatib, meni kiyimimni silishga majburladi va meni qip-yalang'och qildi. Bu g'alchi degan yaloqchilar turmada saqchilarning yordamchisi edi. Ular saqchilar nimani shuni qiladi. Bu pastkash g'alchilar bizlarni yalang'och qilib bo'lgandan keyin bizlarni o'ltirib qo'pqili soldi va sakligil soldi. Buni oz deb bu pastkashlar bizlarni oldimizga engishtirib, maqadga qo'lchiroq tutib tekshirdi. Bu ishlar tugab bizlarga turmada maxsus kiydigan kalta ishlarni kiydirib turma ichiga elib mangdi. Oldimiz tarafda simtor bilan to'silgan to'smatamning keyni tarafida boshqa jinoyatchilar bor ekan. Ular biz yankalda xunlarni ko'rib, isqirtib, chavakchilab, kiyimlarini va lo'ngi degandek narsalarni osmonga etib, to'xtamasdan to'lab chirqilishyotdi. Men bunday ko'rinishlarni faqat televizorda ancha-muncha ko'rgan edim. Lekin hozir ko'z oldimda bo'layotgan bu manzarlar meni to'lim azoblayotdi. Bizni ilib mang'an g'alchilar turmaning jinoyatchilar tamoq yeydigan o'rniga ilib keldi va bizlarga bir qoch guruch va bir ozdan qo'rimsa ilib keldi. Men bu tamoqlarni faqat yeyolmadim. Chunki bu tamoqlar bekla ochiq ekan. Boshqalar tamoqlarini yeb tugatdi.
va menga tamoqingni yegin, bo'lmasa och qolasan degandek ishorat qildi. Men ularga qo'rsqim ochmidi deb ishorat qildim. Ondan bizlarni yuyinadigan yuyinish ko'lchikining yiniga akeldi va bizlarga tezdan yuyinish deb to'labdi. Ammo men gapni tushunmagachga tix yuyinmay turatdim. G'alchilarning biri menga "Senmi yuyun" dedi. Ondan men "Menga ishton ber, buning bilan yuyinsam boshqa ishton yo'q" deb ishorat qilgandan keyin ular menga bir tal ishton kelib berdi. Biz yuyinib bo'lgandan keyin bizlarni yana ilib mangdi. Endi biz jinoyatchilar turgan kamerning eshik oldiga keldik. Soqchi bizlarni yana kiyimlarimizni silishga buyurib yalang'och qildi va shu piti ikkinchi qavatdagi kamerga ilib chiqdi. Soqchilar bizlarni kamerga solib o'tib, yotoqda birsiga bir nimalarni deb qo'yib ketib qoldi. Bu kamerda 100 atrofida odam bor ekan. Kamer boshlig'i bizlarning ismlarimizni, davlat tavallikimizni, qaysi dinga e'tiqod qilganligimizni so'rab yozdi. Bu ishlar tugagandan keyin bizga o'rin berish uchun barliq kishilarni qistab bizga o'ltirishga mumkin bo'lmaydigan o'rinni ko'rsatdi. Navoda men bu o'ringa borsam, nima deyotganimni bilmay qolatdim. Chunki bu kamer bek kichik, uningda turadigan odam bekli ko'p ekan. Men bu kamerda 3 kun atrofida turib qoldim. Ondan meni boshqa musulmonlarning yotiqiga yo'tkidi. Keyin bu turmaga kelgili 3 kun yoki 4 kun bo'lgan vaqtda mening ismimni turmaning kishilarini to'laydigan yangratqusi chaqirdi. Ondan yenimga bir g'alchi kelib, qo'limdan tutib, xuddi kichik bolani yetlab mangandek yetlab ilib mangdi. Ondan meni turmaning bir tarafida turgan boshqa odamlarning kiyinishiga o'xshamaydigan qizil ko'ylak kiyib o'tirgan kishilarning yonida menga shu qizil kiyimni kiydirib turg'izdi. Men bu vaqtda meni mush kiyim bilan ayrim qo'ydigan o'xshaydi deb o'ylab turishimga yana boshqa 4-5 kishini ilib kelib, ularga shunday qizil kiyim kiygizib qo'ydi. Keyin bilsam, bizlarni ko'rish uyga ilib bormoqchi ekan. Ko'rish uyga boradigan kishilarga shunday kiyim kiygizdi ekan. Ondan bizni ko'rish uyga ilib kirdi. Meni bir odam qo'l ishorati bilan chaqirdi. Men keldim. Bizning oramizda sim to'ri va aynakdan yasalgan to'siq ayirib turadi. Biz telefon orqali ko'rishdik. U Uyg'ur bola edi. Boshqalarning havolasi bilan meni tutilib qolganimni bilib izlab keldi ekan. U bola menga ko'p sabr qilishimni, o'zlarining yo'limni menga bu yerdan pat yaqinda olib chiqib ketadiganligini, meni g'am qilmay Allohni ko'p eslashimni aytdi. Men ayol bolalarimning nima ekanligini bilmagachga, ularning nima ekanligini, hozirgi ahvolining qanday ekanligini so'rdim. U birodar, ular ayollar turmusida turibdi. Ko'p g'am qilmanglar dedi. Men ularning turmuga solanganligini anglab, ko'nglim shundoq yerim bo'ldiki, hayotimda bundoq bo'lib boqmagan edim. Shuning bilan men u birodar bilan xo'shlashib, ko'rish uydan yenib chiqdim va heli qizil ko'ylakni silib o'tib, uning o'rniga turmaning boshqa ko'ylagini kiyib, yotoq oldida kishilar o'ltirib paranglashgach bir narsa o'ynaydigan o'ringa keldim. Bu turmada buningdan boshqa oftobdan soya bo'lgudek boshqa o'rin yo'q edi. Men shu yerdagi bir turukka yo'linib osmonga qarab yig'lab o'ltirdim. Men endi ayol bolalarim va hamshiralarim qanday ahvolda turayotgandi deb o'ylash bilan ig'ir g'amda edim. Chunki men o'zim turayotgan turmush sharoitini ko'rib, ularning ahvolini tasavvur qila olgan edim. Men endi qanday qilay? Nima amalim bor? Shunda xiyollar va g'am bilan o'ltirgan joyimda qancha uzun o'ltirganimni bilmayman. Bir chog'da bir yinimga kelib, "Menga tamoq yeymiz" dedi. Mening tamoqqa ishtahim yo'q edi. "Bormayman, o'zing yeb kel" deb qo'yib o'ltirdim. Kunlarim shundoq davom qilib ketyotdi. Meni ko'rgan kishi meni sarang bo'lgan o'xshaydi deb o'ylab qoladi. Chunki mening holim rostli sarangga o'xshab qolgan edi. 6-kun etiganda yotoqdan sirtqa chiqish oldida turibdi. To'satdan turma qo'ng'iroq chilinib, ismim chaqirildi. Yana nim bo'lgandi, qanday ishlar yuz beradigan xiyollar bilan tursam, bir g'alchi kelib meni ilib mangdi. Biz bu qitam turmaning bulung'idagi eski bir yerga keldik. Bu odamlarning putiga zanjir soldigan o'rin ekan. Ondan mening ikki putimga 60-70 santim uzunlikda va 4-5 kilo ig'irlikdagi zanjirni silib, chas soqollarimni ilib bir yerda o'ltirg'izib qo'ydi. Men, tex ko'radigan kunlarim oldimda o'xshaydi deb o'ylab o'tdim. Bu qitimliq anglitishimiz mush yerda oxirlashdi. Keyingi anglitishimizni ko'rishga sizlarni Janobi Allohga topshirdik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. نحيا به في عزته تسمو به. İkinci bölüm 4. kısa. Soğuk bilezik.
Nahayet şefqatlik ve mihriban Allah'ın ismi bilen başlayman. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tövende İslam Çakarlar Gruppası tayyorlagan hicret tarixlaridan Soğuq Bileyzik degan eserini anlatışını başlaymiz. Soğuq Bileyzik. Men emdi ko'rdigan kunlar oldimda o'xshaydi deb o'ylayotdim. Bir ozdan keyin bir qancha kishinimi menga o'xshash putlarga zanjir silib ilib keldi. Men ularga bu nima ahvol deb ishorat qilsam, bugun sotqa boramiz deb ishorat qildi. Odat sotqa borgan kishilarga mushundaq zanjir silib opirdi ekan. Ondan men va boshqa 7-8 kishini zanjir bilan bog'langan holda mashinaga soldi. Men mashinaning keyniga qarsam, keyni tarafdan ayol bolalarim va boshqa hamshiralarim menga kelgil turibdi. Men ularni ko'rib o'zimni tutib ololmay yig'lab ketdim. Ularni men bar mashinaga chiqardi. Bu mashina o'ttir to'silgan bo'lib, oldiga er kishilarni, keyin tarafga ayol kishilarni silib sotqa opirdigan mashina ekan. Ular mashinaga chiqqan vaqtda men texi yig'layotdim. Ularning holati beshida hech narsa yo'q, kaltiyan ko'ynak va turmiga xos uzun yopka kiygan bo'lib, ularning bu holatini ko'rib men qandoqmi yig'lamay tura olayman. Ondan mashina qo'zg'alib, biz bir oz mang'andan keyin men o'rnimdan turib bolalarning ismini chaqirdim. Ular mening ovozimni anglab, mashinada dadam bor ekan deb to'lishib ketdi. Ondan ayolim va hamshirlarim mening ahvolimni so'rdi. Men ahvolim yaxshi, mendan ansirmanglar deb qisqig'in javob berdim. Ularning ko'zlari yosh edi. Men ularning ahvolini so'rsam, ayolim bizning ahvolimiz yaxshi, bolalarimiz yaxshi, sharoitimizmi yaxshi, bizdan g'am qilmang deb menga tasalli beryotdi. Ayolim, hamshirlarim mening ko'nglimni yerim bo'lmasin deb shundoq da'vatdi. Men yana bir yangi tug'ilgan bolaning ahvolini so'rdim. U salomat ekan. Men ularga "Men raskab qilinglar, ahvolinglar ras yaxshimi?" deb qayta so'rdim. Hamshirlar, "Alloh bolalarning sababi bilan bizga keng rizq beryotdi. Sharoitimiz yaxshi, yeydigan narsalarimiz bor. Bizdan g'am qilmang" dedi. Buni anglab ko'nglim bir oz bo'lsin joyiga tushdi. Ondan biz sotqa yetib kelganda hammamiz mashinadan tushdik. Ular mening putimlik zanjir kishanni ko'rib yig'lab ketdi va odatsiz turmidimi mushundoq turdi ekansizda deyishdi. Men ularga tushundirib, "Yo'q, undaq emas, faqat sotqa kelganda mushundoq qildi ekan" degan bo'lsam-mo, lekin ularning yig'ilishi tex to'xtamagan edi. Amdili 7 yoshlarga kirgan o'g'lim Sirojdan zanjirni qo'li bilan uzib o'tadigandak zanjirni tortib har xil harakatlarni qilyotdi. Men uningga "O'g'lim, bu zanjir undaq oson uzilmaydi" dedim. Ondan Sumayya qizim kelib, aksiga yordamlashib zanjirni u tarafga bu tarafga tortib, meni zanjirdan chiqarishga urinib baqatdi. Bu qandoqmi mumkin bo'lsin? Amaliyotda bu zanjirni 5 yoshlik bu qiz emas, balki eng kuchli odam bo'lsa-mo, bu zanjirni uzish mumkin emas edi. Qizim bir qo'li bilan zanjirni tutib, yana bir qo'lda qo'llarimni mahkam tutib turardi. Bizni sotning soqchilari bu yerdagi mehnat kamerada xeyli uzun saqlab turishimizni aytdi. Meni boshqa kameraga, ayollarni boshqa kameraga solgan edi. Men soqchiga bolalarimni men bilan birga qo'ygan dedim. Ularmi ma'qul bo'ldi. Shunda qilib men sotga chiqib bo'lguncha 3 bolam bilan jam bo'lgan edim. Biz sot maydoniga chiqib xeyli uzun vaqt o'tgandan keyin bizni sotdan bugun turmaga qaytib ketib, keyingi hafta qaytib kelishimizni buyuribdi. Kech bo'lganda bizni ilib kelgan mashina yana bizni ilib turmaga qaytib ketdi. Yo'lda mang'ach ayol bolalarimga va hamshirlarimga ko'p sabrlik bo'lishni, Allohni ko'p eslashni, inshaalloh pat yaqinda qutulib ketadiganimizni deb ko'p nasihatlarni qildim. Turmaning oldiga kelganda ayollar turmasiga ilib ketdi. Bu vaqtda men shundoq o'ylab ketdimki, xuddi men ulardan mangulik ayrilib qolgandek. Yenimdagi boshqa kishilar menga bir nimalarni deb jiq gaplarni qilgan bo'ldi. Men ularning sabr qil degan gapini tushundim. Men bolalarim bilan ko'rishib, ularning ahvolini bilib xili yengillab qolgan edim. G'amni ko'p qilmagan bilan yana g'amsiz o'tkilib bo'lmaydi ekan. Keyingi haftaning kelishini 4 ko'z bilan kutib, Allohdan g'alaba va nusrat so'rab turdim. Shunda qilib turmaga kelib bir hafta bo'lib qolgan edi. Bir kuni yangi kelganlarni maydonga chaqirib, necha guruhga bo'lib, turli ishlarga soldiganligini aytdi.
Men shu guruhlarning biriga a'zo bo'lib, ular bilan birga ishlaydigan bo'ldim. Siz buni bek yaxshi ishlab o'ylab qolmang. Yengil tozlik qilish, axlat to'shish va boshqa. Biz bir haftadan keyin yana sotqa keldik. Bugunmi ballalarim bilan ko'rishib, o'zimni shundoq yengil his qilyapatdim. Ballalarim shundoq xushal edi. Ayolimning deyishicha, ballar boshqa vaqtdagi qaraganda bugun sizni ko'rganlik uchun nihoyat xushal deydi. Bugun bizni qarindoshlardan ikki Uyg'ur sotning oldida saqlab turibdi ekan. Ular bizga tamoq va pul berdi va ularning bizni qutqizish uchun kelganligini, pat yaqinda turmadan elib chiqib ketilganligini aytdi. Ammo bu qitimmo bizga sotdan hech nima demasdan yana turmaga qaytarib etdi. Atgan meni turma yangratqusi chaqirdi. Endi nima ish bo'lgandi? Yo sotqa chiqadigan kun bo'lmasa, yo meni boshqa yerga yutkamdigando degan har xil xiyol meni chirmab oldi. Ondan yotoqning ishga ichilib bir g'alchi meni chaqirdi. U g'alchi meni ilgari putumga zanjir solgan yerga ilib kelgan edi. Men nim bo'lganini bilmay tursam, menga bir nimalarni deb putumga zanjir silab, "Sen bugun sotqa borsan" dedi va bugun sotqa boradigan boshqa kishilarning yeniga ekilib qo'yib ketdi. Bu qitim sotqa boradiganlar faqat ikki odam bo'lib, bir men, yana bir boshqa bir odam edi. Shuning bilan men yana sotqa keldim. Bugun bizni boshqa yerdagi sotqa kelgan edi. Bu qitim turmadan chiqib ketsizlar deb bizni to'liq xushal qilgan edi. Bugun turmaga qaytgan vaqtimizda boshqacha xushal edi. Bu orliqda ayol bolalarimni haliqi sotdagi ikki Uyg'ur birodarlar yo'qlab beribdi. Keyingi qitim sotqa chiqish vaqtim yetib keldi. Bizni yana sotqa ilib keldi. Bugunmi ikki Uyg'ur qarindoshlarimiz bizni saqlab turgan ekan. Men boshda bilmabdiman. Saqchilarga bir nimalarni deb, men turayotgan kameraning oldiga kelib menga salom qildi va inshaalloh bir hafta ichida chiqib ketsizlar dedi. Ular bizga umid berib, inshaalloh kelarki jumada billa o'ltirib Istanbulda lag'ma yeymiz degach azroq pulni menga berib va ayol bolalarimga pul berib qo'yib xo'shlashib ketdi. Bizmi kech bo'lganda turmaga qaytdik. Lekin bu bir hafta shuncha asta o'tib o'tdi. Oxiri bu haftami to'shib, biz sotqa keldik. Bugun chiqib ketamiz degan umid tursak, oldingi qitim men bilan ko'rishgan birodarning pul almashtirish jarayoni tutilib qilib, ishning keyniga surilib ketganligini aytdi. Qani bu haftani taqozolik bilan ta'sir o'tkazganlik xushallik. Qani bizning chiqib ketish orzuyimiz. Ayol bolalarimning va hamshirlarimning ko'ngli meningkidan bakrak yerim holda yana turmaga qaytdik. 3 kundan keyin yana keldiganligimizni aytdi. Shunda qilib 3 kundan keyin yana sotqa keldik. Sotdan bizning bugun turmadan chiqib ketilganligimizni aytdi. Aslida tutilib qolgan birodar bizning ishlarimizni puturib bo'pti ekan. Biz yana turmaga qaytib bir oz vaqtdan keyin bizni rastini qo'yib beramo degan xiyollar bilan turishimizga soqchi kelib, menga narsa keraklarini ol dedi. Ondan meni ilib kichik uyning oldiga kelganda to'xtatib, badanlarimni tekshirgandan keyin turmadan chiqib mashinaga soldi. Mashinada ayol bolalarim va hamshirlarim bor ekan. Ularni ko'rib shunchalik xushal bo'ldimki, uni tasvirlashga ojiz kelaman. Biz oxiri turmadan qutuldik deb mangdik. Bu qitimliq anglitishimiz mush yerda oxirlashdi. Keyingi anglitishimizni ko'rishgacha sizlarni Janobi Allohga topshirdik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. نحيا به في عزته تسمو به. İkinci bölüm 5. kısım. Soğuk bilezik. Nahayet şefqatlik ve mihriban Allah'ın ismi bilen başlayman. Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tövende İslam Çakarlar Grupsi tayyorlagan hicret tarixlaridan Soğuk bilezik degan asarni anlatishni boshlaymiz. Soğuk bilezik. Bir saat etrafını yo'lmangandan keyin bizni bir soqchi idorasiga ilib keldi. Biz bu yerda 3-4 kun turgandan keyin boshqa yerga yutkaymiz deb ilib manganda biz qat'iy unamadik. Chunki biz uchun yo'lmanganlarning deyishicha, mush yerda tursak bizni ilib chiqib ketish oson bo'ladi ekan. Men mang'il unamay turib olsam, qo'limni bog'lab, ondan meni so'rab mashinaga solab qo'ydi. Men ayol bolalarim va hamshirlarimga sizlar mang'il unamay chang turinglar degan edim. Ayol bolalar mang'il unamay chang turib olgandan keyin
ularni qo'yib meni boshqa soqchixonaga yutkab keldi. Men bu yerda 10 necha kun turdim, lekin bu kunlar shunchalik uzun bilinadi. Ayol bolalarim va hamshirlarim nadidu? Qandoq bo'lgandi? Shu g'am bilan ansirash ichida o'tayotdi. Bir kun meni tuyuqsiz sotga borsan deb sotga elib mangdi. Bir soat atrofida mang'andan keyin bir o'rinning oldiga kelib, bir nimalarni degan edi. Eshik baqar eshikni ichib mashinani ichiga kirgizdi. Qarasam, ayol bolalarim va xili ko'p hamshirlar men tarafga kelgil turibdi. Asli bu hamshirlar va bolalar bu yerda turayotgan bir yil bo'lgan Uyg'ur musulmon hamshirlar ekan. Ularni ko'rib ixtiyorsiz yosh to'kdim. Ularmi meni ko'rib yig'ilgan holda menga salom qildi. Men qattiq azoblanganlikdan ovozim yig'i aralash bo'g'ilib chiqyotdi. Saqchilar ayol bolalarimni men bar mashinaga chiqardi. Lekin men bilan birga ilib kelgan ikki hamshiram yo'q. Ayol bolalarim bilan ko'rishib bo'lgandan keyin ikki hamshiramni so'rsam, ular chiqib ketdi. Malayziyaga berib bo'pti. Salomatgan. Telefonni ko'rishdim deydi. Bu qandoq gap? Men tushunmadim-ku. Ular chiqib ketib, sizlar qilib qopsizlar-ku deb so'rsam, ayol bolalarim bilmayman deb yig'ilishib ketdi. Aslida shoshbala yo'ldish yo'q hamshirimizni ikkinchi xotinlikqa elish uchun vatandan akeldiribdi ekan. Shunga u o'zining bo'g'is xotini bilan bir ayolni elib ketibdi. Buni anglab ochiqim bek keldi va bolalarimga ha bo'pti, sabr qiling. Inshaalloh bizmi chiqib ketamiz deb tasalli berdim. Ammo ichimda o'ylayotdimki, nemishqa ayol bolalarimni qo'yib qo'ygandi. Ayolim homildor, bolalarim kichik tursa deganda ko'pligan xiyollar bor edi. Biz yana sudga keldik. Bugun bizga sud ochmadi. Shu yerda 3-4 soat turgandan keyin bizni dastlab tutilganda akelgan soqchi idorasiga elib keldi. Bugun bizning sudga chiqishimizning sababi o'z vaqtida bizni qutqizish uchun kelgan qarindishimiz bizning kepillik rasmiyatimizni kuttirib bo'lib, ondan o'zi tutilib qoldi ekan. Shu vaqtda biz shu bejirilgan yo'l bilan kepillik chiqib ekanmiz. Keyin sud vaqti kelganda qayta sudga chiqdik. Ammo suddan bizga hukm kesmasa, toki bizga hukm kesilgach shu kepillik kuchga ega ekan. Gapimizga kelsak, shunda qilib biz bu soqchi idorasida 40 kun atrofida turdik. Chunki biz uchun yo'l mengayotganlarning deyishcha, biz yeziliq soqchi idorasida tursak, elib chiqib ketish oson bo'ladi ekan. Bu yerda turayotgan vaqtimizda Xitoy soqchilar bir necha qatim kelib, bizni ko'rib, gap so'rab ketgan edi. Kallamda har xil xiyollar bor edi. Xitoyga qaytib ketib qolarmizmi? Agar shundoq bo'lib qolsa qanday qilaman? Shu chaqlarda ayolim menga, inshaalloh biz cho'qim chiqib ketamiz. Xitoyga qaytib ketmaymiz. Allah bizni shuncha qiyin sharoitda bizga yordam qilib, sog'-salomat mush yerga akeldi. Allohdan so'rayli, umidvor bo'laylik deb tasalli berdi. Sirojiddin o'g'lim, dada, biz cho'qim chiqib ketamiz, lekin qachon chiqib ketishimizni bilmayman deydi. Menmi ularga sabr qilayli, Alloh cho'qim yordam berdi deydi. Shunda qilib bu soqchi idorasida qolgan 40 kun shuncha tasda o'tdi. Bu yerning nachar sharoitlarini demayli qo'yay. Bir kuni bizni ko'chmanlar tutib turish o'rniga borsizlar deb ilib mangdi. U yerda 5 hamshirlar va cho'ng kichik bo'lib 70 atrofida qarindoshlar bor ekan. Biz u yerda xili uzun turib qoldik, deb gapini tugatdi do'stim. Endi asarning bosh personajining gapini anglab boqaylik. U deydi: "Mana bu men qilib tugatib bo'lmagan sirtlik ishlarning ba'zilari edi. Endi men sizlarga o'zim haqidagi hayotni davomlashtirib so'zlab beray. Men sotdan shom namozi atrofida turmay keldim. Bu hozirgi zamon texnikasi bilan silingan yangi turma ekan. Va men hijrat hayotimda kirgan turmalarning ichidagi eng mustahkam va pokiz ham chiroyli turma edi. Men turmaga kelgan kechda biz darvozalardan tekshirilib o'tkazilib, har odam o'zining diniy e'tiqodi va mamlakatini yozgan yerga kelganimda, ular sen qayerdan dedi. Menda ishki salohiyat bo'lib, soqchixonada soqchilar ismimni 4 nom bilan yozgan edi. Men Turkiya dedim. Darhol soqchilar cho'chib ketishdi va 4 g'alchi yonimga kelib turishdi. Men tex bular turklarni yaxshi ko'rmaydigan o'xshaydi debdiman. Ondan bir tane qo'l saytimni ilib qilib, boshqa bir qisqa ishdan 2 dona qisqa yang mayka va cho'ng jaynamozni berib, meni kameraga ilib mangdi. Nayt qisqarliq ishdan birsi bor. Amsa angla. Men sizga Malayziyadagi vaqtimni setib olgan jaynamozning tarixini so'zlab beray. Men Malayziyaga berib, tunji setib olgan narsam tizimdan yo'gab turadigan ishdan va yangi qisqa ko'ynak edi. Keyin o'zini Turkiyaga yo'lga silib, ayoli qilib qolgan bola bilan bir jaynamoz setib olg'ili borgan edik. Men jaynamoz tanlab, cho'ng jaynamoz tanladim. Yana 80 santa, kengligi 100 santa uzunlikda. Heliqi bola bu jaynamozga bek cho'ng ekan, sal kichikni olsalar degan edi. Men yo'q, turmada ostimga soldigan yoki ustimga yepindigan narsam yo'q, bak qiynaldim.
Şunu bu qitim çoğunu alay. Qarang, ishtonning qisqasini oldim. Agar turmaga qaytib berib qolsam, ishtonni kesilmaydi. Avratimni ichilib qolmaydi va bu jay namozmi cho'ng bo'lsa namoz o'qiy olayman. Yepinib yetishim uchun ostimga va ustimga yetidi desam, u bola yana turmaga boramsiz degan edi. Men uningga haqni turmada topdim. Balki shu haqni topgan yerda haq ustida bo'larman debdiman. Tova, rost degandek, jay namozni setib olib taxminan 15 kundan keyin mana bu turmaga keldim. Yuqorqi so'zlarimni rost debdiman deb bilaymi yoki pushaymon qilaymi bilmayman. So'zimga kelsam, bu turma 6 rayonga bo'lingan bo'lib, birinchi rayonda asosiy jihatdan nihoyat eski odamlar turdi ekan. Ichida yog'ochchilik, sirchilik zavodi va beliq tutadigan to'r to'qish zavodi bor ekan. Bu rayonda musulmonlar oz ekan. Ikkinchi rayon faqat beliq tutish uchun to'r to'qiydigan zavodlar bor rayon bo'lib, bu rayonda musulmonlar intayin ko'p, hatto siyosiy jinoyatchilar ham bor ekan. Uchinchi rayon sal kichik bo'lib, bu rayon yangi kaldaxonlarni tarbiyalash o'rni ekan. Bu yerda qiyinchilik sal ko'p, ammo har qanday yangi kaldaxon 15 kundan bir oygacha bu rayonda turish shart ekan. 4-rayon bo'lsa, bu turmaning doktorxonasi bo'lib, sirtdan kelgan doktorlar va jinoyatchi doktorlar ishlaydi ekan. Va kofirlarning ibodat qilish zali, kitobxona bor ekan. 5-rayon bu turmaning ayollar rayoni bo'lib, bu yerda taxminan 700 ayol mahbus jazo o'taydi ekan. 6-rayon turmadagi jinoyatchilar uchun tayyorlangan ochliq isqiloti va cho'ng turma oshxonasi bor ekan. Bu yerda barliq jinoyatchilarga tamoq etidi ekan. Bu turma cho'ng o'rmonlikning o'ttirisiga silingan bo'lib, turma darvozasidan kirganda yarim yumaloq va yarim uchburun shaklda tosh to'piq maydon bo'lib, bu maydon aylanishga 500 metr keladi. Mana bu turmaning umumiy shakli. Mening bu turmani buncha aniq so'zlashimning sababi keyinchi asarda so'zlab berdigan 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi qatimliq turmadan qochish tarixlari bilan munosabatlik. Balkim siz Amerikaning kino qilib ishlagan turmadan qochish degan kinosini ko'rgansiz. Bu kinoda chiqadigan turma mencha oddiy turmalar. Qani asarni davomli anglayli. Keyin selishtirib bilib olamiz. Yana so'zimizga qaytib kelayli. Meni g'alchilar 3-rayonga ilib 2-qavatdagi 1-yotoqqa sulab qo'ydi. Bu yotoq bu rayonning odamlarini boshqaradigan cho'ng g'alchilar turadigan kamera bo'lib, ichida 25 tak odam bor ekan. Kamera ichida kamera boshlig'i va yordamchi boshlig'i bor ekan. Ular menga ishorat bilan gap qilishga boshladi. Men ularning tilida qanday tilda gap qilsam tushuna olmayman. Agar osiyolik tilidanli bo'lsa, desam xush bo'lib ketdi. Ikkinchi boshliq Singapurlik Xitoy ekan. Biz inglizcha paranglashdik, keyin xitoycha paranglashdik. Yotoq boshlig'i shu davlatning tilini ishlatadi. Ushshaq g'alchilar Malayziyalik ekan. Ular malaycha so'z qildi. Ularning mendan buncha xushal bo'lishi beshidagi avarchilikning endi tugaydiganligi ekan. Ularning deyishicha, mendan ilgari bu 3-rayonga 5 turk kelibdi. Ular necha oy ilgari bir kelib, 2 oy turma jazosi bilan yetib, vaqt to'shqanda chiqib ketibdi ekan. Ammo yana kelibdi. Va uningdan boshqa turmadan qochib, tutilib kelgan 7 turk bo'lib, ular 1 va 2-rayonda ekan. Ularning deyishicha, ular o'zlarining tildan boshqa til bilmaslik sababidan turma soqchilari va g'alchilar bilan ko'p jidallashgan ekan. Bo'lib bu 3-rayonda turayotgan yangi kelgan 5 kishi barliq turma soqchilari va g'alchilarni hayron qoldiribdi. Menga Singapurlik g'alchining deyishicha, bu 5 odam bu turmaga 2-qatim kelganda ig'ir yordar bo'libmi orasidagi Asadulloh 2 beqinaga hastaydigan holda puti tengiq texi azroq musaqaymagan turib turmaga tunji kelgan kuni soqchilar bilan to'qinishib, "Kela mushlashimiz" deb soqchilarga jang e'lon qilganligi hamma soqchilarni hayron qoldiribdi. Shunga bu kofirlar, bu turklar odatlik odam emaskan deb bekli qo'rqib ketibdi. Bu qitimliq anglitishimiz mush yerda oxirlashdi. Keyingi anglitishimizni ko'rishgacha sizlarni Janobi Allohga topshirdik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. نحيا به في عزته تسمو به Soğuk bilezik. Nahayet şefkatlik ve mihriban Allah'ın ismi bilen başlayman. Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tövende İslam çakarlar grup tayyorlagan hicret tarixlaridan Soğuk bilezik degan asarni anglitishni boshlaymiz.
Soğuk bilezik. Şunu bu kapırlar, bu Türkler adetlik adam emasken deb bekli korkup ketipdi. Ameliyatımı bu Esadullah kichikdan chiniqib tarbiyalangan mushlashchi qari yigit edi. Uning keyinchi so'zlanadigan tarixi, yana eng kuchli zarbida 70 odam bilan mushlashganligi uning iqtidori va talantini aks ettirib berdi. O'zimga kelsak, men bu kechada yotoqning ikkinchi boshlig'i bo'lgan Singapurlikdan barliq Uyg'urlarning umumiy ahvolidan xabardor bo'ldim. Ve et seherdə bizni yataq sırtıq elib çıxışını saqlab tang atqızdım. Bu türmünün qaydası da etigen saat 6:30 etrafında bu rayondaki hoylığı çıqırıb tamaq yeyiş, munçığı düşüş ve işleç qatarlıq işler bilen meşgul bolup 12'de düşlük tamaq ve düşdен keyin saat 4'te keşlik tamaqni berib, andın düşdен keyin saat 5'te kameraga yana solab qo'ydi ekan. Bu qayda barliq rayonlarda o'xshash ekan. Demek men hozir turmada yolg'iz emas ekanman. Men bilan qo'shilib jami 13 odam bor ekan. Hozir menda ilgirgidek ansirash yoki qo'rqish degandek ishlar yo'q edi. Chunki turmalarda yetaverib, turma hayoti odatdagi ishdek bo'lib qolgan edi. Atis etganda bizni hoyliga chiqardi. Men bolalarni tamoq yeyish o'rnida uchratmadim, lekin men xuddi koni mahbuslardek tamoq yeyish o'rniga berib, tamoqimni yeb atrofimni kuzatdim. Keyin bir Uyg'ur bolani uchratdim va sen turkmi deb turkcha gap qildim. Mening turk tilini so'zlashim xeyli yaxshi edi. U bola bekli jiddiylashib, hech narsa demay darhol ketib qoldi. Mening u bolaga turkcha gap qilishim, ularni bir qo'rqitib qo'yay deb chaqchaq qilishim edi. Chunki men biletdim, bu yerdagi Uyg'urlarning biz Turkiya deb turib olganligini. Ammo biror rost turk kelib qolsa, andin biz chinib qolsak, turklar bizning yolg'on turkligimizni deb qo'ysa, qanday qilarmiz deb ansiraydi. Men bularni bilgachga chaqchaq qilib turkcha gap qilgan edim. Degandek u bola bekmi jiddiylashib qoldi. Asta arqadan barsam, ular masjid deb atilgan kichik bir bo'sh o'rinda turk kepti deb so'zlashayotgan ekan. Men ularga Uyg'urcha salom qilib o'zimni tanishtirdim. Hammasi meni obdan bildi ekan. Qiziq ishlar bo'ldi. Bular qarsam biraylan rasla hastayinib mangdi ekan. Namozini o'ltirib o'qiydi ekan. Boshqalar har holda sal yaxshi, biz bilan o'ltirib paranglashdik. Men oldi bilan bu bolalar bilan o'tgan ash kunlarni, andin ularning turmadan qetish ahvolini so'zlab beray. Men turmaga borganda oldida degandek hech narsa yo'q borgan. Lekin bu bolalarda pul bor ekan. Bular bu turmaga ikkinchi qitim kelgachga ko'p qoida tuzumlarni bildi ekan. Bular har kuni tushda yaxshi tamoqlarni buyurtadi. Biz birga yeydik. Turmaga sirtdan yaxshi tamoqlarni buyurtishga bo'ladi. Bu yerda tamoq bahsi bekla arzon ekan. Men bu rayonda bu 5 bola bilan jami 10 kun birga turdim. Kamirda men va Asadullah, Mustafa uchimiz va boshqa odamlar bo'lib 40 atrofida odam turatdik. Turma kamirlar bekli kichik bo'lib, yotoqning kengligi 4 metr, uzunligi 6 metr edi. Ichida o'birnisi bor, yotoqning egizligi 3 metr bo'lib, egiz o'ttirsidan to'sib 2 qavat supi qilingan. Namoz o'qisak, yengishib yoki o'ltirib namoz o'qish kerak. Yotoq kichik, odam ko'p bo'lganligi uchun bo'shliq ilangich qilib, hatto o'birnidimi 2 odam, 4 odam yotadi. Bu turmaning hamma kamerlar buningga o'xshash ekan. Biz yotoqqa chiqqanda men Mustafa bilan birga 10 kunni paranglashib o'tkazdim. Asadullah o'ltirib mashq qildi yoki Qur'on takrorladi. Sirtqa chiqqanimizda atiganda bizni soat 9lar atrofida cho'ng yumaloq maydonga chiniqlab chiqatdi. Chiniqqili chiqquncha chashgoh namoz o'qib, Qur'on o'qib, masjid deb atalgan yerda o'ltiratdik. Keyin chiniqqili chiqsak, biz turklarni daraxtning soyasida o'ltirg'izib qo'yib, boshqa jinoyatchilarni qattiq issiqda maydonda o'ltirg'izdi yoki yugurgili salatdi. Biz bu chiniqish maydonida bir kunda 2 qitim chiniqimiz, ya'ni tushdan burun, tushdan keyin. Biz oltimiz bu maydonda chiniqqanda har birimiz 5 fardan Qur'on o'qish vazifasini ado qilatdik. Yana oltimiz har kun Qur'onni bir o'qib tugatdik. Baldır o'qib bo'lganlar bu cho'ng maydonni yugurib aylanlatdi. Men asos jihatdan har kuni tushdan keyin maydonni 20 qitim yugurib aylanib mashq qilatdim. Lekin bu vaqt ajoyib issiq edi. Vatanda Xitoy harbiylarining nimishqa issiqda yugurib mashq qilganligini bu yerda his qilgan edim. Mana shundoq 10 kunni men ular bilan o'tkazib, 10 kun to'shqan kuni bu 5 balni boshqa rayonga yo'tkib o'tib, men yolg'iz 3-rayonda qoldim. Bu 5 baldan Asadullah va Muhammad akamni 1-rayonga, boshqa 3 kishini 2-rayonga yo'tkabdi. Belkim bular yo'tkilib necha kun o'tdi bilmayman. Bir kuni tushdan keyin o'gizdagi yeyib qo'ygan kiyimlarning soyasida uxlavatsam,
ikki g'alchi kelib, qo'llarimni qayrab, mulozimat rayoniga ilib berib, putumga zanjir kishan soldi. Nim bo'lganini bilmay qoldim. Shu yerdagi chimlikqa qarasam, bizning bolalardan 5 odamning yuz ko'zlari to'pa va qon, hatto putiga har 2 odamni bir qilib cho'ng ig'ir zanjir kishanni silib qo'yibdi. Men nim bo'lganini g'alchilardan so'rasam, Türkler 1. rayonda barliq odamlar bilan urushdi deydi. Qandaqmi mumkin bo'lsin? 1. rayonda 800 atrofida odam tursa, Türkler aran 6 odam tursa desam, Türkler yamankan, hamma odamni uribdi deydi. Men bolalarga gap qilanmadim. Keyin putumdagi zanjir bilan 3. rayonga qaytib, Ügüzden 2. rayondagi bolalarni chaqirtib so'rasam, 2. rayondagi bolalarga zanjir kishan silib qo'yibdi. Ularni toza aniq bilanmabdi. Men bu kuni bolalarning ahvolidan aniq xabar olamay, 3. rayonda yolg'iz turib, atis etganda pastga tushish uchun mangsam, yandagi kamerda bizning bolalardan 3 yoki 4 balni 2 odamning putini bir qilib zanjir kishan silib solab qo'yibdi. Bularni pastga ilib tushmaydi ekan. Qarasam, shahid bulbul qarining yuzlari bekli yara, ko'zlari ko'kirib qopdi. Bekni ichim og'irdi. Mening ularga qilib bera oladigan ishim pastga tomoq kelganda ularga tomoq ekilib berish bo'ldi. Lekin bu mo necha kun davomlashdi. Chunki saqchi kafirlar ularga gap qilishimni va tomoq ichib berishimni cheklab, boshqa odam o'rinlashtirdi. Dexa Asadullohning 2 qitim turmadan qochganda turmaning bexatarlik simlari kesib etgan putlardagi yaralar saqaymagan edi. Bu yara holatdagi putiga silingan zanjir kishan yara ustiga yara hosil qildi. Aslida bu urushning sababi mundaq ekan. 1. rayonda turayotgan bolalardan ilgari men bilan 3. rayonda turgan Asadulloh va Muhammad akamdan boshqa yana ulardan burun qochib tutilib qolgan 6 odamning 4ti shu 1. rayonda bo'lib, bulardan biri kafirlar bilan bir kamerda ekan. Kafirlar kechida bu balni qattiq uribdi. Bu qitimliq anglitishimiz mush yerda oxirlashdi. Keyingi anglitishimizni ko'rishga sizlarni Janobi Allohga topshirdik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. نحيا به في عزته تسمو به Soğuk bilezik. Nahayet şefkatlik ve mihriban Allah'ın ismi bilen başlayman. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tövende İslam çakarlar grup tayyorlagan hicret tarixlaridan Soğuk bileyzik degan eserini anlatışını başlaymiz. Soğuk bileyzik. Aslida bu urushning sababi mundaq ekan. 1. rayonda turayotgan bolalarning ilgari men bilan 3. rayonda turgan Asadulloh va Muhammad akamdan boshqa yana ulardan burun qochib tutilib qolgan 6 odamning 4ti shu 1. rayonda bo'lib, bulardan biri kafirlar bilan bir kamerda ekan. Kafirlar kechida bu balni qattiq uribdi. Biz bu bolalarning nimishqa bu turmaga kelib qolganini o'z ig'izdan anglab, ondan so'zimizni davom qilayli. Heliq kamerda urushgan qarindishimiz so'zini boshlab, men gapni boshdan boshlab so'zlab beray dedi-da, biz qarindoshlar bilan maslahatlashib qichish uchun plan qildik. Asli qichishni planlaganlar 10 atrofida odam bo'lib, biz bu ishni maxfiy planlagan edik. Chunki biz bilan birga turayotgan 20 necha odam bor edi. Bu qarindoshlarning ko'pinchisi qichishga qarshi turadi. Shunga biz maxfiy holatda kechida boshqalar uxlayotgan vaqtdan foydalanib qichish uchun bizga to'salg'i bo'lgan to'mirni kesishni plan qildik. Kesmekçi bolgan o birinin etrafidagi tömürge rəxt tutub daldı qıldık. Çünki bizga xoşni kamerda bir miliq musulmonlar bo'lib, ular tömürni kesganligimizni ko'rib qolsa, saqchiga chiqib qo'yish ehtimolliqi bor edi. Shuning bilan biz yataqdagi qarindoshlarimizdan va yerimizdagi bir miliq musulmonlardan va bizdan ansirab turayotgan saqchilardan ehtiyot qilib, maxfiy holda o birnidek 2 tal tömürni kessak, chiqili bo'ldiganligiga jazm qilib tömürni kesishni boshladik. Tömür kesilgan har bir kichik bo'lg'achqa bir odam kesib qo'li og'rib tasga to'xtaydi. Qo'llar qapirib ketadi. Shunga biz ehtiyot bilan tömürni bir kundimi yoki 2 kundimi kesib bo'ldik. Bu toza esimda qolmabdi. Tömürni kesish yarim kechidan oshganda tugidi. Biz tömürni kesib bo'lgandan keyin esimda qilishcha oramizdagi bir qarindishimiz Nur Ali bomdodga yarim soat qolganda heliq kesgan yerdan sirtqa chiqib, o'g'zini tafsiliy tekshirib kelish uchun chiqib ketdi.
va ehtiyot uchun yanada bir telefonini ilib oldi. Biz qarindishimizdan xabar saqlab turdik. Bir ozdan keyin u qaytib tushib, o'g'zi va sirtning jimjit ekanligini va biz tushadigan yerning ahvolini tafsiliy deb berdi. Biz tushmoqchi bo'lgan o'rin egiz, ya'ni 2 qavatli binoga tang keladi. Biz pastga tushadiganға heliqi bir miniq musulmonlardan setib olgan popaykalarni yirtib arg'amchi qildik. Bomdod vaqti bo'lib qolg'achqa namoz o'qib oldik. O'g'ziga chiqib ketgan qarindishimizmi qaytib kelib namoz o'qib oldi. Shu orada ba'zi qarindoshlarimiz bugun olam yo'rib qoldi. At qachayli desa, yana ba'zilar bugun qachayli, saqchilar tekshirib kirib qolsa chatoq chiqadi dedi. Shuning bilan hammamiz bugun qochadigan birlikka keldik. Hammamiz qochganda elib mangdigan narsalarimizni elib bir-birdan o'birniga kirdik. Heliq qarindishimiz meni birinchi yoki ikkinchi bo'lib tunlikdan chiqishimni aytdi. Shuning bilan men tunlikdan o'g'ziga chiqdim. Yomg'ir o'tib ketmaslik uchun o'g'zining hammasi xoshu to'mir bilan qoplaqliq ekan. Olam suzilgan vaqt bo'lg'achqa to'mirning yo'chuqlaridan sirtni oz-to'l ko'rgil bo'ladi. Mendan keyin qarindoshlar birdan o'g'ziga chiqdi. Hammamiz chiqib bo'lgandan keyin 5-6 odam pastga tushadigan yerga arg'amchi bog'lash uchun ketdik. Arg'amchini bog'lab bo'lguncha o'g'ziga 10 da qarindishimiz chiqib bo'lgan edi. Biz aldirashchilikda arg'amchining inchik tarafini ustiga, tom tarafini ostiga qilib bog'lab qo'yibdimiz. Pastga tushadigan yerga kelganda heliq qarindishimiz meni birinchi bo'lib tushing dedi. Men ma'qul bo'lib arg'amchini tutib yerga qarsam, pastbak cho'nqur ko'rinib qo'rqdim. Men keyin tushay dedim. Heliq qarindishimiz hech qisi yo'q. Avval men tushay deb arg'amchiga esilib pastga tushib o'rnidan turishiga, etigan oqshomlar atrofni kuzatib qarovullik tuturdigan saqchi kelib qarindishimizni qo'g'lashga boshladi. Shuning bilan biz arqa-arqadan arg'amchiga esilib, ba'zilarimiz pastga tushishga oz qolganda, yana ba'zimiz tunlikdan arg'amchiga esilishga arg'amchi uzilib ketib, hammamiz bir-birimizning ustiga tushdik. Aslida 7 kishi arg'amchiga arqa-arqadan esilg'achqa arg'amchi ko'tarolmay uzilib ketgan edi. O'g'ziga chiqib bo'lgan qarindoshlar arg'amchi uzilib ketgandan ko'rib amalsiz yotoqqa kirib ketibdi. Chunki o'g'zidan arg'amchi bilan tushmasi qat'iy bo'lmaydi. Biz yerga tushganda ba'zilarimizning puti sungan, yana ba'zilarimizning qo'li sungan, yana ba'zilarimizning badanlari yaralangan bo'lib, yordar bo'lganlardan ko'p qon chiqib ketgan edi. Yana ba'zi qarindoshlarimizning barmoqlarining piyi kesilib ketgan edi. Meningmi belim zaxmlangan edi. Pastga tushgandan keyin ilgirmakdan boshqa amalimiz yo'q edi. Chunki bizning qochganligimizni saqchilar bilib qolgan. Shunlashqa put qo'li sungan va piyi zaxmlangan va yoki yaralangan qarindoshlarimiz og'riqqa chidab putlarini tasliq so'rab ko'ngli tortgan tarafga qarab qechishga boshladik. Biz yugurib qechib uzoq o'tmay o'q ovoz anglandi. Saqchilar bizni qo'rqitish uchun osmonga qaratib o'q atgan ekan. Biz o'q ovozini anglagandan keyin barliq kuchimiz bilan yugurishga boshladik. Men qochgan tarafga men bilan birga qochgan Abdulloh ismli oq ko'ngil birodarning qo'li sunuq edi. Biz bilan yana bir birodar bor edi. Esimda yo'q. Biz uchaylan yugurib qechib, oxiri patqoq eriqqa kelib qoldik. Eriqdan o'tmasak boshqa yo'l yo'q edi. Nihoyat tezlikda eriqdan atlab o'tib, oldimizga chaqqanlik bilan yugurishga boshladik. Birdam yugurgandan keyin orqamga qarsam Abdulloh birodar yo'q. U eriqdan o'tish jarayonida patqoq pitib qolgan ekan. Ikkimiz orqamizga inab nihoyat tezlikda Abdullohni patqoqdan tortib chiqarib qechishga boshladik. Bu o'rmonliq nihoyat bukparaqsan bo'lg'achqa ba'zi yerlardan odam o'tishmi tasga to'xtaydi. Biz oson yugurgil bo'ldigan tarafga qarab ilgirladik. O'rmonliqda odamlarning oyoq tevishlari anglanishga boshladi. Biz saqchilar o'xshaydi deb tursak, biz bilan birga qochgan birodarlar taraf-tarafdan kelishga boshladi. Bu qitimliq anglitishimiz mush yerda oxirlashdi. Keyingi anglitishimizni ko'rishga sizlarni Janobi Allohga topshirdik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. نحيا به في عزته تسمو به. İkinci bölüm 8. kısım. Soğuk bilezik. Nahayet şefkatlik ve mihriban Allah'ın ismi bilen başlayayım. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tövende İslam çakarlar grup tayyorlagan hicret tarixlaridan Soğuk bilezik degan eserini anlatışını başlayımız. Soğuk bilezik.
Shunda qilib biz 7 kishi o'rmonlikda qaytadan jam bo'ldik. Biz birdam aram elish jarayonida qo'ldan ko'p qon chiqib ketgan Bilal qarimning qo'lini kiyimlarini yirtib tangdik. Qon biroz to'xtadi. Biz g'ayrat qilib Malayziya chegarasi tarafga qarab olg'a ilgarilab chegaradan o'tishni maslahatlashdik. Lekin bizni bek qattiq harduq bisib put qo'limizni mag'dur qolmagan edi. Aramizdagi put qo'li sungan qarindoshlarimizning put qo'li ishib, yo'l menishi bak qiyinlashib ketgan edi. Biz tishimizni tishlab birdam yo'l mang'andan keyin put sunib ketgan birodar meni tashlab menayveringlar. Sizlar bo'lsanglarmi qutulib qilinglar. Men shuningga xushal bo'laman deb turib oldi. Chunki uning puti bek ishib ketgachga biz yo'lab menvatdik. Bu cho'ng o'rmonda u jonijon birodarimizni tashlab qandoqmi ketgili bo'lsin. U birodarni yo'lab Malayziya chegarasi tarafga qarab ketishga boshladik. Menga birdamdan keyin o'rmonlikda daraxtlardan sut yig'adigan bir kishiga uchrab qoldik. Uningdan telefon so'rsak, pul maqsad qildimi bergil unimidi. Biz arantas u kishiga pul berib telefonni oriyatga oldik. Bir necha birodar o'zining aloqalari orqali bir necha qochoqqa uchur qildi. Lekin qirishqanda qarish taraf uchurini ko'rmadi. Chunki u vaqt Turkiyada o'ttir kechiga to'g'ri keladi. Men sinab baqay deb aloqamni ichib bir qochoqqa uchur qildim. Ta'limimizga u qochoq uxlamabdi ekan. Javob qaytardi. Men ahvolni deb biz 7 kishi Malayziyaga bek yaqin yerda. Ba'zilarimiz ig'ir yordar. Shunga tezdan qochoq o'rinlashtirishni desam bo'ladi, dedi. Abdurdin: Demak, siz Alloh yo'lida birarsiga yordam qilsangiz, ular sizni pulga qildi. U degan qochoq pul bersa hamma ishni qildi deb o'ylaydi. Hargizmi bularmi o'xshash muhojir, chet elda urug' tuqqani yo'q. Faqat o'zining qobiliyati orqali qarindoshlar uchun yordam qo'lini sunudi deb o'ylamaydi. Mana bu sababli haqiqiy Alloh yo'lida xizmat qiladigan kishilar ozlab ketdi. So'zimizni davomlashtiraylik. U qochoq biroz sabr qilinglar. Men qochoqlar bilan so'zlashib sizlarga uchur qilay dedi. Ozroq vaqtdan keyin qochoq uchur qilib, bir qochoq bilan so'zlashdim. Soat 1 bilan sizlarni olg'ili boradigan bo'ldi dedi. Biz biroz xotirjam bo'lib, aloqa qilgan yerdan ozroq yutkilib, ikki tarafi egiz, o'tirish pasrak, boshqalar bizni ko'ralmagidek bir yerni tepib, yoshirinib turdik. Soat 1dan oshdi. Peshin vaqti bo'lib qolgan edi. Shu orliqda yiliqi daraxt suti chiqirdigan kishi bizga ozroq yeydigan narsa ekilib berdi va biz oriyatga olgan telefonni ilib ketdi. Bizning qochoq bilan bo'lgan aloqamiz endi uzildi. Shundaqdan qochoqning kelishini saqlamoqdan boshqa amal yo'q edi. Biz taxminan tushdan keyin 2:30 gacha saqlagan bo'lsak-mo, qochoq kelmadi. Biz oxiri o'zaro maslahatlashib, o'zimiz bilgan yo'l bilan piyoda minib chegaradan o'tib Malayziyaga o'tishni qaror qildik. Malayziya chegarasini qo'g'dash uchun o'rnatilgan Rishad Kitam ustidagi sim bizga ko'rinib turadi. Ammo biz minishga shuncha tirishgan bo'lsak-mo, yana minishga qodir bo'lolmadik. Chunki hammamiz ig'ir yordar bo'lib minish mumkin bo'lmadi. Meningmi belim qattiq og'rib, birisi yo'lab mangmasa manganmaydim. Ammo boshqalarga qaraganda yoshqi cho'ng akam bilan mening ahvolim xilli yaxshi edi. Boshqa qarindoshlarimning yaralari xilli ig'ir edi. Uning ustiga put sungan qarindishim o'rmonda necha soat yo'l mang'ach putlari ishib, yo'l menish imkonsiz edi. Shunga yan qochoqning kelishini kutib saqlab turdik. Ozroq vaqtdan keyin ikki kishi telefonda so'zlashib, biz turgan o'rinning usti tarafida paydo bo'ldi. Biz qochoqlar kelgan o'xshaydi deb yiliqi kishilarning yiniga bordik. Rasulli qochoqlar kelgan ekan. Ammo biz qochoqlar bilan ko'rishib 10 minut o'tdimikan atrofimizda to'liq qurollangan harbiylar butunlay qurshab qo'lingni beshingga qo'y degunicha hammamizni tutdi. Bizni tutgandan keyin bizga qaraydigan saqchilardan biri meni qattiq urdi. Boshqalarning urdimi esimni qolmabdi. Shuning bilan bizni jinoyatchilarni so'laydigan saqchi mashinasiga silib, o'z tilida bir narsalarni deyishib bizni ilib mangdi. Birdamdan keyin mashina to'xtadi. Qarsak biz qochgan turmi ekan. Taraf-tarafdan muxbirlar kelib bizni rasmga tortgandan keyin bizni shu rayonlik ko'chmanlar qamoqxonalaridan bir saqchi ishxonasiga akirib so'roq qilishga boshladi. So'roqda kim bilan qochding? Qaysing plan ko'rsatding? Boshliqing qaysi degandek savollarni so'rdi. Bizmi so'zlayotganimizcha bizni necha vaqtdan beri tutib turdinglar? Ya sirtni ko'rolmaymiz. Zerikdik. Shu Turkiyaga ketish uchun qochdik. Boshliqimiz yo'q. Hech kim plan ko'rsatmadi dedik. Shuning bilan so'roq oxirlashib, hammamizni bir-biridan turma mashinasiga chiqardi. Yana takror yerga tushirib, bizni tafsili axtirib, ustimizdan tepilgan hamma narsani ilib oldi. Eng yomoni shu tekshirishda Bilal qarimning yindan chiqqan $4000 pulni ilib oldi. Bechora Bilal qarimning arg'amchidan tushish jarayonida qo'lining piyi uzilib ketgan edi. Endi $4000 puli nejiz kofirlarning qo'liga tushib ketdi.
Allah Bilal qarimga jannatda eng yaxshisini bersin. Amin. Tekshirish tugagandan keyin bizni mashina bilan ilib mangdi. Bizni nega opirdig'ando degan xiyollar bilan andishiga patgan edik. Biz taxminan 1 soat mang'andan keyin mashinani to'xtatib, oramizdagi jarohati og'ir bo'lgan 2-3 qarindishimizni kichik mashina bilan doktorxonaga ilib ketdi. Ularni doktorga aparmasa zodi bo'lmaydi. 1 soatdan keyin ularning put-qo'llarini tangdirib akeldi. Ondan hammamizni saqchilarning odam to'shiydigan mashinasiga silib ilib mangdi. Taxminan 2-3 soat mang'andan keyin bizni bir cho'ng turmaga akilib, bizni turma saqchilariga o'tkazib berdi. Bu bizning tunji qitim bu davlatga turmaga kirishimiz bo'lib, turmaning ahvolidan xabarsiz edik. Turma saqchilariga yordamlashadigan jinoyatchi g'alchilar bir nimalarni deb bizni ilib mangdi. Azroq mang'andan keyin bizni tekshirish o'rniga ilib kelib, narsa keraklarimizni tafsiliy tekshirgandan keyin kiyimlarimizni silishni ishorat qildi. Biz musulmon, kiyimlarimizni salsaq bo'lmaydi deb shuncha degan bo'lsak-mu, saqchi g'alchilar bu degan turma sanmasang bo'lmaydi deb kiyimlarimizni majburiy soldirib, hamma yerimizni tafsiliy tekshirgandan keyin ishtimizning puchuqini yo'tsidan kesib qisqa qilib etdi. Bizning dars keraklarimizni ilib olib, bir tal ishton, bir tal ko'ynak berib, yangi kelganlarni so'laydigan o'ringa ilib keldi. Biz turmaga kirgan vaqt asrdan keyin Shamga oz qolgan vaqt edi. Bu qitimliq anglitishimiz mush yerda oxirlashdi. Keyingi anglitishimizni ko'rishga sizlarni Janobi Allohga topshirdim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. نحيا به في عزته تسمو به. İkinci bölüm 9. kısım. Soğuk bilezik. Nahayet şefkatlik ve mihriban Allah'ın ismi bilen başlayayım. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tövende İslam çakarlar grup tayyorlagan hicret tarixlaridan Soğuk bilezik degan eserini anlatışını başlayımız. Soğuk bilezik. Bizga jinoyatchilarning kashf tomiqini ekeldi. Biz tomoqqa qarab yemmidik. Chunki u tomoq bizga ajoyib g'alit ko'rindi. G'alchilar bizni yeyishga zo'rladi. Biz azroq yeb bo'ldi qildik. Keyin saqchilar bizni turmaning o'pchi kameriga 2dan ayirib sulab qo'yib chiqib ketdi. Bu yotoqda yangi kelganlarni nima jinoyat bilan kelgan deb so'raydigan yotoq boshliq bor ekan. Yangi kelganlar o'zining nima jinoyat bilan turmaga kelganligini degandan keyin yotadigan o'rinni ko'rsatib berdi ekan. Bizdan mi o'xshash savolni so'radi. Lekin biz o'z tilimizdan boshqani bilmagachga, bizdan jiq savol so'rmayli yotadigan o'rnimizni ko'rsatib berdi. Biz mu bek herib charchab ketgachga o'rnimizga berib uxlab qoldik. Ertasi etigan soat 6 atrofida eshikni ochdi. Endi nima ish qildiganda deb tursak, hammanglarni pastga tushsizlar degandek ishoratlarni qildi. Ondan bizmi pastga tushsak, boshqa kameraga elib ketgan qarindoshlarimizni tushibdi. Shuning bilan biz 7 odam yana jam bo'ldik. Keyin tutilib qolganligimizga urib, bir-birimizni sabrga tavsiya qilishdik. Esimda qilishcha, ertasi pastga tushganda turma saqchilari ismimizni qaytadan tizimlab, chas soqollarimizni elib, turma jinoyatchilariga o'xshash qilib etdi. Oramizdagi yarador birodarlarimizni bir qitim sirtqa ochiqib, yarasini tangdirib akirdi. Shunda qilib bizning yangi turma hayotimiz boshlangan edi. Biz turma kirgan vaqtda hammamiz yardar bo'lg'achqa, biz kunduzi birodarlar bilan maydonda billa o'ltirib, kechasi boshqa kamerda ayrilib turatdik. Shu vaqtlarda yarimiz yengil bo'lganlarimiz ig'ir yardorlarning holidan oz-to'l xabar oldik. Kunlarimiz sot qachon ichilar degan xiyol bilan o'tadi. Bir kuni bizni yangi kelganlar turadigan o'rindan birinchi rayonga yutkivetdi. Yutkelgandan keyinmi yana bizni ayrim-ayrim kamerga bo'lib etdi. Shuning bilan kechasi amal yo'q boshqa kafirlar bilan billa turdik. Kunduzi birodarlar bilan billa turib, bir-birimiz bilan iymonlashib 58 kunni mushohadatda o'tkazdik. Bir kuni bizni sotga chaqirdi. Biz xushal bo'ldik, chunki birodarlar bilan jam bo'latdik. Yana kelib sotdan hukm chiqsa qanchalik kesilganligini bilgini bo'ladi. Biz shu kun atiganda sotga kiyib boradigan kiyimlarni kiyib tayyor bo'ldik. Turma g'alchilar bizni sotga boradiganlar saqlaydigan zalga elib keldi. Zalda sotga boradiganlarning putiga zanjir silish uchun ishiltidigan bir saymon turdi. Hammamizni ayrim chaqirib 4 kilo ig'irlikdagi zanjir kishanni putimizga silib, heriq saymon bilan zanjirni ochqil bo'lmaydigan qilib etdi.
Bu zanjir kishan to'limi ig'ir ham qo'pol, ham tunji qitimliq bo'lg'achqa biz bekli bearam bo'ldik. Shunda holatda tursak, sotqa boradigan hamma odamlarni qator tizib, ustidagi kiyimlarini silishni aytdi. Biz qattiq cho'ntirib olgan bo'lsakmi, yana bizning kiyimlarimizni silishga majburladi. Amalsiz kiyimlarimizni silib yalang'och bo'ldik. Hamma odamni yalang'ochlab bo'lgandan keyin qo'limizni yenimizdagi odamning mursiga qo'yishni aytdi. Ondan bir tutash holatda 30 qitim o'ltirib qo'pqili soldi. O'ltirib qo'pish oyoqlashgandan keyin hammamizning oldi-keyindan tafsiliy tekshirib bo'lib kiyimimizni kiyishni aytdi. Biz nihoyat tezlikda kiyimimizni kiyib oldik. Biz bir-birimizdan bek qattiq hijolatda qolgan edik. Chunki aramizda suhbat, yoshqi cho'ng akillarimiz bor edi. Biz zolim turma saqchilar oldida avratlarimizni yepishga qodir bo'lolmagan edik. Biz bundoq ahvolga uchrab boqmag'achqa, ham birodarlarimizning va boshqalarning oldida yalang'ochlang'achqa bu hol bizga nihoyat ig'ir kelgan edi. Shundoq rezil tekshirish va ish harakatlardan keyin bizni boshqa jinoyatchilar bilan birlikda sud maydoniga opirish uchun ilib mangdi. Bizning putimizda ig'ir zanjir kishan bor bo'lib, tasti so'rab mangatdik. Shunda qilib mashina bilan 30 minut atrofida mang'andan keyin sud mahkamasiga keldik. Bizni sud mahkamasiga akelgandan keyin bir uyga akirib so'livatdi. Kech bo'lg'ich shu yerda turdik. Bizdan bir ig'izmi gap so'rmay boshqa jinoyatchilar bilan billa yana turmaga akilib qo'ydi. Bu turmaning qoidasida sotdan kelgan odamlarning kiyimlarini soldirib, tafsiliy tekshirib o'ltirib qo'pqili soldi ekan. Bizga bu ish qattiq ig'ir keldi. Bizni sotga opirmiz deganda biz xushal bo'lgan edik. Biz bir kun sot mahkamasida turgan bo'lsakmi, bir ig'izmi gap so'rmadi. Biz o'zaro deyishib ketdik. Har qancha jiq kassimi, bugun kesivasi shu kashki. Bundaq yalang'ochlab yurgicha deb nola qilishyotdik. Hammamiz ko'nglimiz yarim holatda yotoqqa kirib ketdik. Chunki sud mahkamasida bir kun saqlab hech qanday gap so'rmay qaytirib kelgan edi. Yana kelib yalang'ochlaydigan eshbekni zitimizga tekkan edi. Yotoqdagi kishilar sudda bo'lgan ishlarini so'rgan edi. Bo'lgan ishni deb bersam, ularmi meni sabrga tavsiya qilib, ko'nglining yerim bo'lganligini ifodaladi. Shunda qilib turma hayotimiz davomlashmoqda edi. Kunduzi birodarlar bilan maydonda jam bo'latdik. Yani ikkinchi qitimliq sotning kelishini kutib turdik. Taxminan 15 kundan keyin bugun sotga boradigan kiyimlaringlarni kiyib tayyor bo'linglar. Sotga chiqsizlar deb boshqa jinoyatchilar bilan birga turma ichidagi boshqa bir rayonga ekilib kompyuterning oldida o'ltirg'izgandan keyin diqqat qilinglar. Hozir sot ichiladi dedi. Biz diqqat qilib saqlab turdik. Ozroq vaqtdan keyin kompyuterda boshqa rayondan kelgan jinoyatchilarning ismlarini chaqirishga boshladi. Keyin bizning ismlarimizni chaqirdi. Bizmi qo'limizni ko'tarib bor dedik. Shunda qilib sot oxirlashgandan keyin bizni o'z o'rnimizga ekilib qo'ydi. Bu qitimmi hukm kesilmadi. Biz yana sotning ichilishini saqlab turma hayotimizni davomlashtirdik. Salomatligimizmi xeyli yaxshi bo'lib qolgan edi. Qo'l putlar sungan qarindoshlarimning jarohatlari to'liq saqlayib bo'lmag'achqa, ularning holidan xabar oldik. Bir mezgildan keyin bizni yana sotga chaqirdi. Bu qitimki sot sirti bo'lg'achqa, oldingi qitimdagi o'xshashla bir kun saqlab qaytib keldik. Biz sotga chiqadigan ishdan bekli zerikib ketgan edik. Biz hozir bu turmaga yangi emas edik. Bir necha qitim sotga berib kelish jarayonida jiq ishlarni bilib olgan edik. Boshqalarga hojatimiz tushadigan ishlarim oz qolgan edi. Narsa kerak setib olgan yerni bilib olib, hammamizda bor bo'lgan pulni tejab narsa kerak setib olib ishlatdik. Kunlar o'tib, oylar o'tib, bir kun atigan bizning ismlarimizni chaqirdi. Bizni sotga opirdi ekan. Sotga borganda kiydigan kiyimlarni kiygandan keyin futqu zanjir soldigan o'ringa ekilib, zanjir silib mashina bilan 30 minut atrofida mang'andan keyin sot mahkamasiga keldi. Bu qitimliq anglitishimiz mush yerda oxirlashdi. Keyingi anglitishimizni ko'rishga sizlarni Janobi Allohga topshirdik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. نحيا به في عزته تسمو به. İkinci bölüm 10. kısım. Soğuk bilezik. Nahayet şefkatlik ve mihriban Allah'ın ismi bilen başlayman. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tövende İslam Çakarlar Grupsi tayyorlagan hicret tarixlaridan Soğuk bilezik degan asarni anglitishni boshlaymiz. Soğuk bilezik. Sot mahkamasidagi saqlash uyida bir necha soat saqlagandan keyin bizning ismlarimizni chaqirishga boshladi.
Lekin tuzuk gap so'rmayli bugungi sud oyoqlashdi. Hukm kelarki sud chiqadi deb qaytirib. Bugun bizning qattiq achchig'imiz kelgan bo'lsa-mo, sabrchanlik bilan turmaga qaytdik. Ammo bu qayt yalang'ochlanib tekshirishlar bekmi ig'ir kelgan edi. Bizga suddan hukm kelmagachga hozir bizni ishga solmadi. Biz qarindoshlar bilan kunduzi jam bo'lsak, kechasi boshqa yotoqlarga ayrilatdik. Har kuni kech bo'lib yotoqqa chiqqan vaqtimda tezroq tong etishni, qarindoshlarim bilan ko'rishishni orzu qilardim. Bir kuni boshqa jinoyatchilar bizga boshqa turklardan turmaga yangi odam kelganligini, ularning yangi kelganlarini tutib turadigan o'rinda ekanligini deyishdi. Biz bir tarafdan xushal bo'lsak, yana bir tarafdan azoblandik. Xushallikning sababi ular bizning birodarlar bo'lib, shular orqali sirtning ahvolini bilalaydik. Azoblanishimizning sababi ular turmaga kirgan edi. Turmaning ahvoli hammamizga ayon. Bir kuni kech yotoqning ishga ichilib, bizning birodarlardan birini akirib solib o'tib chiqib ketdi. Men bek xushal bo'ldim. Chunki men endi yolg'iz turmaydim. Afsus, bu xushallik bir kun davomlashmadi. Ertesi min 30 dek buddistlar bar boshqa bir kameraga yo'tkibdi. Sababi u birodar bilan ikkimizning yotadigan yeri odamlar mangadigan yer bo'lib, biz shu yerda yotatdik. Shu yerda Qur'on o'qiydik. Boshqalar ozod yerlarda yotadi, o'yin o'ynaydi. Shu kuni men bizning yotadigan joyimiz bek kichik bo'lg'achqa o'yin o'ynaydiganlarning ozroq yurishib berishin dedim. Lekin ular unimadi. Shuning bilan men ochchig'im kelib ular bilan surkilishgan bo'ldim. Keyin men yotoqdan boshqa yotoqqa yo'tkibdi. Men bu yotoqqa chiqqandan keyin yotoq boshlig'i buddist menga yana ilgirki yotoqdagidek odam mangadigan yerdan yotadigan o'rin berdi. Mening yonimda yotadigan malaysiyalik sarang bor edi. Bu buddistlarning orasida bir kecha nihoyat tasdiq tang'atdi. Yotoqda soat bo'lmag'achqa bomdod namozining vaqtini bek tasdi bildim. Tang'atgandan keyin pastga tushib ketdim. Hatto kech bo'lmasgan deydim. Yotoqqa chiqqan faqatli yo'q edi. Yana kech bo'ldi. Ko'nglim parishon holda yotoqqa chiqdim. Shom vaqti bo'lgan edi. Shom o'qib, xubdan vaqtini saqlab o'ltirdim. Hatto xubdan vaqti bo'ldi. Xubdanni o'qib, o'rnimga berib, endi uyquga berishimga malaysiyalik sarang putini menga ortib oldi. Men ittirib etdim. U yana takror shunday qildi. Men yana ittirib etdim. Oxiri bo'lmay, men o'rnimdan turib, yuqori ovozda ochiqlanishga boshladim. Mening ovozimni yotoqdagi buddistlarning hammasi anglagan edi. Men yana o'rnimga berib yotdim. U sarang yana qasdan shunday qildi. Aslida u sarangga shunday qilishni yotoq boshlig'i buddist ishorat orqali o'rgatgan ekan. Men ko'rib qoldim. Shuning bilan qattiq achchig'im kelib, sarangga ish o'rgatgan buddistni mush bilan birini urdim. Shuning bilan menga tayoqlar har tarafdan yig'ib ketdi. Menmi kuchimning yetishicha urdim. Yotoqdagi hammaylar meni qattiq urdi. Keyin urush to'xtab yotoq tinchlandi. Kecha mushu jimjitlikni tang'atdi. Atigan men pastga tushganda birodarlar yuz ko'zimni ko'klarni ko'rib, yotoqda nemish bo'lganligini so'rdi. Men hamma ahvolni tafsiliy so'zlab berdim. Birodarlarning qattiq achchig'i kelgan edi. Meni bek urib etgachga mening holim bir oz nachar edi. Birodarlarim orasidagi jasoratli chambashchi qarindishim Asadulloh bugun ular bilan qat'iy urushimiz dedi. Men u qarindishimga Alloh sizning jasoratingizga ajr bersin. Biz oldi bilan urushmay saqchiq deb baqayli dedim. Bu ma'qul bo'ldi. Biz saqchiq bo'lgan ahvolni dedik. Lekin yotoqdagi buddistlar bizdan burun saqchiq bo'lgan ahvolni ta'tirsiga anglatgan ekan. U saqchi mening yuz ko'zimni ko'rib turibmi, menga parvo qilmadi. Bu parvosizlikqa chidamagan Asadulloh bugun qat'iy urushib qisosimizni olamiz dedi. Biz saqchining yenidan qaytib kelib, men ilgari birodarlar bilan o'ltirib dam olgan o'rinda yetib uxlab qoldim. Taxminan yarim soat o'tdimikin varang-churang sababidan uyg'onib ketdim. Maydonda odamlar bek ko'p edi. Diqqat qilib qarasam, bizning birodarlarimiz bor ekan. Men darhol bordim. Shu vaqtda turma yaratquchida urushni to'xtatishni e'lon qilib o'tibdi. Men nima ish bo'lganligini so'radim. Birodarlarga turma ichidagi jinoyatchilarning hammasining to'plashib kelib urushganligini aytdi. Bilishimcha, shu vaqtda bu turmada 700 ga yaqin odam bor edi. Saqchilar meni va birodarlarimni ishki rayonining o'tirg'i joylashgan ishxona oldiga akilib turg'izdi. Men hamma birodarlarimning yuz ko'zlariga tafsili qardim. Ularda yuzlarining rangi o'zgargandan boshqa alohida o'zgarish yo'q edi. Lekin Bilal qarimning yuzining bir tarafining terisi so'yilib ketganlikdan yuzining go'shtlari ko'rinib qolgan edi. Yuragim bek og'irdi. Qarimning shu holini ko'rgan odamning ichi sirlatdi. Alloh Bilal qarimning gunohlarini kechirsin. Amin. Biz ilgari qochgan turma timidagi harliq sim Bilal qarimning barmoqining pini kesib etgan edi. Shunga uning qo'li tex saqaymagan edi. Dexi bir necha kunning oldida qo'ldan bek ko'p qon chiqib ketib, turma doktori qo'lni temib qo'ygan edi.
Bilal qarimning yuzdagi zahmining sababi Bilal qarimning deb berishchi mundaq ekan. Buddist zolimlar zolimlikni qilib kasal odamga ich og'ritmay, qarimning yuzini maydondagi simonga surtgan ekan. Ulug' Alloh zolimlarga o'zi kifoya qilsin. Alloh xor qilaversin. Amin. Saqchilar hammamizni jamlagandan keyin zolim saqchilar ikki odamning putini birdan 8 kilo ig'irlikdagi zanjir bilan chetib qo'ydi. Bu zanjir kishan bizga nurg'un qulaysizliklarni elib kelgan edi. Hojatxonaga kirish bo'lsin yoki sirtqa chiqish bo'lsin, hojatxonaga birsimiz kirmoqchi bo'lsak, yana birimizning birga kirishi lozim edi. Kunlar mush shaklda o'tib. Bizning putimizga ikki kishini chetib zanjir silib bo'lgandan keyin birinchi rayondan ikkinchi rayonga yo'tkidi. Asta-asta bu qiyinchiliklarga majburiy ko'nib ketgan edik. Bir kuni bizning qarindoshlardan bir kishining turmaga yangi kelganligi xabarini angladik. Bu kishi kim bilamsiz? Bu yangi kelgan kishi So'g'uq Bilezikning abduri edi. Men bu kishining nomini turma kirishdan burun azroq anglagan. Hamda Allohning irodasi bilan turmada yuz ko'rish nasib bo'lgan edi. U qarindishimizni yangi kelganlarni tutib turgan o'ringa solab qo'ygan ekan. Biz yuz turani ko'rishammidik. Biz bilan o qarindishimiz so'langan rayonning orlig'ida bir tam bor edi. Esimda qolishcha, biz bu qarindishimiz bilan o'g'ziga kiyim asqili chiqqanda bir necha qitim ishorat bilan salomlashgan edik. Chunki o'g'ziga chiqqanda bir-birimizni ko'rgili bo'ladi. Bir kuni men chetib zanjir silib qo'ygan birodarni saqchi chaqirdi. Zanjir ikkimizni bir qilib silinganligi uchun zanjirni ilib o'tadigan yerga menmi billa bordim. O birodarni bugun chiqib ketdi deb zanjirni ilib o'tib, menga 4 kilo zanjirni qayta silib qo'ydi. Men ikki odamning birdan putidagi 8 kiloluk kishandan qutulib, biroz yengillik his qilgan edim. Rost degandek chamboshchi birodar bilan hiliqi birodar turmadan chiqib ketdi. Biz ularning bu zindondan qutulib chiqib ketganiga nihoyat xushal bo'lgan edik. Ammo bizning turmushchilik kunlarimiz davomlashyapti. Hiliqi So'g'uq Bilezikning aktori bilan ancha-muncha salomlashib turgan bo'lsak-mo, yuz turani ko'rishga taqozo bo'lib, tezroq yangi kelganlarni so'laydigan yerdan bizning yenimizga kelishini kutib o'tdik. Afsus, ishlar biz o'ylagandek bo'lmadi. U qarindishimizni normal rayonga yo'tkanda bizni boshqa bir rayonga yo'tkivatdi. U qarindishimiz bilan bizning o'rtamizda cho'ng bir zal bor bo'lib, endi bizning u qarindishimiz bilan ko'rishib salomlashishimiz ta'sidi. Esimda qilishcha, u qarindishimiz dastlabda boshqalar orqali bizga xat chiqarib, nasihat qilib, bizni sabrga tavsiya qilib turdi. Keyin bizni yo'qlab keldi. Har kelganda suni qalbimizga malham bo'lgan nasihatlar bilan ma'naviy kuch beradi. Bizning bo'shib qolmay tik turishimizga ulgu bo'ladi. Chunki u qarindishimiz biz bilan ko'rishganda nurg'unlagan qiyinchiliklarni beshidan o'tkazib bo'lgan ekan. Biz bilan har ko'rishganda bizga ma'naviy kuch, ruhiy tasalli bo'lsin uchun beshiga kelgan qismatlardan so'zlab beradi. U qarindishimizning uchirgan musibatlariga qaraganda biz hech nimaga uchirmabdimiz deb turmada uchirgan mushkulot qiyinchiliklarga urib ketmaydigan bo'ldik. U qarindishimiz shanba yoki yakshanba kunlari turmadan setib olgan yemekliklarni ilib bizni yo'qlab keladi. Hamish peshin namozdan keyin kelib, asrdan keyin ketadi. Biz u qarindishimizga bek amroq edik, bekmi hurmatlaydik, yaxshi ko'ratdik. U qarindishimizmo bizga bek amroq edi, yaxshi ko'ratdi. İslomiy qarindoshlik nihoyat go'zal bo'ladi ekan. Bu qitimliq anglitishimiz mush yerda oxirlashdi. Keyingi anglitishimizni ko'rishga sizlarni Janobi Allohga topshirdik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. نحيا به في عزته تسمو به. İkinci bölüm 11. kısım. Soğuk Bilezik. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Tövende İslam Çakarlar Grup'si tayyorlagan hicret tarihlerinden Soğuk Bilezik namlıq əsərini anlatışını başlayımız. Abdur qarindishimiz her birimizge özüge layık şekilde muamele kılattı. Bolupmu biz 7 kişinin içindeki yaş çoğun Muhammed Akam bilen yeni yaşlı küçük bolsun o Kur'an'ı yadlagan Bilal Qarimni alaylı hürmetleydi. Bir hepsi Abdur qarindishimiz bizni yo'qlash uchun biz tarafga kelsa, saqchi g'alchilar o'tkazmay ikki rayon o'rtasidagi zalda ko'rishga ruxsat qilibdi. Biz 7 kishi zalga keldik. Bizning oraliqimizda simtor ayirib turadi. Birdan ahvollashgandan keyin u qarindishimiz Bilal Qarimga "Mo'ngluq ovozingiz bilan Qur'on o'qib bering, biz anglayli. Qur'on qalblarga ruhiy uzuq, ma'naviy kuch bag'ishlaydi. Men yolg'iz bo'lg'achqa Qur'onni bekla anglag'im keldi" dedi.
Bilal qarim Surrahmanni shunchalik mo'ngluq o'qiydiki, hammamiz huzur ilib angladik. Bilal qarimning ovozi, qiroati bekli chiroyli edi. Bilal qarim tilovatni tugatgandan keyin bu qarindishimiz Bilal qarimga ko'p rahmatlarini aytdi. Bu jasoratli qarindishimiz bizga jiq ishlarda ulgu bo'lgan edi. Alloh bu qarindishimizning barcha gunohlarini kechirim qilib, qiyomat kuni katta mukofot, oliy daraja ato qilsin. Amin. Ba'zida bizdan birsimiz u qarindishimizni yo'qlab ko'rishib kelatdik. U qarindishimiz bek mehmondo'st edi. Biz yo'qlab borsak, o'zi yaxshi ko'radigan narsalar bilan bizni kutib oladi. Biz har qanday qiyinchiligimiz bo'lsa tortinmay deydik. U qurbati yetgunicha, imkoniyati yor berguncha bizdan yordamini aymaydi. Qanchalik vaqt o'tdi esimda yo'q. Bir kuni bizning ismlarimizni chaqirib so'tqa borganimizni aytdi. Biz tayyor bo'lib keldik. Bu qitimqi so'tqa so'q bilezikning Abdulla qarindishimizni opirdi ekan. Burunqa o'xshash hammamizning putiga zanjir kishanni soldi. Abdulla qarindishimizga zanjir soldi. Uningdan keyin yana kiyimsiz holda o'ltirib qo'pqili soldi. Bizni mashinaga silib so'tqa ilib mangdi. Biz o qarindishimiz bilan qancha mungdishib imonlashib oldik. Bizni so'tqa chaqirib, bir inglizcha tarjimonni chaqirib bizga bir varaq qog'oz berdi. Biz bu nima qog'oz deb so'rasak, bu soqchining ustimizdan qilgan arz qog'oz ekan. O'qirmanlarning isili bo'lsa kerak. Arkasından soqchi qo'g'lab ketgan birodar o'ziga yetishib olay degan soqchini tutilib qilishdan ansirab qattiq urib yotqizib qo'yib, ondan qochib ketibdi ekan. Keyin boshqalarning yanida panohlanib turib, ondan Malayziyaga ketgan ekan. Bu soqchi 7 kishi birlashib meni urdi deb arz qilish orqali haliq birodardan olinmagan o'chini bizdan oldi. Biz o soqchini ko'rganda put-qo'llar tenglik edi. Yana birisi bo'lsa, hukumat organiga buzg'unchilik qilgan degan jinoyat ekan. Biz birinchi jinoyatni qat'iy e'tirof qilg'il unimidik. Soqchilar e'tirof qil deb bizni xili majburlab boqqan bo'lsa-mo, biz qat'iy e'tirof qilgan unimidik. Agar biz arzni e'tirof qilmasak, sudning kechiktirilganligini dedi. Biz o'ylanib qoldik. Hukm qog'oziga qo'l qo'ymizmi yoki qo'ymaymizmi? Agar qo'l qo'ysak, soqchini urdi deb jiq uy kesib o'tishidan ansirdik. Qo'l qo'ymayli desak, sudga berib kelishdiki yalang'ochlash va o'ltirib qo'pish bizga bek ig'ir kelgan edi. Ba'zi birodarlar mayli arziga qo'l qo'ymayli degan taklifni berdi. Biz shundoq ikkilanishda tursak, sud ishxonasining ichidan bir ishki ichilib, 7-8 harbiy kirib keldi. Ular bizni qo'l qo'yg'il unimisak, majburiy qo'l qo'yish uchun kelganlar ekan. Ahvolning yaxshi emasligini farz qilib, qog'ozga qo'l qo'ydik. Harbiylarmi chiqib ketdi. Sotchi ayol bir nimalarni deb qo'ldagi bolqi bilan birini urib, sotning oxirlashganligini aytdi. Tarjimondan anglashimizcha, bizning jinoyatimizga 5 yil uy kesilamish. E'tirof qilganimiz uchun 2 yilni kechirim qilib, 3 yil uy kesilganligini bildik. Bizga kesilgan uy aniq bo'lgan edi. Endi biz sotga kelish va shu jarayonda duch kelgan shu rezil tekshirish va harakatlardan qutulgan edik. Kech bo'lganda bizni turmaga elib kelib, yalang'ochlab tekshirish va hiliq harakatlar tugagandan keyin hammamizni o'z kameralarimizga solib etdi. Yotoqdagi jinoyatchilar necha yil uy kesilganligini so'radi, deb berdik. Ular bek oz uy kesibdi dedi. Shunda qilib turma hayoti davom qilmoqda edi. Uy kesilganlarni ishga solgan qoida bu turmada bor edi. Soqchi-g'olchilar bizni ishlamasang bo'lmaydi deb turib oldi. Biz bu turmaning tuzum bo'yicha ishga taqsim qilindik. Qaçqan vaqtda yaralangan birodarlarning jarohati texmi to'liq saqib bo'lmag'achqa, bularni ishga solsang bo'lmaydi deb soqchi-g'olchilarga yarsin ko'rsatgan bo'lsaqmi, qat'iy unimidi. Ali bilan Abdullah bizning qo'limiz og'riydi, ishlayolmaymiz deb turib oldi. Chunki Alining qo'li ig'ir yaralangan, Abdullahning qo'li ig'ir yaralangan bo'lib, shu vaqtda to'liq saqib bo'lmagan edi. Ishlayolmaymiz deganlik uchun bu ikkizi ayrim-ayrim 4 kilo ig'irlikdagi zanjirini silab, sirtqa chiqishini cheklab jazoladi. Hatta tomoqni yotoq ichida yeydi. Biz bu ikki birodarga qo'limizdan kelishicha yordam qildik. Bu ikki birodarga Allohdan rahmat va mag'firat tilayman. Amin. Zanjir kishan bu ikki birodarning putida turmadan chiqib ketishga 2 oy qolg'ich turdi. Qo'lning piyi kesilib ketgan Bilal qarimni pastda u birni tozalashga qo'ygan edi. Past qildigan ish oson bo'lg'achqa 20 minut tugaydi. Bilal qarim ish tugsa Qur'on o'qiydi. Abdullah birodarning qo'li sungan bo'lg'achqa Bilal qarimdek ish qiladi. Bekar bo'lsalar ibodatlarni qilg'ach yotoqqa solingan qarindishimizning xizmatini qiladi. Bizga qahva damlab ekilib, bizni bak xush qiladi. Alloh bu qarindishimizga katta mukofot ajr bersin. Amin. Endi yoshda ham hurmatli cho'ng bo'lgan Muhammad akimizning ishiga kelsak, biz soqchi-g'olchilarga bu akimiz yoshda cho'ng, pastki yengilroq ishga o'rinlashtiringlar deb shuncha degan bo'lsaqmi, soqchi-g'olchilar qat'iy unimay ishligini soldi. Bechora akimiz necha soatlab o'ltirib ishlab, bellar og'rib ketadi. Biz ishimizni burun tugutib yordamlashatdik, lekin bu ish har kun bo'lg'achqa bek charchab ketadi. Alloh bu zolimlarga o'zi kifoya qilsin. Alloh bu akimizni qiyomat kunidagi jafo mushaqqatlardan qutqizsin. Amin.
Endi men bilan Ömerning ahvoliga kelsak, ikkimiz saqiydik. Qochgan vaqtda mening belim zaxmlangan bo'lib, turma kelgandan keyin bir mezgil og'rib, keyin yaxshi bo'lib qolgan edi. Ömerning og'riq ahvoli bo'lmag'achqa, ikkimizni bekjiq ish qilsaldi. Har kuni 6 qator to'r to'qil salatdi. Tez to'qsaq kechlik tomoq vaqtigacha aran tugaydi. Asti to'qib 6 qatorni tugatanmasak o'ltirib qopqili salatdi. Qo'llarimiz qapirib ketadi. Har kuni 6 qatorni to'qib bo'lguncha bek charchab, bellarimiz og'rib ketadi. Esingizda bo'lsa, turmaga kirgan birodarlarda dollardan boshqa ozroq yerlik pul bo'lib, hukm chiqib bo'lguncha biz shu pulni tejab ishlatgan edik. Birodarlardagi dollarni texi yerlik pulga almashtirmagan edik. Shunga dastlabda 6 qator to'r to'qib ishildik. Keyin saqchiga deb Abdusamatning 4000 dollarini, Muhammad akamning 1000 dollarga yaqin pulni va Alidagi dollarni yerlik pulga almashtirdik. Dollarni almashtirgandan keyin sening mening deyishmay qaysimizning nimaga ehtiyoji bo'lsa buzib chachmasdan ishlatdik. Boshqalarning deyishcha, saqchilarga pul bersa ishlaydigan ishni yo'q qilg'ili bo'ladi ekan. Shuning bilan men bir tonishimga ishlamaydigan qilish uchun amal tepib berishni dedim. U to'r to'qiydigan ishning boshlig'i bilan tonishman, so'zlashib san xabarni beray deb bir necha kundan keyin to'r to'qiydigan ishni butunlay yo'q qilg'ili bo'lmaydi ekan. Lekin bir odam 3 qator to'qiydigan tushirgil bo'ladi ekan dedi. Bu qitimliq anglitishimiz mush yerda oxirlashdi. Keyingi anglitishimizni ko'rishgacha Allohga omonat. İkinci bölüm 12. kısım. Soğuk Bileyzük. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Tövende İslam Çakarlar grup isteyarlıgan hicret tarihlerden Soğuk Bileyzük namlıq eserini anlatışını başlayımız. Men buraderler bilen məslihətlişib, 3 qatarını azlatqılı boldiken şunda qılaylı deyişdik. Biz pulun ornunu qəhvə tizimletip berdiğen bolduq. Emdi bizden tor toqiydiğen işimiz 3 qatar idi. Bizning ishimiz 11 bilan tugaydi. Ba'zi kunlari Muhammad akamga sizlar aram ilib olsizlar deb Umar bilan ikkimiz Muhammad akamning to'rini to'qiydik. Bekor bo'lsak masjid deydigan o'rinda imonlashib mo'nglishatdik. Qur'on o'qiydik yoki uxlaydik. Turma hayoti mush shaklda davomlashyapti. Endi so'g'uq bilezikning Abduri Ali bilan Abdusamatga inglizcha o'rgatish uchun material bilan ta'minlab bilganlarini o'rgatdi. Qachon bizni yo'qlab kelsa, ma'naviyatimizni kuchlantiradigan gaplarni qilib nasihat qiladi. Qiziqarli gaplari bilan bizni xushal qilib ketadi. Shunda qilib necha hit namozni billa o'qidik. Namozdan keyin bir-birimiz bilan quchoqlashib, hitimizni tabrikladik. Hit namoz tugagandan keyin Abdur qarindishimiz o'zining kameraga berib, kiyimlarini almashtirib, hit uchun eng yaxshi narsalarni setib olib bizning yonimizga keladi. Bizmi hit uchun setib olgan narsalarimizni elib kelib, hitimizni alayda kutib olatdik. Dasturxonga har xil yemekliklar tiziladi. Hitlik dasturxonimizga qarab, boshqalarni hayron qiladi. Biz hitni mushundoq mo'lchilik bilan o'tkazdik. Abdur qarindishimizga 1 yil 9 oy yoki uningdan ozroq uy kesilgandek esimda. U qarindishimiz toki turmadan chiqib ketguncha bizni tashlab o'tmay yo'qlab turdi. Biz bu qarindishimizdan ko'p minnatdor. Bu qarindishimiz turma hayotini ahamiyatli ishlarga sarf qilgan edi. Esimda qilishcha u qarindishimiz bizdan 10-20 kun burun turmadan chiqib ketdi. U qarindishimiz turmadan chiqib ketishga oz qolganda, sizlar turmadan chiqqandan keyin meni izlanglar deb Türkiye'nin numarini bizga deb berib, shu kuni so'g'uq bilezikning Abduri qarindishimiz turmadan chiqib ketdi. 10 necha kundan keyin bizning ismlarimizni chaqirib, bizning turmadan chiqib ketganligimizni aytdi. Biz nihoyat xushal bo'lib, narsa keraklarimizni yig'ishtirib tayyor bo'ldik. Bizni turmadan ilish uchun yaqin atrofdagi soqchixonadan soqchilar kelgan ekan. Ular bizni imzo qo'ydirib soqchixonaga keldi. Abduri qarindishimizning zerakligiga yana bir qitim qoyil bo'lmay turolmadim. Chunki u bizdan burun bu soqchixona bir necha kun turish jarayonida bizning bu yerga kelganligimizni bilib, qarindoshlarim jafo tortib qolmasin deb qibla tarafdagi tomga belgi qilib ko'rsatib qo'yibdi. Maşallah. Hem o'zining bu soqchixona turganligini yezib qo'yibdi. Bu soqchixonaga Abdur qarindishimiz bilan birga turgan bir odam u qarindishimizni yo'tkab ketganligini dedi. Shuning bilan biz heliq nomerga telefon qilish uchun telefon izladik. Ta'limimizga kichik telefondan birini topdik. Biz o qarindishimiz deb bergan nomerga telefon qildik. Telefonni bir odam oldi. Abdur qarindishimizni so'rasak, soqchixonadagi vaqtida telefon qilganligini, bu odamga Abdur qarindishimizning deb berishcha, Abdur qarindishimizni shahar markazidagi soqchixonaga yo'tkaydiganligini, hozir aloqa qilmagan bir necha kun bo'lganligini, o'zini muqim telefon yo'qligini dedi. Bu mening bu qarindishimga deydigan yurak so'zim. Men sizning so'g'uq bilezik nomli asaringizni o'qib, rost shundoq ishlar bo'lganmidi deb o'ylab qolaman. Lekin hammasi siz beshingizdan o'tkazgan ishlar. Buni men boshqalardan anglagan. Demak, qadrdon Jonijon aka,
İnsan bu hayotda har xil sinoqlarga uchraydi ekan. Ya'ni Alloh taolo har inson iymoniga kuchli sinaydi ekan. İnsan shu sinoq imtihonlarga bardoshlik berib, haqda sabit turib, mangulik baxt bo'lgan jannatga erishir ekan. Yoki shu sinoq imtihonlardan o'talmay, mangulik hasrat qoladi ekan. Sizni Alloh ko'p sinoqlarga duchor qilibdi. Yaxshi ko'rganlaringizdan ayirib sinabdi. Siz va bizning qanchalik umrimiz bor, bu bizga noma'lum. Buningdan keyingi hayotingizda uchraydigan imtihonlardan salomat o'tishingiz uchun o'zingizda texmi mazmut, mustahkam iymoniy quvvat hozirlab, Bilal, Suhayb radhiyallohu anhumalardek boshqalarga yaxshi ulgu bo'ling. Alloh sizga ilm, hikmat, aql, farosat bersin. Barcha mushkulotlaringizni ulug' Rabbim yo'q qilib bersin. Bu hayotda ayrilgan kishilaringizdan yaxshi bo'lgan kishilarni sizga uchrashtirsin. Sizga ulug' Rabbim nima bersa eng yaxshisini bersin. Amin. Aka, sizga yurak so'zlarimni desam tugamaydi. Lekin mush yerda to'xtatishni qaror qildim. Men bu so'zlarimda sizni xafa qilgan bo'lsam kechirim so'rayman. Sözümüzge kelsak, biz bu saqchixonaga kelgandan keyin hammamiz bir yerga kelib, oramizdagi bulbuldek chiroyli ovozi bor Bilal qarimga Yosin surasini o'qishni aytdik. Qarim surasini o'qib tugatgandan keyin biz duoga qo'l ko'tarib, Allohdan ishlarimizni oson qilishini so'rdik. Duodan keyin Abdusamad birodar turmadagi vaqtida xarajat qilib ochgan pulni yanchiqidan chiqarib, bu pullarni 7 ga bo'lib taqsim qilaylik dedi. Va navoda turmaga borg'uchi qechish fursati bo'lib qolsa, bu pulni chiqim qilib Malayziyaga qechib ketaylik deb pulni 7 kishiga taqsim qilib berdi. Alloh bu qarindishimizdan rozi bo'lsin. Shu chiqim qilgan pulga natijasi mukofot bersin. Amin. Biz saqchixonaga kelganda Heyitga oz qolgan edi. Heyitni qandoq o'tkazamiz deb o'ylaydik. Turmada birga yotgan, bizdan burun turmadan chiqib ketgan bir tonishimga telefon qilib, biz hozir turmaga yaqin joydagi saqchixonada shu yerga keling dedi. U tonishim kelgandan keyin uningga pul berib, yemak-ichmak va bir tal telefon aklib berang dedi. Lekin saqchilar telefonga ruxsat qilmadi. U tonishimiz bakchiq narsalarni akilib berdi. Allohning rahmati bilan Heyitni yaxshi o'tkazdik. Garchi biz zolimlarning changili bo'lsak-mu, bizni xor qilmagan Allohga cheksiz shukrlar bo'lsin. Heyitning 2-3-kuni bizni boshqa saqchixonaga yo'tkidi. Biz bir tal kichik telefonga erishdik va bir Uyg'ur bilan aloqalashib, biz hozir turmadan chiqdik. Saqchixonada turyapmiz. Bizning millatdan bo'lamdi yoki boshqa millatdan bo'lamdi, bizni Malayziyaga olib qo'ydigan odam o'rinlashtirib berishni aytdik. Lekin u hozir hech kim sizlarning ishinglarni qilishga jur'at qilolmaydi. Sizlar bir amal qilib Malayziyaga berib bo'lib meni izdanglar. Qolgan ishni o'zim o'rinlashtiray dedi. U vaqtda bizda boshqa aloqa qilgudek odam bo'lmag'achqa biz amal qilolmadik. Ham qachonmadik. Saqchixonada 1-2 kun turgandan keyin ko'chmanlar idorasiga yetkivatdi. Ko'chmanlar qamoqxonalarda 6 oy turgandan keyin hozir turayotgan o'ringa keldi. Oxirida Abdusamad birodarga yana takror rahmat aytaman. Chunki $4000 pulni parchalatgandan keyin qaysimizning ko'ngli nimani xolis shuni ilib berdi. Biror qatimmi bizni boshqalar oldida bo'yin qisildirib qo'ymadi. Turmadan chiqqandan keyinmi oshgan pulni tang bo'lib berdi. Biz saqchixonaga kelgandan keyin qarz bo'lib qolgan $1000 pulni ishlab uzib, bizni qarzdan qutuldirib qo'ydi. Alloh sizdan rozi bo'lsin qarindishim. Alloh eng katta mukofot bilan mukofotlasin. Amin. Oxirida demoqchi bo'lgan so'zim shuki, kunlarning birida mushiyat qarindishimdan qaysinglar bu voqelikni o'quninglarda agar xato ketgan yerlarim bo'lsa, meni to'g'ri tushunishinglarni umid qilaman. Men xatolikdan saqlanish uchun butun zehnimni sarf qilib yozgan bo'lsam-mu, turim hayotidagi voqeliklar to'liq esimni qolmabdi. Asli yalganlarimning hammani yozdim. Kam qilib tushirib qo'ygan va yoki ziyoda qo'shib qo'ygan yerlarim bo'lsa kechirim so'rayman. Alloh hammanglardan rozi bo'lsin. Amin. deb u o'zlarining ahvolini deb berdi. Endi men va mendan boshqa 5 qarindishimning qechish ishlarini so'zlab beray. Bu qitimliq anglitishimiz mush yerda oxirlashdi. Keyingi anglitishimizni ko'rishgacha Allohga omonat. 2 bölüm 13-qism. Soğuq bileyzük. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Tövəndə İslam çakarları qorupbiz tayyorlagan hicret tarixlaridan Soğuq bileyzük nomli əsərini anglitishni boshlaymiz. Endi men va mendan boshqa 5 qarindishimning qechish ishlarini so'zlab beray. İlgirki qismda so'zlangan tarixni azroq eslaymiz. Shundoq bo'lganda bu qismni tushuna olamiz. Men bu 3-rayonda yolg'iz qoldim. Chunki bu 5 balnimi 2 va 1 rayonga yutkab ketgan edi. Meningcha o'qirmanlar bu turmaga oldin kelib yerlashgan 7 odamning qisqacha tarixini azroq bildi.
Shundaqdimi men bularni yanama inchik tunishtiraman. Chunki bu 7 odamdan biri shu turmalarda shahid bo'ldi. Ikkisi turmadan qochib izzat makoniga bordi va ularning birisi shahid bo'ldi. Lekin bularni deyishdan burun bu turmaga 7 odamdan burun kelgan 5 odamning ish izlarini azroq so'zlab beray. Amaliyotda bu 5 odamdan biri hozirmi bu turmada asir, yana biri qochib qutulgan. Hozir nətligini bilmayman. Başqa 3 kishi Xitoy qaytarilib ketdi. Asli bu 5 qahramonning tarixini o'zidan anglagan bo'lsak, texmi ishonchlik bo'ladi. Bularning orasidagi Ömer turmadan qochib qutulgan bolalarning biri. Hozir Turkiyadami yoki boshqa yerdami bilmayman. Bu yigitning oila ishi menga bekmi ma'lumliq. Chunki esingizda bo'lsa, men bu asarning 1-bo'limining 21-qismida so'zlab o'tgan shahid do'stim Heliqi Malaysiyadan bir qitim Xitoyga qaytarilib, keyin yana hijrat qilib toki shahid bo'lguncha jihad qilgan shahid do'stim. Men uning ayol bolalarini tunji bo'lib $3000 turmadan qochirib Malaysiyaga olib bergan bola shu. Esingizda bo'lsa kerak. Men uning ayolini qutqizib bo'lganda, u boshqa ayollarni ham qutqizishni degan edi. Men bormayman desam, u agar sen qo'lingdan kelib turib qutqizmasang, keyin Xitoyga qaytarilib ketsa qanday qilasan degan edi. Tova, rost degandek bu ehtimollik amaliyot yuz berdi. Bu ish dal shu Umar bilan munosabatlik edi. Bu ish mundaq bo'lgan. Bu asarning 1-bo'lim 23-qismini so'zlab o'tgan yerdiki, men ko'p ayollarni turmadan qochirib, oxirgi qolib qolgan ayollarni qochirib elib ketish uchun kelganda, ular kechikib qolgan edi. Shundaqdimi men bu ayollarni mashinaga silib mengabassam yo'lda qatnash soqchisi bizni tutib olgan edi. Esimda qilishcha, shu vaqtda men bilan tutilgan ayollar 5 atrofida, kichik bolalar 7 atrofida edi. Soqchilar meni turmaga elib ketgandan keyin bu ayol bolalarni soqchilar qochgan turmaga olib qo'ygan ekan. Keyin ular turmada xeyli uzun turibdi, lekin ularni hech kim qutqizib chiqmabdi. Baxtga qarshi, ulardan 4 ayolni Xitoyga elib ketibdi. Bularning biri dal Umarning onasi edi. Hatto Umarning dadasi mo Xitoyga qaytarilib ketibdi. Men bularni keyin angladim va ko'nglim bak yerim bo'ldi. Nemishqa men ummatining shiri deb o'ziga tamanno qo'ygan shuncha ko'p muhojir yigitdan mening o'rnimni bosqidek odam chiqmadi. Bularni Allohga shikoyat qilaman. Endi qolgan 4 kishining biri Asadulloh Qorim. Qur'onni o'zi ustozsiz yodga olgan ekan. U arabcha biladi. Hayotini Xitoyga qarshi harakat qilish uchun tayyorlik bilan o'tkazgan. Talantli chamboshli yigit edi. Uning mushlish mahorati xilil ustun bo'lib, badan muskuli obdanla taraqqiy qilgan edi. To'limi afsus, u Xitoyga qaytarilib ketgan ekan. Uning qilgan bu so'zi doim quloq tuvimda jaranglaydi. Biz har vaqt mavjudligimizni isbotlab turishimiz kerak. Bo'lmasa kofirlar bizni ko'zga ilmaydi, ham bizdan qo'rqmaydi. Shunga biz ularga davomli dushmanligimizni bildirib turishimiz kerak, deydi. Hozir tor dunyosida ko'p da'vo qilingan bir so'z bor. U bo'lsa-mo, biz Ibrohim alayhisalomning yo'lida Alloh yaxshi ko'rganni yaxshi ko'rib, Alloh yomon ko'rganni yomon ko'rishimiz kerak degan so'z. To'g'ri, ajoyib o'rinliq so'zlar. Ammo yashab boqmagan hayotni so'zlash har odamga oson ekan. Bu 5 kishining 3-chisi bo'lsa, yoshda azroq to'xtalgan, to'limi tamkin va oqko'ngil akash edi. Afsus, bu akash Xitoyga qaytarilib ketdi. Bularning 4-chisi bo'lsa, badan va bo'y shaklida menga ajoyib o'xshaydigan yigit Mustafa edi. Men bu turmaga kelgan kunning 2-kundan boshlab 10 kun Mustafa bilan birga kamerada turgan edim. U bekmi chiqishqoq yigit edi. Biz ko'p mungdashgan edik. U vatanda remontxona ichib, hijrat yo'lini izlanib ko'p qiyinchilik bilan hijrat qilgan ekan. Afsus, u manzilga yetolmay Xitoyga qaytarilib ketdi. Barcha qarindoshlarimga Allohning rahmatini tilayman. Sizmi duo qilib qo'ying, ey o'qirman do'stim. Endi qolib qolgan oxirgi bir kishi bo'lsa, hozirgi shu turma hayotini davom qilyotdi. Asli bularning tutilish va qechish tarixini bu qarindishimiz o'z og'zi bilan so'zlab bergan bo'lsa, bekmi yaxshi bo'lardi. Lekin hozir menda u qarindishimning aloqasi bo'lmag'ach, men bu 5 kishining shulardan anglagan ishni qisqa so'zlab beray. Ular buningdan 3 oy burun turayotgan turmadan qochimiz deb qalaymiqanchilik chiqarib qechishga urindi deb 5 dan ko'proq odamni bu yerga 2 oy qamagan ekan. Keyin ular bu turmada 2 oy turgandan keyin yana shu aslilik turmaga yutkab qo'yilgan ekan. Bu qitam bular nihoyat yaxshi plan bilan turmadan qochishni planlab vaqti kelganda 5 odam salomat turma kamerdan sirtga chiqqan ekan. Ammo ular sirtga chiqib bo'lganda soqchilar bularni qo'g'lab ba'zisini shu kuni, ba'zisini ertasi tutib olgan ekan.
Bu 5 odam qechish jarayonida turmaning atrofiga o'rnatilgan harlik yo'gimisimning zarbisiga uchrab ko'p yaralangan bo'lib, orasida eng og'ir yaralangani dal mushlashchi Asadullah. Uning ho'shqini yo'gimisim xili og'ir kesib o'tgachga mang'almas bo'lib qolgan edi. Hatto mangsa hastaynib mang'atdi. Bular tutilib 2 kun soqchi mashinada bog'langan holda yetibdi. Doktorxonaga aparmagan ekan. Bu jarayonda zaxmlangan o'rindan qon ko'p chiqib ketgachga bolalar holsizlanib ketgan ekan. Ular sotlanib turmadan qochgan degan jinoyat bilan 2 oy cho'ng turmaga solinibdi. Mana bu jarayonda men bular bilan ko'rishdim. Men bularning tarixini faqat mushunchalik eslay oldim. Keyin ba'zi ichinish qishlar to'g'risida ishonchli uchurga erishsam, bu jarayonni to'liqlab qo'yman inshaalloh. Siz bilgandek, men bu turmaga kelganda oldin qochgan 7 odam o'zlarining qichish hayotini so'zlab berdi. Hammamiz bildik. Ondan keyin qochgan 5 odamning voqealigini qisqacha bildik. Jami qechib qutulgan 12 odam. Ammo bulardan sirt yana 2 odam bor. Bularning birisi men. Yana birisi bo'lsa 2014-yilning 5-ida Malayziyadan Turkiyaga ketish imkoniyati tuvanlab ketgan edi. 2013-yilda Malayziyaga kelib Turkiyaga ketish uchun yo'l saqlagan do'stlarning pullari ozlab, borgancha yo'l qiyinlashdi. Demak, Malayziyadan Turkiyaga mangdigan yo'l bo'lmag'ach boshqa yerdan yo'l izlab baqayli. Boshqa yerdan yo'l chiqib qolar deb bir qarindishimiz o'zi yolg'iz bu davlatga kelgan ekan. Shu sababdan chegarada yolg'on pasport va yolg'on tamg'a ishlatgan degan jinoyat bilan 1 yil 6 oylik turma jazosi bilan o'zi yolg'iz turayotgani 1 yildan oshgan ekan. Bu akash inshaalloh o'zining tarixini keyingi kunlarda so'zlab berishi mumkin. Men eng yaxshi ko'radigan odamlarning biri bu akash. Uningga Alloh rahmat qilsin. Amin. Gapimni yig'inchoqlasam, men kelib taxminan 20 kundan keyin bu turmadan 6 odam qo'yib berildi. Bular chiqib ketgandan keyin soqchilar meni bizning bolalar urushgan rayonga yolg'iz yo'tkizdi. Bu rayonda mendan boshqa Uyg'ur yo'q edi. Boshqa Uyg'ur bolalar 2 va 3 rayonlarda edi. Men boshqa bolalar bilan xat orqali yoki 2 haftada bir qatam soqchining yo'l qo'yish bilan 2 rayonga borsam ko'rishalaydim. Men bu 1 rayonda taxminan 15 oy turdim. Bu yerda turgan kunlarimda yinimda pul yo'q edi. Yangi kelgan vaqtlarda 2 rayondagi bolalar doim narsa setib ekilib beradi. Men asta-asta bu turmaga ko'nigan siri pul topadigan yo'l izlab oxiri satrashlik qildim. Albatta men satrash emas, lekin mening ideyamda dunyoda bir kishi qila olgan amaliy harakatni yana birining qila olishi mumkin deydigan hukm bo'lg'achqa, men boshda bir qancha musulmonning chechini qattiq qitirqinib astoydillik bilan bekorga yasidim. Keyin boshqalarga mening chechimni yasab qo'y deb asta-asta xaridorlarim ko'paydi. Taxminan kunda 5 odamning chechini yasaydim. Har bir odam ishaqi uchun bir tal qahva yoki bir tal sut beradi. Men bularni boshqa narsalarga tegishib xarajat qilatdim. Hatto keyingi kunlarda odamlar chat yasish uchun navbat bilan saqlashga boshladi. Mening bu ishni qildigan vaqtim bakmi ko'p emas edi. Chunki biz yotoqdan turma ho'ylisiga sahar soat 6 da chiqsak, udul masjidga kirib Qur'on takrorlab chashgoh namoz o'qiydim. Ondan 7 da etganlik tamoq keladi. Keyin 8 da etganlik bayroq chiqarish uchun hamma odam yig'iladi. Keyin 8 dan 20 dan boshlab soat 10:30gacha mashq qilg'ili boratdim. 10 dan 40 o'tganda 1 soat chat yasash uchun satrashxonaga boratdim va shu vaqtda deyishib qo'ygan odamning chechini yasaydim. Soat 12 da tushlik tamoq kelsa yeb bo'libli munchiga tushib masjidga berib peshin namozini o'qiydim. Peshindan keyin 1 soat maydonda boshqalar bilan yuguraydim. Soat 2 dan boshlab boshqa tillarda darsim bor edi. Soat 4 bo'lganda kechki tamoqni yeb yotoqqa kirib ketdik. Men asr namozini o'qib shomgacha Qur'on yodlaydim. Turma hayoti nihoyat aldirash o'tadi. Kiyim yuvish ishini ba'zida shomdan keyin, ba'zida kechida bir taldan yuvib olatdim. Kunlar mushundoq aldirash o'tgachga vaqtning qandoq o'tganini bilmay qolatdim. Hatto meni qo'yib berganda bu turmada 18 oy turganimga ishongim kelmagan edi. Men turmada yolg'iz turgan bo'lsam-mo, qat'iy zerikishlik his qilib boqmagan edim. Bu yer boshqa bir dunyo edi. Bu yerda yolg'on gap oqmaydi. Hamma odam ig'izdan chiqqan gapiga cho'qim amal qiladi. Hamma narsaning qimmati bor edi. Kecha Allohga yig'lash va duo qilish bilan o'tadi. Kunduz bo'lsa, mana mushundoq aldirashchilik bilan odamlar bir-biriga yordam qilsam deb yuradi. Majburiy ishlashdan boshqa tirishsangiz pul topa olaydingiz. Mening majburiy ishlashimni Alloh yordam qilib, 2 rayondagi bolalar $100 yo'q qilib o'tgan edi. Men majburiy emgakka bormaydim. Shu mening kunim bekmi tartiblik edi.
Agar yarim soat bekor o'ltirib qolsam, cho'qim badal to'lash kerak edi. Hatto bugungi dars o'zimga o'tmasa, 3 kun tomoqni bir vaqt yeb o'zimni jazolaydim. Bu qitimliq anglitishimiz mush yerda oxirlashdi. Keyingi anglitishimizni ko'rishgacha Allohga omonat. İkinci bölüm 14. qism. Soğuq bilezik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Tuvanda İslam Çakarlar Gruppasi tayyorlagan hijrat tarixlaridan Soğuq bilezik nomli asarni anglitishni boshlaymiz. İlgir men bir islom olimidan bir narsa anglagan edim. Zalimlar meni turmaga solsa, u yer men uchun Alloh bilan xilvat bo'ladigan yer. Agar ular meni o'ltirsa, bu yaxshi o'lim, men shahid bo'laman. Agar ular meni erkin qo'yib bersa, Allohning zaminida sayohat qilib yashayman. Qaysili bo'lsa yaxshilik, qo'rqidek ish yo'q. Bu ajoyib to'g'ri degan. Bu ajoyib to'g'ri va hikmat bilan deyilgan so'z ekan. Mana hozir men shu tuyg'uda. Men qaysi bo'lsa baribir. Bu turmada yana bir odam bor edi. Balkim bu turmada men va u odamni tamoq qilmaydigan faqat Alloh yo'lida yetayotgan kishilardan edi. U odam shu yil 76 yosh ekan. Bu kishi bo'lsa Malaysiyalik bo'lib, musulmonlarga qarshi xizmat qiladigan idora boshlig'ini portlatish ishida 30 dak odam o'libdi ekan. Shu portlashni qaslashga chetishliq deb 67 yillik qamoq jazosi berilib, shu yil u odam turmada yetayotgani 13 yil bo'lgan ekan. Asli u odam Madinadagi payg'ambar masjidida 25 yil turgan ustoz bo'lib, katta olim edi. U malaycha, arabcha, inglizcha, fransuzcha va taylandcha tillarni ana tilini bilgandek biletdi. Uning yozgan kitoblarini islomiy kitobxonlardan uchratqili bo'ladi. Bu kishi bekmi hurmatli odam edi. Men hozirgacha biror turmada zolim kofir tarafidan hurmatlangan odamni ko'rmadim. Ammo ko'rsam, u bo'lsa faqat bu odam edi. Uningga soqchilarmi alayda hurmat qiladi. Bu bovoy bekmi ochchig'i yomon bo'lib, bilishimcha har kuni ro'za tutadi. Men masjidning bu beshida Qur'on yodlasam, bu bovoy masjidning oldida kitob yozadi. Men Qur'on o'qiganda bir oyatni xato o'qisam, voy Allah, bir varqis qo'rqib ketdim. Keyin shu yerga kelganda qattiq astoydil bo'lib to'g'ri o'qiydim. Buvayning ovozi bekmi jarangliq ekan. Men turmadan chiqilgan yili buvayni manbar yotoqqa yutkidi. Bu yotoqda u buvay menga ko'p nasihat qiladi. Hatto Ramazon keldi. Bir kun u menga Ramazon keldi. Har kuni tarovih o'qiymiz va har kun 2 pora namozni o'qiyman. Sen keynimda tura olamsan deydi. Men ha, sil o'ltirib qo'pimlar desam, yo'q dedi. Keyin Ramazon keldi. Alloh pokdir. Bu odam tarovihda har kuni bir pora, tarovihdan keyin tahajjud namozida bir pora o'qib, 30 kun Ramazonni har kuni qiyomda turib, Qur'onni 2 tamom qilib o'tkazdi. Alloh bu kishiga alohida jasorat bergan edi. Yashi 76 yosh, jaranliq ovozi hamma odamga yetib anglanadi. Bu hurmatli ustozni Malayziya hukumati tutib, bu buddistlarga qaytarib beribdi ekan. Bu ustozmo Malayziya fuqarosi ekan. Qur'on qonun qilmagan davlat, mayli Malayziya, mayli Saudiya bo'lsin, mayli Turkiya bo'lsin, sheksiz tag'ut davlati hisoblanadi. Mayli Uyg'urlar yomon ko'rsimi, mana bu ustozni o'zini musulmon deb da'vo qilgan Malayziya davlati o'zining fuqarosini buddist davlatga tutib bergan ekan. Bu kishining ismi Abdurrahman ibn Abdul Karim. Siz ko'p kitoblarda bu kishining ismini ko'ra olasiz. Bu Osiyodan chiqqan katta olim va yozuvchi mujohid. Mana bu kishi menga bu turmada ko'p tarbiya va ilmlarni o'rgatdi. Ustozning turmada yetayotganiga 13 yil bo'lgan ekan. Men turmadan chiqib ketgan yili bu davlatning podshohi o'lib, shuning bilan bu ustozimga kechirim kelib turmadan chiqib ketgan ekan. Ustozlar menga deb bergan orzularidan agar salomat chiqsam Suriyaga berib yashayman degan edi. U ko'p yil jihad qilgan ustoz ekan. Hammamiz bilgandek, mazlumning duosi ijobat degan Rasulullohning hadisi bu turmada 2 qitim ko'z oldimda namoyon bo'ldi. Men Bilal qarimni tunji uchratgan vaqtimda dal hiliqi vaqtda bu rayonda bolalar mushlashib, putlarida zanjir holatda Bilalning putlarida zanjir, yuz ko'zlari ko'k, hatto chiroyining so'l manz terisi so'yilib ketgan. So'l qishi ham buzilib ketibdi ekan. Shu vaqtda ularni manba rayonga yo'tkab, Әтсімен төмір решатка арсығы қолымны тықып, қол тұтышып көрішкенде оң қолны тұттым. Шу вақытты білген едім. Bilalның хәтта ішкі бармақының içilmaydiganlıqını, bu barmaqlarını ilgiri türmüden qaçqanda sımlıq hər kesib etken ekan. Mən şu günü başqa ballarının əhvalıdan şəhid Bilalның zərbisinin ən iğir ekanligini görgen edim. Əsli bu urushqa Bilal qarım qatnaşmağan ekan. Mana bunu başqa kafirlar deb bergen idi.
u kuni Bilal qarim masjidda Qur'on takrorlab o'tirgan ekan. Keyin varang-churang bo'lib, ko'rib beqish uchun maydonga kelganda boshqa kofirlar uni tutib urib ekan. Men bu turmadan chiqib ketadigan yili bizni cho'ng yotoqqa yutkigan edi. Balkim biz 200 ga yaqin odam edik. Bir kuni kechda 6-7 musulmon yiniga chaqirdi. Bular bu turmaning eng eski odamlari edi. Bular meni yiniga chaqirdi. Men kelib o'tirgan edim. Arsida bir menga chaqchaq qilib, "Sen turk emas, sen 2-chi rayondagi turklarni tonamsan va ularning arsida Bilal deb birisini tonamsan. Bilal burun bu yerda turgan. Bir kun ular boshqalar bilan urushib qoptikan. Menmi urushay deb ulardan birini qattiq urib, birini qattiq tepgan edim. O dal Bilal ekan. Mana qarab putumdagi bu tatuq Bilalni tepgan tatuq shu deb o'ng putining ustidagi 2 sm uzunlikdagi tatuqni ko'rsatdi. Men "Sen uni nimishga buncha qattiq tepgan?" deb so'radim, titragan ovozim bilan. Uning deyishicha, shu urushgan kun uning puti tepgandan keyin ko'kirib, yar bo'lib qilib, yeringdab 6 oyda saqayib ekan. Men bularni anglab qattiq azoblanib o'rnimdan turib ketdim. Keyin bolalar bilan ko'rishib, Bilalni kimning urganligini deb berdim va biz birlikda u odamga atab yomon duo qildik. Alloh shukri, duoyimiz ijobat bo'ldi. Asli bu odam musulmon otliq ekan. Ismi Osman edi. Jinoyati zaharlik chekimlik jinoyati bilan 12 yil kesilib, shu yili 8 yil bo'lgan ekan. Balkim biz duo qilib 2 oy o'tib, u teshir qolgan sabdishiga men yaqinda chiqaman, falonini o'ltirib o'tinglar deb buyruq beribdi ekan. Osman asli cho'ng bir zahar guruhining boshlig'i ekan. Bu buyruq soqchilarga yetib Osman chiqib ketaman deb turganda, sud Osmanni qayta chaqirtib 35 yillik hukm kesib, eng vahshiy turmaga yutkab ketibdi. Alloh zolimlarni jazolag'uchidir. Bilal shu qitimki tayoqdan keyin qon tukurdigan bo'lib qolgan edi. Asli Osmanning deyishicha, Bilalning maydisiga xil qattiq tepibdi ekan. Bilal qarim shu ishdan keyin uzun o'tmay turmaning doktorxonasida shahid bo'ldi. Inshaalloh. Bilal vafot bo'ldi, lekin Bilalning arzusi, irodasi vafot bo'lgani yo'q. Bilal bulbul qari edi. Men uni shundoq yaxshi ko'ratdim. Alloh uni yaxshi ko'rgay, tortgan aziyatiga jannatni bergay. Amin. Men yana temaga tutishdan burun bu yerdagi bolalarni bekroq tunishtirishni loyiq ko'rdim. Endi Abdullah, tordagi ismi Abdullah Qochqun edi. U bekmi tirishchan va temkin yigit bo'lib, bu bola yana mening aslimimga bog'landi. Esingizda bo'lsa, bu asarning 1-bölümü 19-qismida men bir akashni tilga olgan, vatanda 10 yil turmada yotgan, 10 yil qochib yurgan, keyin jihad maydonida shahid bo'lgan deb. Shu Muhammad akashning deb berishicha, uning nihoyat aqlli, tirishchan, o'zini Alloh yo'liga otgan bir shogird bor ekan. Shundaqmi to'g'ri kelib qolamdi. Abdullah bilan xili uzundan keyin yuztirani ko'rishdim, lekin u men bilan o'tkir qalamlar orqali tanishib bo'lgan edi. Uning menga tunji yozgan xati bu edi. Men bu xatni sizlar bilan o'rtoqlashay. Eynek, aka qilaysan nasihat, sabr bilan anglag'in, nerda bo'lsang anglab turg'in, nasihatdan ayrilmag'in. Xatolikdan xoli emas hammamiz, istig'fordan ayrilmag'in. Birodarlar ezib qolsa, g'ayvat qilib tillamag'in. Ozg'un qavm ekan bular, senmi ezib qolmag'in. Xo'shal kulib yursa agar, unutish bilan qitilmag'in. O'zingni tekshir har doim, g'ofil bo'lib qolmag'in. Qarindosh va mu'minlarga qo'pol yerik bo'lmag'in. Aka eynak berdim sana, yeningdan hargiz ayrimag'in. Tahajjudga tursang agar, duolarni unutmag'in. Menga bu she'r bekli yarg'an edi. Shuningdan keyin men Abdullah bilan bir ko'rishni arzu qildim. Kunlarning biri yakshanba edi. Birsi menba rayonga kelibdi. Biz quchoqlashib ko'rishdik. Abdullah keldi. Men uningga tafsiliy qaradim. Uning bir beliki, yana jaylikining osti, beg'ishining usti xuddi traktorning yo'basidek egri edi. Bu yigit bu qitim turma kirishdan burun turayotgan turmadan qochib, mana bu qo'li sungan ekan. Biz qong'udak mungdashdik. Uning mehribonlarcha qilgan so'zlari, o'z kashmishi ajoyib edi. Bu yosh yigitmi Qochqun ustoziga o'xshash jasoratlik va farosatlik edi. Uning yana bir qitim menga yozgan bir qisqa she'ri bor. Buni sizlar bilan o'rtoqlashay. Tasalli. G'iriblik ilkida ko'zga yosh olma. Sen bilan birgadir sonsiz qarindosh. Turmalar ayirib tursimi bizni, qalblar birgadir mangu bir tutash. Sabr qil ey aka, yolg'iz emassan. Turmada yotganlar senli emassan. Tegiga yetalisan, o't ko'ymassan. Jannatga erishib yayrab ketarsan. So'yingin holingdan, ko'rgan kuningdan,
Rabbinga yosh to'kib o'tgan tuningdan, gunohlar yuyilib qalbing shirikdan, bo'lg'usi vataning jannat o'yingdan. Balkim siz bu asarni o'qib, oxirida nimalar yozilgandi deb o'ylab qolgansiz. To'g'ri, inshaalloh asarning oxiri sizga berib to'xtaydi. Undaq bo'lsa, asarga diqqat bilan nazar qiling. Endi so'zimizga qaytib kelsak, men turmadan qo'yib berilishdan 6 oy burun turmaga yana bir Uyg'ur qarindishimiz keldi. Bu mu turmadan qochib tutilgan kishi edi. Bu qatam 5 odam qochib, 4 kishi salomat qutulib, faqat bu bir kishi tutilib qopti. Balkim siz bu kishini azroq taniysiz. Bu qatimliq anglitishimiz mush yerda oxirlashdi. Keyingi anglitishimizni ko'rishgacha Allohga omonat. İkinci bölüm 15. kısım. Soğuk Bileyzik. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tövende İslam Çakarlar Grups tayyorlagan hicret tarixlaridan Soğuk Bileyzik namlıq eserini anlatışını başlayımız. Bu kişi bolsa dal men turmaga kelgan vaqtimda uchrashgan 5 odamning orasidagi biri edi. Uning aytishicha bular bu turmadan qo'yib berilgandan keyin burun turgan ko'chmanlar idorasiga olib qo'yilib, ma'lum vaqt o'tgandan keyin bu qarindishimiz bilan boshqa 4 odamni billi boshqa yerga, ya'ni boshqa yerda ko'chmanlar idorasining turmasiga yo'tkapti. Bular bu yerga borgandan keyin vaqtni chang tutib, ilgirki turmadan Qur'on orliqida yoshirib ilib kelgan 2 tal tig'i bilan derazadagi qatma-qat to'mirni kesibdi. Ondan 5 odam hammasi qochib chiqib, bu bir kishi tutilib qopti. Bu turma kelgandan keyin men uning tarjimoni bo'ldim. Asli bularning qochish faoliyatini aniq o'zidan anglagan edim. Lekin sizlarga buni so'zlashni loyiq topmadim. Balkim kunlarning birida bu yigit o'zi tafsiliy so'zlab berar. Ammo dal bu kunlarda boshqa turmadan ajoyib qochish ishlari yuz bergan ekan. Men sizga bularning qochish ishlarini o'z ig'izdan anglatay. Ammo aldirmay o'qing. Ajoyib qismatlar bor. Ems qarindishimizning so'zlariga diqqat qilaylik. Biz bu yerda ko'p avorchilik chiqargandan keyin saqchilar bizni ko'chmanlar tutib turish o'rnidan yo'tkab, boshqa ko'chmanlar tutib turish o'rniga keldi. Bu ko'chmanlar tutib turish o'rni 2 qavatli bino bo'lib, bu o'ringa ancha odamlar kelib ketmaydi ekan. Shu sababdan bo'lsa kerak, ko'nrab ketgan, tomlari maynat, quluplari dod besib ketgan bir turma ekan. Bizni 2-chi qavatga elib chiqib, cho'ng kamerning ichidagi kichik bir kamerga solab qo'ydi. Bu kamerning uzunligi taxminan 4 metr, kengligi shunchalik keladi. Va yana yon tarafda kichikgina bir o'rin va bir tal o'birnisi bor edi. Biz bu kamerga kirib, yarim soat vaqt o'tgandan keyin bu o'rinni tozalab pokizladik va namozni shu yerda o'qidik. Hech bir narsa yo'q holatda yerda yotdik. Shunda qilib 2-3 kun mushu holatda o'tgandan keyin saqchilar narsa keraklarimizni akirib berdi. Ko'chmanlar tutib turish o'rni almashgan chaqda bizning narsa keraklarimizni saqchilar elib qolgan edi. Biz bu kichik kamerda 1 oy turgandan keyin ko'chmanlar tutib turish o'rni boshlig'i bilan ko'rishib, cho'ng kameraga yutkab qo'yishni dedik. Bir haftadan keyin bizni cho'ng kameraga yutkab qo'ydi. Bu yerda turish jarayonida yon kamerdagi boshqa millatdan, boshqa davlatdan bo'lgan kishilar bilan tanishib qoldik. Ular bu yerda erkin yura oladi ekan. Atiganda chiqib, tozliq qatorliq ishlarni qilgach sirtda ko'proq tura oladi ekan va bozorga chiqib narsa kerak sotib ola oladi ekan. Bir kuni bir birodarim meni chaqirib, "Qachaylimmi?" deb maslahat so'radi. Men boshqa qarindoshlarga deyli va shular bilan maslahatlashib birga qatsak dedim. Orqadan biz ularga maslahat soldik. Ularni qechishga qo'shildi. Biz jamiy 10 odam edik. Biz qanday qochimiz deganni maslahat qilib, sirtdan telefon keltirib, ondan aloqa qilib, biror tig'i keltirib, to'mirni hardab, to'shga ichib qochaylik deb plan tuzdik. Shuning bilan sirtdan telefon keltirishga maslahat bo'ldi. Haliga biz tanishib qolgan boshqa davlatdan bo'lgan odamlarga bizga telefon kelib bergan. Biz oilamiz bilan aloqalashimiz desak, ular dastlabda unimidi. Biz qayt bir necha qatim desak, oxiri akirib berishga ma'qul bo'ldi. Shuning bilan telefon ishi hal bo'ldi deb tursak, ular to'rga chiqilib bo'lmaydigan odatdagi telefon akiribdi. Biz bu telefon bilan to'rga chiqilib bo'lmaydi. Bizga to'rga chiqilib bo'ladigan telefon akirib bergan desak, ular mushinimi bek tasda hal qildim. Boshqa telefon akirgil bo'lmaydi deb gapni uzdi. Biz bu telefonni ko'p mashg'ulot qilamidik. Bizning asli maqsadimiz to'r telefoni bo'lsa, atrofning xaritasini ko'rib qechishga tayyorlik qilish edi. Shundaqdimi bu telefon bilan sirtqi telefon qilib ko'rishadigan ma'lum kishilar bilan ko'rishib, biz turgan o'ringa tig'i akirib berishni aytgan bo'lsaqmi, ularning javobi hozir qassanglar bo'lmaydi. Chunki sirtda vaziyat chingib ketdi. Odamlar kelgin unmaydi dedi.
Shuning bilan biz bu kofirlardan qutulib ketish uchun o'zimiz harakat qilib ko'raylik deb masiyat qildik va o'birnining ustidagi ko'rsatkich barmoq tomliqidagi to'mirni qo'mirib elishni maqsad qildik va bizni mashq rayoniga chiqishni ko'chmanlar tutib turish o'rni boshlig'i dedik. Shunda qilsak pastga tushib atrofni oz-to'la kuzatgili bo'ladi. Boshliq kofir bizning pastga tushib sirtga chiqishimizga ruxsat qilibdi. Lekin hamma odam birga chiqsa bo'lmaydi. Bir kunda 2 odam tushsin debdi. Keyin degandek bizdan 2 odamni pastga ilib tushdi. Bu o'rinning mashq rayonining ikki tarafida boshqalarning uylari va ayollar kameri narsa kerak agirib qo'ydigan uy, o'birni munchi bor ekan. Maydonning usti kun nurini to'sish uchun nefis qalay bilan yipiqliq edi. Pastga tushganda biz soqchiga o'birni bor uyning ishkini ichib berishini aytdik. Biz shu orqali sirtni oz-to'la kuzatib, ma'lum yuchuqlarni bayqidik. Lekin sirtga qandoq chiqimiz? Endi bizdagi birdan-bir amal to'mirni sundirish edi. Ishki birodar o'birniga kirib to'mirni ajratishga harakat qildi. Birsimiz eshik to'yida turib kuzatchilik qilish uchun saqlab turdik. Ishki birodar taxminan 2-3 soat atrofida harakat qilibmi to'mirni ajrata olmadi. Endi qanday qilish kerak? Biz xuddi Amerikaning turmadan qochish filmidagi Michaelning to'mirini chertib, ondan ajratgan ko'rinishini o'ylab, to'mirni chertishga harakat qildik. Ammo to'mirni qanday chertimiz? Bizda bor bo'lgan narsa faqat chas sopini, kir sopini va tish pastasi tursa, to'mir chertilgan suyuqlik yo'q tursa, shuning bilan tish pastasini paxtaga surkab, ondan chertmoqchi bo'lgan to'mirga ham surkab, shu yerga paxtani yo'gab qo'ydik. 2-3 kun o'tgandan keyin to'mirni ajratishga yana harakat qilib baxdik. Ikki qarindishimiz kirib ajratmoqchi bo'ldi. 2 dan ko'p odam bu o'ringa patmaydi. Shunda qilib ikki qarindishimiz ko'p kuchimayla oldin qitim ajratolmagan o'rinni ajratib, to'mirni ajratqili bo'ldi ekan degan umidni tug'dirdi. Shundan keyin har kuni 2 odam kirib to'mirni ajratib, ham ajratgan o'rinni asliga ekilib mangdik. Chunki har haftada bir qitim ko'chmanlar tutib turish o'rnining soqchilari kameraga kirib tekshirib turadi. Oy oxirida harbiylar kirib cho'ng tekshirish qiladi. Biz avval eng oson ajratqili bo'lgan yerni ajratib mangdik. Ba'zilarimiz ishik to'yda kuzatib turish, ba'zilarimiz yordamlashish va yana ba'zilarimiz boshqa ish degandek ishlarni qildik. Biz shundoq ishlab dariza to'mirining 3-4 o'rinni ajratdik. Biz eng oz deganda 10 necha o'rinni ajratsak, ondan shu o'ringa badanimiz petib, ustiga chiqqili bo'ladi. Endi nihoyat muhim bo'lgan bir tal to'mirni ajratishga to'g'ri keldi. Va shuncha ta'sir damilishib yurib, yarim qismini ajratib qo'ydik. Navoda hammani ajratsak, bek ovoz chiqib, soqchilarning bilib qilishidan ansiraydik. Odatimiz mashqqa pastga tushganda takrang deb atiladigan chig'dan yasalgan kichik balning beshchilik cho'nglikdagi to'pni o'ynatdik. Ustiga chiqadigan vaqtimizda shu to'pni birga alg'ash chiqdik. Maqsad shu to'pni tepib o'ynab, to'mirdan chiqqan ovozni yo'q qilish edi. Soat 10 yoki 11 atrofida shu to'pni to'ris qartib tepib o'ynadik. Shunda qilganda soqchilarning diqqatini tortqili bo'ladi. Biz oldingi kuni yerimini ajratib oz qolganda qo'yib qo'ygan yerni ajratish uchun tayyor bo'ldik. Bugun 3 kishi to'mirni ajratqili kirdik. 2 odam ajratsa, bir odam to'mirga lo'ngichiga to'mirni pastga tortish orqali ovozdan qattiq chiqib ketishini to'sqili bo'ladi. Biz tayyor holatda to'pni tepdik va ajratgan to'mirga lo'ngichiga bo'ldik. Amsi ha deymiz dedik-da, darhol ajratdik. Ovoz shunchalik ching chiqib ketdiki, bilinib qolgandimi deb gumon qilib qoldik. Darhol ajratgan o'rinni asliga keltirib, biz narsalarni yepib chanmas qilib yinib chiqib, yana to'pni bir necha qitim to'mirga qartib tepib ovoz chiqardik. Shunda qilgandan soqchilarning gumonini qo'zg'ab qo'ymaydik. Alloh cheksiz shukri. Bu ishimiz chenib qolmadi. Mushkul bo'lgan bir o'rinni ajratib muvaffaqiyat qozondik. Biz to'mirni ajratib 2-3 tal to'mir qoldi. Undan keyin pastga tushganda davomli atrofni kuzatib, qaysi tarafga mangsak, nadin chiqsak bo'ladi deganni ko'ngliga pukib, ustiga chiqqanda qarindoshlarning samiga silib turdik va soqchilarga bir narsa akeldirib yeydigan, ochadigan ishlarni ko'proq qilib, ularning diqqatini o'zimizga tortib turdik. Biz bir kuni maslahatlashib, soqchilarga MP4 akirib bersang, bir narsa tinshaymiz dedik. Soqchilarmi ma'qul bo'ldi, lekin akirib bermadi. Shuning bilan biz DVD buyurtib va choy qaynatadigan chaynak buyurtib va oz to'la tuxum akirdirib pishirib yeb, DVDda bir narsalarni ko'rib, soqchilarning kallasiga bu odamlar yavash odamlar ekan, tamoqimi chiqmaydi ekan degan o'y xayolni keltirish bo'lsa, yana bir tarafdan bu odamlar bu yerda yaxshi turishni o'ylabdi degan ongni paydo qilish edi. Demisimo, biz u yerda turayotgan vaqtda soqchilar bilan bir narsa deyishib baqmay tinch turayotgan edik. Bugun biz yana qilib qolgan 3-4 tal to'mirdan birini bo'lsa ajratish uchun harakat qildik. Afsus, biz shuncha kuchab harakat qilgan bo'lsaqmi, hech bir unum bo'lmadi. Biz qattiq charchab ketdik. Endi qanday qilish kerak?
Biz qanday qilish haqida yana maslahatlashdik. Oxir soqchilarga biz bu yerda uzun turdik. Bizga o'zimizning tomoqini etib yeyishimiz uchun ruxsat qilsang dedik. Bir soqchi men ko'chmanlar tutib turish o'rni boshlig'i deb baqay deb chiqib ketib, atsi ma'qul bo'ldi. Nima tomoq etsizlar deb bizdan so'rdi. Biz uningga etadigan tomoqni va ketadigan narsalarni aytdik. Soqchi bizga lozim narsalarni akirib berdi va kech soat 7 bo'lganda soqchi chiqib oramizdagi oshpaz birodar bilan boshqa bir odamni pastga ilib tushdi. Biz 3 yoki 4 kishini ilib tushgan desak, ular bo'lmaydi. 2 kishi yetadi deb unimidi. Bizning asli maqsadimiz tomoqni bahona qilib pastki tomoq etadigan yerga kirib, to'mir kesishga qulay narsa bo'lsa ilib chiqish edi. Shunda qilib bu ikki qarindishimiz 2-3 soatdan keyin tomoq ilib kirdi. Ularning aytgani o'xshagan lag'man ekan. Ah, lag'man, ah. Biz lag'man yemigili bek uzun bo'lgan edi. Qandaq lag'man desangiz, eshmay besib ketgan lag'man. Nimishqa bunchalik uzun vaqt ketgandi deb qolmang. Chunki biz ishlatadigan narsalarning hammasi soqchilar tomoq etganda ishlatgan narsalar bo'lg'achqa, bu narsalarni pokiz yuvib tozalash kerak. Shunga uzun vaqt ketdi. Bu qitimliq anglitishimiz mush yerda oxirlashdi. Keyingi anglitishimizni ko'rishgacha Allohga omonat. İkinci bölüm 16. kısım. Soğuk bileyzik. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tövende İslam Çakarlar Grup tayyorlagan hicret tarixlaridan Soğuk bileyzik namlıq eserini anlatışını başlayımız. Bu lag'man bizga shunchalik tetib ketdiki, garchi biz kofirning qo'lida tutilib turgan bo'lsakmi, Allohning rahmati bilan yana lag'man etib yeyishga nisib bo'lgan edik. Lekin asli maqsadimiz bo'lgan to'mirni kesadigan narsa topolmagan edik. Hey, shunda qilib bugunmi o'tib ketdi. Oxir o'ylab o'birnining girvaklariga chaplangan chiniqish bilan to'mirni kessak bo'larmi degan xiyol kelib qoldi. Ats pastga tushgan vaqtda ayollar kamirdan bir tal to'mir qo'shiq ilib chiqib, uni heliq chiniqishga surkigan edi. To'mir qo'shiqni chiniqish oz-to'la yeydi. Bizning umidimiz nihoyat kuchli holatda qayta qo'zg'aldi. Biz chiniqishni chiqib ilib, uning qiri bilan biz maqsad qilgan to'mirni hardab ko'rdik. Rostini chiniqish to'mirni kesgan edi. Biz soqchiq yo'g'on to'ngdan birini akirib berdik. Nima qilasizlar yo'g'on to'ngni dedi. Biz o'zing bilasan, gohida suv to'xtab qoladi. Shu to'ng'i suv to'ldirib, suv to'xtab qolganini ishlatimiz dedik. Bizga egizlik taxminan 1 metr 30 sm atrofida keladigan to'ng akirib berdi. Bu to'ngning ustiga chiqib to'mirni kessak va qolay bo'ladi. Bu ishimizmi Allohning rahmati bilan hal bo'ldi. Bu to'ngning ustiga chiqib chiniqish partisi bilan to'mirni kesdik. Lekin ovoz chiqib turib olgach kesilgan yerning ikki tarafiga lat yo'gab kesdik. Shunda qilsak ovozni yo'q deyarlik yo'qotqili bo'ladi ekan. Biz shunda qilib kesilgan yerning hammani bir hafta ichida kesib tugatishni plan qildik va kesib uzilishga oz qolganini to'xtatdik. Sababi bu chiniqish bilan to'liq kesib uzgil bo'lmaydi. Lekin kesgan yerni bir qancha qitim kuchab qayrisak sunatdi. Biz shunda qilib kesish eng qiyin deb qarab ansirgan to'mirlarning hammani muvaffaqiyatli kesib tugatib bo'lgan edik. Lekin bir to'mirni kesmadik. Chunki kesmasakmi patimizga ustiga chiqa olamiz deb o'ylagan edik. Lekin oramizdagi cho'ngroq birodarlarni ko'zda tutib, unimi kesdik. Hamdagi maqsad kesilgan to'mirlarni sundirish edi. Sundirish oson edi, lekin ovoz bek chiqib ketadi. Shundaqdimi biz o'zimizda bor bo'lgan imkoniyatlarni ishga silib, to'pni to'g'ri qartib kuchab tepishga va odatda 2 kishi kiradigan o'birniga 4 kishi kirib, to'mirga lo'nga chigib ilib ovozni yo'q qilishga tirishdik. Shundaqdimi ovoz xil obdan chiqib ketdi. O soqchilar anglamadimi yoki pastda yo'qmi ish qilib chinib qolmadi. Bugun shuning bilan yana to'xtadik. Yana bir talni ad sundirdigan qo'yib qo'ydik. Ad yana asli holat bo'yicha ish boshladik. Lekin bugun bu to'mirni sundirsak, tunigunkidanmi bakrak ovoz chiqib ketish turganini gap edi. Biz televizorning ovozini eng yuqori chekka chiqarib, to'pni odatdagidan bakrak qattiq kuchab tepib va bu ovozning soqchilarga anglab qilishidan va shu orqali necha oy jafo tortib qilgan ishlarimizning va planlarimizning bekor bo'lib ketishidan ansirab turgan bo'lsakmi, yana Alloh tavakkul qilib ish boshladik. Rost degandek qaras-quros, jarang-jarang ovozlar bizni qattiq ansiratdi. Biz darhol sundirgan o'rinni asli keltirib qo'ygan bo'lsakmi, obdanni sinchilab qarisi chinib qoladi. Biz ansirab tursak, pastdan oyoq tevishi va ovozlar anglandi. Aslida ular boshqa davlatning odamlari bo'lib, ovoz chiqqanda ustiga chiqqan ekan. Ular soqchi emas ekan. Biz shu vaqtda to'pni to'risqa tepib, ularning xiyolini bo'ldik. Ular bo'shroq tepib o'ynanglar, bek ovoz chiqib ketdi deb qo'yib chiqib ketdi. Biz ozroq xotirjam bo'lgan bo'lsakmi, yana ansirab turardik. Endi sundirdigan to'mirmi tugagan edi.
Lekin to'mirning usti tarafga esilgan gej bor edi. Biz bu panarkini osonla bir taraf qilamiz deb o'ylagan edik. Lekin biz o'ylagandan natijasi tasga to'xtadi. Biz bu panarkini chiqsaq oson bo'ladi. Biroq ish o'ngishli bo'lmay qolsa yaxshi emas edi. Biz oxir bu panarkini kesib olishni qaror qildik. Bizni pichoq bo'lmas qandoq kesimiz? Bizdagi qalay to'mir qo'shiqni eliq to'mir kesgan chiniqshiq surkab pichoq qildik. Shuning bilan panarkini 50 da 50 shaklda kesib oldik. Endi eng ustida uyg'ur degan narsa yana tug'ut xaltasining yipidan yasalgan. Sundirish yoki cheqish eng tas bo'lgan panarka bor edi. Bu narsaning uzunligi 1,5 metr, kengligi 70-80 sm atrofida bo'lib, bu panarka sim bilan ostidagi joziga loslangan ekan. Biz bir amal qilib bu simni yon tarafga yirib ajirtib, muvaffaqiyatli holda o'g'ziga chiqdik. Saf havoda erkin nafas olish, yulduzlar bilan zinnatlangan osmonga qarash, atrofdagi har xil manzaralarga qarash odamni boshqacha ruhlantiradi. Men va bir birodar o'g'izda xili uzun turib, nadim pastga tushib qolay deb kuzatib, ma'lum bir tarafni nishon qilib yinib tushdik. Qochgan yerni joyiga silib, yana qayta ichish qolay bo'lsin uchun oson alg'il bo'lgan qilib qo'ydik. Gej panarkini yip bilan to'risqa isib, shipastis bilan upini loy qilib suvab asli keltirib qo'ydik. To'mirni bo'lsa tuzlab joyiga silib qo'ydik. Lekin shundoqli yo'riq tushirib qarisi chinib qoladi. Hamma narsa tayyor bo'lgan tursa, nimish qochmadinglar deyishingiz mumkin. Texi oxirgi plan chala edi. Bu o'g'izning egizligi taxminan 8-10 metr atrofida bo'lib, pastga tushish uchun arg'amchi lozim bo'ladi. Bizda arg'amchi yo'q edi. Lekin arg'amchi o'rnida ishlatilgan narsa yo'q emas edi. Bizda Malayziya va Birma musulmonlar namoz o'qiganda kiydigan namoz kiyimi, ya'ni sarong bor edi. Biz bu sarongni o'ttirdan yirsak 2 metr atrofida uzun bo'lib, xili ig'ir odam esilsimi ko'taradi. Biz shunday qilib 7-8 sarongni yirtib arg'amchi qilishga tayyor qildik. Bu saronglarni mustahkam chekmaganda 8-10 metr egizlikda normal tushkil bo'lmaydi. Orimizdagi bir birodar vatanda yuk tengib boqqanlik uchun arg'amchini yaxshi chigishni biladi ekan. U birodar necha soat vaqtda u saronglarni bir-biriga chigib mustahkam bir arg'amchi yasadi. Arg'amchi bilan serilib tushish jarayonida qo'l teyilib yoki serilib ketmaslik uchun arg'amchining har 50 sm yerida bir tal tugunch qilingan edi. Bizda 15 metr atrofida bir arg'amchi tayyor bo'ldi. Endi yana bir arg'amchi lozim edi. Chunki bu arg'amchi o'g'zining girvikiga berish uchun lozim edi. Navod bu arg'amchi bo'lmasa, o'g'izdan serilib tushib ketish ehtimoli bor bo'lib, biz bu ehtimolga qarshi yana bir arg'amchi tayyorladik. Bu arg'amchi oldingi arg'amchidek ching tugunchilik va uzun bo'lmasin bo'ladi. Biz shunday qilib ikki arg'amchini tayyor qilib bo'lgan bo'lib, asosan tayyorlik bitib bo'lgan edi. Biz o'g'izdan tushgani 2-3 kun bo'lib qolgan bo'lib, oy oxiridagi cho'ng tekshirish vaqti yaqinlab qolgan edi. Biz ati yoki o'gun chiqili deb turgan vaqtda bu emirginishniga 7-8 qurolliq harbiy kelib, kechichi atrofni kuzatib ketmay turdi. Biz pastga tushgandan nima ish bo'lganini so'rsak, hozir vaziyat jiddiy. Bangkokda ish chiqdi. Shunga biz bu yerda turamiz dedi. Bizda ansirash bor edi. Navoda harbiy yotoq tekshirib qolsa, biz sundirgan yerlar chinib qolsa bizning ishimiz tas bo'ladi deb ansirab turdik. Shundoq bo'lsa-mo, biz yana tamoq ichish uchun pastga elib tushishni soqchilarga aytdik. Shu orqali oshxonaning keyni tarafni yana bir qitim obdan bilib olish va harbiylarning soat qanchada ketganligini bilish edi. Bugun shundoq qilib kech tarafda tamoq etish uchun pastga elib tushadiganligini, tamoqqa kerakli nima lozim ekanligini so'rab soqchi ustiga chiqdi. Biz uningga lozim bo'lgan narsalarni desak, u pastga akilib tayyor qilib qo'ydiganligini aytdi. Shom namozdan keyin soqchi chiqib ikki birodarni pastga tamoq etish uchun ilib manganda, biz ularga pastni obdan ko'rib chiqishni topilab qo'ydik. Taxminan 2 soatdan keyin tamoq etib ilib chiqibdi. Bu nima tamoq bilamsiz? Qo'rimi cho'p, so'miyan. Bu tamoq shundoq o'xshabdi-da. Tamoqni pak-pakiz yeb tugatdi. Ikki birodar bizga pastning ahvolidan xabar berdi. Ishlar asosan tayyor bo'ldi. Biz yana bir qitim maslahatlashish orqali turma sirtiga chiqqandan keyin qechish uchun mashina to'g'irlash, bir kecha ichida 200-300 kilometr yiroqqa berib bo'lishni planladik. Bu plan ma'qullandi. Bu qitimliq anlatishimiz mush yerda oxirlashdi. Keyingi anlatishimizni ko'rishgacha Allohga omonat. Ikkinchi bo'lim 17-qism. So'g'uq bilezik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Tövəndə İslam Çakarlar Gruppası tayyorlagan hijrat tarixlaridan So'g'uq bilezik nomli asarni anglitishni boshlaymiz. Shuning bilan qochoq aloq qilib boqqan bo'lsaqmi, ularning ko'pinchisi bora olmaydiganligini aytdi. Boshqa bir qochoq bilan aloqa qilsak, u
Avval pul sol, anda men qilaman degan xabarni beribdi. Shuning bilan maslahat qilib $1000 pul soldik. U qochoq pulni olgandan keyin aloqani uzitib turib oldi. Shuning bilan bu $1000 pul quduqqa tushib ketdi. Yana bir izlanib baqilay dedik. Ondan boshqa bir qochoq men avval baray, ondan ahvoliga qarab qilaman. Bo'lmasa mashina bo'lsin to'g'rilab beraman degan bo'lsa-mu, qarindoshlarning ko'pinchisining fikri oldin qitim bizni qochoq oldi de, yana gollaydi. Qochoq saqlamaydi degan fikrni berdi. Biz shuning bilan yana maslahat qildik. Qanday qilamiz? Aramizdan ba'zilari qochoq saqlaydi. Biz sirtning ahvolini bilmaymiz. Undaq bo'lgandan keyin qochoq bilan aloqa qilib chiqayli deyishdi. Ba'zilari yo'q, qochoq saqlamayli. Ham oyning oxiri bo'lib qoldi degan gaplar bilan ikki fikr o'ttirg'i chiqdi. Biz shunda qilib bir qancha kunni o'tkazib, sirt harbiylarning qaytib ketganligini bilib, qochoq saqlamay chiqsaq degan fikr bilan qochoq kutib turmay ketishni qaror qildik. Istixora silib ko'rishga ati chiqimizmi, yo'q degan to'g'risida qaror qilib yotdik. Atsi istixora shunda ochiq tushibdiki, men bir qancha birodarlarning tushib bugun chiqmaslik to'g'risida. Lekin birodarlarning ba'zisining fikri borligi plan ishlarini ta'tirga ilib boradigan gapni qildi. Yana biri men bugun qochaman, saqchining oldidan bo'lsa-mo yoki pastga tushgani bo'lsa-mo dedi. Shuning bilan plan buzilib ketmaslik uchun qochadigan bo'ldik. Endi biz 10 odam hammamiz birga mansaq boshqalar tezda bayqab qilishi mumkin. Shunga 2-3 guruh bo'lib qochayli dedik. Oxir maslahat 2 guruh bo'lishga kimning qaysi guruhda ekanligi to'g'risida 10 odam 5 dan 2 guruh bo'ldik. Shunda qilib qaror tutib, bugun kech bo'lib ketgachga yana bir kun keyniga surdik. Biz saqchiga bir oz narsa buyurtdik. Xorma, qahva, plastik, daka, kamput qatorliq narsalarni bu narsalarni qechib sirtga chiqqan yeymiz deb plan qilgan. Buningdan boshqa biz qechib plan qilgan vaqtdan boshlab ba'zi birodarlar nihoyat epchil so'mka tikib, qochqanda bir narsalarni qochilab mangamiz degan u so'mkalarga narsa keraklarni qochilab tayyor bo'ldik. Endi biz bugun qechish uchun kech soat 12 atrofida ish boshlab uyiga chiqib arg'amchi chigib bo'lguncha vaqt kech soat 2 atrofi bo'lib qoldi. Shunga o ikki birodar arg'amchini chigib tayyor qilib yinib tushdi va yana ochgan yerni itib joyiga ekilib qo'yib, bugun ham aram oldik. Biz siratga chiqqandan keyin taxminan 10 kilometr yiroqlikda cho'ng bir o'rmonlik bor edi. Biz bu o'rinlarni saqchiga pul soldirish jarayonida saqchining telefonda oz vaqt ichida xarid orqali ko'rib olgan edik. Bugun biz chiqolmagandan keyin yandagi boshqa davlatning odamlarini chaqirib, ularga bir odamga 2-3 tal atrofida qahva berib, ularni bugun uxlag'il qo'ymasak, kunduzi ular sirtda ishlagandan keyin ati ular baldur uxlab qolsa bizning qechib chiqishimiz oson bo'lishi va ularning sezib qolmaslik uchun edi. Rost degandek atiga chiqimiz deb tayyor qilgan so'mka, oyoq bir narsalarni o'birniga kirib qo'ygan edik. Shunda qilsak saqchilarning kamerada ko'rib gumon qilmaslik uchun edi. Shunda qilib ishlar bizning plan bo'yicha mengab bugun kech chiqimiz deb tayyorlik qildik. O'ylaganimizdek oldingi kech biz qahva berib uxlamagan kishilar bugun baldur yetib uxlab qolgan edi. Biz bugun soatning 1 bo'lishini kutib, og'ich oz-so'l uxlab aram elib tayyor bo'ldik. Vaqt to'shgan chaqda oldingi qitim chiqadigan chaqda biz chek tashlab, kim kimning keynidan chiqishni qaror qilib bo'lgan bo'lib, bugun shu tartib bo'yicha ish elib bordik. Shunda qilib bugun kech soat 1 atrofida chiqishni boshladik. O'g'ziga birdan chiqib pastga tushib bo'lib, ondan yana birimiz chiqib tushib, Qorotam tarafga mengishni saqlab turdik. Men 4-chi bo'lib tushibdiman. Shu Qorotam tarafga mengish jarayonida bir sim to'siq bo'lib, bu sim tikanlik sim yo'g'im holatda qo'yilganligi uchun birimiz qayrib tartib turib, yana birimiz o'tib degandek, Qoro to'viga berib, tomdan ortilib ustiga chiqib ketganlarni birdan tushirib, ondan pastga tushdik. 10 odam hammamiz Qorotam to'viga jam bo'lib, asli plan bo'yicha mengish oldida tursak, bir mashina Emirgishin oldidagi yo'ldan kelib to'xtab, 3-4 minut o'tganda ketib qoldi. Ondan biz oldimizdagi boqqa o'xshab ketilgan yerga kirib, taxminan 500 metr manganda pakartam bilan qo'rshalgan darvoza bor yerda ekanligimizni bilib, Qorodan ortilib cho'ng yo'lga chiqib, ondan o'rmonlik tarafga yo'l elib to'xtamasdan yugurib mengayotdik. Bir taksi mashina bizning oldimizdagi yo'lga keldi. Biz darhol yo'lning qirg'oqlari va daraxtning daldisida o'zimizni elib mukib oldik. Mashina o'tib ketgandan keyin yana mengab bir eski uy bariyari kelgan chig'imizda yana bir mashina keldi. Biz yana mukib oldik. Lekin bu mashina biz bariyarning yeni to'xtab xili uzun turib ondan ketib qoldi. Bu mashina tok idorasining mashinasi ekan. Shu yerdagi tokni o'ngshig'il kelgan chig'i dal shu vaqtda yomg'ir yig'ib to'xtagan bo'lib, yo'l bek qatqoq, biz yo'l bilmagach udul kelgancha mengab nishon qarab ketib boratdik.
Bir eski barangliq va o't-cho'p bor yer bilan xil mengib bir kichik yo'lga chiqib qoldik. Bu yo'lning bir tarafida odamning puti barobarida qo'ro tom bo'lib, hammamiz shu yo'lga chiqib qaysi tarafga mengish degan gap bilan to'xtab turishimizga taxminan 3-4 kit yugurishib keldi. Biz bak qo'rqqan bo'lsak kerak, darhol qo'ro tomga yomishib chiqib, keyni tarafga tushdik. Hammaydan tushib bo'lganda yana oldimiz qarab mangdik. Biz shu mang'ancha goh yiqilib, goh tiyilib, kechak ho'l, patqoq holatda poyez yo'liga yetib keldik. Poyez yo'lining yonida bir kichik o'rmonlik bor bo'lib, bu heliqi vaqtda soqchining telefonda ko'rib olgan kichik o'rmonlik ekan. Shunda qilib biz mush yerga taxminan 2 soat atrofida yo'l yurib andin keldik. Uzun yo'l yurib, xili obdan herib charchagan bo'lsaqmi, bizdagi harg'inlikni qayrib qo'yib, maslahat qildik. Maslahat tang yo'rg'ichi yo'l yurib, andin poyez yo'lini bo'ylab shahardan kezib o'tish yoki o'rmonlik kirib mökünüp turib 2-3 kun o'tkazib andin yo'l yurish degan fikrda bo'ldi. Oxir o'rmonlikqa kirishga shu yerda ma'lum vaqt yo'shirinib turishga birlikka keldik va o'rmonlikqa kirishga mangdik. Bu qorong'uda o'rmonlik bek kichik bo'lmasa kerak deb o'ylab, bu o'rmonlikni taxminan 1,5 soat aylandik. Aylangandan hili o tarafga, hili bu tarafga mangdik. Menib oxir bir qo'yiq yerga kirib, bir yerda mökünüp o'ltirdik. Bir oz vaqtdan keyin bomdod namozini o'ltirib o'qidik. Namoz o'qib bo'lib, oramizdagi bir ahli ilm birodarining boshchiligida duo qildik. Taxminan 2 soatdan keyin atrofimizda har xil ovozlar, mashinaning ovozi, motorning ovozi va kishilarning ovozi anglanishga boshladi. Biz bu o'rinda toki peshin namoziga qadar turdik. Bizning buningdan boshqa amalimiz yo'q edi. Bu qitimliq anglatishimiz mush yerda oxirlashdi. Keyingi anglatishimizni ko'rishgacha Allohga omonat. 2 bölüm 18. qism. Soğuq bilezik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Tövəndə İslam Çakarlar grubu tayyorlagan hijrat tarixlaridan Soğuq bilezik nomli asarni anglatishni boshlaymiz. Üstümüzde tik uçar, etrafımızda bolsa harbiylar, saqchilar va it ko'rinib turadi. Mushundaq holatda tush vaqti yoki peshindan keyin bizning to'rt atrofimizda saqchilar qurolli holatda qo'rshab o'rmonlikqa kirdi. Biz o'ltirgan yerga kelib, qo'lini ko'tar, birdan chiq deb buyruq qildi. Shuning bilan ular bizni yerga yotqizib, oyog'imizning yepi bilan qo'llarimizni keyniga qayrib bog'lab, o'rmonning sirtidagi bir o'ringa ilib chiqdi. Qarasak atrofimizda taxminan 700-800 dak odamlar bo'lib, ular saqchi, harbiy, muxbir va bizning tutilib qolganligimizni ko'rgil kelgan odamlar edi. Chunki biz qochgan chaqda qochganligimizni televizorda e'lon qilgan ekan. Bizni birdan tutib bog'ladi. 2-3 birodar orqa tarafda turgan bo'lib, ularga saqchi yoki harbiy o'q otgan ekan. O'q ovozidan 2 kishi to'xtab qilib tutilib qopti. Bir birodar daraxt ustiga chiqib olib saqchidan qutulib qopti. Afsus, o qarindishimizmi 24 kundan keyin yana tutilib qoldi. Buning tafsilotini keyin so'zlaymiz. Shunda qilib, ular bizni tutib, qo'llarimizni keyni qilib bog'lab, o'rmonlikning sirtidagi bir maydonga elib chiqib, rasmga tortdi. Biz yerda dunyo quzilgan, qo'llarimiz keyniga bog'langan holatda turdik. Biroz vaqtdan keyin emirgishning boshlig'i va bir qancha saqchi keldi. Ular bizni ko'rib, bir nimalarni deb ketdi. Biz ularning gapini tushunmaydik. Emirgishning boshlig'i ko'ynakimning yoqasidan tutib, meni so'rab 20 metr yiroqlikqa opardi va meni tizlantirib, maydamga birni tepib, orqamga o'rvatdi. Tepib, dastlab urib ketdi. U kapirning yonida yana 2 saqchimi bor edi. Ularmi meni urib turishiga yana bir saqchi cho'ng bir tal xotir daftarini ko'tarib kelib, bu ularning boshlig'i emaskan dedi. Ondan bizning kiyimlarimizni berdi. Ertasi biz kiyimlarni yuyib, qurtib, xaltaga silib, ismimizni yozib qaytarib berdik. Hem şu jarayonda pullarimizni ekilib, turma hisobotiga ma'lum miqdorda tegishli pullarni urib berdi. Bu turmadimi boshqa turmalarga o'xshash kichik bir do'kon bor bo'lib, turmadagi kishilarning ehtiyoji qartan narsa kerak, meva-cheva bor edi. Endi biz bu turmaga yot emas edik. Qaysi vaqtda qaysi ishni qilishni asosan bilib bo'lgan edik. Tamoq yeyish, yuyinish, ibodat qilish qatorliq ishlarni o'z o'rnida qilib ketyotgandik. Bugun bizni sotga chaqiribdi. Turmada kichik bir uy bor bo'lib, bu uyga kompyuter o'rinlashtirilgan. Sot maydonidagi sotchi bilan kamera orqali ko'rishadigan ish ekan. Hammamiz bu kichik uyga jam bo'lgandan keyin tarjimonning yordamida sotchi kompyuterda ismimizni chaqirdi. Qaysimizning ismi chiqsa, qo'limizni ko'tarib ishorat qildik. Shunda qilib bugungi sot oxirlashdi. Bu turmaga kelgandan beri bu tunji sot edi. Vaqt sonini aniq bilmayman. Balki 18 kun bo'lgan bo'lishi mumkin.
Hamma ishlarimiz har holda normal ketib boradi. Bugun bizdan 2-3 odamni soqchi chaqirib, immigration soqchisi kelibdi deb ular bilan ko'rishtirish uchun turma darvozi yendek bir uyga keldi. Men berib qarsam, burun biz immigrationda turgan chaqda pul soldirish ishida bizga yaxshilik qilgan, nima bo'lsin yomonlik qilmagan soqchi kelibdi. O mendan hiliqi daraxtga chiqib tutilmagan birodarning ishini so'rab, beshida shapka bormi yo'qmi? Qandoq shapka bor? Qandoq ishdan kiyib olgan? Rangi qandoq? Ustida qandoq kiyim bor? Tantarbiya kiyimimi yoki boshqa kiyimmi? Putidagi oyoqcho? Yenida pul bormi yo'qmi? Bo'z qanchalik pul bor? degandek savollarni so'rgandan keyin men u do'stimdan ansirab qoldim. Agar yo'lni xato mengib Laosga o'tib qolsa, ular uni Xitoyga qaytarib o'tadi deb ko'p gaplarni qildi va bizning sotqa chiqqan yoki chiqmaganimizni so'rdi. Men har savolga loyiqida javob berib, tuniga mush yerda kompyuter orqali sotchi bilan ko'rishdik dedim. O soqchi ko'p ansirmanglar. 3 oy yoki 6 oy uy kesidi. Pat fursatda turmadan chiqib ketsalar deb ketib qoldi. Boshqa birodarlardan ham shunday savollarni so'rgan o'xshaydi. Biz bu savollarga qarab, u birodarni teq tutolmagan o'xshaydi. Bo'lmas bunday savol so'rmaydi deb o'zaro deyishgan bo'ldik. Shunda qilib bizning turma hayotimiz o'z yo'lida ketib boradi. Masalan, etigan 6da sirtqa chiqsak, kechda 4 atrofida yotoqqa kirardik. Mana shunday qilib bir haftami o'tib ketdi. Bugun biz tutilib qolgan taxminan 26 kun bo'lsa kerak. Biz turayotgan rayondagi bir g'alcha, "Eliq sening og'inang tutilib qopti" deydi. Biz o g'alchining gapiga ishonmagan bo'lsakmi, yana bizda gumon tug'ilgan edi. Men turma darvoza tarafga pat-pat qarab qo'yatdim. Birozdan keyin hiliqi birodarni rastinla biz bar rayonning ishxonasi oldiga akilib, birdam gap so'rgandan keyin biz bar rayonga elib keldi. Biz ko'rashdik. Men yeniga berib ko'rsam, optop ko'yib to'ng'il bo'lmag'idek bo'lib ketibsizlar dedi. To'g'ri, men bek kuyib ketgan edim. Bizning kun nuriga bo'lgan ehtiyoj sababli sirtqa chiqqanda 2-3 kun kun nuri yaxshi tushadigan yerga berib o'ltirg'achqa kuyib ketgan edim. Bu yerning kun nuri va issiqi bek yuqori bo'lib, yuyilgan kiyimlar 20 minut atrofida tamoman qurib bo'ladi. Shunda qilib u birodar tutilib biz turayotgan rayonga keldi. Biz yana 10 qarindosh jam bo'ldik. Kechki tomoq vaqtida tomoq yegach u birodar bilan mungdashdik. Yotoqqa kirilgan vaqt bo'lib qolg'achqa biz narsa keraklarimizni ratlab yotoqqa kirdik. Biz ayrılğıl xeyli uzun bo'lg'achqa kecha mungdishib chiqdik. Endi men sizga u birodarning 24 kun tutilmay sirtda yurgan vaqtlardagi qiyin kunlardan esimda bor bo'lganlarini so'zlab beray. U birodar daraxt ustida turib, soqchilarning bizni yotqizib, qo'llarimizni kaylichi bog'lab elib manganligini ko'rib turibdi. U birodar kechasi yerga tushibdi. Kunduzi daraxt ustida 3 kunni o'tkazibdi. Yeydigan, ichadigan narsa yo'q. Oxir 4-kuni poyezd yo'liga tushib, Bangkok tarafni nishon qilib kunduz yo'shiron kechasi yo'l mengibdi. Ba'zi poyezd yo'lda suv uchrabdi, ba'zi hech narsa yo'q. Shunda holatda bir daraxtning yenidan o'tib, daraxt ustiga qarasa papaya degan mevadan 6-7 tal bor ekan. Hammani opdi. U meva to'ng bo'lg'achqa bek ochiq ekan. Ochlik azobi qiynaganda yemay nima amal. 2 talni bek ta'sir yapti. Shunda qilib poyezd yo'lini bo'ylab och qo'rsoq ussiz holatda 50 kilometr yo'lni mengibdi. Yana kechasi yo'l mengibdi. Kunduzi yo'shirinibdi. Och qo'rsoq kechida poyezd yo'lda ketib olsa, bir sulyav xalta uchrabdi. Tutib baqsa yumshoq narsa ekan. Atrof qorong'u, yemakchi bo'pti. Lekin tong yorg'anda yeyishni o'ylab bir kech ko'tirib yuribdi. Tong yorg'anda qarasa, kichik balning sakis ekan. Mana qarang, shundoq jafoliq yo'l yurib, oxiri bir yerga kelib tomoq setib olib yeb, oz to'lib mag'dur paydo bo'lgandan keyin telefon setib olish uchun bozorga borganda soqchilar tarafidan bayqilib qilib, shu hamon atrofni qo'rshab tutyapti. Bu faqat jafo mushaqqatlarning ozg'ini bir qismi. Shunda qilib biz 10 qarindosh qayta jam bo'lib, turmush ichida normal ishlarimizni davom qilib o'tatdik. Har 12 kunda bir sotqa chiqib turatdik. Xiyolimizda bizga 3 oy yoki 6 oy uy kesidi deb o'ylab yurdik. Bugun odatdagidek sirtqa chiqib taxminan 2 soat vaqt o'tgandan keyin soqchi bizga tomoqlarni yeb tayyor bo'linglar, sotqa borsizlar deydi. Sotchi bilan mush yerda ko'rishamdoq desak, yo'q, sotxonaga borsizlar. Bugun sizlarga uy kesidi deydi. Biz etganlik tomoqni 8 degan edik. Texi bizga sotqa borg'ili 6 kun bo'lgan edi. Normalda 12 kunda bir sotqa bordigan tursak, bu qandoq gap? Bu qandoq gap deb tarjimon bilan ko'rishdik. Tarjimonmi sotqa borsizlar deydi. Biz tomoqimizni yeb tayyor bo'ldik. Bizni chaqirib, turmidkilarning putuq zanjir soldigan o'ringa akilib, putimizga zanjir silib qo'ydi.
Boshqa turmada putqa zanjir solgandan keyin suvarka qilmaydi. Lekin bu turmada zanjir silib ekkan xalq to'mirini suvarka qildi ekan. Biz putimiz ko'ydi, unda qilmanglar desak, ko'ymaydi deb halqining va pochoqning ichiga yeshik qistirib suvarka qildi va qizg'an yerga suv qo'yib qo'ydi. O'z ko'zi bilan ko'rmagan odamga har qancha tasvirlasakmi bilmaydi. O't chachrab tursa qo'rqmay turg'il bo'lamdi. Putim ko'yib qolamo deb menma ansirdim. Lekin bu guylar davomli shunda qilg'achqa usti bo'lib ketibdi. Putimga zanjirlar silindi. Bir ozdan keyin sotqa odam opirdigan mashina bizni silib elib mangdi. Qanchalik vaqt mang'inimiz esimda yo'q. Birdamdan sotxonaga keldik. Bizni sot rayonining ichidagi kichik bir uyga solab qo'ydi. U yerda xili uzun turgandan keyin sotga chiqdik. Sotxonani 1-2 soat saqlab turgandan keyin sotchi bilan bir tarjimon qiz keldi. Sotchi bizga e'lon qilgan hukmni tarjimon orqali bildirdi. Bir birodariga 20 oy, ikki birodariga 24 oy, boshqa 6 odamga 18 oy uy kesdi. Hammamiz hayron qoldik. Chunki biz 5-6 oy uy kesudi deb o'ylab turg'achqa hayron qolmay tura olmadik. Biz tarjimonga nimishki bizga bundaq jiq uy kesudi deb so'rasak, u sizlarga ikki xil jinoyat ortildi. Birinchi hukumat mulkiga ziyon silish, ikkinchi turmadan qochish. Agar norozi bo'lsanglar, sudga arz sunsanglar bo'ladi deydi. Biz birdan maslahatlashdik. Hukmga rozi bo'lib qo'l qo'ymizmi yoki norozilik arz sunimizmi deb. Aramızdan bir birodar burun turgan turmadan norozilik arz sunganlarning jazo muddatini ko'paytirib qo'ydi dedi. Shuning bilan hukmga rozi bo'lib qo'l qo'ydik. Lekin bundaq jiq uy kesilganimizga yana ishongimiz kelmaydi. Biz pastga tushib, heliqi kichik kamerda saqlab turdik. Shu orliqda telefon orqali Turkiyadagi odamlarga bo'lgan ishlarni aytib qo'ydik. Bu qitimliq anglitishimiz mush yerda oxirlashdi. Keyingi anglitishimizni ko'rishgacha Allohga omonat. İkinci bölüm 19. qism. Soğuq bileyzik. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tuvanda İslam Çakarlar grup tayyorlagan hicret tarixlaridan Soğuq bileyzik nomli asarni anglitishni boshlaymiz. Biz turmaga qaytdik. Saqchilar qanchalik uy kesdi deb so'rdi. Biz ahvolni desak, saqchilar va turma boshlig'i hayron qoldi. Chunki ularmi bizga 3 oydan 6 oygacha uy kesudi deb o'ylabdi ekan. Bizga bundaq jiq uy kesilganligi uchun ularning bizga ish og'irtib hislashlik qilganligi chiroyidan chiqib turadi. Ular bizga uzun qolmay chiqib ketsalar, shuni chatoq chiqarmay turinglar deb bizni kamerga mang'uzib etdi. Biz putimizdagi zanjirlarni olg'izib o'tib yotoqqa kirib ketdik. Bizning ruhimiz bekli tushgan edi. Biz 3 kundan 7 kungacha bo'lgan orliqda aran normallashdik. Bundan keyin hammamiz o'z ishimiz bilan turma hayotini davom qildik. Bizda faqat 2 tal Qur'on bor bo'lib, yetarlik emas edi. Bir necha qitim Qur'on akirib berishni aytgan bo'lsaqmi, ular bu yerda musulmon oz, akirib berishga tirishaylik dedimi, yoki deb qo'ydik akirib beradigan bo'ldi dedimi, toza esimda yo'q. Shunda qilib bizda bor bo'lgan 2 tal Qur'onning birini 6 parcha, yana birini 5 parcha qilib ajirtib, ayrim tikib o'qidik. Chunki biz Qur'on o'rganishga va o'qishga to'lim ehtiyojli edik. Ulug' Qur'oni Karimga amal qilamiz deb bu turmalarda aytayotmamdik. Shunda qilib asl Qur'on o'qish, zikr, tasbih aytish va haftada bir da'vat qilib iymonlashish va undan boshqa har xil mashq, badan chiniqtirish qatorliq mashg'ulotlar bilan 6 oy to'shishga oz qolgan edi. Bir kuni kechda turma boshlig'i bizga tarjimon orqali boshqa turmaga yutkilib ketilganligimizni bildirdi. Lekin qachon yutkilganimizni demadi. Biz shundaqdimi aztol tayyorlik qilib qo'ygan edik. Bir kun etgan soat 4 atrofida turma saqchilari va g'olchilar biz bar kamerning oldiga kelib, hozir tayyor bo'linglar, turmadan yutkilsizlar dedi. Bu vaqt kecha bo'lib, bomdod namoziga xili vaqt bor edi. Bu chaqda asosan hammamiz o'rnimizdan turib bo'lgan bo'lib, ba'zimiz tahajjud namozini tugatgan, yana ba'zilarimiz vitr namozini o'qib bo'lgan, yana ba'zilarimiz o'qishni boshlagan edik. Shunda qilib biz narsa keraklarimizni elib sirtga chiqdik. Ular yana shu zanjirni har ikki odamni bir qilib silib qo'ydi. Oramizdagi ikkalanga ayrim-ayrim zanjir soldi. Shu orliqda zanjir soldigan uyning oldida vitr o'qimaganlarimiz vitrni o'qib oldik. Narsa keraklarimizni yutkash uchun mashinaga bordik. Bizni yutkashga 2 mashina kelgan ekan. 5 odam bir mashinaga, yana 5 odam yana bir mashinaga chiqdik. Taxminan 20 minutdan keyin bomdod namozini mashinada o'qidik. Boshqa turmaga borguncha yo'lda yeydigan tomoq deb bir xalta guruch, bir xalta tuxum elib berdi.
Biz chiqqan mashinaning oldi keynida qo'g'daydigan mashinalar bor bo'lib, yo'l ustida oz to'la to'xtab, bizga suv va yeydigan narsa berib, taxminan 10 soat atrofida yo'l yurgandan keyin biz kelmoqchi bo'lgan turmaga yetib keldik. Bu turma qarmoqqa bek cho'ngdaq qiladi. Tokliq ichildigan eshikdan kirib, bir oz mang'andan keyin tekshirish o'rnining oldiga kelib to'xtadik. Bizni kaniki ishchilik qildigan tok mashinasining orlig'idan o'tkazdi. Narsa keraklarimizni tekshirib o'tkazdi. Biz endi 3-chi tekshirish o'rniga keldik. Bizni yengil tekshirgandan keyin bu yerda yangi bar mayka va uzun ishdan keyish cheklanadi. Turmadan chiqqanni qaytarib beramiz deb kiyimlarimizni ilib qoldi. Biz yana bir oz mang'andan keyin yana bir tekshirish o'rniga keldik. Bu yer bek cho'ng bo'lib, butun turmadagi kasallar yoki yangi kelganlar va yoki chiqib ketmoqchi bo'lganlar bu rayonda tekshirilgandan keyin o'tkazildi ekan. Shunda qilib biz hamma tekshirish rayonlarida tekshirilgandan keyin bu turmaning markaziga joylashgan taxminan 3 qavatli bir rayonga keldik. Ular putimizdagi 2 odamni bir qilib silib qo'ygan zanjirni ilib o'tib, eg'irligi 4,5 kilo, uzunligi 60-70 sm keladigan zanjirni hammaylanga ayrim-ayrim silib qo'ydi. Biz 10 kishini 2 rayonga ayirib etdi. 5 kishini birinchi rayonga, yana 5 kishini boshqa bir rayonga. Bu turma jami 13 rayonga bo'lingan bo'lib, nihoyat cho'ng va yangi ham chiroyli manzaralari bor edi. Turma darvozasidan markaziy rayonga joylashgan 3 qavatli o'ringa kelguncha, kaniki 1 metr, egizligi 2 metr keladigan sim qafasning ichida mengib keldik. Biz 5 odamni bu turmaning jazo rayoni deb atalgan 5-rayonga akeldi. Yana 5 odamni 2-rayonga elib ketdi. Biz 5 odam 5-rayondagi tekshirish o'rnida yana bir qitim tekshirilgandan keyin 5-rayonga kirdik. Bizning chassaqallarimizni ilib etdi. Narsa keraklarimizni ilib qoldi. Ondan bizni ayrim-ayrim kameraga solab qo'ydi. Jazo rayoni deb atalgan bu rayonda jami 4 rayon bor bo'lib, 1-chi jazo rayoni, 2-chi jazo rayoni, 3-chi jazo rayoni ekan. Ammo 4-rayon bo'lsa normal jinoyatchilar turadigan rayon ekan. Bizni akirib solab qo'ygan rayon 2-chi jazo rayoni bo'lib, bu yerda 2-3 kun turgandan keyin bizni 1-chi jazo rayoniga yutkab boshqa millatdan bo'lgan 2 odam bilan bizdan bir odamni qo'shib 3 kishini bu kameraga solab qo'ydi. Bu rayonda 3 oy turgandan keyin 2-chi jazo rayoniga yutkamish. Shundoq qilib bu turma kelganimi 15 kun bo'lsa kerak, bizni tekshiruvga doktorxonaga opardi. Taxminan 1 kilometr yo'l mengib turma doktorxonasiga keldik. Turma doktorxonasi ba'zi viloyatlardagi doktorxonalardan cho'ng bo'lib, taxminan 10 qavat keladi. Bu doktorxona necha rayon va bo'limlarga bo'lingan bo'lib, ishlaydigan doktorlarning ko'pinchisi ayollar edi. 2-3 soat saqlagandan keyin bizni cho'ng tekshirish qildi. Bu turmaga yangi kelganlarning hammasini og'ir kasal bormi yo'qmi bilish uchun mushundoq tekshiraydi ekan. Biz shundoq qilib kameraga qaytdik. Biz bu jazo kamerada 2 oy turgandan keyin tarjimon orqali putimizdagi zanjirni ilib o'tishni 5-rayonning boshlig'iga aytdikmikan aniq esimda yo'q. Biz bu yerga kelib bir hafta bo'lar bo'lmay, bir qarindishim qattiq og'rib, bir oydan ko'proq doktorxonada yetib qoldi. Yana bir qarindishimizmi og'rib qilib, soqchiga degan edik, bir qitim opirib tekshirib akilib qo'ydi. Bu turmaning tomoqi shunchalik ochiq ediki, umrimda bundoq ochiq tomoq yeb boqmagan edim. Shunga tomoq singmaslik paydo bo'lib, o'ruqlab ketgan edik. O'rnimizdan tursak, beshimiz qiyib yiqilib tushgudek holga kelib qolgan edik. Shu sababdan bo'lsa kerak, 2 oydan keyin bizni markaziy rayonga akeldi. 2-chi rayonga bo'lingan 5 qarindishimizni akeldi. Ularmi shundoq o'ruqlab ketibdi. Ulardanmi bir kishi doktorxonada yetib qopti. Ular bilan ko'rishib ahvollashib bo'lgandan keyin ular mendan ko'p ansirganligini, salomatligi yaxshi emas edi, qandoq bo'lgandi deb o'ylaganligini aytdi. Ularning ansirishi haqiqat edi. Chunki men qaytishdan burun qo'rsoq og'rig'i bilan yetib qolgan edim. Namozda o'ltirib Aron o'qiydim. U bir ne'g'imi boshqa qarindoshlar yo'lab operatdi. Taxminan bir hafta shundoq yetib qolgan edim. Umrimda bundoq qattiq og'rib boqmagan edim desam xatolashgan bo'lmayman. Biz bu markaziy rayonda 2 soat turgandan keyin bizni bir ishxonaning oldiga keldi. Bu qitimliq anglitishimiz mush yerda oxirlashdi. Keyingi anglitishimizni ko'rishgacha Allohga omonat. 2-bo'lim 20-qism. So'q bileyzik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Tuvanda islom chakarlar guruhi tayyorlagan hijrat tarixlaridan So'q bileyzik nomli asarni anglitishni boshlaymiz.
Her bir rayonning turma boshlig'i bo'lib, jami 30 kishidan tarkib topgan bir guruh kishilar bizning ahvolimizga qarab, bir nimalarni deyishib yinimizdan ketib qoldi. Bir ozdan keyin bizni ikkinchi qavatga elib chiqdi. Ondan oramizdan 3 kishidan zanjirni elib o'tadiganligini, yana 2 kishidan bir oydan keyin elib o'tiladiganligini aytdi. Keyin biz pastga inib tushganda, ikkinchi rayondagi 5 qarindishimizning hammasidan zanjirni elib etdi. Biz o'z kameramizga qaytib keldik. Putimizdagi zanjirni elib etganlikdan shundoq yengillik his qildik. Hatto yeniklab uchayotgandek, bu bir cho'ng zulmdan qutulish edi. Lekin bu nejis kafirlar nimani maqsad qildi? Ikki qarindishimizning zanjirini elib etmadi. Biz birinchi jazo rayonida 2 oydan ko'proq turgandan keyin ikkinchi jazo rayoniga yo'tkab, bir odamni birdan kamerga bo'lib, 5 kishini 5 kamerga solab qo'ydi. Ramazonga oz qolganda biz tarjimon orqali 5-rayonning boshlig'iga 5 kishini bir kamerga akirib qo'yishni aytgan edik. Keyinroq ma'qul bo'lib 5imizni bir kamerga akirib qo'ydi va 2-rayonga bo'lingan 5 qarindishimizni 10 qarindosh 2 kameraga 5 dan bo'linib jam bo'ldik. Bu kamerning kengligi 2 metr atrofida, uzunligi 3 metr bo'lib, 1 metrdan bir o'birnisi va yuyinish ko'lchiki bor edi. Bu bir oy Ramazonni 5 odam bu kichik kamerada turib nihoyat qiyinchilikda o'tkazdik. Ramazon chiqib ketgandan keyin hammamizni birdan ayrim kameraga yo'tkazdi. Yolg'iz turish to'lim qiyin va azobli ekan. Hatto o'z-o'zingizga so'zlaydigan bo'lib qoldi ekansiz. Bularni men so'zlasam-mo, yolg'iz turib baxmaganlar tasavvur qilolmaydi. Yashab baxmagan hayot ustida so'zlash har kimga osondir. Biz bu 2-chi jazo rayonida 4 oy turgandan keyin bu jazo rayonidan qutuladigan vaqtimiz kelgan bo'lsa kerak. Biz 5 kishini va heliqi 5 qarindishimiz bo'lib 10 kishini 3-chi jazo rayoniga yo'tkidi. Men sizga bu rayonlardan xabar beray. Bu jazo rayonlarining cho'ng kichikligi o'xshash. Lekin farq shuki, birinchi jazo rayonida putqi zanjir silib 3 oy sirtqa chiqarmaydi. Ikkinchi jazo rayonidagi ba'zi kishilarda zanjir bor, yolg'iz kishilik kamerada turdi. Haftada bir qitim kamer oldidagi shamoldash rayoni deb atalgan o'ringa chiqish va 2-3 soat shu yerda turish. Haftada 3-4 qitim 1 yoki 15 kun atrofida bek issiq bo'lgan vaqtda cho'ng maydonga chiqib, shularning mashq deb ataydigan harakatlarini qilish. 3-chi jazo rayoni bo'lsa 5 odam bir kamerada turish, tushlik tomoqdan keyin kechlik tomoq vaqtigacha 5-6 soat koridorda turish va televizor ko'rish qatorliqlar. 4-chi normal kamer bo'lsa, etigan soat 6da sirtqa chiqib, kech soat 3da kameraga kirdi. Shundaqla sirtdagi vaqtda erkin faoliyat qila oladi va do'kondan narsa kerak setib ola oladi. Agar pulingiz bo'lsa, bu kamerada televizor bor bo'lib, xohlagan kanalni ochib ko'ra oladi. Biz 3-chi jazo rayoniga yo'tkilib, 2 oy atrofida bo'lganda bir kuni 5-rayon boshlig'i son olg'ili kelibdi. Bu rayonda har kuni kech shu rayonning boshlig'i son oladi. Biz sanash jarayonida sondan ezib ketdik. Bizni qayta sanashga buyurdi. Ba'zimiz yerlik tilda, yana ba'zimiz inglizcha sanabdimiz. Buni anglagan boshliq kafir ochiqlab tarjimon chaqirib kelibdi. Bizga senlar meni masxir qilishdan deb bir nimalarni deb qayib ketdi. Biz masxir qilmadik degan bo'lsak-mo, bizga qat'iy ishonmadi. Bizni yana 2-chi jazo rayoniga yo'tkab, bir odamni bir kameraga solab 5imizni ayirib etdi va bizga atidan boshlab cho'ng maydonga chiqib harakat qil deb qo'yib ketdi. Biz soat 10 atrofida cho'ng maydonga chiqdik. Bu vaqtda biz uzun vaqt jazo kamerada turg'achqa, tomoq nihoyat oz va yotoqda kun nur ko'rmay, xuddi Afrikaning odamlaridek bir tera bir ustixon bo'lib qoldik. Hozirgi holimizmo 5 minut bo'ri turolmaydigan holatda edi. Hatto bugun Qurbon hayit kuni edi. Hamma musulmon xushal bo'ladigan kun edi. Ammo biz jazoning ustiga yana jazolanish ichida qattiq issiq bo'lishini kutib o'tdik. Havo bargancha isishga boshladi. Shu oraliqda bir kafir bir qachiq qaramay elib kelib, yuzlarimizga surkashga boshladi. Hatto chiroyimizni qaramay yapdi. Maydon nihoyat qiziq edi. Yuzimizda qiynoq surilgan qaramay, badanimizni faqat avratni yopqida qisqa ishdan. Tinimiz bo'lsa, allburun holsizlanib ketgan jon edi. Kafirlar maydonning u beshidan bu beshigacha yumilishimizni buyurdi. Ularning qo'llarida kaltak bor edi. Biz oxir yumilib maydonning u beshiga bordik. Biz har bir yumilganda maydonning qiziqi badanni qizartib ko'ydirsa, ushaq shig'il tosh tikan sanjilgandek sanjilatdi. Yuzimizga surkigan qaramay qattiq qizg'anlikdan yuzlarimizning terisini so'yib olgandek bilinadi.
Bedendan chiqayotgan ter bilan ko'zdan chiqayotgan yosh maydonda iz qoldirib mengayotdi. Allah uchun hijrat qilib ko'rdigan kunimiz mushumu deganda xiyollarni shayton ekelgan bo'lsa-mu, qarindoshlarning sabr qilinglar, Rabbinglar holinglarni yaxshi bilib turdi. Jannat uncha oson erishadigan ne'mat emas. Bu kunlarimiz o'tib ketdi. Sabr qilinglar. Biz texi ilgirkilarda qiynalmadik. Habab ibn Arad va Bilal ibn Rabahni eslanglar. Ashabul Uxdudni eslanglar. Allah bizni bu imtihonga tanlabdi. Cho'qim sabr qilinglar deb bir-birimizga madad beryotdi. Kafir g'alchilar bizni davomli mashq deb atiladigan harakatlarni qilishga zo'rlaydi. Ikki qarindishimiz har holda salomatligi yaxshi bo'lgach, jafo cheksimi harakatlarni qila oldi. Lekin men birdamdan keyin yetib qoldim. G'alchilar ichish uchun ozroq suv ekilib bergan bo'lsa-mu, kor qilmadi. Turg'udek holim qolmagan edi. G'alchilar o'rningdan tur, mashq qil deb qo'llaridagi kaltaklari bilan oz-to'la hayva qilib turardi. Mening holim yo'q, tura olmayman degan bo'lsam-mu, tur, mashq qil dedi. Undaqda meni o'ltirib dedim. Ular meni yana o'rnimdan turg'izdi. Men o'rnimdan turib, yana yiqilib tushgan bo'lsam-mu, mening bu holimga hech ich og'ritmasdan kunlar bek tushadigan toza oftob yerga ekilib yotqizdi. Badan ko'yib chidig'il bo'lmaydi. Lekin u g'alchilarning majburlashi bilan chidab yotdim. Badandan chiqqan ter bilan simonit ho'l bo'lib, bir oz sovib qolsa, boshqa qiziq yerga yutkab qiynashni davom qildi. Ikki kasal qarindishimizmi kun nurda oftob qartib jazolandi. Bu qiynashlar 180 minut o'tgandan keyin tugab, boshqalar bizdan har bir odamni ishkaylan so'rab daraxt soyi bor yerga apardi. Men de mang'udek mag'dur bo'lmag'achga o'ltirdim. Ikki odam kelib qo'ltiqimdan yulab kamerga kirdi. Ikki qarindishim o'zi kirdimi yoki boshqalar akirib qo'ydimi toza esimda yo'q. Atsi yana bizni issiqda sirtqa olib chiqib, rosa qiynab akirib qo'ydi. Bu qiynashlar shunda qilib, biz balkim 20 kunni mushkil jazo bilan jazolanib tugatdik. Keyin biz endi yolg'iz kamerda taxminan 4 oy atrofida turgandan keyin yana 3-jazo rayoniga yetkidi va bizga yana chatoq chiqarsang zanjir silib 1-jazo rayoniga yetkib o'taman deb qo'rqoq silib qo'yib ketib qoldi. Biz 5 odam bir kamerda xeyli yaxshi turib kelayotgan bo'lib, turmadan chiqib ketadiganga va uy kesilgan vaqt to'shadigan 40 kun qolgan edi. Bu turmadan chiqib ketsam, yana qaysi o'ringa Allohning qaysi sinoqlari meni kutib oladi degan xiyollar bilan o'tayotgan bir vaqtda 5-rayon boshlig'i bizni chaqirib 2 kundan keyin normal yotoqqa yetkildiganligimizni va sirtqa chiqib erkin faoliyat qila oladiganligimizni aytdi. Boshqalar bilan urushmay, turma qoidasiga xiloflik qilmay turishimizni topiladi. Keyin biz normal kameraga yetkilib sirtqa chiqdik. Har xil faoliyat bilan erkin yurgili 5 kun bo'lganda bizni va boshqa 30 atrofidagi kishilarni ularning turma harakati degan mashqqa soldi. Oldingi qitam bizni solgan mashq emas. Bu faqat bizni jazolash, qiynash edi. Bu qitimliq anglitishimiz mush yerda oxirlashdi. Keyingi anglitishimizni ko'rishgacha Allohga omonat.